Bismillahirrahmanirrahim. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhine Sahih Bukhari namlıq kitabındaki dersimizin davamında bugün iman hakkındaki kitabının tövendeki babını okumakçı. Bu babda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ınki İslam 5 nəs üstüge kurulgan degan sözünki mezmun hakkında. Bu adam hem de iman hakkında söz kılıp mundaq depdi İmam Bukhari rahmetullahi aleyh. İman demek söz ve harekettir. Bu iman aviydi ve azlaydı. Küçüydü ya acizlaydı. İmandaki tarifatı, düşündürülüşü İmam Bukhari'nin nazarında şu. Allah Teala bu vakti mundaqdaydı. Müminlerin imanıga iman avuş için, yani koşuluş için. Yani bu imanniki şu ziyade buladigan, yani aşıdigan, aviydigan, kemidiganlık hakkında bir qancha ayetlerin delilleklivatida. Yani bir ayette ularga biz hidayetni ziyade qilib berdik deydi, yani aşırı berdik deydi. Demek hidayet biraz imandan ibaret. Allah Teala hidayet tapgan kişilerge texim yani hidayetni avutudu deydi. Sure Meryem'in 76. ayetinde. Yani bu ayette mi imanniki adamın ziyade bolup turadigan, eşip turadiganligini isbatı. Yani bir ayette hidayet tapgan kişilerge Allah texim hidayetini aşırıp avutup turdu. Yani imanı avutup turdu deydi. Ve şundaqla ularga taqvalıqni texim hassilep berdi deydi. Bu Sure Muhammed'in 17. ayeti. Ondan başka Allah Subhanahu ve Teala müminlerinki imanı davamlıq aşıdı diye ayettim dedi. Bu Sure Müddessir'deki 31. ayet. Ondan başka Allah Subhanahu ve Teala münafıklar qaysılarının imanı avutudu dep mesxire sözlerini dişdi. Ama müminlerin imanı davamlıq eşip yani ziyade bolup turdu. Küçüyüp turdu, avup turdu degan ayet Sure Tevbe'nin 124. ayetinde düşürülgen. Ondan başka Allah Subhanahu ve Teala yani müşriklerden korkunlar değilse müminlerge onların imanı teximi aşıdı deydi. Onların iman teximi küçüydü deydi. Yani Allah Subhanahu ve Teala Allah'ın Resulü'nün verdiği müminlerdeki imanını ve Allah'ın Resulü boğa onlarınki teslimçilik boysunuşunu teximi aşırdı deydi. Hem de İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bu yerde imanınki avidiganlığı, aşıdiganlığı, küçüdiganlığı ve kemidiganlığı hakkındaki bir qancha ayetlerini delil kelib turib imanning küçüdiganlığı, bazı acizlaydiganlığı, mesela imanın acizligan vaqti şu imanın kemiyotgan vaqti, imanın küçüyotgan vaqti şu imanın ziyade bulup işiyotgan vaqti. Bu arkalık İmam Bukhari rahmetullahi aleyh ehli sünni vel cema'a akideski kişilerin nazarında iman hem sözden ibaret hem emelden ibaret. Şundaqlı bu iman hem ziyade aşıdı hem kemiydi degan itiqadi hukumni bizga bermoqchi bo'ladi. Çünkü İslam firqalarining ichida mesela Havaric firqasi, Mu'tazila firqasi qatorliq bir qism firqalar iman aşmaydi, iman bir xil turdi, ya kemaymaydi yoki olmaydi deb qaragan. Hem emel bu yerda mutlaq iman ve amelden terkib topgan bo'ldi. Bu yerda mutlaq amel deganimiz mesela qalbninki amellari bo'ldi. Mesela Xudoga ishonish, Xudoga davomli qalbida o'ylash, Xudoninki nazoratini eslab turish, riyo, hasaddan tozalab turish qalbni. Buning hammasi qalbninki amellari bo'ldi. Mesela a'zolarning amellari bo'ldi. Mesela qo'lning, putning, mesela yaxshilikni izlab menish, yaxshi ishlarni qilish, yak acizlarga, miskinlarga, çaresizlarga yordam berish. Bu hamda şu bedenning, a'zolarning ameli bo'ldi. Bir qism İslam firqasidagi kishilar, masalan, murji'a aqidasi kishilar, ular amel iman qatoriga kirmaydi. Iman faqat şu e'tiqodda, qalbda, faqat söz orqali, til orqali ifodalanadi. Amel bu iman dairasiga kirmaydi deb qaragan. Bundaqda müminning imoni yaxshi amallar bilan, salih amallar bilan ishib avib turdi, ziyod bo'lib turdi. Yomon ishlar bilan bu iman pasiydi, ajizlaydi. İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bu ayetlerini sözlep bo'lgandan keyin yani hadisni delilleklivatdi ki amelning imandan ekanligiga. Allah barısida yaxshi ko'rish, Allah barısida uch ko'rish bu imanning jumlasidan deydi. Asli bu hadis
Bu yerdeki yaxshi ko'rishmi, muhabbatmi, qalbniki amallardan. Muhabbat, yani Allah barisi yaxshi ko'rish bo'lsa, shu muhabbat turdiki eng maqom yuksak bo'lgan, darajasi yuqori bo'lgan muhabbatlardan. Bir mu'minni yaxshi ko'rishning istiki, onun sebebi çokum taqvoliq, yaxshilik bo'lish kerak. Hergiz bunda dunyoviy g'arazlar uchun yoki vaqtlik manfaatlar uchun emas. Bundaq vaqtlik yaxshi ko'rish, g'arazlik yaxshi ko'rish balkim bu foyda emas, balkim ba'zi vaqtlarda ziyon olib kelishi mumkin. Undaqda bu Allah barisi yaxshi ko'rish degan gap, bir mu'minni yaxshi ko'rgandagi muhabbatimiz Allohning muhabbatidan tamchigan muhabbat bo'lish kerak. Yani Allohning muhabbatiga bog'langan bo'lish kerak. Shaxsiy g'arazlardan xoli holatda. Allah barisi o'ch ko'rish deganmi, yani mushunga o'xshaydi. Hargizmi bir odamni o'ch ko'rgan vaqtimizda shaxsiy g'arazlar uchun yoki hasaddan yoki o'chlikdan yoki tijoratchi bo'lib qolsak, uning ko'p pul topganligidan yoki biz oldigan molni ilib olganlikdan emas, ashuniki Allohga islomga bo'lgan ziyon yoki o'chmanlik qarta uni o'ch ko'rish, mana yani Allah barasida o'ch ko'rish yoki nafratlanish degan bo'ldi. Undaqda muhabbat bilan nafratlanish masalasi shu qalbiy amallardan. Bu shundaqla yana iman barasida imondan sanıldigan, iman qatorida sanıldigan qalbiy amallarniki jumlasidan. Ömer ibn Abdülaziz rahmetullahi alayh bu kishi Adi ibn Adi degan bir kishi xat yozibdi. Adi ibn Adi o'zidan bir vali esamda. Bunun xat yozib, bu xatniki mazmuni mundaqki. İmanning farzlik holatlari bor. Yani farzlik amallari bor. Onun dini aqidalar bor imonniki. İmanning çok chegaralar bor. İmanning sunnat amallar bor. Muşunun hemmini kim kamil, to'liq ado qila olsa, bu odamning imoni butunlangan imon bo'ldi. Agar buni to'liq ado qilmagan ahvolida bu insonning amali yoki bu mu'minniki imoni to'liqlanmagan bo'ladi deb xat yozib, agar mening umrim uzunroq bo'lib qolsam, ya'ni yashab qolsam, men sizlarga buni texmi tafsiliy so'zlab berma yoki deb berma. Sizlar mushunga amal qilinglar degan. Agar navad men o'lib ketib qolsam, sizlarga hamroh bo'lib yashashga men bak harisman oshiqman emas deb shunaq degan. Yani bu so'zi oxirgi so'zi Ömer ibn Abdülazizniki shu davrdagi fitna fasodlardan, mesela xavarishlar to'qnishi bor, mesela turli urushlar bor, islom dunyosi xillam bu odamni olsiratgan bo'lsa kerak. Shunga men sizlarga hamroh bo'lish, uzun yashashni men bak xolab ketmayman degan mazmundagi bu so'zni iborani ishlatgan bu yerda. Bu odam shu atrofdagi shu jamiyatlardan o'sha vaqtida bir xafa ekanligi chiqib turdi bunida. Boshidagi agar shu shartlarni, chegara sunnatlarni, qoida usullarni to'liq ado qilmasa, imonni to'liqlamagan bo'ldi dedi, lekin mu'min emas demidi yana. Shu o'zining to'liqlagan amallariga qarta bu odam ya'ni naqs mu'min bo'ladi degan so'z bundan kelib chiqadi. Hem de İbrahim aleyhissalatu vesselam'ı ayette keltirgan misalda mundaq deganda, ey ulug' Parvardigorim, o'liklarni qanday tirildirsa, menga bir ko'rsatib qo'ygan bo'lsang deb Allohdan talab qilgan vaqtida Allah sen iymon etmadingmi, ishonmamsan desa, yo'q, ishonaman, unda emas. Lekin mening iymonim texim bir rohatlansin, yoki oronmasin deb shunaq degan. Bu aramasın degan so'zda ulamolar mening teximi imonim, ishonchim ossin, ovusin degan iboratni ishlatgan bo'ladi. Undaqda bizniki Uyg'urlardan men anglagandan bir ko'rgan a'lo degan iboratni shunga tushunish kerak. Chunki anglagan narsaga bo'lgan ishonchdan ko'rgan narsaga qaragan ishonch odamning qalbidagi xotirjamlik, temkinlik teximi bu ko'proq bo'ladi. Hatta Muaz ibn Cebel raziyallahu anhumu Peygamberimizdeki büyük sahabelerden başkaları deydikende biz bilen birden o'ltirg'in, ma'lum vaqt biz bir imonlashaylik deydi. Bunlar deganimda biz hozir imonlashib, böyle imonlashmaymiz degan gap emas. Bizning iymonimizni birdan avtaylik, ya zikr tasbih aytaylik yoki Qur'on, hadis to'g'riliq biz muzokiralashaylik.
Ya yaxshi ishlar ustida izlanaylar degan gaplar. Buning hammasi bu odamniki kelgan dalillari, masalan, oyatdan, hadisdan, asarlardan dalillarni kelib turib, iymonning chuqum oviydigan va kemaydigan holatini bizga bildirmoqchi bo'ladi. Hatta Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu ishonch demak iymonning hammasidir degan. Endi bunlar degan so'z ne? Ulamolar qalb haqiqiy Allohga ishonib, qalbi taskin tepib bir huzurga erishsa, imoniy huzurga erishgan vaqtida bu qalbdan halqıgan, bu imoniy huzurdan halqıgan bu sizim odamningki a'zolariga tepib, halqib, texmi yaxshi amallar bilan Xudoga yaqinlashgisi keladi deb bunday tushundirgan. Jannatga bo'lgan ishtiyoq kuchayib, davzoqdan qo'rqish istiki texmi aviydi deb tushundirganda, hatta Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhu bende Müslüman haqiqiy taqvolikninki mohiyatiga yetolmaydi dedi. Nemishqa o'zing ko'nglida bir shubhilangan narsadan voz kechmay turib. Masalan, bir narsa halolligida masalan xili ishonchisi bor. Lekin haromlik tarafidami azroq shubhalandi. Yani shundoq bir tuyg'ulardimi o'zini saqlab, shuningdami halqiy olgan vaqtida bu odam ondan haqiqiy taqvolikninki pallisiga yetalaydi deb Abdullah ibn Ömer radhiyallohu anhu bu sözünü qilgan. Bu sözümü hem de nemine dalili degan vaqtida İmam Buxoriy imonning yana ziyoda bo'ldiganligi, oviydiganligi va kemaydiganligiga dalil qilyapti buni. Müfessirlardan Mujahid degan olim "Şer'a lekum mined-din" degan oyatni tushuntirib, "Ey Muhammad" dedi. Payg'ambarimizga xitob qilmoqchida Allah. Biz sana ve Nuh'a ya undan burun senden burun peygamberlerge biz bir dinni tushundik yoki bir dinni sizlarga ixtiyor qildik deb bunda tushundirgan. Bu yerdagi hamda şer'ata ve minhaja degan so'z oyatning oxirida. Abdullah ibn Abbas buningga tushuncha berib, ya'ni yo'l degan, shariat degan, shariatdan degani shariat bu bir yo'l degan. Minhaja degani sünnet deb tushundirgan. Endi buningdan biz yanıla nemini his qilmaymiz degan vaqtida İmam Buxoriy rahmatullohi alayh imonninki amal bilan, aqida bilan hem söz hem amaldan iborat bir bütün gavdiga jo'g'langanligini oyatlardan, hadislardan, asarlardan burun peygamberler bilen hazırki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'nınki seliştirme haletindeki şu ayetindeki tefsirlerden bu adam bir imanniki iniq bir hukmunu bizge bir tushundiryapti bu yerda. Undaqda biz imanniki iniq hukmi o hem sözdür, hem ameldir, hem aviydir, hem kemiydir. Ahli sünni vel cemaatinin aqidesi de imanның hukmi muşudur. Bu yerda bir nuqtani eskartib qo'yish esim kelyapti. Qashqarda aytganiki burunqi kon xatiblardan Abdurashid Qarajim Yog'chi degan bir katta ulamo o'tgan. 18 yil turmada yotgan. Shu vaqtdagi ulamolarning ichida bir necha xil tillarni yaxshi bildigan odam, 6-7 xil tilni yaxshi bildigan kona ulamolardan. Bu odam 97-yili o'lib ketgan. Qashqarda hamda bu odam aytganiki cho'ng xatib turib olgandan keyin shu bir diniy zotlarga cho'ng bir yig'in ochilibdi-da Qashqarda. Şu yerda bir cho'ng yig'inni ochquchi bir kadir savol qo'yapti Qashqarning bütün ulamolarga. Burun payg'ambarlarning dini qaysi din deb. Zalning ichi jimjit, hech kim javob bermadi. Balki menda hech kimniki esiga bunda tuyuqsiz holatda kelmagan bo'lishi mumkin bunday savollar. Abdurashid Qarajim rahmeti shu vaqtida birdan bir javobni bergan kishi ekan. Bizning payg'ambarimizdan ta Adem Aleyhisselam'dan tatip Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kadar bo'lgan insonlarning dini bir din, u bo'lsin islom dini deb javob bergan ekan. Shu yig'inda shu so'rinda hamda Qashqarda shu tetimliq javobi orqali hamda ulamolarniki bir kufrning oldida bir dog'dan saqlab qolgan zot shu. İmam Buxoriy rahmetullohi alayh tuvandagi oyatdan bir mazmun sizib, ya sizlarning duoyinglar sizlarning iymoninglardir degan bir bobni qistiribdi. Bu bobni masalan İmam Buxoriy qaysi oyatdan olgan deganda tuvandagi oyatdan.
Allah Taala Sur Furqonning 77-oyatida shunday deydi. Agar sizlarning duoyinglar bo'lmagan bo'lsa, Alloh sizlarga parvo qilmaydi degani Muhammad sallallohu alayhi vasallam degan oyat. Bu yerda demak, sizlarning duoyinglar degandagi duo lug'atda iymon demakdir. Undaqda duo tilning va qalbning amali. Qalbda iroda qilamiz, o'ylaymiz, Xudoga bo'lgan bir iltijoliq irodasi qalb shakllandi. Bu qalbga bu tuyg'u tilda ifodalanib Allohga iltijo qilamiz, munojat qilamiz. Demak, mushadiki tildan va dildan chiqqan bu amal iymon doirasida sanalgan ekan oyatda. Iymon demak ham amalni, ham so'zni o'z ichiga oladi degan dalilni isbotni shu oyat orqali İmam Buxoriy rahmetullohi alayh bizga sunmoqchi bo'lyapti. Endi bu 8-hadisda İmam Buxoriy rahmetullohi alayh shunday deydi. Bizga Ubaydulloh ibn Musa degan kishi hadis so'zlab bergan edi dedi. Endi bu zot o'zi kofilik odam. Bu kishi hamda ko'p hadislarni rivoyat qilgan raviylarning biri. Ulamolarning deyishicha hamda shu sahobalarniki rad tartibi bo'yicha shu Iroqning Kufa shahrida tunji Musnad nomli kitobni yozgan ekan. Sahobalar tartibi bo'yicha. Bu Musnad degan hamda shu bir sahabe mesela Ebu Hureyre'nin bütün hadisini bir yığıdı mesela. Enes ibn Malik'nin hadisini bir yığıdı. Degandek sahabelarninki hadislerini yığıp toplaydigan bir xil kitap şu aynı vaqtdagi rivoyat usul bo'yicha. Bu kishi Hijriya 213-yili o'lib ketgan. Bu kishi İmam Buxoriy rahmetullohi alayhiniki ustozi. Hamda ulamolar bu odam to'g'riliq nurg'un xil baholarni bergan. Ba'zilar ishonchlik degan bo'lsa, ba'zilar bu Shiat deguchilarmi bo'pti. Bu yerda İmam Zahabiyninki sifati nihoyat yaxshi. O'zinayt mashhur ishonchlik ulamo, lekin azroq bid'at shialik firqi bo'lsa-mu deb shunaq degan. Bu yerdagi shialik firqi degan gap bu u vaqtdagi u shiyalar hozirgi Rafizi shiyalardan farqli. Hozirgi masalan sahobalarni kafir deydi, lekin u vaqtdagi u shiyalar undaq emas. Yani bu adam Ubaydullah ibn Musa deydi, bizga Hanzala ibn Abu Sufyan so'zlab bergan deydi. Bu Hanzala hamda Abu Sufyanniki o'g'li emas-a? Bu Safvan ibn Umayyaniki bolalardan. Bu kishimi o'zi Quraysh qabilasidan, o'zi Makkalik tabiin bu kishimi. Aynı vaqtida nayt ko'p hadislarni rivoyat qilgan, dağınıq shu paytdagi ulamolarniki biri ekan. Hijriya 151-yili, ba'zan 152-yil o'lib ketgan debdi. Öz zamanındaki Mekke'deki en yaxshi abidlardan deb sifatlanibdi bu zot. Hamda Hanzala İkremet ibn Halid'dan rivoyat qilyapti. İkremet ibn Halid bo'lsa, o'zi bu kishimi Quraysh qabilasidan Mekke'deki yaşagan mashhur tabiin, ishonchlik deb sifatlanibdi ulamolar nazarida. Bu kishimi ko'p hadislarni shu o'z davridagi kishilarga rivoyat qilib so'zlab bergan. Ulamolarniki bu ishonchlik degan so'zi yaxshi baho hamda. İkreme hem de Abdullah ibn Ömer radıyallahu anhuma'da rivayet kılıtıldı. Abdullah ibn Ömer özü Hicriye 73-yıl ölüp ketken muhaddis faqih sahabe. Sahabaların özü kichiklardan. Ömer ibn Hattab'ın oğlu nayet köp hadis rivayet qilgan, fatvolar nayet köp, mol. Onun üstüge hem de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den nurgun uruşlarga birga qatnaşgan. To'rt xalifalar davridagi siyosiy harakatlarga qatnaşgan. Bu odamdagi ilmiy xizmatlarmi nayet zo'r. Mesela nurgun hadislarni rivoyat qilganligi bu odamniki ilmiy xizmat qilganliginiki isbot hamda. Bu odam hamda 2630 dan hadis rivoyat qilibdi Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan. Shu yetarli hamda. Bu odamning tarjimalini aytib mashhur oldida misal o'tdi o'g'ay. Bu odam deydimda Payg'ambar alayhisolatu vasallam shunday degan. Islom 5 narsaning ustiga qurilgan. Islom. Birinchisi Alloh yeganidir. Muhammed aleyhissalatu vesselam Allah'ın elçisi deb e'tiqod qilmoq va guvohlik bermak. Namozni barpo qilmoq, zakotni ado qilmoq, haj qilmoq, Ramazon ro'zasini tutmoq. Mush 5 amal islomning asosi degan. Bu yerda hamda iymon bo'lmagan ahvol ostida masalan uning oyog'idagi masalan namoz, ro'za, zakot, haj, bu ado topmaydi. Cho'qim mush oyog'idagi 4 amel ado etish uchun avval iymon bo'lish bir shart. Undaqda iymon bo'lish, shahodat kalimasini aytish, yana keyingi 4 zakot, namoz, haj,
Ramazondan iborat ma 4 narsaniki asosi ya'ni iymon bo'lishi kerak bundaqda. Lekin bu 5 zikr qilingan bu yerdagi bu bayon islomning umum jihatdagi arkoni, rukni asos bo'lishi bilan birga iymon yana asosning 5 asosning ya'ni 4 asosning ya'ni ayirib yolg'iz yakki bir asos bo'lib hisoblandi. Bu yerda yana muhim bir nuqtani eskartib qo'yaylik. Masalan, Allah bir ve Muhammed Aleyhisselam Allah'ın elçisi deb iman etişten ibaret bu mesele. Fakat iman şu Allah'ın birliki, Peygamberimizin elçi, Peygamber ekenlikini deb qo'yish bilan onundan başka gaybiyatga işenmeydiğin evvel bo'lsa, yani bu iman to'liq bo'lmaydi. Çokum Allah bir deb e'tiqod qilgan adam, Muhammed Aleyhisselam Allah'ın elçisi, Peygamber deb e'tiqod qilgan adam, Allah ve Allah'ın Resulü o'tirib qo'ygan bütün e'tiqodi meselelerge yani mutlak holatda muşularning so'ziga ishonish Peygamber sallallohu alayhi vasallam yetkazgan e'tiqodni shu pitda aynan qabul qilish, yani bu iymonniki talab bo'ladi. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabındaki dersimizin devamında bugün iman hakkındaki kitapniki iman işleri degan bir bobda to'xtalmoqchi. Yani bu imanға münasebetlik işlar, yak iman dairesiga kiradigan işlar degan bobni qo'yibdi. Bu bobni kuchlantirish uchun bu odam oyatdan va hadisdan dalil olibdi. Birinchi hamda oyat bilan tanishib chiqaylik. Allah Taala Sura Baqaraning 177-oyatida shunday deydi: "Yaxshilik faqat sizlarning yuzinglarni mashriq tarafga yoki mag'rib tarafga qaratganliginglar emas, balki yaxshilik buningdan ko'pdir." Ya'ni Allohga iymon etgan, oxiratga iymon etgan, farishtalarga ishongan, samoviy kitoblarga ishongan, payg'ambarlarga ishongan kishilar bu bir yaxshilikning bir turi. Undan boshqa mol dunyoni shunchalik yaxshi ko'rgan ahvol ostida yana shu qalbidan halqib turib kambag'allarga, ya'ni yaqin tuqqanlarga, yetim miskinlarga, musofirlarga, muhtojlarga qul ozod qilish yoki asir ozod qilishda ishlar ishlatganlar. Bu yaxshilikning bir turlari. Undan boshqa namozni ado qilib barpo qilganlar, zakotni o'z vaqtida ado qilganlar, va'da qilishgan vaqtida va'dalarga vafo qilganlar. Bana muşularmı yaxshi kishilar, muşun bir yaxshilikdan qatoridan. Kesel vaqtlarda yoki kambag'al vaqtlarda va yoki turli musibatlarda yoki urush holatlarida sabr qilganlar. Mushu yuqoridagi sifatlarga loyiq kishilar yoki mushu sifatlar bilan sifatlangan odamlar, ular iymonida haqiqiy samimiy rostchil odamlardir. Bular iymonni qalbida, so'zida, amaliyatida haqiqiy ro'yobga chiqargan kishilardir. Mushu kishilar, mushu sifatli kishilar haqiqiy taqvodorlardir deb shunaqdi. Undan boshqa Sura Mu'minuningki 1-oyatida masalan mu'minlar haqiqatan nijot topdi deb bu oyatdimi masalan 10 oyat taxminan bundan yuqoridagi sifatlar bayon qilingan. Endi bu oyatlar hamda Qur'on Karimdagi eng buyuk oyatlardan. Nimishqa deganda bu ham iymonni, ham ibodatni, yaxshi amallarni hammasini o'ziga mujassam qilgan, jo'g'ilgan bir oyatlar. Chunki bu oyatningki nozil bo'lish sababi ayni vaqtida qibla o'zgargan vaqtida Yahudilar, xristianlar shu oraliqda so'z cho'chak topgan. Bu so'z cho'chaklar bir qism musulmonlarningki qalbiga ig'ir kelgan. Endi bu oyat orqali hamda Alloh subhanahu va taolo yaxshilik degan faqat bir tarafga qarab namoz o'qishli emas, ya'ni dinning bir qismini tutilish yaxshilik emas. Yaxshilik degan mandaq shaklda mav turlarda bo'ladi deb yaxshilikningki butun umum turlarini, prinsiplarini Alloh subhanahu va taolo bu orqali bayon qilib turibdi. Hem bu orqali, bu oyatlar orqali Allah subhanahu wa ta'ala Allah bilan insonning orasini, inson bilan insonning orasini, ya'ni jamiyatdagi munosabatlarni o'zgacha misollar orqali bu yerda sifatlab bu yaxshilikningki hamma jihatga teng chetildiganligini bayon qilib turadilar. Ham Muhammed ibn İsmail Bukhari rahmetullohi alayh bu oyatdagi turli yaxshilik misollarini dalil qilish orqali mushning hammasi iymon doirasiga kiradigan yaxshiliklar deb bu hukmni bizga yana bildiryapti.
Demek Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de özü sanap çıkan her kandak yaxşılık iman dairesi kirdi. Hem de ayetin delil ekep boğan nazi Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyh hadistin delil ekemekçi buladıdı. Nemige? Yani türlük yaxşı emellerimi iman katardı sanılıdı. Yani demek bu adamınki kürs nezrede itikadı da emel iman demektir diyen şeycine itikadını bizgi son duymekçi bundan. 9. hadiste Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyh şundaktaydı. Bizge Abdullah ibn Muhammed el-Ju'fi diyen kişi hadis sözlep bergen idi dedi. Ondakta bu kişi kim o? Bu adam Ebu Cafer Abdullah ibn Muhammed el-Musnedi namıyla meşhur. Hicriyanın 229. yılı Bukhara'da ölüp ketken. Özün ait katta şu devrindeki ölümü alırdın. Muhaddislerden. Bu adam Irak, mesela Hicaz, mesela Hicaz'ga Mekke, Medine, müşta yerlerge bağın. Bu adamı özü şu sahabalarının ki tercümalığı küre bir hadis kitap toplap çıkan. Mavra Nehr'den yani Türkistan'da, Büyük Türkistan'da. Şunun için bu adamın Musnedi de bu nispet bilen atalgan. Bu adam öz zamanısındaki bütün ulemaların ittifakı ile Mavra Nehr'de yani Türkistan ile de bütün hadis alimlerindeki imamı sanalanken. Şuna İmam Bukhari rahmetullahi aleyh Türkistan zemininde Bukhara'da muş adamınki kolu da okugan. Bu adam bizim yaşlılık devirlerde bütün İslam dünyasında asasen ayrılıp çıkan, özüne ait rastgel, adil, işencilik adam deb sübetlengen bu adam. Hatta İbn Hibban rahmetullahi aleyh nayet bek puxta işencilik adam deb sübetlengen. Bu adam bir kısım hadis ulemalardan hadis anlagan. Bu adamdan mı köplegen hadis alimleri şu devirninki hadis anlagan. Cümlede İmam Bukhari mesela özün şagirdi. Ebu Zur'atur Razi mi özün şagirtleri buldu. Hem bu kişi deydi o Ju'fi. Bizge Ebu Amir el-Akadi diyen zat hadis sözlep bergen idi deydi. Bu zat bolsa hem de aynı devirdeki muhaddis ulemalardan özü Irak'nınki Besre şehirde yaşagan. Bu adamınki mesela şagirtlerden Saqib ibn Rahavi, Ahmed ibn Hanbal qatarlıqlar. Bular İmam Bukhari'ga yani ustaz kıldıgan kişiler. Bu adam gibi ulemalar nayet işencilik amanetdar deb sübetlemegen. Bulap mı İmam-ı Nesai rahmetullahi aleyh. Aynı devirdeki hem de şu ulemalarının besirlikler içinde nayet hafiz deb sanalgan. Hafiz ne? Biz ne çıkarttım dedik. Yani tekrarlayalım ki hadis ilmida ma'lum bir ölçemge yetken köp hadislerini yadlagan bir kişi. Bu hadis ilmideki bir atalganda. Bu kişi Hicriyanın 204. yılı ölüp ketkenken. Akadi degan bu zat dedi bizga Sulayman ibn Bilal degan zat hadis sözlep bergen idi dedi. Bu kishi hem de aynı devirdeki muhaddislerden. Özü şu devirde muftilik makamını erişken. Bu kişi Ebu Bakır Sıddık radıyallahu anhu'nunki ailesiyle münasebetlik azetkirdi seydepti. Ulemalar bu adamga baha bergende Ahmed ibn Hanbal işencilik kerek yok adam degan bolsa Yahya ibn Ma'in bana daraverdi degan zatdan bu adam bekrek suyumlik degan. Bu zat hem de Medine'de şu mufti bo'lib, şu Medine'deki iqtisod ishlariga mas'ul bo'lgan zatken aynı vaqtida o'zine ait işencilik ko'p hadislarni rivoyat qilgan büyük allamilardan. Bu adam Hicriyanın 172. yılı Medine Munavvarda vafot bo'lgan. Sulayman ibn Bilal, Abdullah ibn Dinar degan zatdan so'zlayapti bu hadisni. Endi Abdullah ibn Dinar'ma öz devirdeki muhaddis hüccet bo'lgan adamlar. İslamga hüccet bo'lgan adamlar. Bu aynı devirdeki tabi'inlarning büyüklerinden, faqihlerden. Bu kişi mi hadis rivayet qilgan ravilardan 136 yak 127 Hicriyaniki mush vaqtlari mush araliqda ölüp ketken deyilipti. Bu adamı hem de Abdullah ibn Ömer'den, Enes ibn Malik'ten qatarlıq sahabalardan hadis rivayet qilgan. Ondan başqa şu öz devirdeki tabi'in alimlardan mı hadis rivayet qilgan bu adam. Abdullah ibn Dinar bo'lsa Abu Salih'dan hadis rivayet qilgan bo'lib, Abu Salih degan kishiningki ismi Abu Salih as-Siman ismi bilan mashhur bo'lib, Zakwan ibn Abdullah deb
ismi bu nispetini verilgan. Bu kişi Peygamberimizin ayollarından Ummul Mu'mini Cuvayriye radhiyallahu anh'ın azatkarisi, hizmetkari ekan. Madinadagi shu ayn davrdagi o'z zamonasiga katta ulamolardan, ko'p hadislarni rivoyat qilgan muhaddislardan. Bu zot Umar ibn Xattobning zamonasida tug'ilib, Hijriyaning 101-yili o'lib ketgan. Ulamolar bu odamga baho berib, "Nayt yaxshi ishonchli odam" degan sifatlarni bergan. Imom Ahmad bo'lsa, ishonchli kishilarning ichida eng hurmatli, eng ulug', eng ishonchli odam deb nayt ta'kidlab bu sifatni bergan. Bu odam o'zi tijoratchi ekan. Shu Kupaga, Iroqqa ayni vaqtida shu may degandek may opirib, suv may bo'lsa kerak, shu maylarni opirib setib qiladi ekan. Hamda Abu Salih bo'lsa Abu Hurayra radhiyallohu anhudan hadis rivoyat qildi. Abu Hurayra kim degan vaqtida Peygamberimizningki buyuk alloma sahobalardan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning hadisini eng ko'p yodlagan, eng yetkazgan odam. İsmi Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dusi deymiz. Bu adam Hijriya 59-yil o'lib ketgan. Ya'ni Muaviyaning oxirgi davrlarida. O'zi sahabi, muhaddis, ham faqih, hafiz sifatlari var. Bu adam Hijriyaning 7-yil musulmon bo'lgan, oxirgi mezgilda mesela Xaybar g'azoti vaqtida musulmon bo'lgandan keyin Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning qishidan huzuridan qat'iy ayrilmagan. Hatta sahabalardan bunaytib ko'p hadislarni rivoyat qilib kelgan. O'zi bu adam shu Do'st shahridan, shu Yamanga yaqin yerdan. Keyin shu Rasulullohning so'zlarini va ish harakatlarini anglagandan keyin hijrat qilib, Hijriyaning 7-yili. 28 yosh. O'ziniki qabilasi, Do'st qabilasidan bir necha odam bilan birga kelgan Madinaga. Shu yerga kelib, endi bu odam shu makallashgan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning huzurida xizmat qilish uchun shu Masjid Nabiyning oq tarafida suppa deydigan bir o'rin bor, bir suppa. Shu suppada asosiy shu Abu Hurayra mishadi ko'p tug'an. Bularmi suppa ahlining ichida eng ko'zi ko'rinarli kishi. Bu suppa ahli kim deganda bularning uyi yo'q. Bola chaqalari yo'q. Turadigan yeri yo'q odamlar. Masjidning ichidagi oxirgi bir suppada yetib qopidi. Masjidning xizmatini Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning xizmatlarini qiladi. Urush bo'lsa, jihad bo'lsa, bu yerda tang qatnashadimda. Sahabalar bu kishiga nayt yaxshi baho berib, Abu Hurayra haqida, Abu Said al-Khudri bu bir ilmdan iborat cho'ng bir qozon deb sifatlagan bo'lsa, Abdullah ibn Umar payg'ambarimizdan nayt davomli ayrilmaydigan, bizga qaragan hadis nayt ko'p bo'ladigan odam deb sifatlagan. Bu buyukniki rivoyat qilgan hadisi 5374 dona. Bütün sahabalar qilgan vaqtida hadisi eng ko'p. Chunki bu odamniki shu ustozlari yomon ko'p. Mesela Peygamberimiz Ebu Bakr Siddiq, Ubay ibn Ka'b, Umar ibn Xattab, Usame ibn Zeyd, Ayşe, Fazl ibn Abbas, qatorliq Ka'b ibn Ahbar, bularning hammasi ustozlari bo'ladi. Bu odamning shogirdlarimiz sanab bo'g'isiz ko'p. Mesela sahoba, kichik sahobalarımızın shogirdlari, nurg'un tabiinlar bu odamniki shogirdlari. Endi bu zot Payg'ambar alayhisolatu vasallamdan hadis rivoyat qilib bundoq deydi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam shundoq deganki, iman 60 necha shoxchidir. Haya shu imonning ichidagi bir shoxchidir degan. Yani bir tarmoqdir, bir bo'limdir deb sifatlagan. Boshqa ba'zi bir qism rivoyatlarda 77 tarmoqdir deb bundoq kelgan. Shunga muhaddisniki ruhiy asosan bir qism ulamolar 60 necha shoxcha yoki 70 necha shoxcha degan hadisning ro'yig'ini asoslanib turib, bütün amellarni sanab chiqqanda, amellarniki bunda tur tartibi bo'yicha, masalan, qalb amellari, til amellari, badan amellari degan o'xshash. Qalb amellari nimani o'z ichiga oldi bo'lsak, masalan, e'tiqod, niyat qatorliq ishlar. Masalan, Allohga ishonish, payg'ambarlarga ishonish, kitobga ishonish, taqdirga ishonish, oxirat kuniga, qabrga, jannatga, hisobga, mizon, jannat, pilsirat, Allah'ni yaxshi ko'rish, payg'ambarimizni yaxshi ko'rish, hurmatlash, mesela ixlos, mesela riyoxo'rlikni tashlash, munofiqlikni tashlash, ikiyuzimlikni tashlash, tövbe qilish, tövbemi qalbiy amallarning qatoridan. Mesela Xudoga bo'lgan umid, shukr, vafo, sabr, taqdirdan voysimaslik, mesela tavakkul, rahmat, kamtarlik, cho'nglarni hurmatlash, kichiklarni izzatlash,
kibrdan o'zini yiroq qilish, mag'rurlashdan o'zini yiroq tutish, hasad qilmaslik, boshqalarni uch ko'rmaslik, behuda, o'rinsiz ochiqlanmaslik qatorliq. Buning hammasi qalb amallari. Buni bir qism ulamolar, mesela İbn Hibban o'xshash ulamolar sanab chiqibdi. Hamda payg'ambarimiz buni aniq demagan bo'lsa-mu, lekin mush amallar, mush 60 necha shaxschining doirasiga kiradigan doiradagi amallar bu. Bir qism tilga munosabatli amallar var. Mesela Qur'on o'qish, ilm o'rganish, duo, zikr, istig'for, yolg'on so'zlardan, yomon ishlardan, mesela o'rinsiz so'zlardan tilni yig'ish qatorliq. Mana bu ishlarni til doirasidagi ibodatlar. Ondaqda muşulumu bir imanın dairesi kiryapti da muş amallar. Onundan başqa mesela odamniki mushu badan a'zolari bejirdigan amallar bor da. Buni 38 amal deb qarabdi ulamolar. Mesela taharet, nijosatdan poklanish, avratni yepish, farz namozni nafl namozdan o'qish, zakat berish, qul ozod qilish, saxilik, boshqalarga mehmonni hurmatlash, masalan, boshqalarga taom berish, yemak berish, ro'z tutish, haj qilish, umr qilish, tavob qilish, e'tikof qilish, qadr kechasini izlash, masalan, o'zining dinini, e'tiqodini saqlab qolish uchun amin yerlarga qichish deganga o'xshash. O'zining va'dasiga vafo qilish, Xudoga bergan va'dasiga vafo qilish. Undan boshqa bir qism kaforatlar bor. Masalan, qasamning kaforati deymiz. Shuning o'xshash kaforatlarni vaqtida ado qilish yoki haj vaqtlarida bir qism fidyalar bor. Onu ado qilish, masalan, bolalarni yaxshi tarbiyalash, urug' tuqqanlarga g'amxo'rlik qilish, sil-rahim qilish, masalan, ota-onani qaqshatmaslik, oila majburiyatini o'tash, masalan, bolalarni yaxshi beqish, to'y qilish orqali masalan o'zining iffatini saqlash, masalan, kishilar orasini tuzab qo'yish, o'ngshab qo'yish, yaxshilikqa yordam berish, amr ma'ruf burish, undan boshqa jihodiy harakatlar, omonatni ado qilish, masalan, qarzni vaqtida ado qilish yoki qarzni ado qilish, qo'shnilarni hurmatlash, boshqalarga yaxshi muomala qilish, haloldan pul tepish uchun terishish, haloldan pul tepish, mol dunyolarni yaxshi o'rinli yerga ishlatish, masalan, isrof qilmaslik, salom berish, salomga javob qaytarish, boshqalarga ziyon zahmat yetkazmaslik, yo'ldan ziyonlik narsalarni elib o'tish, kishilarga masalan yaqinlik muomalalarni qilish, undan boshqa masalan bir odam tushib yurgan bo'lsa, alhamdulillah degan bo'lsa, yarhamukullah deyish qatorliq. Mana mushu umuman mush amallarniki hammasi mushu iymon doirasiga kiradigan mush 60 necha va yoki 70 necha shaxsniki qatoriga kirdi debdi ulamolar. Undaqda Imom Buxoriy rahmatullohi alayh yuqoridagi oyat bilan bu hadisni aklish orqali bizga yana o'zinki eng muqaddas e'tiqodi, ya'ni ahli sunna va jamoaning e'tiqodi bo'lgan iymon so'zdir va amaldir degan fikrni, e'tiqodni bizga yana beryapti. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillahirrohmanirrohim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve l'aqibatu lil muttaqin ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyh Sahih Bukhari namlı kitabıda bugün iman hakkındaki kitabınınki 10. hadisden babıda mundaqdaydı. Müslüman degen qandaq adam, haqiqiy kamil Müslüman degen başka Müslümanlar onun til azası ve kol azasıdan hatırcam bolalasa, emin bolalasa bu haqiqiy kamil Müslüman deydi. Bu zat yanıla bu bab ne? Tövendeki hadisten mezmun süzgen bulup bizge Adem İbni Ebi İyas degen zat hadis sözlep bergen idi deydi. Adem İbni Ebi İyas özü aynı vaxtdaki Müslüman sünni alimlardan, öz devrinin muhaddislerden. Bu adam özü tegi Xurasandan, keyinki mezgilde hazırki İsrailiyanın kontrollüqdeki Asqalan vilayetinde yaşap şu ad ölüp ketken. Hicriyanın 20 yılları şu ad ölüp ketken. Bu adam Hicaz, Misr, Şam, Basra, Kufa qatarlıq yurtlarda жүрüp nurgun ulamalardan bu adam hadis tanışıgan ve bir kısım kişilerge hadis ügetken. Cümleden şagirdi İmam Buxari meşhur şagirdlerden. Bu adamınki özünki en yaxşı, güzel meydallardan İmam Ahmed ibn Hanbel rahmetullahi aleyh Bağdat'ta
Qur'on maxluq degan fitna bilan turmuq sulinib, nurg'un jafolarni, nurg'un aziyatlarni chekkan vaqtida bir salaf solihdan salom avatgan. Salom avat deb mundaq degan. Ahmad ibn Hanbalga menda salom degan. Allohdan taqvodor bo'lsin. Allohga shu o'zing shu aqidasi bilan Allohga yaqinlashsin. Hech odamning tap qilishlariga parvo qilmasin. Alloh xolisa bu odam jannatga loyiq odam deb bo'lib, bu salafni yo'lga solgandan keyin bu kishi Bag'dodga berib turmada Imom Ahmad ibn Hanbalga bu Adem ibn Abi Iyas'ninki salomini yetkazib, bu degan gaplarni topilab degandan keyin Imom Ahmad uzun bir turib ketib, beshini ko'tarib, u odam o'lib ketgan bo'lsin, mayli hayot bo'lsin, Alloh rahmat qilsin, haqiqatan samimiy, go'zal ixlos bilan nasihat qilibdi degan. Demak, mushi darajada imomlarninki baholarga erishgan büyüklerden. O'zi qog'ozchilik tijorati bilan shug'ullangan odam. Zat deydi, bizga Shu'ba degan zot hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu Shu'ba degan kishi Shu'ba ibn Hajjaj ibn Ward Abu Bastam al-Azdi nomi bilan mashhur. O'zi Basrda yashagan, Basrda tug'an. Bu odamninki shu islom olimi ekanligida, imom ekanligida, hurmatining maqomining ustun ekanligida hammalar ittifoq kelgan büyüklerden. Hatta Süfyan-ı Sevri rahmetullahi aleyh hadiste Emirul Mu'minin, yani müminlerin emiri şahzadesi hadis ilmidan Şu'bidur deb shundoq degan. Bu zat 160 yillarda o'lib ketgan Basrada. Imom Shu'ba Abdullah ibn Abi Safar degan kishidan hadis rivoyat qiladi. Bu zat o'zi Kufada yashagan, Kufada o'lib ketgan zat. Süfyan-ı Sevri bu adamninki shogirdlaridan bo'ldi. Demak, oxirgi hayoti Marwan ibn Muhammadning davrida, Umayyalarning oxirgi mezgillarida shu nimada Iroqda o'lib ketgan. Onun endi Shu'ba bu yerda ikki odamdan rivoyat qilyapti-da. Birisi Abdullah ibn Abi Safar, yana birisi Ismoil ibn Abi Xolid. Bu ikkalandan anglaganligini Adem ibn Abi Iyasga so'zlab beryaptilar. Undaqda Ismoil ibn Abi Xolid kim o? Bu zat o'zi Kufiniki o'z zamonasidagi muhaddislardan. Şu'bat ibn Hujjaj oldidagi kishi, bu kishiniki shogird bo'ldi, mashhur shogirdlardan. Undan boshqa shogirdlar munoyat ko'p, lekin bizning Tariq ibn Shihab bu ustoz bo'ldi, masalan mashhurlardan. Ulamolar bu kishi haqida baho berib, bu ilmni noyati bek shu ishchidigan odam edi deb sifatlagan bo'lsa, Yahya ibn Ma'in noyat ishonchlik odam deb shundoq degan. Hatto Yahya ibn Ma'in emas, undan boshqa bir turkum jamoatlari, hadis olimlari bu odamni ishonchlik deb baho bergan. Bu odam 146-yili hijriyaniki o'lib ketgan. Sahobalardan mesela Enes ibn Malik'ten bir qism katta büyük tabiinlardan, cho'ng tabiinlardan hadis rivoyat qilgan. Ishonchlik yaxshi solih ulamolardan. Bu odam o'zi tugmanchilik kasbi bilan shug'ullangan ekan. Bu odam shu Kufada o'lib ketganligi qayd qilinibdi. Hamda İmam Şa'bi İsmail ibn Abi Xolid bilan Abdullah ibn Abi Safarga so'zlab berganda buni. Undaqda Şa'bi kim o? Bu adamning ismi Abu Amr ibn Sharahil degan ism bilan mashhur. O'zi nihoyatda ulug' ishonchlik tabiinlardan, Kufada yashagan. Ko'p sahobalardan, mesela Abdullah ibn Umar qatorliq sahobalardan rivoyat qiladi. Bu odamniki deyishcha, men 500 sahoba bilan uchrashgan deb shunday rivoyat qilgan. Bu odamning shu 103, 104, 105, 106 atrofida masalan o'lib ketganligi qayd qilindi. Hamda bu zat İmam Şa'bi Abdullah ibn Amr ibn As'dan hadis rivoyat qildi. Abdullah ibn Amr ibn As o'zimi sahoba, dadasi Amr ibn As'mi büyük sahobalardan, Arabning eng danglik dahilaridan. Bu zat hatta dadasidan burroq musulmon bo'lgan. Bu yerda bir qiziqarli nuqta bor. U bo'lsa-mu, dadasi bilan ikkisiniki yeshi 12 yosh farq qilindi. Hatta ba'zida 11 yosh debdi. Demak, shu dadasiniki yeshi 12 yosh ya 11 yosh vaqtlarda tug'ilgan ekan bu odam. Nayt ilm xumar, ibodatda nayt tirishchan kishi bo'lib, Abu Hurayradan nayt ko'p hadislarni rivoyat qilgan. Bu odam Abu Hurayradan bekrak ko'p hadis rivoyat qilgan deyiladi. Chunki bu odam o'zi yozgan-ki, Abu Hurayra yozmay yodlagan-ki, shundoq bo'lishiga qaramay bu odamniki ko'p hadisi yetib kelmagan. Faqat bu odamniki 700 dona hadisi bizga yetib kelgan.
Bu adamdaki şu 65, 63, 67 şu vaqtlarda 60'dan 70 boğa aralıqda bu adam ya Mekke'de ya Taif'da ölüp ketkenligi ya Mısır'da kayıt kılınmadı. Bu ölüp ketken ornida sel ixtilaf var ekan. Bu yerda bu zat hamda Peygamber Aleyhissalatu vesselam'ның şundaq deganligini so'zlab kelib, Peygamberimiz shundaq deydi. Musulmon degan qandaq odam? Bu yerda musulmon ya'ni komil musulmon, komil, mukammal musulmon. Boshqalar odamningki tilidan, qo'lidan amin qolgan bo'lsa, bu komil musulmon bo'ladi degan. Bu degani masalan yoki masalan boshqalarga o'rinsiz azob berish bo'lsin yoki boshqalarning haq huquqini egallanish bo'lsin, mushu aziyatlardan boshqalar bu odamdan xotirjam bo'la olsa, mushta qilmagan bo'lsa, bu odam haqiqiy komil musulmon bo'ldi deb payg'ambarimiz shunday degan. Hamda muhojir degan, haqiqiy muhojir degan kim o deganda payg'ambarimiz shunday deydi. Allah çekilgen işini taşlagan, şunada yangan adam haqiqiy muhacir deydi. Undaqda muhacir ikki xil bo'ladi ekan. Biri o'zining dinini qo'g'dash uchun boshqa yurtga ketish, bu oshkora, ya'ni aniq muhojirlik sifat bo'lsa, biri botini, ya'ni odamniki ichki dunyosi bo'ladi ekanda, bu muhojirlik sifat. Bu qanday bo'ladi degan vaqtida o'zimiz biz insonniki inson bo'lish sifati bilan her daim meyli şeytan tarafından bolsun, meyli insanın özün yamanlıkı buyurğuçu nefsi tarafından bolsun, davamlıq insan bir yamanlıkka heydelgüçü boludu. Yani muş yamanlık heydelge vaqtidaki işki tuyg'uni terk etelge vaqtida, muşnada qutulalge vaqtida bu adam yana haqiqiy muhacir boludu deb shunaq degan. Bu hadisda nemişqa Peygamber sallallohu alayhi vasallam avval qo'ldan burun tilni burun ishlatdi lug'atda deganda, ulamalar çünkü tilning azasi qo'lnikidan bakrak kuchlik deydi. Qo'ldan kelgan aziyat balkim saqib ketishi mumkin, ammo tilning aziyati balkim bir umr ichidan chiqmasligi mumkin. Shuning uchun Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Hasan ibn Sabitga mushriklarga sen hajv qilib she'r o'qigan. Chunki u o'qiyotgan o'qdan hajvi nayt ig'ir keladi ularga deb sifatlagan. Undaqda Peygamberimiz shuning uchun tilning azosi nayt ig'ir bo'lg'achqa bu yerda til degan lug'atni beshida keltirgan. Endi Abu Abdullah shunaq dedi. Abu Abdullah Imom Buxoriy, kunyasi bu. Abu Muaviya shunaq degan edi deydi. Bu Muaviyaning ismi Muhammad ibn Xazim al-Kufi at-Tamimi nomi bilan mashhur. Bu odam o'zi kichik vaqtida qarg'ulab qolgan. O'zi shu 4-5 yosh, 8 yosh bo'lganlikda deyilibdi. O'zi nayt murji'i degan sifatlangan. Lekin bidatga chaqolmaydiganda murji deb sifatlangan. Bu odam 195-yil o'lib ketgan. Hamda Imom Ahmad bu odamdan hadis rivoyat qilgan. Saqib ibn Rahviyla bu ular cho'ng katta hadis olimlar ayni vaqtda. Endi Abu Muaviya deydi, bizga Davud ibn Abi Hind degan kishi hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu zatmi o'z davridagi ishonchlik buyuklardan, Basirlik, Anas ibn Malikdan hadis ko'rgan Anas ibn Malikni hadis rivoyat qilganligi aniq emas, lekin ko'rgan. Mesela Amr ibn Şa'bi'den baştaki bu adamlardan hadis anlagan baş tabi'inlardan degandek. Bu adamning ishkizak hadis var. O'zini aytdi, ro'zador, hafiz o'tgan adam bo'lib, bu adam o'sha Makka yo'lida 140-yillari o'lib ketgan deyildi. Yani bu zat Amir'dan hadis rivoyat qilgan. Amir degan bayatdan Amr ibn Şa'bi shu, Amr ibn Şa'bi shu. Bu adam dedi, ben Abdullah ibn Amr ibn As'dan anlagan idim dedi. Bu zat Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan. Yani bu yerde bu ravilarni ebiyat ekilişlik sebep İmam Bukhari rahmetullahi aleyh'ninki. Hadis başta tügde, baştaki hadis bunda tin rivayeti bilen sözlengen bolsa, ma ikinci ma anladım ben diyen rivayet nayet iniq, uçuk qilib bir anlaganlıqını işaret bergen. Şu hadis ilmida tin rivayet kılıngan hadisten anladım ben, hadis sözlep berdi, man haber berdi degan ibaretler nayet güçlük keladi. Bu hadisninki salmıqı bir kadar güçlük hemde. Şuna bir yerde baştaki hadisni mavu tövendeki ravinin anladım ben degan söz arqılı güçlendiriş için mavu ravini yana qaytlavatır bir yerde başka şekilde. Abdul-A'la degan kishi mi hadis rivayet qilgan dedi. Mesela Abu Muaviyadan başka bir isnat ama bu. Miyada Abdullah ala kirdi mi Abu Muaviyanın onuğa.
Bu adam Davud'din. Başlık Davud şu. Ondan Amir Şa'bi'din hadis rivayet kılgan. Bu kişi Abdullah'din. Bu kişi yani Abdullah ibn Amr ibn As. Bular Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan hadis rivayet kılgan idi. Dep şundaq deydi. İmam Buxari rahmetullahi aleyh bu yuqoridagi hadisdagi ishonchlik ekanligini va buni ta'sirini taxim avutish uchun hozir bizga bir emas 3 yo'ldan kelgan rivoyatlarni tafsili so'zlab beradi. Va sallallohu alayhi nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ecmaîn. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Buxari rahmetullahi aleyhinin Sahih Buxari namlı kitabındaki dersimizin devamında bugün iman kitabının qaysi İslam en yaxşı, en afzal degan babda to'xtalamiz. Muhammed ibn İsmail Buxari shundaq deydi bizga Said ibn Yahya ibn Sa'id el-Qurayshi degan zat hadis so'zlab bergan edi deydi. Undaqda bu kishi Said ibn Yahya İmam Buxori'ninki ustoz bo'ladi. Qurayshi deganlikdan bu odamniki Quraysh qabilasidan ekanlikka chiqib turyapti. Bu kishi ham İmam Buxorining emas Ibn Majiddan boshqa umuman hadis kitoblarininki mesela İmam Nesai, Abu Davud, Nesai, Tirmizi, İmam Buxori, İmam Muslim qatorliq shu mashhur 6 sayısidagi mashhur hadis olimlarininki ustozi bu odam. Bu kishi ham o'zi Quraysh qabilasidan Umaviylar jamoatidan Bag'dodda yashagan o'zi ishonchlik olim deb sifatlangan. 249-yili o'lib ketgan. Bu zot deydimda bizga dadam hadis so'zlab bergan edi deydi. Dadam deb qaranglar burun salaflar balları dadisidan anglaydigan gap. Dadisimi ballariga yetkazadigan gap. Elimni bu o'rnashtirishlik bir namuna o'rnak bu. Bu zatning hamda dadisining ismi Yahya ibn Sa'id al-Qurashi. Bu adam hem de Hisham ibn Urva qatorliq dağınlıq şu vaqtdagi tabiinlardan, mashhurlardan eslatan. Bu kishimi Rasululloh deb sifatlangan. Yahya ibn Ma'inning so'zida. Bu kishimi ishonchli zotlardan bo'lib 174-yili o'lib ketgan. Bu zot deydi bizga Abu Burda ibn Abdullah ibn Abu Burda degan zot hadis so'zlab bergan edi deydi. Abu Burdaning ismi Burayd ibn Abdullah ibn Abu Burda ibn Abu Musa al-Ash'ari. Peygamberimizin sahabelerden Ebu Musa el-Eş'ari'ninki çevirlerden buldu bu adam. İsmi Amir ibn Abdullah. Bu kişi mi olmuş o hadis alimlerininki biri. Mesela Yahya ibn Ma'in bu adamın işencilik deb sifatlagan. Mesela İmam-ı Nesai mi kerek yok adam deb sifatlagan da bu adamni. Özü Kufa'da yaşayan, Irak'ninki Kufa zümünde şu yerda hadis öğütleyip mesela başkalarına hadis talimatı bilen şug'ullangan ishonchlik zotlarniki biri. Bu adam yani Ebu Burda degan zatdan hadis so'zlayapti. Bu Ebu Burda bu adamning cho'ng dadisi odamda yana. Bu Ebu Musa al-Ash'ari degan sahobaning o'g'li Ebu Burda. Nevrisining ismi Ebu Burda, cho'ng dadisining ismi Ebu Burda ekanda. Bu adam Hijriyaning 103-yili o'lib ketgan Kufilik tabiin faqih. Bu zatmi şu devrindeki hadis alimlerden hadis rivayet kılgan. Haccaj'ninki devirde Kufa'da qazi bo'lgan bu adam. Bu zat mesela köp sahabelerden hadis rivayet kılgan. Mesela dadisi Ebu Musa al-Eş'ari'den, Ali ibn Abu Talib, Ayşe radıyallahu anha ve Esma bin Umeys, Abdullah ibn Salam, mesela Uzayfet ibn Yamani, Muhammed ibn Mesleme, Ebu Hureyre, köpligen sahabelerden. Bu adamda bu ayet nurgun tabi'illah mesela hadis rivayet kılgan. Bu adamdan ait ishonchlik ko'p hadis rivoyat qilgan odam, kufilik ishonchlik olim degan sifatlarga erishgan bu odam. Bu zot hamda o'zining dadisi Abu Musa al-Ash'aridan hadis rivoyat qilyapti. Abu Musa al-Ash'ari o'zi sahoba, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu odamni Yamanning Zubayt, Adan shaharlariga vali qilib bekitgan. Umar ibn Xattobning zamonasida Basraning valisi bo'lgan. Osmon roziyallohu anhuning zamonasida Kufaga vali bo'lgan. Bu adam Ali ibn Abu Talib bilan şu Muaviye'nin arasında kiliştirgiçi rolunu oynagan aynı vaqtida. Bu zat hamda burunla Müslüman bo'lgan. Peygamber sallallohu alayhi vasallam şu peygamberlik kilishdan oldinlar bu adam Mekke'de edi. Mekke'de tug'an. O'zi Yemenlik adam, Ashar qabilasidan. Peygamberimiz peygamber bo'lib avatilgandan keyin Müslüman bo'lib Yemenga ketib, o'ziniki qavmidan 50 necha odamni boshlab bu odam Rasulullohga qiyshiq kelgan. Bu Xaybar g'azotasidan qaytashida shu vaqt udil kelib, shu vaqt Rasulullohning huzuriga kelganda
Birimiz bu zatqa ve kavmiga sizler için işke hicret var. Sizler Neccaşi'nin kışıgımı bağdığınlar, men terep kim keldіңlar degende. Ular bunu Yemen'den bu Medine qarab manga vaqtida buniki Parxutninki yelkini şamal Abestan'a urup ketip, bu avval Abestan'a berip, Abestan'dan andın şu yerdeki burunqi sahablarını birge elip, iki Parxut bilen bular kemi bilen Resulullah'nınki huzuru kelgen. Ebu Musa al-Ashari Xaybar gazasida ve Xaybar gazasidan keyingi urushlarda Rasululloh bilan birga bo'lgan bu siyosiy voqealarda. Undan keyin masalan shu 4 xalifalar davridimi nihoyatda ko'p yaxshi rollarni o'ynagan. Mayli Shamda bo'lsin, mayli Iroqniki, Paris zaminniki ishg'oliyat harakatlari bo'lsin, bu o'rinlarda nihoyat yaxshi rol o'ynagan bu odam. Bu odamning nihoyat ko'p hadis rivoyat qilgan sahobalardan. Bu odamning 160 dona hadis rivoyat qilganligi qayd qilinmoqda. Bu adam bu peygamberimizden bir kısım çoğun sahabalardan hadis rivayet kılgan. Bu kişi hem de 40 neçinci yıllara 44 yıldan bağmış arlıqılda hem de Kupide ölüp ketkenligi hatırlangan. Hem de Ebu Musa al-Ashari deydi bu yerde. Sahabalar şundak deyişken, ya Resulallah, qaysi İslam en güzel, en abzal, ya ki qaysi musulmandachılık en yaxshi deb Peygamber aleyhissalatu vesselam'a sual qo'yganda Peygamberimiz mundaq javob bergan. Başka musulmonga til ve qo'l azasi orqali ziyon zahmat yetkazmagan musulmon eng afzal musulmon deb Peygamberimiz javob bergan. Bu hadisninki qisqacha sharhisini tuningi hadisda bir qur so'zlab o'tdik. Muhammad ibn İsmail al-Bukhari rahmetullahi alayh tuvenniki babda başkalarına yemek, içmek biriş, taam biriş İslam'ın cümlesindir. Ya ki imanın cümlesindir degen babını keltiripti. Bu babını tövendeki hadisten xulaslagan. Bu oşkinci hadiste bu adam şundak deydi. Bizge Amr ibn Khalid degen zat hadis sözlep bergen idi deydi. Amr ibn Khalid degen zat özü Ebul Hasan, Amr ibn Khalid el-Farruh el-Harrani ismiyle meşhur. Özü Mısır'da yaşayan adam. Bu İmam Bukhari'ninki ustazı. Leys ibn Sa'd qatarlıq aynı vaqtdaki dağınıq hadis alimlərdən hadis rivayet qılgan. Bu kişini hem de hadis alimlərdən Ebu Zur'at-ı-Razi, Ebu Hatim degəndək hadis alimləri Rasil Adem deb sübətləgən. Ahmed ibn Allah degen kişi bunun ait Mısırlıq işencilik ait Mezmut Adem deb sübətləgən hem de. Bu zat Hicriyenin 229. yılı Mısır'da ölüp ketken İmam Bukhari'nin ustazları. Bu zat şundak deydi, bizge Leys degen zat hadis sözlep bergen edi. Leys kim olsak, Leys ibn Sa'd. Özü Mısırlık. Bu adamın aynı vaqtdaki nayet dağınık katta hadis alimlerden hem şundakla faqihlerden. Bu faqihler ehli ilimlarının içindeki en bay zatlardan. Bu baylık bu adamniki kolu da tuğan, yürüki de bulmagan da. Çünkü özündeki baylıklarını kembağallığa nayet yaxşı tamaklarını verip öz nayet addi tamaklarını yeyiş bilen adetlengen. Davamlıq bu kişininki uyda kembağallı üzülmeydigan, davamlıq tamak verip turduğan mındaq bir xisleti var. Alimlarının biri bu. Bu zat hem de İmam Ebu Hanife, İmam Azam'dan mı rivayet kılgallığı, küreşkellik kayıt kılınmatıda. Bu adam özü tigi esbahallık, Parislardan hem dedi ki, şu Atıbolları Mısır'da yaşayıp, Mısır'da ötken. Bu kişi 94. yıl tuğulup 175. yıla şu Mısır'da ölüp ketken. Bu Leys ibn Sa'd Yezid degen kişinin hadisi rivayet kılganda bu kişi Yezid'den anılgan bunu. Yezid degen adamın ismi Yezid ibn Abi Hubeyb. Özü tabi'in, hürmetlik zatlarının bir aynı vaxtıda. Bu kişi monayeti Mısırlık, Mısır'da yaşayan köp tabi'illardan hadis rivayet kılgan adam bu. Bir kısım sahabalar bilen hatta uçraşkan aynı vaxtlarda. Şimdi Mısır'da aynı vaxtıda Mısır'ın muftusu olan, öz nayeti mulayim, kenqusak, aqıl adam. Bu adam şu Mısır zamanında hem de aynı vaxtıda şu halal haram meselelerini, fıkhi meselelerini tunca şu meydana çıkan adam. Yani ilim taqtışta birinci menbe bu adamlar bu adam. Ömer ibn Abdülaziz'ninki zamanında bu adamda aynı vaxtıda şu Mısır'a mufti qilib belgilgenken. Demek şunun qarğan vaxtıda xili təsir dairesi güçlük, ilmin ait mol alimlardan boz gerek.
Bu adamdaki kelip çıkışı eslemiş o Sudan dek mesela Sudanlık kişilerge okşaş mesela kara kul ailelerden boz gerek Nobel'a dep koydu. Bu adam 53. yıl tugulup 128. yıla ölüp ketkenligi hatırlangan. Endi bu adam Ebil Hayr degan kishidan hadis rivoyat qilyapti. Undaqda Ebil Hayr degan kim bo'lsak, buning ismi Mersed. Yani Mersed ibn Abdullah el-Yezni deb qo'ydi, lekin Ebil Hayr nomi bilan aytmashur. Bu adam Hijriyaning 290-yili shu Misrda vafot bo'lgan. Misrniki ayni vaqtdagi dаңliq olimlardan bo'ladi. O'zi tabiin hadis olimlari ichida ishonchli deb sifatlangan. Misr'niki aynı vaqtdagi amiri Abdulaziz ibn Marwan, yani Ömer ibn Abdulaziz'ninki dadisi bu endi o'tag'izib mushu fatvoni mushu berdi deb bekitgan. Bu zat ishonchli fazilatli deb sifatlanib, masalan, nurg'un hadis sahobalardan hadis rivoyat qilgan, masalan, Abdullah ibn Ömer ibn Az, Ömer ibn Az'dan Uqbat ibn Amir, Ayyub el-Ansari deymiz. Ondan başqa bir qism tabi'illardan hadis rivoyat qayd qilingan. Bu adamdaki şu öz devirdeki ilmi derecesine ait yukarı. Çünkü İslam dünyası o vaqtida Mısır'da İslam'da yeni kengayotgan mezgillar. Şu vaqtda biz Mısır'ın muftisi olab ilimni taqatmak nayatı bir ig'ir bir mushkil bir avval. Çünkü etrafta bütün hamda Qibtiylar, Xristiyanlar joylashgan bir o'rin, Rumning ta'siri nayat kuchli. Demak bu adam şu dastlab qilmish ilimning o'rnini solgan zotlardan bo'ladi-da undaqda. Şu Mısır'da fıkıh ilmini taqtib, şu Leys ibn Sa'd'ninki faqih bo'lishga asas tikilgan adamlar bu. Bu zat hem de Abdullah ibn Amr'dan hadis rivoyat qiladi. Bu zat raziyallohu anhuma degandilar bu adamning sahobiga kelib chiqib turdi. Bu kishi Abdullah ibn Amr ibn Az. Bu kishining tarihi tungi darsimizda o'tib bo'ldi. Hamda Abdullah ibn Ömer ibn Az'ning deyişi bir adam Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan so'rabdi-da, ya Resulallah, yani qaysi islom eng yaxshi deb. Mana oldidagi hadislar ma'vu hadisinki farq bor. Birinchisi masalan abzal, qaysi abzal dedi. Abzal degan gap bu yerda qaysiniki darajasi masalan ko'proq bo'ladi deb bu yerda miqdorli holatni bildirdi. Birinchi hadis, mana 11-chi hadis, mana oldidagi hadis yani. Lekin ma'vu qaysi islom yaxshi deganligi bu mana shakl jihatdan qaysi yaxshi yoki tur jihatdan qaysi yaxshi deganni bildirdi bu yerda. Payg'ambar alayhisolatu vasallam shunday dedi: "Sen boshqalarga taom berishing, to'nigan va to'nimagan odamlarga salom berishing, mushu eng yaxshi islom" deb javob berdi. Endi boshqalarga masalan taom berish, yemak berish, bu yerdagi taom deb keltirishi masalan yemek içmek, ichimlik hamini shu holda mevzu va hamini. To'nigan adamga salom berish masalasi, taom berish masalasi bu ijtimoiy masala. Bu Payg'ambar alayhisolatu vasallam Madinaga dastlab kelgan vaqtlarda xalqning shu atrofdagi nurg'un masalan yahudiylar bor, undan boshqa jamiyatga bir qism islomga yangidan talpinayotgan qabilalar bor atrofda. Masalan Juhayna deymiz, Bali deymiz, nurg'un qabilalar Madinaning atrofida bor-da, Aslam degandek. Taom berish orqali, ularga salom berish orqali Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shularning qalbini utish, islomga bo'lgan moyillikni qo'lga keltirish va undan boshqa islomniki nihoyatda bir xil illiqlik yetkazadigan, bundaq bir go'zal bir din ekanligini bir bildirish uchun dastlabda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mush usul orqali başlaganligini olimlar qayd qilyapti. Ammo bu dastlabda Madinada shu bir sabab bilan o'ttirib qo'yilib deyilgan bo'lsa-mu bu hadislar, lekin bu ommatan oxir zamonchilik buningki roli ta'siri kuchga ega. Bugungi davrda masalan taom berish, to'nimagan odamlarga salom berish bu nihoyatda yaxshi fazilat. Salom bo'libmi islomniki bir shuar, ya'ni bir belgisi. Bu yerda bir yasalmalik sifatdan yoki bir to'nigan odamga masalan xushomad qilish uchun emas, mayli to'nayli, mayli to'nmayli bir islomniki shuarni namoyon qilish, o'zining bir musulmondaligini bildirish asosida salomni cho'qim tark etmagan yaxshi. Undan boshqa salom berish masalasi o'zining bir insonniki kamtarligini musulmonlarga nisbatan nihoyatda chilikni bildiradigan bir esil sifatlarniki biri. Shundaqla jamiyatda boshqalarning qalbini tutish, jamiyatdagi mehr muhabbatni kuchaytiradigan bir
Amillarniki birisi bu. Yani birisi bu taam biriş meselesi fakat şu kemballığa has mı dese yok, unda emas. Meyli kembal olsun, meyli bay olsun, meyli dost olsun, meyli karındaş olsun, meyli urug' tuqqan olsun, hamma kishilarni o'z ichiga oladi. Şu canlı hayvanlardan tatip, muşum öz ichiga oladi. Oldidagi 11-hadislar ma 12 hadisniki bir-biriga nayta bog'liq bir munosabatlik taraflari bor. Mesela aldırıq hadislar mesela tilidən və qulunun əziyyətindən saqlanğan dedi. Manada 12 hadisdə taam biri salamni qilish, to'nigan to'nimagan degan kishilarga eskartdilar buni da. İkisining bir-biriga munosabat nayta yaqin. Cho'qim boshqalar azar bamga deb shu kishiga tamoq berish jur'atga, salohiyatga ega bo'ladi. Ikki hadis bir-biridan nayta mukammal to'liqlaydigan ijtimoiy holatlarniki biri. Yana birisi salom meselesinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ahir zamanda salamni faqat tonishlar qiladi degan bir hadisni o'tirib qo'yganki, shunga salamni to'nigan har qanday musulmon qilish bu nihoyat esil bir an'anaviy islomiy odatlarniki biri. Sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı hitap ettiği dersimiz bugün 13. ders hakkında to'xtalib o'tamiz. Bugün bu zat bu iman hakkındaki kitapninki bu tövendeki babıda bir insanın başqaları üçün özü yaxşı görген nərsini başqaları yaxşı görmeki imanın cümlesidir dedi. Ondaqda Muhammed ibn İsmail şundaq dedi, bizge Musaddad degan zat hadis sözlep bergen idi. Bu zat Musaddad ibn Musarhat el-Musarbil el-Basari. Bu adam Hicriyanın 150. yılı tuğulup 228. yılı ölüp ketken. Aynı devirdeki nayet meşhur muhaddisladın. Köp hadislerini rivayet kılgan raviladın. Bu İmam Bukhari'ninki ustazdırdım bu kişi ondaqda. Sufyan ibn Uyeyne, Fuzeyl ibn Iyaz qatarlıq meşhurladın hadis rivayet kılgan bolsa bu zatın İmam Bukhari, Ebu Davud, Muhammed ibn Yahya, Ebu Zur'at Razi qatarlıq meşhur hadis yaqıtları hadis rivayet kılgan. Ulemalarning nazarida İmam Nesai qatarlıq, Yahya ibn Ma'in qatarlıq ulemalarning ko'z qarashida ishonchlik, rostchil degan sifatlar berilgan. Musaddad deydi bizga Yahya hadis so'zlab bergan edi deydi. Undaqda bu kishi Yahya ibn Sa'id al-Qattani o'zi Basrlik odam. Hijriya 120 yil tug'ilib 198 yili o'lib ketgan. Bu odamdan bunday ko'p kishilar hadis o'rgangan. Bu zatın ustadlardan İmam Azam, Ebu Hanife, Malik ibn Anas, Sufyan ibn Uyeyne, Sufyan ibn Sevri qatarlıqla şagirdleri bolsa Ali ibn Medini, Ahmed ibn Hanbel, Yahya ibn Ma'in, Musaddad ibn Musarhat adırqı biz ismi zikir kılınan adam. İmam Nesai bu adamın nayet mezbut, nayet adamın konuğu teskin tapqıdak işenicilik adam deb sifatlagan bolsa Ebu Zur'at Razi, Yahya ibn Qattan hafiz işenicilik adamlardan deb sifatlagan. Bu zaten de Irak'ta aynı vaqtida Iraklıklar şu hadis ilmininki ul asasını tiklep bergen kartojni sizib bergen bir adam da aynı vaqtida. Bu zaten de Şu'beden hadis rivayet kılgan. Bu kişi başta öttü oğay. Şu'bet ibn Haccac özü nayette tabi'illadın Basirlik adam. Basirde tuğan, kichkiden tatib, Basirde yaşar, Basirde ölüp ketken. Sahablardan Enes ibn Malik, Amr ibn Salim'ni ko'rgan. Tözdek tabi'illardan hadis rivayet kılgan. Hatta Hasan el-Basri'den hadis öğrengen, ilim öğrengen bu adam. Sufyan el-Sevri rahmetullahi aleyhi hadis ilmida Mu'milla Amiri, Şahzadesi deb nam bersek, Şu'be nayette şu layık degende. Bu aynı davrdaki ulemalarniki şu üstüdeki kat bir maqamdaki adam deb sifatlagan İbn Abi Hatim. Ahmed ibn Hanbel bolsa Şu'be'nin zamanında, öz zamanında Şu'be'dek bir adam yo'qdi hadis ilmida. Deb shunday sifatlagan. O'zi zoidlik bilan nayette nam qozongan. Chunki mushu hadis ilmini o'rganish uchun dunyoni do'stmagan adam. Hatto o'ziniki kundalik turmushini qamdash uchun o'ziniki qo'li bilan o'z kuchiga tayinib jinini boqqan adam. Shu vaqtniki Abbosiylarniki xalifasi pul bersa, ilm haq taxt yutgan gapda o'zi ehtiyojli holatda bo'lsin.
Yani bir yüzden siyahlık mertlerden bir güne bu adam yüzden bir tal eşki vakende eşekке minip ketibassa Sulayman Mughira deydigan şu devrdeki bir kambag'al adam chiqapti da chiqib yüzden bir ihtiyoch eksikligini dardini aytgan ekan. Mush eshakdan boshqa narsam yo'q bo'ldi. Ola deb shu eshikni tashlab birib ketgan edi. Bu unaqa qilib hamda har qanday dasmi ketmaydigan, unda o'standagi suvga, masalan, pulanmaydigan turbidagi suvga jiqishlarni ma yerinmay bir ba'zi bir dasmi ketmayga ibodatlarni davomlashtira olgan bilan uningga yani iymon ketadi. Ammo lekin ma iqtisodiy ishlarga nisbatan bakrak iymon quvvat ketadi. Bu zot ham Hijriyaniki 160-yili o'lib ketgan. İmam Şu'be Qatada degan zatdan rivoyat qilgan. Qatada bo'lsa bu odam Hijriya 118-yili o'lib ketgan. Qatada ibn Duama as-Saddusi Abul Xattob nomi bilan mashhur. O'zi tabi'in, o'z zamonasiniki arab til ilmida mashhur olim. Hatto arablarniki nasibidimi mashhur yetilgan olim. O'zi muhaddis, mufassir, tafsirshunos, alloma. Ahmed ibn Hanbel bu kişi nispetle Besir'de bu adam en hafız adam idi. Anlığanlam nesini yana isi tutalaydıgan adam idi dedi. Her kanda bir betni, bir kitapni bir qatım oqib bersa yodlayalaydi dedi. Ayta zakir kuchlik, xotirasini aytib so'zlik adam ekanda. Hatta şu aynı vaqtdagi Muammer degan olim şu Zuhri, Qatada, Hammad uchaylar mashhur faqilati deb sifatlagan. İbn Hajar Asqalani mezmut işencilik adam deb sifatlagan bo'lsa, Muhammad ibn Sa'd al-Baghdadi bu adamni hadis ilmida hujjat adam, omonatdor işencilik adam deb sifatlagan. Demak, mushunchalik sifatlari bo'ladi bu odamniki. Keyin mush Iroqda o'lib ketgan. Bu zot Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan hadis rivoyat qilgan. Anas ibn Malik payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning sahobalaridan 10 yaşda Resulullah'ın huzuruna gelip Resulullah'ın hizmetine onu tutup bergen. Özür Ensarilarning Hazrat qabilasidan Bani Najjar cemaatidan bo'ldi. Hijriyaning 93-yil o'lib ketgan. Ham sahobalarning ichida shu balkim Iroqda eng oxirida o'lib ketgan sahoba bo'lsa kerak. Hadisini ko'p rivoyat qilgan. Bu kishiniki tarixi boshda bir necha qatim o'tdi. Bu zot endi Badr g'azoti bo'lgan vaqtda ish kichik. Shunday bo'lsin Badr g'azotida chiqib payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning xizmatini qilgan, lekin urush qatnashmagan. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ninki keyingi devirlerde asas urushlarga qatnashgan, mesela Zulhudaybiya, Makvatisiya qatorliq. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o'lib ketgandan keyin hamda Abu Bakr Siddiqning zamonidagi siyosiy vaziyatlarga qatnashgan Umar ibn Xattob davrida shundoq. Asosan 4 xalifalar davrida umuman shu siyosiy mashg'ulotlar shug'ullangan bu zot. Mesela Hijriyaning 93-yili shu Basrda Iroqniki eng oxirgi sahobalar ichida eng oxirgi o'lib ketgan odam shu zot. Tanat uzun umr ko'rgan. Ballar nayt ko'p. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam kichik vaqtda bu kishiga duo qilgan. Ey Alloh buning ballarga barakat bergin deb. Hatto o'zining hayotida o'ziki navr chavirlar bilan yuzda eshib ketganda. Bu kishi ham sahobalar ichidagi eng ko'p hadis rivoyat qilgan sahobalar qatorida sanaldi. Bu odamniki 2286 dona hadis rivoyat qilganligini Andaluslik Baqiy ibn Muhallat degan olim sanab chiqqan ekan. Hamda Anas ibn Malik payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilyapti-da bu hadisni. Hamda Miyakil İmam Buxoriy yana bir isnodga o'tib ketdi. U bo'lsa-mu bu İmam Şu'be'nin o'rnida Husayn ibn Muallim deydigan bir ravi keldi-da. Undaqda boshidagi Yahya degan odam ham Şu'be'dan ham Husayn ibn Muallimdan ikki yo'lda rivoyat qilingan bu-da. Endi bu Husayn ibn Muallim degan kim o? Bu zotmi Basrlik ayni vaqtdagi muhaddislardan hadislarni bir xil ojizroq rivoyat qilingan odam bilan suhbatlanibdi, lekin zaifroq deb. Umuman hadis olimlari bu odamni zaten zaifroq, yumshoqroq ko'rgan ekan bu hadis ilmida, sanat ilmida. Ammo Husayn ibn Muallim tarafidan kelgan hadis sanat jihati zaif bo'lgan bilan, ammo Shu'ba tarafidan kelgan bu sanat nayt kuchli. Shuning uchun bu hadis yana kuchli hadisning rolini oladi. Bu adam deydi bizga Qatada boshqa raviga o'tib ketdi. Qatada Anas ibn Malikdan payg'ambar alayhisolatu vasallamdan rivoyat qilib, payg'ambar alayhisolatu vasallam shunday deydi: "Sizlarning beringlar haqiqiy komil mu'min bo'lolmaydi, naqsroq bo'lib qoladi.
o'zi nafsi uchun, o'zi uchun yaxshi ko'rgan narsani qarindishiga yaxshi ko'rmaguchilik bu odam komil mo'min bo'lolmaydi dedi. Hamda insonniki tabiatida har qanday bir yaxshilikni o'zi uchun yaxshi ko'rdi. Masalan, pul mili bo'lsa, yaxshi, solih bo'lsa, boy bo'lsa, baloy ofatdan qutulsa, buni har inson o'zi qalbida, nafsida cho'qim buni yaxshi ko'rdi. Mushundaq holatlarni, mushundaq go'zal tuyg'ularni o'zining boshqa qarindoshlariga o'ylay olgan vaqtida bu odam haqiqiy mo'min bo'ldi degan bo'ldi. Hargizmi o'zing uchun yaxshi ko'rgan narsani qarindoshing uchun yaxshi ko'r degan gap sening qo'lingdagi narsangning yarmini uning olib ber yoki bo'lib ber degan gap emas. Masalan, shu o'zining qarindoshiga hasad qilmasdan, unga xiyonat qilmasdan, yolg'on so'zlamaslik, uni aldamaslik, mushu oshni yaxshi ko'rganlik bo'ldi. Yani birse mesela bir kısım insanlar var mesela başkalarınki yaman akıbetlerden yani onun kelgen musibet, balay, afetlerden yani falaketlerden şunun konu xursan buluduğun hepsi de huzur, lezzet tapıdığın adamla buludu. Mana bu evvel, bu psikolojik evvel Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'deki yukarıdaki mavi hadiske zid. Sen falaketini özünün nefsini yaxşı görmedikense başka karındışın gibi şu falaket yüz bergende ondan xursan bo'lmasqin. Onunğa bir xil qalbingda rahmat tilishing yoki qalbingda uning uchun yurganning og'rishi sening shu qarindishingni yaxshi ko'rganligingdir. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabıdaki dersimizin devamında İman hakkındaki kitabının Peygamber aleyhissalatu vesselam'ını yaxşı görüş imanның cümlesidir degan babni ders qilib o'tamiz. Bu 14. hadisda İmam Bukhari rahmetullahi aleyh shundoq deydi. Bizga Abul Yaman hadis so'zlab bergan edi deb. Abul Yamanninki ismi Hakam ibn Nafi' degan edi. Bu İmam Bukharining ustozlaridan bo'lib 7. numurli hadisda bu odamniki tarjimali o'tib bo'ldi. Bu adam deydi bizga Shuayb hadis so'zlab bergan edi deb. Shuayb kim o degan vaqtida Shuayb ibn Dinar bu zatning tarjimalimi yuqorqi 7. numurli hadisda o'tib bo'ldi. Endi Shuayb shundoq deydi bizga Abu Zinat degan zat hadis so'zlab bergan edi deb. Abu Zinat kim undaqda? İsmi Abdullah ibn Zakwan al-Madani. Bu adam Hijriyaning 130-yili o'lib ketgan. O'zi Medine'deki aynı vaqtdagi faqihlardan tabi'in kishi. O'zini ishonchli hadis rivoyat qilgan muhaddislardan. Bu odamdan bir turli kishilar hadis rivoyat qilgan. Jumladan Medine'deki dağınlıq 7 faqih. Mushular bu odamniki ustozi. Bu 7 faqih kim degan vaqtda Said ibn Musayyab, Urvat ibn Zubayr, Abu Bakr ibn Abdurrahman ibn Haris ibn Hisham, Qasim ibn Muhammad, Ubaydullah ibn Abdullah ibn Utbat ibn Mas'ud, Xarijat ibn Zayd, Süleyman ibn Yasar. Muş yetteylen aynı vaqtdagi Medine'deki dağınlıq faqihleri. Bu adamga berilgan baholardan nayt ko'p hadislarni rivoyat qildigan, o'zini ayt ishonchlik, nayt fasih, arabcha nayt bir xil balog'at bilan so'zlaydigan, o'z aqil, olim odam bo'lib Medine'deki shu iqtisodiy ishlarga mas'ul bo'lgan, ayni vaqtdagi amal tutgan odam deb sifatlangan hamda. Bu zatmi Ömer ibn Abdülaziz'deki huzurlara kelib nayt ko'p bilim o'rgangan deydi da. Bu Zinat bu zat hamda A'rajdan hadis rivoyat qildi. Endi bu A'rajdan rivoyat qilingan isnodi bu Zinatniki eng ishonchli sahih rivoyati undaqda. A'rajning ismi Abdurrahman ibn Hurmuz al-A'raj. Bu odam 117-yil o'lib ketgan. O'zi tabi'in, dağınlıq qari, lug'atshunos, Medine'de yashagan. Bu kishimi ko'plagan hadis rivoyat qilgan muhaddis ravilardan bo'ldi. O'zi Medine tug'ilib, Medine'de yashab, shu yerda Medine'dagi shu dağınlıq sahabalardan mesela Abu Hurayra, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Ayyash qatorliq sahabalardan hadis o'rgangan. Arab tilini nihoyat yaxshi o'rgangan. O'z davridagi shu arab tiliga munosabatlik olimlardan ayt ko'p shu arab tilini o'rgangan. Undan shu Qurayshlarniki nasabini ayt yaxshi o'rgangan odam.
Öz devrideki müştehidki alim. Bu adam mı özünki ömrünün ahırda Mısır'a ketip İskenderiye'de Mücahit süptüde 117 yılı ölüp ketken. Özü azrak tokurkende şuna bu adam a'raj dep farqlandırıp rivayet kılgan. Ulemalarning bahalarından bu adamni özler köp hadis rivayet kılgan işençilik adam dep süpetligen İbn Sa'd. Hamda Ali ibn Medini degan bu muhaddis adam buni işençilik dep qaragan. Bu zat Ebu Hureyre radhiyallahu anhu'dan hadis rivayet qıldı. Ebu Hureyre'nin tercümanını başında dep bulduk. Peygamber aleyhissalatu vesselam şundaq degan edi deydi. Hayatım öz ilkide bolgan Allah bilen qasamki sizlarning biringlar mu'min bulanmaydı deydi. Yani mükemmel, kamil mu'min bulanmaydı. Nemişqa meni öz dadısidin, öz balısıdın mı etvalı halatda yaxşı körmügüçilik mükemmel mümin bulanmaydı deydi. Bunun keyindeki tüvendeki hadiste 15. hadiste Muhammed ibn İsmail Bukhari rahmetullahi aleyh yana şundaq deydi. Bizge Yaqub ibn İbrahim degan zat hadis sözlep bergen edi. Bu hamda ma aldıdaki hadisler ikisi ma'nodaş bir mazmundaki hadisler. Bu kişi hem de Ebu Yusuf Yaqub ibn İbrahim ibn Kesir Ad-Dawraqi namıyla meşhur. Hadis ilmida en devirdeki imam namını ağan dağınlık hafızladın. Bu adam Hicriye 166 yıl tuğulgan. Bu kişi mesela Süfyan ibn Uyeyne Katarlık bir kısım muhaddislerden mesela hadis rivayet kılgan. Bu adam da hadis rivayet kılgan kişilerimi 6 hadis kitabındaki abdurları. Cümleden İmam Bukhari rahmetullahi aleyh. Bu adam hem de süpetligen kişiler bu Hatim degan kişi rastçıl adam idi deb süpetligen bolsa, Hatibul Bagdadi degan muhaddis adam öz nayet şenjilik, nayet puxta özünki hadis ilmiga hafiz adam idi. Musnad namlıq kitap yazgan deydi. Bu adam Hicriye 253 yıl ölüp ketken ekan. Yani İmam Bukhari ile ölüp ketken vaqtda 5 yıl turabı farqlanda, bir neçə yıl. Bu adam deydi bizge İbn Uleyye degan zat hadis sözlep bergen edi. Bu kişinin ismi İsmail ibn İbrahim el-Esadi. İbn Uleyye namıyla meşhur hem de onusınki ismiyle meşhur bolganda. Bu adamın şenjilik mezmut hafız Allame öz devrindeki hadis ilmida şenjilik zat. Bu kişi hem de Hicriye'nin 110. yılı tuğulgan. Bu kişiden hadis rivayet kılan kişiler meşhurlardı. Mesela Ahmed ibn Hanbel, Yahya ibn Ma'in, Ali ibn Medine, Katarlık kişiler. Ulemalar bu kişini süpetlep mesela Yahya ibn Ma'in, İbn Aliye degan bu zat öz işençilik, takva, zahid adam idi deb süpetligen. Hem de Ebu Davud rahmetullahi aleyh bu muhaddis alimlarından biri. Yani muhaddisler içinde hatalaşmagan fakat İsmail ibn Aliye'nin Beşer ibn Mufazzel degan iki muhaddis deb bundaq bu bahalarını bergen. Bu adam Bağdat'ta Hicriye 193 yıl ölüp ketken. Bu zat hem de Abdülaziz ibn Suheyb degan kişiden rivayet kılıp atıdı. Hem de Abdülaziz ibn Suheyb bolsa El-Benani namıyla meşhur. Bu Enes ibn Malik'tinki hizmetçilerden boladı. Enes ibn Malik'in hizmet edip olgan. Bu adamı Hicriye'nin 130. yılı ölüp ketken. Bu kişi aynı vaqtdaki Besir'de ötken tabi'in meşhur hadis rivayet kılgan çoğun raviladın. Mesela ustazlardan Enes ibn Malik mesela özünki Hocayını. Bundan da başka bu adamdan hadis rivayet kılgan kişilermin ayette köp. Mesela Şubat ibn Haccac neçkin özü ötken Katarlıq kişiler. Ve Zahid ibn Abdullah el-Yeşkuri dedik bu kişi burunqı bir Ebu Avane ismiyle meşhur olan bir senette ötken bu adam. Yani İmam Ahmed ibn Hanbel, Yahya ibn Ma'in Katarlıq kişiler mesela İmam Zehebi ibn Hacer Katarlıq muhaddisler bu adamın işençilik adam deb süpetligen. Ondaqda hadis qabul qılınğan kişilerden de bu adam özün hocayını Enes ibn Malik radhiyallahu anhu'dan hadis rivayet kıldı. Enes ibn Malik'nin tercümalı ötüp oldu. Bu zat hem de Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan rivayet kılıp mundaq deydi. Hem de deydiğin gapni hazır üzütüp İmam Bukhari yani bir rivayet ötüp yani bir senetke yani bu hadisini rivayet kılgan yani bir yolga kirip ketdi. Bizge Adem hadis sözlep bergen idi deydi o İmam Bukhari rahmetullahi aleyh. Bu Adem degan kişinin tarixini ötüp oldu. İmam Bukhari'nin ustazlarından.
Bu adam dedi bizge Şuabe hadis sözlep bergen dedi. Bu kişinin tarihi ötep oldu. Şuabe ibn Haccac. Bu kişi dedi bizge Katade hadis sözlep bergen dedi o. Bu kişinin tercümanı mütep oldu. Mesela Katade ibn Daame. Bu zaten Enes ibn Malik'tin hadis bayan kılıvatıdı. Hem de Enes ibn Malik dedi. Peygamber aleyhissalatu vesselam şundaq degen idi. Sizlarning biringlar mu'min bolanmaydı depti Peygamberimiz. Yani mükemmel mu'min bolanmaydı. Muşu tövendeki aletini da qilgan qadarda. Mesela o adamga nispeten men Peygamberimiz özünde dedi. Men dadısıdın, balısıdın. Bütün dünyadaki insanlar halayıklardan söyümlük, bombogıçılık o adam mükemmel mümin bolanmaydı dedi. Hem bu yerde bir muhabbet asasen köpünçe 3 noktadan buluyor. Mesela bazı adamlarniki ortiqçılığı yoki bir güzellikini yaxshi ko'radigan avvallar bo'ldi. Bazı adamniki bizga qilgan yaxshiligini, ihsonini yaxshi ko'rib, shuning qarta yaxshi ko'rib qolgan avvallar bo'ldi. Bazı adamlar nisbatan bizga kelayotgan ziyonni to'salg'achqa yoki bir ziyondan mudofaa qilg'achqa yaxshi ko'radigan avvallar bo'ldi. Bu muhabbetlerin içinde bazı g'arazlik, menfaatlik yaxshi ko'rish bo'ldi, bazı mesela tabiiy yaxshi ko'rishlardan da bir bazı. Bu yerdeki hadisden hem de mutlak bizge zahiren oçuk aşkarı bilinayotgan muhabbet tabiiy yaxshi ko'rish. Yani Resulullah'ın şu ulug' muqaddas zatini yaxshi ko'rish maqsad qilingan. Yani bu tabiiy bir ko'ngil rohati bilan bir muhabbet bağlash maqsad qilinganda. Bunun delili tipik misali nima degan vaqtida masalan Jabir ibn Abdullah'niki dadisi balısını chaqadi Jabirni Uhud urushida. Uhud urushi chaqirib balam men o'lib ketishim mumkin Uhud urushida. Men sana mush payg'ambarimizning jinidinmi aziz bir narsamni qoldirib ketmadim. Deyish orqali payg'ambar alayhisolatu vassalamni mush Jabirga topshiryotdi. Ha? Bu Jabir ibn Abdullah'ning dadisi Abdullah'niki muhabbeti bu yerde nemini ifade edilgende bu yerdeki tabiiy Resulullah'ın zaten yaxshi ko'rish muhabbetiniki ifadesi. Mesela nurgun gazatlarda, urushlarda bir kısım sahabeler mesela özünki cinini Resulullah'ın aldığı koyup kalkan kıldı. Bu nima degende Resulullah'ın şu tabiiy yaxshi ko'rishninki ifadesinden özünki cinini şu yerde kurban kılıvatı da bu yerde. Onun için bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'deki zati mübarek ne yaxshi ko'rish Peygamberimizinki bizi çoğun şu hidayetki başlığanı sebepçi boğallıqdan emas yoki ma'lum bir menfaat tüpelden emas. Bu jihatni yaxshi ko'ramiz, ammo haqiqiy cho'nqur ma'nodagi yaxshi ko'rish Resulullah'ning bir rasul bo'lgan bir payg'ambarlik mukammalligi muborak bir zoti bo'lganligi uchun yaxshi ko'rish bu yerdagi muhabbatniki talab hamda. Mesela bazı ihtiram üçün yaxshi ko'rishimiz mumkin, lekin ihtiram, hurmatning hammasi yaxshi ko'rishdan bo'lmaydi. Bazı mesela yaxshi ko'rmagan narsalarni biz ihtiram qilamiz shaklga. Shunlashqa Peygamber sallallohu alayhi vasallamniki Peygamber sallamni yaxshi ko'rish haqidagi kishilarniki mesela turli muomalatlari, ifodalari har xil bo'ldi. Mesela Peygamber sallallohu alayhi vasallamni nafsini, zatini yaxshi ko'ramiz. Shuni o'ylaymiz yoki Resulullah'niki zatini ko'rish uchun Resulullah'a ishtiyoq bağlaymiz. Yoki Resulullah'niki yaşagan joylarini ko'rish uchun qalbimizda bir ishtiyoq bağlaymiz. Undan boshqa Resulullah desigan izlarni ko'rishni orzu qilamiz, yotgan joylarini orzu qilamiz. Masalan, bu muhabbatniki bir turlarda. Yani bir qism kishilarga nisbatan bu muhabbat mesela Resulullah'niki qilgan ish izlarini qilish orqali ifodalandi. Resulullah yeganni yeydigan, içkenni içidigan, kiyganni kiydigan, manganni mangdigan, qilganni qildigan. Bu orqali bu muhabbat yana öz ifodasini topadi. Mesela Peygamber Aleyhissalatu vesselamga haqorat qilinayotgan nurg'un voqeliklarni biz shu 10-20 yil mobaynida biz ko'ryapmiz dunyoda qiziq nuqtaga aylanyapti. Mesela Peygamberimizin ayeti mutlak e'tiqodi bilan qaraydigan, lekin Resulullah'ning ish izlarini ko'p bilib ketmaydigan, sunnatlarga bak e'tibor berib ketmaydigan yoshlarni uchirtimiz. Ammo Peygamberimiz haqorat qilingan vaqtida shu yoshlar shu sapning beshida, sapning oldida o'zi qurbon qilayotgan, o'zining oilasini, o'zining mol dunyosini, o'zining issiq jinini qo'ltiqiga ep qo'yib, muhabbat izhor qilayotgan yoshlarimizni biz ko'ryapmiz. Demek Peygamberimizi yaxshi ko'rish har xil shaklda
badılındı. Bununki en mükemmel muhabbet qaysı degan vaqtda Resulullah'ın zatını mı yaxşı görüş, Resulullah əziyyət uçurğan vaqtida şununğa öz nefsinden, öz ailesinden, ata-anasidan, dünyadan vaz kechish, shundaqla Peygamber sallallohu alayhi vasallamning izlarini o'rindash, Resulullah'ның tarixini o'ziga, ailesiga o'rnak qilish qatorliq 3-4 nuqtadan bir-biriga zemberchas bog'langan vaqtida bu muhabbet texmi mükemmel ravishda öz o'rnini ifodasini topgan bo'ldi. Sallallahu ala nabiyina Muhammad ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabındaki dersimizde bugün iman kitabının iman halaveti hakkındaki babını ders kılıp ötümüz. Bu 16. hadis bulup Muhammed ibn İsmail el-Bukhari şundaq deydi. Bizge Muhammed ibn Musanna hadis sözlep bergen ediydi. Bu zat İmam Bukhari'ninki ustazı. Hatta İmam Müslim, İmam Tirmizi, Ebu Zürat Razi, İmam Nesai qatarlıqmış o. İbn Huzeyme mesela şu. Asaslıqmış o sahisteki hadis alimlerininki bu ustaz buldu. İsmi Muhammed ibn Musanna bin Ubeyd ibn Qays ibn Dinar. Özüne ait mezmut, hafız adam deb sübetlengen. Özü Besir'de tuğan, Besir'de yaşayan adam. Hadis alimleri bu kişiye bergen bahalı da mesela İmam-ı Nesai'ye ait gerek yok adam deb sübetlengen. Ebu Hatim Razi, Ebu Hatim mesela özü hadislerine ait yaxşı, rastçıl adam deb sübetlengen. Yani Hatibul Bagdadi bolsa rastçıl taqva adam deb sübetlengen. Umumen hem de bu adam berilgen baha hadis ilmida ait yaxşı bahalar berilgen. İşencilik mezmut degan sübetlen berilgen. Bu zat deydi bizge Abdülvahhab Es-Saqafi degan zat hadis sözlep bergen idi deb. Undaqda bu kişi Abdülvahhab ibn Abdülmecid namıyla meşhur. Özü muhaddis. Hicriyanın 194 yılı ölüp ketken. Bu kişinin ayeti köp kişilerden hadis rivayet kılgan. Aynı vaxtıda mesela Malik ibn Dinar'a oxşaş, Yahya ibn Sa'id el-Ensari'ye oxşaş muhaddislerden. Bu kişiden mesela İmam Şafii, İmam Ahmed ibn Hanbel, İshaq ibn Rahavi, Yahya ibn Ma'in qatırlıqmış hadis ilmideki ait meşhur zatla hadis rivayet kılgan. Mesela Musaddad ibn Musarhat İmam Bukhari'nin ustazı. Bu kişiden hadis rivayet kılgan. Bu kişiye berilgen bahalıdır. Mesela Yahya ibn Ma'in özü işencilik adam dedi ki ömrünün ahirki mezgillerinde sel arlaştırıp koyduğun, bop qalğan dedi. Biz sel tövellep qalğan degeni maksat qilgan bo'lsa kerak. Bu o'ylab ketishdan 3-4 yil burunqi avval bu hamda qir odamlarda bo'ldigan bir ko'pincha hadislarda. Lekin İmam Zahabi rahmetullohi alayhi hech qisi yo'q. Chunki mush vaqtda bu odam hadis rivoyat qilmagan dedi. Oxirgi mezgilda hadis rivoyat qilmagan. Hatta o'zi saq vaqtidagi qilingan rivoyati ishonchli to'g'ri deb qaralganda shunga. Bu zat deydi bizge Eyyub hadis sözlep bergen edi deb. Eyyub kim o? Eyyub-ı Sekhtiyani. Bu adam hicri 131 yıl ölüp ketken. Tabi'illarının öz devirdeki en kattılardan. Ulemalar bu kişi baha bergen vaqtida Muhammed ibn Sirin'in ait rastçıl adam deb sübetligen. Hatta hadis sözlügen vaqtida bana saduq rastçıl adam hadis sözlep berdi degen. Bu rastçıldan maksat Eyyub-ı Sekhtiyani. Onun da başka hem de ulemalar bu kişiye hadis ilminde ait mezmut işencilik deb sübetlegende. Bular bu Muhammed ibn Sa'd namıyla meşhur bolgan bir tercimhal sahabalarning, muhaddislarning ravi tercümanını yazgan bir alim var. Şu kişi. Bu adamı öz devirde ötken ait meşhur hem de zahitlardan, takvalardan, abidlardan. Aynı vaqtida mesela şu Umayyalar cemaatidan mesela bir kısım Şahzadlarning ağaynisi ki mesela Yazid ibn Velid'nin ağaynisi ekende şu vaqtida. Bu Yazid ibn Velid padişah bo'lgandan keyin, xalif bo'lgandan keyin bu zahid qilmabimda Allohga duo qilib, ey Alloh, meni bu do'stimni mendan bir unutildirib etgan degan. Ya'ni o'zi bir olim taqvo bo'lgandan keyin bir podshohga, bir amaldorga yaqinlashmaslikni bir taqvolik qaragan. Yani bir noktani qisqartib so'zlab kirgizib qo'yaylik. Masalan, Hammad degan olim shundoq deydi. Masalan, bu Eyyub-ı Sekhtiyani bozorga olsa, qo'lida davomli bir narsa ko'tarib olib keldi-kanda, ya shishida, ya bir narsada buni bolalarga ilib oladi ekan. Shuning bilan qo'lingni mushlab bir narsa ko'tarib olamsa, bolalarga uyanga bozadi desam, bu odam shu so'z qilib,
Ben Hasan'ın mundaq deganligini anlagan. Hasan el-Basri bo'lsa kerak. Allah subhanahu va taolo bende qo'lini keng tutsa, Allohni keng tutadi. Qo'lini qisqa tutsa, yepib olsa, Allohni yepib oladi degan. Deb hamda mushu ustozining mushu nasihati bu odamninki davomli mush oilasi uchun sehi bo'lishga undigan. Demak, salaflar, buni muhaddislar har qanday bir oddiy kichik bir ishlarni qilsa, shu ishdan cho'qim ixlos bilan Alloh rizoligini ko'zlab qiladi. Bu Ayyub as-Sakhtiyani Abi Qilabidan rivoyat qilyapti. Abi Qilabining ismi Abdullah ibn Zayd al-Jurmi al-Basri. O'zi tabi'in. Bu kishimi o'z zamonasiga Shenjilik hadis rivoyat qilgan faqihlardan. Hijriyaniki 104-yilda o'lib ketgan. Yaşagan o'rinlari masalan shu Basra, Iroqda, Shamlarda tug'an, Misrlarda tug'an. Endi Malik ibn Anas shundaq deydi. Said ibn Musayyab, Qasim qatorliq ayni vaqtdagi dаңliq o'limalar o'lib ketdi, lekin ular kitob qoldirmagan. Ammo mush Abu Qilaba o'z davrida ay bir qichirga kagidek, bir qichir kagidek, hamda bir qichir jukligini bog'dek demoqchida masalan. Bir kitob qoldirgan, yozib qoldirgan deydi. Endi shu davrlarda bir qichirga yoki bir ot yoki bir to'giga otqidek kitobni yig'moq, saqlamoq bu yomon tez. Onu chiqib bilan bozordan setib olmaydi. Ishni yodlagan, o'qigan, o'zining hadislardan yozib qoldiradigan gap. Bu kishimi ko'pilgan tabiinlardan, sahobalardan rivoyat qilgan, masalan Anas ibn Malik qatorliq sahobalardan. Hatto Abdullah ibn Abbas qatorliq. Endi bu shogird Ayyub as-Sakhtiyani sifatlab Allah bilan qasamki haqiqiy aqlliq dono faqihlardan edi deb sifatlagan bu ustozni. Undan boshqa kishilar o'zi shenjilik tabiin deb sifatlabdi. Demak, bu odamning shenjilik hadis olimlarininki biri. Bu zot Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan hadis rivoyat qilyapti. Bu bir sahoba, payg'ambarimizning sahobalardan. Bu kishining tarjimali o'tib bo'ldi. Bu zot payg'ambar alayhisolatu vasallamdan hadis rivoyat qilyapti. 3 ish bor dedi payg'ambarimiz. Mush 3 ishda mu'min odamda mush 3 ish tepiladigan, bu odam imonning huzur halovatini tetiya oladi dedi. Birinchi, Alloh va Allohning rasuli u odamga eng sevimli bo'lish kerak dedi. Uningdan boshqa hech narsani u darajada sevmaslik kerak. Ya'ni Allohning rasulidan boshqa qalbida bir shu siva deb qo'ydi buni hamda. Allah'dan başka, Allah'ın Resulü'den başka hiç qandaq narsaga sevgi bo'lmaslik kerak. En asas sevgi şu ikki eylem bo'lish kerakda, Allah'ın Resulü. İkincisi, bir odamni yaxshi ko'rgan vaqtida uni ma'lum shaxsiy g'araz uchun yoki manfaat uchun emas, balki Allah uchun yaxshi ko'rish. Bu ikkinchi ish. Mush orqali yana imonning halovatini, huzurini tetig'il bo'ldi. Üçüncüsü, o't kuchib ketishni yoki o'tga tashlanishni qandaq qalbida, nafsida yomon ko'rsa, yoqtirmasa, bir kufrga qaytib ketishni yoki kofir bo'lib ketishni shu qadar yomon ko'rgan vaqtida, ya'ni mush 3 avval tepilgan vaqtda bir mu'minda, andan bu odamda imonning huzur halovatini tetil bo'ldi, tetiya oladi dedi payg'ambarimiz. İmam Nevevi rahmetullahi alayhi bu yerdagi imonning halovati deganni tasvirlab, mushu taat ibodatdan, yaxshi ishlardan huzurini oladigan, Allah'ın Resulü'nü razı kılımen degan şu yolda kelgan balay afat, musibatlar, fitne fasatlar, töhmetlar, iftiralarga sabr qila olgan, Allah'ın Resulü'nün muhabbetini dünyanın tavar matalardan evzel köreligen vaqtida bu yer imanın halavati huzur berdimdi. Bu yerda hamda halavat degan so'z ko'pincha hamda moddiy narsalarga, masalan, asal, shakar degandek bunda tatliq narsalarga ishlatiladigan bir kelima. Abstrakt uqum bilan masalan ma'naviy bir ma'noda ishlatganligi bu yerda turmushimizdagi ko'ngan bir huzur orqali hissiy huzurga bir misol ilyapti-da bu yerda. Narsaning tatliqini masalan keslava odam ba'zi his qila olmaydi. Masalan, o't yallig'i va o't keslava odamlar masalan uni his qila olmaydi. Bir narsaning aniq asli ta'mini bilib olmaydi. Shunga o'xshash qalbimi insonning qalbi bo'lib, mu'minning qalbi
türlü kalbi kesellerden hali bulalga vaxtıda kalbideki bütün keselini tazlap Allah'ın Resulü tazlagan kalpte orullaşıp makallaşalgan vaxtıda mış imandaki huzur halavetini tetigili buldu demekçi bolsa gerek Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bu yerda Allah'ın yaxşı görüşten ibaret bir muhabbet iki kısım buldu. Biri perz muhabbet buldu, biri mustahab muhabbet buldu. Hem de perz muhabbet dediğimiz Allah'ın şu perz karakterlik buyruğuna, nehi karakterlik çeklimlerinin çokum geniş. Buyruqlarga boysunuş. Hep karakterlik muhabbet qaysi degan vaqtda mesela sünnet amallar, nafl amallarga davomli izchillik bilan ko'ngil bo'lish, ahamiyat berish. Peygamberimiz yaxshi ko'rish muhabbetimi ana shu yuqorqi muhabbatga o'xshaydi. Ba'zi farzlik, ba'zi mustahablik holatda. Hadis İmam Nevevi rahmetullahi alayhiniki qarşıca nayati büyük hadis bulup dinniki asaslık bir yildizi sanılgan hadislerden deb qaragan. Bu hadis dinning umumi tüp maqsadini o'ziga yiqqan, mujassamlagan bir hadisdir. Ve sallallahu ala nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahihul Bukhari namlıq kitabıdaki dersimizde bugün iman hakkındaki kitabının tövendeki babını okuyumuz. O bolsumu Ensar ilanı söylemek, ulanı yaxşı görmek imanının dalalıtıdır, imanının alametıdır diyen bab. Bizge Muhammed ibn İsmail Bukhari şundaq deydi. Hadis sözlep bergen idi bizge Ebul Velid diyen zat. Ebul Velid undaq kim o? Ebul Velid'in ismi Hişam ibn Abdülmelik el-Bahil el-Basri. Ebu Velid el-Tayalisi namıyla meşhur. Bu İmam Bukhari'nin ustazı Hicri 27. yıl ölüp ketken en devirdeki hadis ulemalarınınki biri. Ulemalar bu kişi hakkındaki bahalarına ait köp. Cümleden Muhammed ibn Sa'd rahmetullahi aleyh işencilik, mezmut, hüccet adam dep süpetligen bolsa Ahmed ibn Hanbal bu adamni bugünkü İslam'ın şeyhi, Şeyhul İslam muşu dep süpetligen. İmam-ı Zahabi bolsa bu adamni süpetligen vaxtıda İmam, Hafiz, Tenqidçi, Şeyhul İslam namlı süpetler bilen süpetligen. Bu adamniki ustazları mesela Şu'bet ibn Haccac, Hammad ibn Seleme qatarlıq meşhurlar. Oquvchilar kim o deganda Abu Davud ile İmam Bukhari rahmetullahi aleyh, İshaq ibn Rahawiylar qatarlıq kişiler bu kişiniki şagirdi bo'ladi. Bu zat deydi, hadis so'zlab bergan bizga Shu'ba deydi. Shu'baning tarjimali burun ötüp oldu. Yani bu Şu'bet ibn Haccac degan kishi şu. Anas ibn Malik'nin şagirdi. Bu adam deydi, bana Abdullah ibn Jabr so'zlab bergan edi deydi. Undaq bu zat ismi Abdullah ibn Jabr yoki Jabir el-Atik. Yani Jabir ibn Atik dediğim bir sahabe bo'lgan. Şu sahabeniki nevrisi bo'ldi. Bu adam o'zi Madina tug'an tabi'illardan hadis rivoyat qilgan ravilardan bo'lib, Anas ibn Malik'ten, mesela Abdullah ibn Ömer ibn Hattab qatarlıq kişilerden hadis rivoyat qilgan. Bu adamni mesela Şu'bet ibn Haccac aldırgan odam. Malik ibn Anas, İmam Malik rahmetullahi aleyh bu da hadis rivoyat qilgan. Hem de ulemalarniki bu adamga qarta berilgan bahası Yahya ibn Ma'in, Ebu Hatim Razi qatarlıq danlıq hadis alimlari bunu işencilik deb süpetlagan bu adamlar. Bu zat hem de ustazi Anas ibn Malik radıyallahu anhu da rivayet qildi. Anas ibn Malik'nin tercümalım ötü özü sahabe. Anas ibn Malik Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan hadis rivayet qilib, bunda Peygamberimiz şundaq deydi. Ensarlarni yaxshi ko'rmak imonning belgisidir. Ensarlarni üç görüş, ulardan nefretleniş munofiqlikning belgisidir dedi Peygamberimiz. Endi bu hadis tüngil o'qigan hadislarniki ishiga kirib ketish kerak ma'no jihatdan. U bo'lsa-mu, masalan, bir insonni Alloh rizoligi uchun yaxshi ko'rish degan bir mazmun o'tganda, mushularmi o'sha Alloh rizoligi uchun yaxshi ko'riladigan insonlar qatoridagi kishilar, ansariylarmi? Umum jihatdan elbetqa vaqtida. Lekin bu yerda hamda Peygamberimiz bu yerda xoslaştırib, alayda farqlantirib, ansariylarni yaxshi ko'rmak deb farqli holatda keltirishi bularning naqadar maqomining, o'rnining, darajasining yuqori ekanligini bildirdi. Hamda chunki ansariylar o'zi shu Madinada yashagan Aws va Xazraj qabilasidan iborat davrdagi arablar bo'lib, Peygamber aleyhissalatu vesselam hayatida en
şu musibatning, balay afetning eng yuqori pellesiga chiqqan paytlarda o'zi turli har qaysi qabilalarda haj vaqtlarida, haj mavsumlarida turli qabilalarga o'zini tanlab vaqtida meni bir o'z qo'yningizga olsanglar, menga boshpana bo'lsanglar, menga ega bo'lsanglar, mush dinning da'vatini birga davom etsak degandek so'zlarni tashviq qilib qo'ysimi, nurg'un qabilalar Rasulullohni qabul qilib unmagan. Hatta rivoyatlarda deyilishicha payg'ambarimiz 26 qabilaga o'zini tanlagan deydi. 26 qabilaga. Bu 26 qabilaning ichida birdan-bir payg'ambar alayhisolatu vasallamni o'z qo'yniga olgan, yordamda bo'lgan kishilar mush ansariylar, ya'ni Avs va Xazraj qabilasi. Chunki bular payg'ambar alayhisolatu vasallamni o'z jini bilan, o'z meli bilan, balavoqilari bilan Rasulullohni qo'g'digan, mush dinni qo'g'digan xalqdir. Chunki ayni vaqtida ansariylarning, ya'ni Avs va Xazraj qabilasining payg'ambar alayhisolatu vasallamga boshpanolik berib, Rasulullohning atrofidagi musulmonlarning hijrat qilish o'rnini belgilab, bularni o'z qo'yniga olganlik bu Arab yerim oralidagi butkul arablarga jang e'lon qilganlik bu. Shunlashqa payg'ambar alayhisolatu vasallam bularga bir vafo yusidan bularni yaxshi ko'rish imondir, bularni yomon ko'rish munofiqlikdir deb bu bir sifatni alohida bir yerda gavlandirgan. Yana bir hadisda payg'ambar alayhisolatu vasallam umum sahobalarniki so'zni qilib, kim ularni yaxshi ko'rsa, men ularni o'z sevgim bilan so'yman. Kim ulardan uch ko'rib, ulardan nafratlansa, ularni nafratim bilan, o'shkim bilan ularni uch ko'rmaydi degan payg'ambarimiz. Alloh taolo qalbimizga ansariylarning butun sahobalarniki sevgi muhabbatini sağsun. Muhammed ibn İsmail tövendeki hadisga bab qo'ymabdi. Bab qo'ymay faqatla hadisni keltiribdi da. Chunki bu hadis yuqorqi 17 nomerli hadis bilan munosabati bor. Nima deganda 17 nomerli hadisda ansarlarni yaxshi ko'rish haqida gap qilyapti. Lekin ansarlarni nima yaxshi ko'rmaymiz degan vaqtida 18 hadisda bularniki ish izlari bir-birlab bayon qilinyapti-da. 18 hadisda Muhammed ibn İsmail Buxoriy rahmetullahi alayhi shundoq deydi. Bizga Abul Yaman hadis so'zlab bergan edi. Abul Yamanning ismi Hakim ibn Nafi al-Himsi tarjimali boshda o'tgan. Bu odam deydi bizga Shuayb hadis so'zlab bergan edi deydi. Shuaybning ismi Shuayb ibn Dinar yoki Shuayb ibn Abi Hamza al-Qurashi. Bu odamning tarjimali o'tib bo'ldi. Bu odam Zuhriydan hadis bayon qilib beradi. Zuhriyning ismi Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri. Bu adamning kimi tarjimali boshda o'tib bo'lgan. Hamda Imom Zuhri deydi, "Menga Abu Idris Aizullah ibn Abdullah deb so'zlab bergan edi" deydi. Bu zot hamda Abu Idris al-Xavlani degan nom bilan mashhur. Xavlan asli Yamandagi bir shahri. İmam Zahabiyniga deyishcha, bu odam ayni davrda shu Suriyaniki Damashqda qozi bo'lgan ekan. Shu davrda ham voiz ham olim, o'z zamonisidagi katta buyuk olimlardan. Bu odam Hijriya 8-yil tug'ilgan, Rasululloh hayot vaqtida tug'ilgan, lekin Rasulullohga sahoba bo'lish sharafiga erishamagan. Dadasi sahoba. Lekin bu zot hamda katta buyuk cho'ng sahobalar bilan birga bo'lib, shularniki xizmatida, shularniki amroligida bo'lib nurg'un hadislarni rivoyat qilgan. Jumladan mesela Abu Zar al-Ghifari, Abu Musa al-Ashari, Abu Hurayra, Muaviyah ibn Abu Sufyan, Muaz ibn Jabal, mesela Ubadat ibn Samit qatorliq katta sahobalardan hadis rivoyat qilgan. Bu odam hamda o'zini aytib bak katta voiz ekan. Voiz degan gapini aytib o'tkir so'z tabliq qila oladigan natiqda shu zamonidagi. Ham bundan da tarix, bunda hikoya xarakterlik bunda tarixlarga oid so'zlashga usta ekanda shu zamonida. Bu odamning shogirdlarining aytdi ko'p, jumladan mesela Imom Zuhri dangliq shogirdlar bo'ladi. Undan boshqa hamda bu ulamolar bu odamga bergan nomda bahas qandaq degan vaqtida ulamolar masalan Shomniki o'z davridagi olimi deb sifatlagan. Hatto shogirdi Imom Zuhri menga Abu Idris al-Xavlani so'zlab berganki, hadis so'zlab bergan. Bu o'z davridagi Shom ahlining eng katta faqih edi deb sifatlagan. İmam Nesai rahmetullohi alayhi va undan boshqa bir qism hadis olimlari bu odamning ishonchlilik degan sifatni bergan. Bu ishonchlilik degan sifat hadis ilmidagi nihoyat muhim kuchga ega bir sifat.
Bu adam Hicriyaniki 80-yilda o'lib ketganligi qayd qilinyapti. Bu adam deydi, haqiqatan Ubadat ibn Samit radhiyallohu anhu Badr urushiga qatnashgan va Aqaba bay'at kechisi uyushma boshliqlarining biri bo'lgan odam edi deydi. Ubadat ibn Samit Hijriya 34-yilda o'lib ketgan buyuk sahobalardan, o'zi Ansarilarning Xazraj qabilasidan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning hayotida bu siyosiy harakatlarning hammasiga qatnashgan urushlarga. Misr, Sham qatorliq yerdagi shu xaliflar davridagi ishg'oliyat harakatlariga, siyosiy harakatlarga bu odam qatnashgan. Bu zot hamda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Madinaga hijrat qilishdan burun musulmon bo'lgan. Bu yerda uyushma boshlig'ining birisi bo'lgan deganga Payg'ambarimiz shu ikkinchi qatimliq Aqaba bay'atida bir uyushma a'zosini saylab chiqqan. Makkada, shu Minada kechida. Makka mushriklarida yo'shirin holatda. Shu o'shki a'zo bo'lganda, o'shki cho'ng boshliq hamda guruh boshliqlari bo'ldi. Shu o'shki guruh boshlig'ining birisi Ubadat ibn Samit bo'lgan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'z zamonasida bu odamni ba'zi sadaqat yig'ish ishlarga, ya'ni moliya xizmatlari bilan mashg'ul bo'lgan. O'zini Qur'on yodlagan hafiz, shu Madinadagi kambag'al, ojiz, ahli sufiga Qur'on o'qitadigan odam. Keyingi mezgillarda bu odam Shamga ko'chib ketgan, Shamda tug'ilgan. O'z zamonasida shu Qur'oni Karimni to'plagan kishilarning qatorida bor bu kishi hamda. Umar ibn Xattobning zamonasida shu Yazid ibn Abi Sufyan Madinaga xat yozganda Umar roziyallohu anhuga bu Shamga bir odam avatsanglar, bu Qur'on o'qitadigan, ilm o'qitadigan odam kerak bo'lib qoldi deganda, bu 3 odam avatganda, 3 odamning birisi shu Ubadat ibn Samit. Bu odam Falastinda Baytul Maqdisda shu yerda turib, shu yerda hem qozi bo'lgan. Bir vaqt qozilar asosan shu ilm o'qitish bilan mashg'ul bo'ldi ko'pincha. Bu odamniki qabrisi hozir Ramlada, Ramlada Isroiliyaning kontrolligida deyman. Bu odamniki 181 dona hadisi var. Niki meşhur şagirdleri mesela Enes ibn Malik sahabe, mesela Ebu Müslim el-Havlani, Ebu İdris el-Havlani qatorliq meşhur tabi'illar şagirdleri bo'ldi. Endi Bedir'e qatnashgan deganligimi bu odamniki alayda bir gavdlik, farqliq bir sifati. Endi Bedir'e qatnashgan sahobalarniki gunohi mutlaq kechirilgan hamda. Bu odam so'z qilib hamda Payg'ambar alayhisolatu vasallam haqiqatan mundoq degan edi. Etrafida bir turkum, bir guruh sahobalar botdi shu vaqtda dedi. Bana bay'at beringlar, bana va'da beringlar dedi Payg'ambarimiz. Bu bay'atning ma'nosi va'da berish, va'da elish. Allah'a hech narsani sherik keltirmaslikka va'da beringlar birinchi. Ikkinchi o'g'irlik qilmaslikka va'da beringlar. Uchinchi zina fohish qilmaslikka va'da beringlar. To'rtinchi ballarni o'ltirmaslikka va'da beringlar deyishdiki bu sabab hamda. Chunki arablarda ayni vaqtida ballarni ikki nuqtadan ko'mbetadigan, o'ltiradigan avvallar bor. Biri hamda bak ocharchilik ayni vaqtlar arab yermarlarda hech narsa unmaydi. Shuning uchun bu kambag'allikdan ensirab o'ltiradigan ishlar bor. Yana birisi qizlarni ko'mitadigan, qizlar bir ornumus deb qarab arablar ayni vaqtida. Hammasi emas. Lekin shu vaqtida hamda bir tarqalgan ijtimoiy bir hodisa shu vaqtida. Qizlarni ko'mitadigan avvallar bor. Shunga buni alayda ta'kidlab bu yerda ballariinglarni o'ltirmanglar dedi. Mushunga va'da beringlar dedi. Yana birisi putqulanglarning orasida iftira, tuhmat qilib başqalarını yalğan yavdaq töhmet bilen töhmet çaplamanglar dedi. Nemishqa bu yerda qo'l putni ishlatgan degan vaqtida, chunki bu töhmet ayni vaqtlarda hozirgidek telefon, internet yo'q. O paytlarda asosan bir töhmet qilish uchun atayin berib töhmet qilib, suxanchilik qilib, orni buzdigan, qabila orasini buzdigan avvallar aytdi ko'p. Durus ayollarga töhmet qildigan avvallarmi shu davrdan aytdi ko'p. Taralgan boğaçqa, hem bu nayetlilikı eyip sanağaçqa, igir günah tüpeyildin Peygamberimiz bir yerde, müştak kımmasıqa bir yerde vədili vadı Araplardan. Yeni bir kısım alımlar, hem de kol putununun arasıda degenini tüsbetlep, bir yerde kolulan putunun aralığında kalip var. Bu erkandaq bir iftira, töhmetninki kiliş menbəsiymiş kaliptin, nefstin kilidi, kaliptin kilidi. Şunun için şu kalbinler arqılıq, dilinglar ve tilinglar orqali, endi bu qalbning tarjimoni tilida
Bu arqılıq sizlər töhmət, böhtan çaplamaqlar başqalarga deydi. Bu am, meyli ayollarga töhmət qilish olsun, meyli erlarga töhmət qilish olsun, turli gunoh ma'siyat bilan, yomon ishlar bilan töhmət qilish bu ig'ir gunohlar qatoriga kirdi. Shuning uchun payg'ambarimiz bu yerda ansariylardan va'da qilyapti. Endi yaxshi ishlar bo'layotgan avvalda menga osiy bo'lmanglar. Yaxshi ishlar buyurgan vaqtimda menga osiy bo'lmanglar demoqchi. Endi sizlarning ichinglardan kim o'z mushu bay'itiga, ahdiga, va'dasiga vafo qilib chin tura olsa, buning ajri, buning mukofoti Allohning ustidadir. Buning ajrini Alloh taolo o'zi berdir dedi. Endi inson o'zi insonlik tufaylidan masalan, mushu menga va'da bergan ishlarni qilmaslikqa va'da berib, lekin va'daga xiloflik qilib mush gunohlarni qilib qolsa, mush gunohlardan birasini qilib qolsa, shu qilmishi tufaylidan dunyoda jazolanib qolsa bu odam deydi. Bu dunyoda tortgan jafoyi, jazosi u odam uchun kaforatdir. Gunohga kaforatdir. Agar lekin bir qism gunohlar bor masalan, uning jazosi berilgan bilan u kaforat bo'lmaydigan masalan, murtad o'zi murtad petib o'lib ketgan bo'lsa, mushrik o'lib ketgan bo'lsa yoki iymondan yenib, bu o'ltirilgan bo'lsa masalan islomiy nizom tarafidan, bu ya'ni kaforat bo'lmaydi. Endi kim shu gunohlarni birasini yana qilib qilib, Alloh taolo uni sitir qilibdi, Alloh uni yepibdi, yoshiribdi, u Allohga deydi. Xolisa afu qiladi, xolisa jazolaydi. Bununda ham bir qism xavorijlar, mu'tazilaga nisbatan raddiya bor desinki bu oxirida. Chunki ular bu kabir gunohlar o'lib ketgan kishilarni kofir deb qaraydi mu'tazilalar. Yoki davzixiy deb qaraydi keyingi mezgildagi oyatni. Bu oxirida ham xolis azoblaydi, xolis afu qildi degandan bir odam bir o'lib ketgan bo'lsa, uni davzixiy yoki jannati deb mutlaqlashtirishmi noyatda xato. Chunki bu Allohningki xohishi, irodasidagi bir inson bo'lib oxirat dunyosi g'aybiy dunyo. Bu Alloh inoyat o'zi biladi. Odamni jannat davzaxlarini muayyanlashtirilish bu ig'ir gunoh bu. Oxirida Ubodat ibn Samit radhiyallohu anhu payg'ambarimiz tutganni to'liqlam qilib bunday deydi. Biz payg'ambarimizga sallallohu alayhi vasallamga mush ishlar to'g'riliq biz bay'at bergan edik deydi. Ya'ni va'da nom bergan edik deydi. Va sallallohu ala nabiyyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selam ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabımızda bugün iman hakkındaki kitabındaki tövendeki babını okuyumuz. O bab olsumu fitneden kaçış dinin cümlesidir dedi. Belki din, iman, İslam mənası kelgan. Din mutlaq tələffuz qılınan vaqtda, işletilgan vaqtda lug'atda hem İslamni hem imanni ko'rsatadi. Belki fitne nima degan vaqtda hamda fitneniki ma'nosi Qur'oni Karimda, hadislarda nayati ko'p qirliq ma'nolarga ega. Lekin bu yerdagi nuqtliq ma'nosi nima degan vaqtda islomga ziyon olib keladigan yoki bir odamning musulmonlarchiligiga ziyon olib keladigan fitne fasodlar, yomon oqibatlar, ya'ni ijtimoiy yomon ahvollarni maqsad qilgan. İmam Buxoriy rahmetullahi alayhi shunday deydi, bizga Abdullah ibn Mesleme hadis so'zlab bergan edi deb. Undaqda Abdullah ibn Mesleme kim o degan vaqtda bu odamning ismi Abdullah ibn Mesleme ibn Qu'nab al-Harisi. Bu odam ayni davrdagi eng katta hadis raviylaridan. Bu odamning tigi Madinalik, Basrada yashagan keyingi mezgillarda. Ammo Madinada yashagan vaqtida İmam Malik'te o'qigan. Hatta İmam Malik Muvatta nomli o'zining mashhur hadis kitobini bu odamni yerimini o'qib tinchlatgan, bu odam yerimini İmam Malik tinchlatgan deyildi. Bu adam İmam Malik'ninki en yakın şagirdlerden, en faqih özünki yakınlardan bulundu. Hicriye 130 yıl doğulup 221 yılı Mekke'de ölüp ketken. Yani ulemalar bu vaqtda bu adam to'g'riliq bergan baholardan İmam Zahabi rahmetullahi alayh shunday deydi, bu adam Basrada yerleşken, Mekke'de ölüp ketken. Bu İmam Malik'ninki en ishonchli talibi deb sifatlagan. Hatta bu hafizdir, Şeyhül İslam'dır degan bo'lsa, Abu Zur'atur Razi men en ko'zimga issiq ko'rinadigan ulug' bir odamdan yozdim men deb shunday degan bo'lsa, Abu Hatim degan muhaddis
u adamdan men ensirmayman. Çünkü hüccet süpetlik işencilik adam degan. Şu İmam Zerkiri rahmetullahi alayhi işencilik hadis alimleri dep baha bergen. Undaqda hadis qabul qilinadigan meşhur işencilik kişiler sanıldı. Bu adamniki ustazlardan mesela Şubat ibn Haccac bu kişi neç qatım öttü başta. İmam Malik, Leys ibn Sa'd qatarlıq meşhur hadis alimleri. Bu adam da okugan, bu adamniki hadisini tanışıgan alimler İmam Bukhari. Mana görünüp turuptu. İmam Muslim, Abu Davud, Abu Hatim Razi, Abu Zur'at Razi qatarlıq katta ayın devirdiki hadis alimleri. Bu adam Malik'tin nedi sözlep bergen. Malik kim o degende Malik'ninki tercümali biraz öttü. Yani tekrarlap koyaylı. Bu adamın meşhurluğu kartta. Bu adamın ismi Malik ibn Anas ibn Malik ibn Abi Amir el-Esbahi. Medine yaşagan. Hicriye 93. yılı doğulup 179. yılı. Yani miladiye 795. yılı ölüp ketken. Özü faqih, bir muhaddis. Muşu İslam fıkhisideki en meşhur 4 mezhepniki bir bolgan Maliki mezhepniki asasçısı boldu. Bu adam nayet bilimlik, özüne ait takva, hepsine ait güçlük adam bolğaçqa hadis nayet köp yadılgan. Onun üstüne tuncu qıtım hadis ilmida kitapını yazıp qaldırgan adam muşu. Muvatta namlıq meşhur kitabı aynı devirde hiç qanaq bir hadis kitap yazılmagan vaqtida birden-bir yazılgan kitap muşu. Hadis ilmida. Ulemalar bu adam doğruluk nurgun bahalarını bergen. Mesela İmam Şafii şunaqdaydı. Ulemalarning ismi chiqsa İmam Malik yulduzdur degan. Hem tabiillardan keyinki şu Allah'ın halkı hüccet adam. Bu yerki hüccet hem bunda delil ispatlık adam deydi. Hatta İmam Şafii bu adamdaki kitabını tesvirlep Muvatta kitabı bolsa İmam Malik'ninki Allah'ın kitabından keyinki en doğru kitap degan. O vaqtda İmam Buxariyninki Sahih Buxari yazılmagan. Hem Sahih Buxari yazılganlığınızı, anda Sahih Buxari en sahih kitap derecesinde qabul qilingan. Bu adam fatva işlerinde şundaq bir katta ulema bolsun ehtiyatlık bilen muamele qilganda, bola bilmeyme degan savol javoblarni nayet köp bergen bu adam. Bu adamning hamda kichik vaqtida şu ilim o'qish jarayonidagi jafolari nayet köp. İxlos qilg'achqa shundaq mashhur olimlar bo'lgan. Aynı vaqtida hamda bu adamniki bir inisi bor ekanda. Shundan dadisi men aytib katdı şu vaqtdagi bir olim. Eshkisiga mas'ul tashlaydiganda javob bergan bolalar ham deb. Qasa inisi javob berib İmam Malik javob bermabdi-da. Shundan dadisi sel qaygandek bo'lib, boshqa gap qilmay sen şu kaptanjiq baqaman deb sel bilib bulanmabsan-da deb qo'yapti. Shu gap nayet eg'ir ketdi. Chunki kaptan vaqt ekan bu adam kichik vaqtida. Bak işimge ötep ketip dedi açıqlap men şunun yağı İbn Hurmuz degan olimning qishida men 7 yil aşı üzülmey hemravlap okudum deydi. Okudum. Bu adamniki ishkining oldiga kichik bir köpüdek bir narsa olib, aşı adamni saqlab chiqishlik o'tirib kecha olsun kecha kunduz olsun kunduz ağrılmaymış da ilimlerini öğrenip ilim tahsil qilgan dedi. Hatta ilim öğreniş jarayonida hamda şu mal dunyoni topmay, hatta ilim öğreniş için sarf qilib üçün uyning to'risining şu yog'ochlarini setib ayni vaqtida shuni shu ilim izlash yo'li sarf qilib shundaq ilim o'rgangan. Jafoliq ham ixlos holat bilan. Bu adam şu Medine'de ilim öğrengen. O vaqtida Medine ilimning merkezi, bütün İslam dünyasındaki çoğun alimlar meşhurlik kelib, hadis sözlep, fıkıh meselelerini eğitip ketadigan bir o'rinda şu paytlarda. Bu zat hamda şu Peygamber mescidida ders o'rgatgan, davomli tarat bilan taratsiz kirib boqmagan deyildi. Hattoki o'zinki umrining oxirgi mezgillarida şu bir suydik tomshiydigan bir kasallik qilib, majburiy uyda turib qolgan. Mescidinde bir kilenmegen. Nemiş kilenmeysiz ise men taratsiz Resulullah'ın mescidine kelishini men qabul ko'rmayman degan şu derecede takva zahid o'tganda. Bu adamniki şu takva kamtarlik holatlardan hamda şu hadis so'zlamoqchi bo'lsa tarat elib yoki yuyinib soqollarini tarab nihoyatda bir xil tamkin salmoq holatda turib chaqchaq qilmagan holatda bir xil tavozu kamtarlik holatda hadis so'zlaydiganda bu nima qilmoqchilar degan vaqtda men Rasulullah'ningki hadisini ham hurmatlashim kerak
deb Rasululloh qilgan bir ehtirom asosida mushtaq qiladi. Undan boshqa payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni ehtirom qilgan hurmatlardan bu odam Madinada o'zini hayotda tini ojizlab qolgan bo'lsa-mu, chunki ish qo'l palach tayoq yeb palach bo'lib qolgan. Hech cho'ngib qo'lishi qaramay bu odam shu Madinada bir uloqqa minib qo'ygan emas. Madinada nimishqa deganda payg'ambar alayhissalomning muborak jestini o'z qo'yniga olgan tuproqqa men uloq minmayman deb. Hamda hurmatniki qilib yo'q, hamda islom e'tiqodiga zid bo'lmagan ahvolda sizga har qanday hurmat qabul qilindi. Hamda bu uloq minmanglar yoki mashina minmanglar demaymiz, buni tashabbus qilmaymiz, ammo bu odam mush darajada o'zi payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki bu tug'an joyini bak hurmat qilib ehtirom qilgan. Hani bu zat Abdurrahman ibn Abdullah ibn Abdurrahman ibn Abi Sa'sa'a degan kishidan hadis rivoyat qiladi Imom Malik. Bu kishi bo'lsa Hijriya 139-yil o'lib ketgan. O'z Ibn Hibban rahmatullohi alayhi aytdi, ishonchlik deb sifatlagan bu odamni. Zat o'ziniki dadasi rivoyat qilgan. Dadasining ismi Abdullah ibn Abdurrahman. Bunu İmam Nesai, İbn Habban qatorliq kishilar buni ishonchlik odam deb sifatlaganida. Dadasi sahoba bo'lgan ekan bu kishiniki. Uhud urushiga qatnashgan, Xolid ibn Valid bilan Yamama urushiga qatnashgan odam ekan. Bu yerdagi Abdullah ibn Abdurrahman Abi Sa'id al-Khudri radhiyallohu anhudan hadis rivoyat qilyapti. Abu Sa'id al-Khudri bo'lsa ismi Sa'd ibn Malik ibn Sinan al-Khudri. Bu adam Hicriye 74-yil o'lib ketgan. O'zi layt kichik sahoba. Nimishqa degan vaqtida Uhud kuni urushga borgan vaqtda Rasululloh kichik ko'rib qaytarib o'tgan. Dadasi bu urushda Malik ibn Sinan o'lib ketgan, shahid bo'lib ketgan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam keyin yo'qlab kelgan bu kishini. Bolalarni yo'qlab kelgan bu Abu Sa'id al-Khudriyni. Bu zat cho'ng sahobalardan hadis rivoyat qilgan, masalan Jabir ibn Abdullah, Abu Bakr Siddiq, Umar radhiyallohu anhu qatorliq sahobalardan. Bu kishi masalan kichik sahobalar yoki keyin tabiinlar hadis rivoyat qilgan, masalan Anas ibn Malik, Amr ibn Sa'd, Abdullah ibn Umar ibn Xattob degandek, Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Avf tabiin masalan, Nafi' deymi, Said ibn Musayyab bular hamısı tabiinlar. Nayet ko'p, nayet bek ko'p. Bu adamniki 1170 tane hadisi bor. İmam Buxoriy bilan Muslim 43 tane hadisini rivoyat qilgan. İmam Buxoriyning Sahih Muslim dilam, Buxoriy dilam 16 tane hadis rivoyat qilgan bu odamniki. Bu mushunchalik bo'lsa bular bu kishining tarixi hamda. Bu zot deydi, Payg'ambar alayhisolatu vassalam mundaq degan. Pat fursatda musulmonlarning eng yaxshi meli qo'y bo'lib qolishi mumkin. Shu qo'ylarni elib tog'ning cho'qilarida yağmur yağdigan dalılarda qo'ylarni beqib o'tlatib yurdi. Sabab nima deganda bu shu dinini, imonini fitnadan saqlash, qutqizish uchun mushtaq tog' turalarga, dalılarga chiqdi deb Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shunday degan. Bunda avvallar degandek bo'lgan, masalan Ali ibn Abu Talib bilan Muaviyaniki davridagi fitnalarda bir qism ko'p sahobalar, tabiinlar bu fitnaga aralashmay, bu yiroq yutligan tog' turalarga chiqatgan. Masalan Salamat ibn Akva degan sahoba deymiz, Abu Zar degan sahoba deymiz. Bular bu fitnalarga qatnashmagan, yiroq tog'larga, shu sahrolarga chiqatgan bular. Mush hadislarga qarata ulamolar mushu jamoat bilan xalq bilan oralashib yashash afzalmi yoki ayrim yigona chet dalalarga chiqib o'ziniki dinini, e'tiqodini saqlab yashagan afzalmi degan masalalarda ixtilof qilishgan bo'lib, Ihya Ulumuddinda bu to'g'riliqda tafsiliy ma'lumotlar berilgan. Imom G'azaliyning ko'z qarashida bundaq masala mutlaq emas. Masalan, ba'zi odamlar uchun xalq bilan oralashib yashash afzal, ba'zi odamlar uchun ayrim yigona holatda yashagan afzal. Sharoit va makon qarta shu odamningki ta'siriga qarta, foyda ziyni qarta shu xalqqa yoki o'zininki dinni saqlab qolishga mush jihatdan cho'rdigan avval qarta buni hukm pichildi. Lekin ma hadisningki bizga beradigan hukmi hamda o'zining dinini, e'tiqodini, imonini saqlab qolish uchun fitnadan ensirgan odam cho'qim yigana yolg'iz fitna yo'q yerlarda yashagan afzal degan ma'noni bildirdi bizga.
Şoňlaşqa İmam Şafii, İmam Nevevi qatarlyk alimler şu cemaat bilen halk bilen millet bilen aralashıp yaşagan ýaxşy. Şu arkalyk musulmanlaryň sanyny köpeýtiş, özüň ýaxşylygyny şu halkyň arasynda takyş, kesellerini ýoklaş, salam beriş, salam şoarny ämlileşdiriş, emir ma'ruf nehy munkar bilen şogullanyş, ýaxşylykda özara hemkarlaşyş, hajatmenlerge ýardam beriş, cemaat sorunyna gatnaşyş qatarlyk işler bu adam ejir edip kıldygan işler. Şuna bunu aralashıp yaşagan ýaxşy dep garagan. Amma ondan başga ulemalar ýok. Eger dinaga ziyan ýetdigan işler bolup kalsa, ayrım yegana aralashma yaşagan bu ebzel degan garaşny ýaklagan. Eýin devirdeki bir kısım ulemalar bizinki sorullarymyz, hazırky jemgyýetki sorullar günah mäsiýetden hali emas, şuning üçin arlyp yaşagan ebzel depdi. Bugün kömegen, bugünkü devirde köse ulan nime diýdi, uny namalum. Birse bu hadis hemde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ninki bunda möcüzek sözleriniki biri. Hem de ahir zamanda keyinki mezgillerde bir de bütün bersatlarınki bolluğallıqı hakkında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gaybi haber bergenlikninki ispatı bu yana. Birse bu yada koy dep yada kayıt kıp koydu. Demiş ki diğer vaxtıda koy hem de haram yoki şubilik neslerden ait köp yirak hem de. Bu özlükden yetilip özlükden avıp köpüydüğün bir hayvanat. Hem ondan başka bütün peygamberlerinki şu özünki bakkan hayatıda köngen bir hayvanlarınki biri. Bununki çıkımı derdine ait köp emas, paydasına ait mol. Ondan başka bakmak, haydemek ait kolay onay boğaçka. Sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhine Sahih Bukhari namlı kitabıda bugün iman hakkındaki kitaptaki tövendeki babını okuyumuz. Bu babda Peygamber aleyhissalatu vesselam'nın men sizlerinin işçinlerde Allah'ını en yaxşı tonuyduğarakınla degan söz hakkında. Ve şundakla hakiki marifet, hakiki biliş kalbinin işidir, kalbinin şerketidir degan söz hakkında. Allah Teala bu vaqtda mundaqdaydı. Allah Teala sizlerni kalbinglarning qilmishlari tüpaylidan jazolaydi deydi. Ondaqda bu nim degan gaplar, buni hadis orqali tushunaylik. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi alayh shundaqdaydi. Bizga Muhammed ibn Salam hadis so'zlab bergan edi. Muhammed ibn Salam İmam Bukhari'ninki şu Mavara Nehrdeki Türkistan'daki ustazları. Hazırkı Baykentlik. Baykent hazır şu Kazakistan'a doğru kelemdiki. Bu adam Hicriyanın 225. yıl ölüp ketken. Şu devirde Orta Asya'daki en katta hadis rivayet kılgan çoğun muhaddislarınki biri. Bu adam öz zamanında 5 manak hadisini yazıp biletken Mavara Nehir'de. Uzun, nayet köp seferlerini kılgan, o adam nayet köp kitaplarını yazgan adamda. Bu adam onun için nayet ihlası men. Mesela özünden değişçe hem de ben 40 bin pulunu, yani 40 bin dinar yak derhem şu vaktin pullarını, ya 40 bin tilla pulunu ilim ügünüş için serip kıygan. Yani 40 bin'ni ügenge ilimimni taqtiş için serip kıygan dedi. Ma adetlik iş emes ma o. Bu öz devirdeki nayet katta Bukhara'nın Mavara an-Nehr'ninki katta ölümü alırdın. İmam Bukhari rahmetullahi aleyh mana muş kişiniki şagirti boldu. Orta Asya'da Mavara an-Nehr'de nayet köp nurgun ölümalarını terbiyeleyen, yetiştirgen alimlarınki biri. Bu kişi deydi bizge abde hadis sözlep bergen ya haber vergen idi dedi. Bu abde tipti Suleyman el-Killabi bu adam Hicriye 187 yılı ölüp ketken. Özüne ait işencilik, lekin ait kembagal yaşayan adam. Şunda bolsun ayetde bek takva, salih ötkende. Bu zat mı şu Irak'nınki hazırkı şu Kufa şehrinde ölüp ketken. Bazıları hem de 188. yıl depti. Bir yıl aldık yani farkı var. İmam Ahmed ibn Hanbel nayet bekmişencilik deb sifatlagan. Öz nayet yaxshi lekin qattiq kambag'al o'tgan. O'zining uchisi juki bo'lgan deydi. Bir kichikkin pul yarimodakmishda holat o'tgan odam deb sifatlabdi. Hamda bu odam Hishamdan hadis rivoyat qilibdi. Undaqda Hisham kim o? Hisham burun o'tdi bo'g'ay. Bu odamning ismi Hisham ibn Urvat ibn Zubayr ibn Avvam. Zubayr ibn Avvamning nevrisi bo'ldi. Bu kişi özün dadisi rivayet kıldı. Dadisi Urvat ibn Zübeyir. Bu kişinin tercümanı mütep oldu. Abdullah ibn Zübeyir'ninki enisi oldu. Bu zat Ayşe radıyallahu anh'ın hadisi rivayet kıldı. Ayşe anamız Peygamberimizin en sevimlik ayali. Ayşe bint Ebu Bakır Sıddık. Hicri 58 yıl ölüp ketken.
Bu anımızı ta'riflash hojatsiz. Bu anımız shundoq deydi. Payg'ambar alayhissalatu vassalam sahobalarni biror ishga burmoqchi bo'lsa, ularning toqati yetadigan, kuchi yetadigan qulay ishlarga buraydi deydi. Ular bu sahobalar Rasulullah'a debdi-de, "Ya Rasulullah, biz sizlarga o'xshamaymiz. Biz bir oddiy bir bandalar. Alloh taolo sizning o'tmishdagi va keyingi gunohlarning hammasini mag'firat qilgan." Shuning bilan Rasulullahning g'azab kelib, hatto yuzlarida bu g'azab o'tlari ko'rinib, bilinib qoladi deydi. Ondan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qayib bundoq deydi. Men sizlarning ichinglar ichida Allohdan eng bek qo'rqadigan, Allohni eng yaxshi taniydigan birsijimi? Sizlarning ichinglarda hammadan yaxshi taniydigan menjimi deb mushtaq qayib ketadi dedi. Bu hadisni nimani tushunamiz degan vaqtida payg'ambar alayhissalatu vasallam butun umum insonlarniki musulmonlarning umum toqatini his qilgan nuqtadan chiqish qilib turib, shularning kundalik har xil turmush sharoitiga beqib bu ibodat usullarini har xil vaqtlarga, har xil makonlarga qarab bo'lib belgilaganda, ona eng afzal ibodat nima degan vaqtida öz peytida, öz vaqtida, munosib sharoitida Allohni ilohni rozi qilgudek shaklda qilingan ibodat eng afzal ibodat bo'ldi. Shuning uchun payg'ambarlar Allohni rozi qilish vaqtini, peytini eng yaxshi bilguchilardir. Babninki 5'ida ma'rifat qalbning ishidir dedik. Bu nima degan bo'ldi desak, bu yerdagi ma'rifat ulamolarning nazarida bu iymon ma'nosida kelgan. Undaqda Allah'ını haqiqiy shu ishonchlik holatda shak shubhasiz bilish nuqtasi nerede bo'ldi deganda aql kallada emas, bu qalbda bo'ladi, qalbda. Qalbda haqiqiy shu Allah'ni bilishdan iborat bir iymon o'rnab muqimlashgan vaqtida o'zlikdan bu yerda amal hosil bo'lishga boshlaydi. Şolaşqa şu dini meselelarda aqldan bekrak şu qalbninki ovoziga, qalbninki sadosiga bekrak, qalbni bekrak tanışıgan yaxshi bu jihatda. Demak, iymon qalbning bilishi bilan takomillashudiki, hargizmi aqlning bilishi bilan emas. Aqlning bilishi ma'lum doirada, cheklik doirada bo'ldi. Ham foyda manfaat o'lchimini asos qildi aql ko'pincha holda. Qalb bo'lsa, hamda haqiqiy iymon o'rnagan vaqtida mutlaq taslimiyatchilik asosida Alloh taologa bo'ysunadi. Bunda foyda manfaat ko'zlash bo'lmaydi. Bu iymondan Allohni hurmatlash, Allohni ulug'lash, Allohdan hayo qilish, Allohdan ayminish qatorliq esil iymoniy tuyg'ular shuni holatda ham kuchib ziyoda avunib oshadigan gap. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabı dersimizin devamında bugün iman hakkındaki kitabının tövendeki babıda İmam Bukhari mundaqdaydı. Ot küçüp gitişini halimgan okşaş insan küfür bop gitişini yoki kafir bop gitişini halimaslık yaman görüş yoki üç görüş bunda tuyg'uni yoki bunda holatni bunu imanning qatoridan imanning jumlasidagi bir yaxshi bir ijobiy tuyg'u deb shu babni o'tirib qo'yapti. 21 hadisda İmam Bukhari rahmetullahi alayh shundoq deydi. Bizga Sulaymon ibn Harb hadis so'zlab bergan edi deb. Endi Sulaymon ibn Harb ayni vaqtida Makkaning qozisi bo'lgan, nayt ko'p hadis rivoyat qilgan bir muhaddislarniki biri. Bu odam ishonchlik, nayt hafiz, 140-yili tug'ilib 214-yili Mekke'nin qozisi bo'lgan. Bundan keyin uzoq o'tmaylar 224-yili bu odam shu Basraga qaytib, Basrada o'lib ketgan. O'z davridagi nayt mashhur raviylar bilan hadisshunoslar bilan hadis o'qigan, masalan Sulaymon ibn Mughira, Shu'bat ibn Ayyash qatorli kishilar bilan. Endi bu odamniki mashhur shogirdlaridan Imom Buxoriy, Abu Davud, Abu Zur'at ar-Razi, qatorli Ahmad ibn Hanbal, Yahya ibn Sa'id al-Qattan qatorliq mashhurlar bu odamniki shogird bo'ldi. Endi o'z davrida ulamolar bu odamga qandoq baholarni bergan degan vaqtida 10 minglagan hadislarni rivoyat qiladi deydi. Qo'lida bir kitob yo'q. Demak bu odamningki zakirsi nihoyat kuchli.
Her bir hadisni özüne ayeti yadlap, pişik, puxta halatda azmay özünün başqalarga öğütüp qılat dedi. Hatta bu adamninki bazı qıtıp sorularda 40 mingdak adam qatnaşqan dedi. Çünkü Abbasilarniki halifesi şu Ma'mun'niki qasrda Bagdadda şu paytaxtda o adamga nayet alaydı bir urun qo'yilgan ders o'tkazilgan bir munbar. Demek şu öz devirde nayet işençilik, nayet süpetlik hadis o'tkazilgan alim demekçi. Bu adam dedi bizge Şu'be hadisi üzerine bergen edeydi. Şu'be'ninki tercümanı başta ötep oldu. Şu'be ibn Haccac. Bu Şu'be hem de Qatade'nin hadis rivayet kılgan. Qatade'ninki tercümanı ötep oldu. Qatade ibn Daame degan kişi şu. Bu adam hem de Enes ibn Malik radıyallahu anhu'dan hadis bayan kılıyordu. Enes ibn Malik'ninki tercümanı ötep oldu. Hem de bu 21. numaralık bu hadis başta bir ötken. Başka bir fiqh mezmununa asas kılıp durup ötken. İmanın halaveti degan bab ötken. Şu vaqtida bu Enes ibn Malik nomidan rivayet qilingan, lekin yuqoridagi raviylar tarafidan emas. Başqa o'xshamagan raviylar tarafidan başta bir o'tilgan. Hamda Enes ibn Malik radhiyallohu anhu din Qatada rivayet qilib, Enes Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan rivayet qiladi. Peygamberimiz shundaq dedi, 3 sifat var dedi. Yani 3 hislet var. Şu 3 hislet bir insanda emeliylese, şu insanın vücudu çıksa, bu adam imanın halavetini, huzurunu titalaydı o dedi. Hem de halavet, huzur bazı cismani buludu. Yemek, içmek ve başka huzurlar tarafından. Bir kısım huzurlu buldu. Ruhi ve kalbi huzurlu oldu. Bu yerdeki huzur, ruhi ve kalbi huzurun demek Peygamberimiz. Undaqda muşu 3 xil sifat qaysıydı degende birincisi Allah ve Allah'ın Resulü o adamga şundaq söyümlük buluş gerek ki o ikisinden başka yani Allah'ın Resulü'den başka hiç nersini yoki hiç kimni bu kadar söylemesi gerek dedi. İnsanga en kıymetli narsa özünün nefsi, özünün cini, hatta özünün nefsidin, özünün cinidan mı artık haleti yaxşı göreş gerek. Bana bu imanın halavetini tepişinin bir sıfatı, bir kısleti. İkincisi bir bendine, bir insanı yaxşı görgen vaxtida Allah rızalık için yaxşı görüş gerek. Hem bu yerdeki yaxşı görüş imani huzur kuvvetini asas kılgandaki yaxşı görüşte. Yani bir adam hissiyat noktasından emas, yoki foyda manfaat noktasından emas, yoki shaklga emas va yoki o'zining g'urbatchiligini yo'qotish uchun masalancha yolg'ondan mundaq mijozning nafsining mundaq ichi siqilishini yo'qotish g'araz tufaylidan emas, haqiqiy Alloh rizolik uchun. Allah rızalık için başkalarını yaxşı ko'rgan vaqtida bu odamniki yaxshi ishlar bilan, go'zal ishlar bilan iymoni ziyoda bo'ladi. Ondan başqa mesela bir yaxshi ishlarga yoki yomon ishlarga yo'liqqan vaqtida yaxshi ishlardan bu odamni xursand bo'ladi. Yomon ishlar duch kelgan vaqtida chiroyli, samimiy, yoshirin holatda bunga samimiy nasihat qiladi. Qalbida, dilida bir xil ichilish, yoyrash bo'ladi masalancha. Mümin qarindoshlar bilan, yaxshilar bilan do'st bo'lgan vaqtida bundan xursand bo'ladi. Lekin hissiyati muhabbatda, yaxshi ko'rishda unda bo'lmaydi. Boshqa og'in tutgan vaqtda uni kundashlik qiladigan, ishchi qiladigan, ustuqlar ko'rgan vaqtida unga hasad qiladigan, o'chmanlik qiladigan, nafsida unga bir xil yig'ilish, siqilish paydo bo'ladigan qatorliq masalan bir qism yomon tuyg'ular, salbiy tuyg'ular paydo bo'lsa, bu haqiqiy Allohni yaxshi ko'rish borasiga Allah için yaxshi ko'rish bilan bandani Allah için yaxshi ko'rish borisidagi yaxshi ko'rish bo'lmaydi. Bu undaqda yoki shaxsiy g'araz, yoki dunyo manfaat, yoki siqilishni yo'qotish, bir o'lpatlish g'arazidagi yaxshi ko'rish qatoridan bo'ldi. Onundan boshqa uchinchisi iymon halovatini huzurini tetishning uchinchi sababi xislati. Bir odam Hem Allah Teala küfürden qutqazgandan keyin, yani musulmon qilgandan keyin demakchi bir odam, yoki musulmon cho'ng bo'lgandan keyin bu odam kafir bo'lib ketishni yoki dinsiz bo'lib ketishni shundoq uch ko'rsa dedi. Yomon ko'rsa, xuddi bir odam o't quchib ketishni shundoq odam nafsida tabiiylam yomon ko'rdi. To'noq quchib ketishni yoki o't quchib ketishni yoki kuyib ketishni tabiiy yomon ko'rdi. Oshni yomon ko'rgan tuyg'u o'xshash bir kafir bo'lib ketishni shundoq yoki dinsiz bo'lib ketishni shunda yomon ko'radigan vaqtida
Bu adam haqiqiy imonniki huzurun tetiydi deydi. Undaqda bu adam bir hidoyatdan, imondan, islomdan, o'z dinidan bir xil huzur his qiladi, xushallik his qiladi, saodat his qiladi. Dinidan, imonidan saodat, huzur his qilgan vaqtida dinini kichikgina bir dunyo uchun sotmaydi. Dinini dunyoning bir xilma-xil duch kelgan to'salg'uliq qarta bir qiziqtirish, moddiy qiziqtirishlarga qarta bu odam o'zining dinini satmaydi, imandan voz kechmaydi. Demak, imonning fayzini suradigan uch xil alomat shu. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabındaki dersimizin devamında bugün Bukhari'nin iman kitabı namlı kitaptan iman əhlinin, müminlərin əməldə xilmi-xil fərqliq dərəcələrə bölünməyi haqqındakı babını oxuyuruz. 22-ci numaralı bu hadisdə Muhammed ibn İsmail Bukhari şundaq deydi bizə İsmail hadis sözləb bəgən idi. İsmail ismi İsmail ibn Abi Uveys. Bu kişi İmam Malik rahmetullahi aleyhinki sınırlısının balısı oldu. Yani İmam Malik onun taraf tağısı. Dadısı mı hadis şunas, hem tağısı mı hadis şunas, tağısından başkalardan ait köp hadislerini rivayet kılgan. İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bu kişiden hadis rivayet kılgan hem ustaz. Hatta İmam Müslim'nin ustaz oldu. Ulemalar bu kişiye qandarak baha bergen degende bir kısım ulemalar bu kişini zayıf deb, aciz hadis ilmida deb qaragan. Bazılar o'zi rastgel, aqlisal acizroq deb. Bu aql acizligi bizning hozir tushunchimizga aql acizligi emas, hadis ilmidagi ayrim yakka bir atalg'u bu. İmam Bukhari rahmetullahi alayh bu dadisdan yaxshiroq deb bu odamga ko'p hadis rivoyat qilgan ekan. Bir qism ulamalar masalan Hakim qatorliq hadis olimlari İmam Müslimda İmam Bukhari'ninki mush kishidan hadis rivoyat qilganligini ayiblagan. Bundaq bir ojiz, zaif odamdan nima hadis rivoyat qildi deb. Ammo Bukhari'ninki o'zinga ma'lum darajada qo'ygan talbi va bildigan tarif bo'lishi mumkin. Bu adam Hijriya 226-yilda o'lib ketgan. Bu adam dedi, bana Malik hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu ona taraf tağısı İmam Malik rahmetullahi aleyh şu Malik mezhebindeki asaschisi. Bu adamniki tercümali başta ötüp oldu. Hem İmam Malik rahmetullahi aleyh Amr ibn Yahya el-Mazani'den hadis rivayet kıldı. Ondaqda bu kişi işencilik adam deb süpetlengen. Hadis alimlarining qarshida bo'lib İmam Nesai rahmetullahi aleyh bu kishi Hijriya 140-yilda o'lib ketgan. Bu kishiniki tabiinlardan, dadisidan ve onun başka Medine'deki meşhurlardan hadis rivayet qilganligi qayd qilindi. Bu Amr ibn Yahya o'zining dadisidan hadis rivayet qilyapti. Dadisi kim o degan vaqtida dadisining ismi Yahya ibn Imara. O'zi Ansarilardan. O'zi tabiin, şu aynı davrdagi hadis rivayet qilgan muhaddis. Medine'lik adam bulup özüne ait işencilik deb sübetlengen. Bu kişi sahabelardan mesela Enes ibn Malik, Peygamberimizin hizmetçisi Şukran, Qatarlık mesela Ebu Said el-Hudri, Qatarlık sahabelardan hadis rivayet kılgan. Bu adamdan mı köplügen kişiler hadis rivayet kılgan da mesela oğlu Muhammed ibn Muslim ibn Şehab el-Zuhri Qatarlıkla. Bu kişini hem de Muhammed ibn İshaq, İmam Nesai, Zahib ibn Hacer Asqalani Qatarlık meşhur hadis alimleri işencilik adam deb sübetlengen. Bu adam Ebu Said el-Hudri radıyallahu anhu'dan rivayet kıldı bu hadisini. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anhu'nunki tercümalı başta ötep oldu. Bu sahabe Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan rivayet kılıp Peygamberimiz şundak dedi ki cennet ehli cennetki kirdi. Devzakı layık adamla devzakı kirdi. Ondan Allah subhanahu ve teala mundak deydi. Hem de cennet ehli kişilerine cennet layık kişilerini cennetke yolu sebep bulab devzak layık kişilerini devzak yolu sebep bulab Allah Teala mundak deytkende devzaktan kalbi de bir tal maşçilik bir iman va adamni devzaktan chiqaringlar deb buyurdi ekanda Allah. Shuning bilan bu kishilar devzakdan chiqirilib qarsa noat qordab ketgan, ko'p hamda devzakda. Ular shu vaqtida hayot o'stingiga tashlandi ekanda. İmam Malik bu yerda shak qilib qolibdi. Hayami yoki hayotmi deb bilaman. Ular xuddi bu eriqning bo'yida don urug' o'sganga o'xshash, unganga o'xshash qaytadan unidi deydi. Yana alninki qorliqi yo'qoladi-da. Tamam sen
Bu erik östang boyda ösken bu yeni bu ösümlük özüne ait sırık, egri bügürü haletde ösülemez mi dedi. Hem de Vahhab degan alim şundaq dedi, bizga amr hayat deb bergan edi dedi. Undaqda İmam Malikning ashaqqiga rivoyati hayamu hayatmi degan bilinmaganligi ma tuvandagi ma so'z bilan demak bu hayat üstüne degan so'z bu yerda ta'kidlandi. İmam Buxoriy rahmatullohi alayh bu yerda xardalin min xayrin degan. Ya'ni imondan deganning o'rniga ba'zida yoki tushundirganda yaxshilikdan iborat bir moshchilik, bir tal danchilik bir yaxshilik bo'lsa qalbida bu kishini davzaqdan chiqaringlar deyildi degan. Undaqda bu yerda davzaqqa kirgan kishilar Alloh taoloning rahmat iltifoti bilan davzaqdan chiqqandan keyin bularniki badallari, tallari qaytadan o'sib, qaytadan buningga bir sifat kirib, xuddi yumron o'simlik o'xshash nihoyatda chiroyli ravishda bularniki jismi, teni bir nuroniy holatga to'ladi ekanda jannatga kirishga loyiq bo'lish uchun. Bu hadisda yana shu Mu'tazila firqasi bilan hamda shu Murji'a firqasiga qarta bir raddiya bor. Masalan, Murji'alar iymon faqat o'zgarmaydi, bir holatda bo'ladi deb qaragan. Bu hadisda iymonmi nihoyatda farqli darajalik holda bo'lganligi chiqib turdi. Yana birisi hamda Mu'tazila firqasi, masalan, islomiy firqalardagi Mu'tazila firqasi shu kabir gunoh qilgan odamlar davzaqda mangu qoladi degan. Amaliyotda hadis deydi, qalbida kichikgina bir yaxshilik va adam davzaqdan ma'lum bir jazoni o'tab bo'lganingizda davzaqdan chiqilganligi haqida bu yerda aniq keskin isbot chiqyapti bu hadisdan. Undaqda buning oxirgi 23-hadis bir-biriga munosabatlikmi, bog'liqmi, uni qarab boqayliksa. Numurliq hadisda Muhammad ibn İsmail Buxoriy rahmatullohi alayhi shundaq deydi, bizga Muhammad ibn Ubaydullah degan kishi hadis so'zlab bergan edi dedi. Muhammad ibn Ubeydullah'nınki kunyesi Ebu Sabit. Ebu Sabit el-Medeni. Özü Medine'de yaşayan adam. Bu kişi aynı devirdeki şu hadis ulemalarınınki biri. İmam Bukhari'ninki ustaz oldu. Bu kişi Osman ibn Affan ailesi tebe şularınınki terbiyesi çoğun olan bir kişi. Özü hem ticaret kılıdığan hem şu devirdeki katta fakihlerninki biri. Irak kelip Irak'ta Medine'de öğrengen ilimlerde Irak tak atkan. Bu kişi hem de hadis alimlerden Ebu Hatim Razi İbn Hibban qatarlıq kişiler mesela Rastil, Şencilik, Hafiz dügen sübetlerden sübetligen. Bu kişi mesela İmam Malik'ten ondan başka bir Türk'ün kişilerden hadis rivayet kılgan. Bu adamdan hadis rivayet kılgan kişiler mesela İmam Bukhari, İmam Nesai qatarlıq katta hadis şu naslar. Yani bu adam Muhammed ibn Ubaydullah şundaq dedi. Bizga İbrahim ibn Sa'd degan kishi hadis so'zlab bergan edi. Bu kishi İbrahim ibn Sa'd az-Zuhri, o'zi Quraysh qabilasidan Muhammed ibn Muslim ibn Shahab az-Zuhri bilan bir jamoat adam bu. O'zi Bag'dodda yashagan, Bag'dod tutgan, shu ayni davrdagi ishonchli ulamolar qatoridan sanalgan adam. Madina Munawvarda bu adam shu qozilik mansibi bilan shug'ullangan. Çünkü dadısı Sa'd ibn İbrahim degan kişi aynı vaqtda Medine'nin qazisi olgan ekan. Bu kishiniki bir qilmishi shu naqshini durust deb fatvo bergan ekanda o'z zamonida, Harun Rashidning zamonida. Shuni bir qism ulamolar bu kishini hadis rivoyat qilgan unmagan ekan. Lekin hamda İmam Ahmedning bolalarida mesela Abdullah ibn Ahmed ibn Hanbal ishonchlik odam deb sifatlagan bu kishini. Lekin İmam Ebu Davud bu kişi ishonchlik odam deb sifatlagan. Endi bu kişi Salih'ten hadis rivoyat qilyapti. Salih kim o degan vaqtda Salih ibn Kaysan bu odam hijriya 140-yil o'lib ketgan. Lekin o'zi ham o'zininki yoshlik davri, Madinada o'tgan. Madinaning ayni davridagi katta ulamolarda hadis o'rgangan, ilm o'rgangan, o'zimi aytsa tabiin odam. Mesela Abdullah ibn Ömer radıyallahu anhu mesela bu kişini ko'rgan, hatta bu kişini hadis rivoyat qilgan, bu kişiniki ustozlar nayatda bilimlik odamlar mesela Urvat ibn Zubayrga o'xshash. O'zi nayatda bilimlik odam bo'lg'achqa Umar ibn Abdulazizninki shu bolalarga bu odam ta'lim tarbiya bergan ekan Madinada. Madinada Umar ibn Abdulaziz vali vaqtida. İmam Ahmed rahmetullohi alayhi bu odamni nayatda yaxshi sifatlar bilan sifatlagan. Bu zaten ustazı İbn Şahab'dan rivayet kılmadı. İbn Şahab, Muhammed ibn Muslim ibn Şahab Zuhri, bu kişinin tercümalı müteb oldu.
Hem İbn Şihab Ebi Umame ibn Sahl ibn Hunayf bu kişinin hadis rivayet kılmatıdı. Ebi Umame Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şu zamanında tuğulgan küçük bir bala. Bir kısım kişiler bunu mesela İmam Zahabi İbn Hacer'le bu kişinin sahabe dep qaragan. Özü şu Ensarlarınki Avs kabilesinden. Ama dadısınınki sahabekelikde şek yok. Özü Hicriye 100. yılı İskenderiye'de ölüp ketken Mısır'ın İskenderiye'de. Özü dadısı Bedir'e katlaşkan sahabe. Onun üstüge bu adam şu Osman, Hazreti Osman ibn Affan muhasir gelinliği vaxtıda imam bulup Medinelikler namaz okup bergen. Demek şu devirde özüne ait ilimlik, bilimlik adam ikilik çıkıp durdu da. Endi bu kişi Ebu Sa'id el-Hudri radiyallahu anhu'dan sahabeden hadis anlaganken. Özü çoğun sahabelerden anlattı da bunu. Bu adam şundaqtaydı Ebu Sa'id el-Hudri. Peygamber aleyhissalatu vesselam şundaq degen idi dedi. Men uxlab qalgandim dedi Peygamberimiz. Şu vaxtıda şükür etdi de ben kişilerini gördüm. Hemmesi aldımdan ötevatı dedi bana. Onların uçusu da kiyim, köynekli var. Bazılarının ki köyneki şu köksüge kilidike. Bazılarının ondan astırak şu astırak kildiken de kıskırak. Bana Ömer ibn Hattab aldımda öttü de dedi şu vaxtıda. Onun uçusu bir köynek varken o köynek nasıl sörüldürüp yaptı. Bu nima degan vaqtida uzunken de hem bir kamil bütün kelgan. Şunda ular dediki ya Resulallah bu tushuniki ta'biri nimidir deb so'raganda Peygamberimiz bunun ta'biri dindir degan. Endi Peygamber sallallohu alayhi vasallamniki bu yerdagi mush ko'ynakni din deb ta'bir berishi bu din hem İslamni hem imanni o'z ichiga oladi. Undaqda Ömer ibn Hattab radhiyallahu anhu'nun bu köynekning uzun bo'lişi bu kişiniki imanının, amelinin nayeti yüksek hem makamının üstün ekanliginiki isbatlı delili. Kiyimni söyleldirip qo'ygan ish desak bu bir iz qoldirib atadi. Demek bu adam bir ümmette bir o'tmas izlarni qoldirdiganliginiki bir delili de bu. Demişsizmi bu adam nayet o'tmas iz qoldirgan. Aynı vaqtdagi nayet kuchlik imperiyani yo'qotib, Persiya imperiyasi bilan Rim imperiyasınınki şu Şam diyardaki Mısır tarafdaki hakimiyetini yo'qotib, bu yaniki Müslüman bo'lishga, İslamniki taqilishga bu adam has qo'shgan adam. Demek bu çoğun bir iz bu. Endi kiyim yani birisi adamni soğuqdan mudofaa qiladigan, saqlaydigan taraflarim bor. Undaqda iman bu yerdagi kiyim hem ko'ynak imonga selishtirib taqqas qilingan vaqtida adamniki imani ya şu imanның tələbi bilan qilingan yaxshi amallar adamni davzaqdan yomon ishlardan saqlaydi degan bo'ldi. Bu yerda bu ba'zilarning ko'ynakining uzun, ba'zilarning ko'ynakining qisqa bo'lishi bu kishilarniki imonining va amallarining ba'zi kishilarning nihoyatda yaxshi, komil bo'lganligining, ba'zi kishilarniki imoni va amalining tuvan, ojiz, zaif bo'lganligining isbati. Undaqda iman mı ve iman dairesi bu emel mu farklılık ve derecelik aleti buludu. Bazılarının yukarı, bazılarının tüven, bazılarının ara diyen okşaş. Allah Teala imandan ibaret bu takvalık bu kiyimini her vakit bizlerge nayet uzun buluşkun nispetsin. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabındaki dersimizin devamında bugün iman hakkındaki kitabındaki tüvenlik babını okumakçı. Bu bab mundaq. Haya imanның cümlesindir deb bab koyaptı İmam Bukhari. Tüngenki dersimizde mesela müminlerdeki iman ehliniki amelleri farklılık derecelik bulduğu degan. Ma bu bab bilan bu yuqorqi babniki munosabati nima degan vaqtida hamda haya mu bir mu'minni, musulmonni fazilatli qiladigan darajasini oshiradigan bir tür bo'lg'achqa ikkisini bir-biriga bog'lab ikki bobni bir yerga keltirdi. Muhammed ibn İsmail Bukhari shundoq deydi, bizga Abdullah ibn Yusuf hadis so'zlab bergan edi. Abdullah ibn Yusuf boshda ozroq o'tdi bo'lg'ay. Abdullah ibn Yusuf at-Tanisi o'zi tigi demishliq adam, Misrda yashagan. İşencilik deb sifatlangan ulamolar tarafidan bu adam hamda
Bu kishi Imom Malikniki Muvatta nomli kitobini birga o'qigan boshqa shogirdlar bilan birga. Demak, bevosita Imom Malikning bu Muvatta nomli kitobini tanishgan Imom Malikniki bunda nopozliq yuzlik o'quvchilarniki biri bo'ladi. İmam Buxoriy rahmetullohi alayhi bu shu odamdan hadis rivoyat qilgan. Demak, Imom Buxoriyniki bu kishi ustoz bo'ladi, Imom Malikning shogirdi bo'ladi. Bu odam deydi bizga Malik ibn Anas hadis so'zlab bergan edi deb. Malik ibn Anas Imom Malik shu Malikiye mezhebining asoschisi. Bu kishining tarixi o'tib bo'ldi. Imom Malik ibn Shihobdan, Ibn Shihab Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri bu kishining tarjimoni o'tib bo'ldi. Bu zot Salim ibn Abdullahdan hadis rivoyat qilyapti. Endi Salim ibn Abdullah kim degan vaqtda bu Abdullah ibn Umarninki o'g'li, Umar ibn Xattobninki nevrisi bo'ladi. O'zining tabiin Madinadagi hamda 7 faqihninki birsiga ba'zi rivoyatlarda mushadabni qo'shgan. Demak 7 faqihning birsi mashhurda. Endi bu kishi shu Abdullah ibn Umarning Abdullah ibn Umarga nat bek o'xshaydigan bolasi ekanda. Ham uning ustiga shu o'zi nayt zohid dadisnimi mushayatda nayt doğurgan adam ekan. O'zi nayt zohid o'tgandimi 2 dirhamlik kimlan ketdi deb sifatlanibdi. O 2 dirhamga nayt bir qimmat shu davrda nayt tuvan bir pul hamda. Kimga nisbatan. Bu kishiniki rivoyati eng ishonchli rivoyat deb sanaladi. Kimda rivoyat qilganda desa ustozi nima shogirdi Ibn Shihab Salim dadisi Abdullah ibn Umardan rivoyat qilgan bo'lsa, bu naytimi kuchli eng sahih sanatlik rivoyat bo'ladi bu hadis. Hamda Abdullah ibn Umar bu balani nayt bek yaxshi ko'radi ekan. Hatto o'zi nayt katta shayx bo'lgan vaqtidami, o'zi ishkilasi shu vaqtdagi cho'ng olimlar, cho'ng shayxlar, ustozlarda shuna bo'lsa Abdullah ibn Umar suyab ketganda bu Salimni, o'g'ilni. Suyab bir xil nayt bek yaxshi ko'rganlikdan bu o'g'ilni. Shu boshqalar tarafidan boshqa o'g'illar qaraganda buni bek yaxshi ko'rib ketdi deb sel ayb qushirgan ekan Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar shu vaqtda chaqchaq qilgach, qaranglar bir shayxni so'yapti deb mita o'g'ilni ilhom berish uchun ham amaliyat reallik ashta maqtagan ekan. Bu odam Hijriyaniki 106-yili Madinada o'lib ketganligi qayd qilindi. Hisham ibn Abdul Malik shu vaqtida Madinada namoz o'qigan. Balkim Madinadagi bu vaqtlar bo'lishi mumkin. Hamda yoki amir yoki vali sifatida yoki haj munosabatida. Chunki vaqtida Hisham xalif bo'lmagan. Hamda Salim o'zi dadisidan hadis rivoyat qildi. Dadisi Abdullah ibn Umar, mashhur sahoba. Bu kishining tarjimasi o'tdi o'g'ay. Hamda payg'ambar alayhissalatu vassalam Ansarilardan bo'lgan bir odamniki huzuridan o'tibdilar qishidan payg'ambarimiz shu vaqtida. O birisi yan birisiga hayo haqida nasihat qilyapti. Yani bu odam yan birisi nasihat qilinuvchi naytbek hayo qiladigan shundoq bir odam ekanda, bu yan bir qarindoshi buni ayblab qo'yayotgan ekan bu orliqda. Sen bekji hayo qilsa, nima uchun bunday qilsa degandek hamda shu bunda bek hayo qilib ketma degandek. Chunki hamda hayo bek chekidan eshib ketgan vaqtda bir xil qo'rqinchoqlik, bir ojizlikniki ifodasi bo'lib qoldi. Shu hayo bilan qo'rqinchoqlik orasida farqlantirgan yaxshi bu jihatda. Hamda shaxsiyati ojiz kishilar bo'lib qoladi masalan. Bunday kishilar qo'rqinchoqlik, bu bir xil hayolikdek tuyg'u berdi, lekin bu ishidagi qo'rqinchoq bu vaqtida hayo olmaydi. Payg'ambar alayhissalatu vassalam shu vaqtida nasihat qilayotgan odam deb qo'y, uni o'z bitib qo'y, o'z holatida qo'y. Hayo degan iymonning jumlasidan deb payg'ambarimiz bu yerda bu nasihatni qilgan. Hayomi undaqda shu iymonni to'liqlaydigan ma'lum bir go'zal ijobiy tuyg'ularning xislatlarniki biri. Hayo iymonning jumlasidandir degan ekan, hayo bo'lmagan vaqtida bu iymon tuvallaydi yoki kemaydi, ojizlaydi degan bo'ldi. Hayo qitilgan vaqtida iymonga bu iymon yani avidi degan ma'noni bildirdi. Endi bu demak Imom Buxoriy rahmatullohi alayhiniki boshdagi hadislar bilan bir-biriga to'liqlaydigan hadislarni keltiryapti-da. Yani demak yaxshi amallarni shu iymonning qatorida sanab, bu iymonni avutadigan, oshiradigan xislatlar deganni bizga bildiryapti. Va sallallohu alayhi va Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in.
Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabı dersimizin devamında bugün iman hakkındaki kitabındaki tüvendeki babını okuyumuz. Bu babda Kur'an'dan bir vasıta bir ayetini bab sübtü delil ekepti. Bu ayetindeki mezmunu mundaq. Eğer ular tövbe kıysa, namazını berfa kılıp okusa, zakat da verse, ularning yolunu koyuyorlar degan ayet. Bu Arap yarım orladı ki Arap müşriklar hakkında tushgan ayet bulup musulmonlar bilan bu kafirlarniki düşmanlik, bu müşriklarniki düşmanlik holatları bo'lgan. O'zaro urush davrlari, zamonlari, vaqtlari bo'lganda shu paytlarda. Bular qarta shu urush qilayotgan mushriklar qarta qaysi muomilni elib berish haqida musulmonlarga Alloh subhanahu va taolo bu yerda yo'l yo'riq beryapti. Hamda İmam Bukhari rahmetullahi alayh 25. hadisda Kur'an'dan delillenken babı münasebetlik tüvendik hadisini keltirip mundaq deydi. Bizge Abdullah ibn Muhammed el-Musnadi hadis sözlep bergen idi deydi. Bu kişi başta ötdi İmam Bukhari'nin ustazlarıdır Mavra-ı Nehr'deki dağınık en devirdeki muhaddis. Bu adam deydi bizge Ebu Ravhul Haram ibn Umara diyen zat hadis sözlep bergen idi deydi. Bu kişinin ismi hazır görünüp tuğandak Haram ibn Umara. Harami ismiyle meşhur. Kunyası Ebu Ravh. Bu adamdan İmam Müslim, Ali ibn Medine qatarlıq kişiler meşhur hadis alimleri hadis rivayet kılgan. Bu kişi 201 yılı ölüp ketken. Bu adamdan köplügen şu 6 hadis kitaplarındaki avtorları, mesela muallifler hadis rivayet kılgan, lekin İmam Tirmizi hadis rivayet kılmagan ki. Bu adamga ulamalar qanday baho bergan degan vaqtda mesela meşhur muhaddislardan Yahya ibn Ma'in bu adamni rostchil degan sifat bilan sifatlagan. Bu adam şu Iroqniki Basra shahrida shu yerda tug'ilib, shu yerda makon tutib, shu yerda o'lib ketgan adam. Bu adam deydi hamda bizga Shu'ba deb so'zlab bergan edi deydi. Shu'baninki oyat tarjimali boshida o'tib bo'ldi. İsmi Shu'ba ibn Hajjaj. Bu Shu'ba ibn Hajjaj hamda Vaqid ibn Muhammaddan hadis rivoyat qilyapti. Vaqid ibn Muhammad kim undaqda? Bu zat Ömer ibn Hattab radhiyallahu anhu'ga tutuşudu. Ömer ibn Hattab'ninki, Abdullah ibn Ömer'ninki ballardan, yani peynevirlerine toğru keldi bu adam. Bu kişi öz davridagi meşhur muhaddislardan hadis rivayet qilgan, mesela Nafi'dan Abdullah ibn Ömer'ninki xizmatchisi. Bu adamdan mu ko'pligan meşhurlar hadis rivayet qilgan. Jumladan Shu'ba ibn Hajjaj bunun o'xshash. Yani bu adamga bergan baholarda İmam Ahmed rahmetullahi alayh ve Abu Davudlar bu işencilik adam deb sifatlagan. Hatta meşhur muhaddis Yahya ibn Ma'in şu bahane bergan. Bu kishiniki qachon o'lib ketganligi xotirga ilinmabdi, ammo Madinada o'lib ketganligi qayd qilindi. Bu zot deydi, anladim men dadamdan deydi. Dadasi kim undaqda? Bu kishi Abdullah ibn Umarning oğlu Zeyd'nin balası. Yani Ömer ibn Hattab'ninki hem de peynevirleri, çevirilir burada. Bu kişi şu devirde hadis rivayet kılgan ravi, lekin köp hadis rivayet kılgan emas bu adam. Abdullah ibn Ömer'den hadis rivayet kılvatdı. Abdullah ibn Ömer ondaqda bu adamның çoğun dadısı buludu bu yerde. Hakikaten Peygamber aleyhissalatu vesselam mundaq degan idi deb rivayet qilibdi Abdullah ibn Ömer'den. Peygamberimizin sözü ötüvende men kişiler bilen uruş kılışkı buyuruldum dedi Peygamberimiz. Ular La ilahe illallah Muhammedur Resulullah deb şahadet kelimesi etkan kadar, namaz okuğanga kadar, zakatni ada kılğanga kadar, eğer ular yukarıdaki işlerinin hemmisini kıysa, ular öz qenini menden saklayan boldu. Mallarını menden saklayan boldu dedi. Yani ularning qeniga meliq tegmaymiz demekde. Hem de yukarı şahadet kelimesi namaz, zakat arkalık mesela zahiri emeller arkalık mesela öz qenini, cinini, melini qoğdab qala algan bilen bir müşrik. Ama İslam'daki bir kısım hak hukukları var. Bu yana başkaça hüküm bilen icra kılındı demekde. Bu mesela bir adam ötürep koygan bolsa, bununla had kilodo, qisas kilodo. Bunun yani özündeki qanını saklayanmaydı. Herkes namaz okusun mu, zakat versin mu, ima etsin mu? Yani onun başka bir kısım cezalar var mesela. Baş getirilgan cezalarda
İslamda onunğa ma'lum bir mizan bekitgan, qoida, qonun, tuzum bekitgan. Yani buni qo'g'dayanmaydi demoqchi. Hamda yuqorqi zahiriy ibodatlarni qilib bo'lgandan keyin hamda ularning hisobi Allohga, ularning ichi hamda Allohga deydi. Biz oshkora zahiriy tarafini qabul qilamiz, ammo ularning ichida qanday o'ylagan bo'lsin yoki nimani yo'shugan bo'lsin, buni biz Allohga topshiramiz deb shundoq degan deydi. Hem bu hadiste hem de namazın, zakatninki rolündeki yukarı ekenligini bildirip hem şundakla bu zakat ve iman imanniki muhim bir terkibi kısmı da ekenligini bu yerde bizge bildirip durup hadisinki şekliden İmam Bukhari'ninki İmam Babuğa hadisini ekkel türüşüden hem şundakla namaz okumağa adam zakat beğenmeye adamı xuddi şu tan şehadet kelimesini aytmagan odamga o'xshash o'ltirilish haqida bu yerda bir farmon yo'l yo'riq bo'ladi. Albatta bu farmon yo'l yo'riq ma'lum bir shartlarni hozirlagan asosida bo'ladi. Endi bu hadisniki ayni vaqtida deyilgan vaqtda shu Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bilan Makka mushriklari orasidagi urush bo'lgan mezgillarda shundaqla Makka mushriklarini qo'llaydigan atrofdagi turli mushrik arab qabilalari bor atrofida. Şular bilan bo'lgan bu siyosiy muomalalarda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mushadis orqali keskin bir qarorni o'tirib qo'yganda bu hadisni hamda zamonimizga kelgan vaqtida tatbiqlash ma'lum bir shart sharoit va shundaqla ma'lum darajadagi qoida usullarni asos qilgan vaqtida ulamolarniki yo'l yo'riq ko'rsatish asosidagi ma'lum bir sharoitga qarta emel kılındı. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabındaki dersimizin devamında bugün iman hakkındaki kitabındaki tövendeki babını okuyumuz. Bu babda iman emel demektir diyen kişi hakkında deydi. Allah subhanahu ve teala şundak deydi. Aşu sile erişken cennet sizlerin amelleringla sebebidindir degan. Yani bu yerde imanni emel namıda atıgan. Bir türküm ehli ilimler Allah Teala'nın tövendeki ayeti hakkında mundaq tefsir qilganda Parvardigarınglar qasamki ularning hammasidan ularning qilmishlari haqqida so'raymiz degan gapni, ya'ni tavhid kelimasi bo'lgan la ilaha illalloh haqqida so'raymiz degan. Bundaqda emel imandır, iman emeldir. Yani birbirini mükemmelleştirdi. Bu yerde hem de murciye akidesi firqalarga raddiya bermoqchi. Murciyeler fakat iman tili desilan bo'ldi kifoya, emel iman doirasiga kirmaydi deb qaragan. Unda bo'lganda unda taqvo musulmon bilan gunohkor musulmonniki imoni o'xshash bo'lgan bo'ladi murciyelarning aqidasi bo'yicha. Yani Allah Teala mushuk nicatlık için ular emel qilsin degan bu ayetni ulamalar yani mu'minlar iman etsin, yani imanı devam etsin deb ma'noda mı tushundirgan. Undaqda bu yerdagi umum xulasa kalam iman emeldir, emel imandır. Ahli sünnet vel cemaat aqidasi bo'yicha. Çünkü bu emel hamda qalbning amelini o'ziga oladi. Qalbning ameli imanning o'zi shudir, yani Allah'ın tasdiqlash, Allah'ın varlığını itiraf qilish, iqror qilish degan. Bu qalbning ameli bo'ladi bu yerda deyilayotgan iman. A'zolarningki amallar bo'ldi, tilning, ko'zning, qo'lning, putning degandek. Men Buxoriy rahmatullohi alayh oyatni keltirib bo'lgandan keyin hamda tövendagi 26 numurlik hadis orqali yana o'zinki bu aqidasini, ko'z qarashini kuchaytirmoqchi bo'layotdi. O bo'lsa iman amaldir, amel imandir degan ko'z qarashini. İmam Buxoriy rahmatullohi alayh shundoq deydi, bizga Ahmad ibn Yunus hadis so'zlab bergan edi deb. Bu zot İmam Buxoriy rahmatullohi alayhniki ustozi. Asli ismi Ahmad ibn Abdullah ibn Yunus. Bu yer qisqartirib cho'ng dadasiniki ismi bilan keltirgan. O'zi kufilik adam. Ayni vaqtdagi shu hadis rivoyat qilgan raviylarniki biri. Bu odam Hijriyaniki 227-yilda o'lib ketgan. Bu kishdan İmam Abu Davud, İmam Muslim, Buxoriy, Abu Zur'at Razi, Abu Hatim qatorliq shu ayni davrdagi mashhur hadis olimlarimi
bu kişi hadis rivoyat qilgan. Ulamolar bu kishi baho bergan vaqtda nihoyatda puxta, nihoyat ishonchli odamdi degan bo'lsa, Imom Ahmad islomning shayxi deb sifatlagan bu odamni. İmam Buxariyga Ahmad ibn Yunus bilan birga Musa ibn Ismoil bu ikkilaylarni so'zlab turibdi. Bu ikkilaylar ustoz bo'ldi. Musa ibn Ismoilning tarjimasi boshida o'tdi. Bu ikkilaylar shunday dedi deydi Imom Buxoriy rahmatulloh. Bizga İbrahim ibn Sa'd degan kishi so'zlab bergan dedi. Bu kishining tarjimasi o'tib bo'ldi. İbrahim ibn Sa'd dedi bizga Ibn Shihab so'zlab bergan edi deydi. Ibn Shihab Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri. Bu kishi hamda Said ibn Musayyibdan hadis rivoyat qilgan ekan. Said ibn Musayyib kim o degan vaqtda bu odam o'zi Madinada yashagan, Madina ahlining olimi degan hurmat nomiga erishgan odam. Hijriya 94-yil o'lib ketgan, o'zi tabi'in. O'z davridagi tabi'inlarning sardori xo'jasi. Shundaqla shu Madinadagi 7 faqihning birisi ayni vaqtdagi hadis rivoyat qilgan muhaddis ravilarning biri bu odam. Çünkü dadısımı, çoğun dadısımı özü sahabi bo'lgan ayni vaqtlarda. Said şu an Medine'de o'sib cho'ng bo'lgan, shu Medine'dagi ulamolardan Zayd ibn Sabit, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Ömer, Peygamberimizning ayollardan bu kishi o'qigan ayni vaqtida. Palanni qishda bir hadis bor ekan desa, kechilab, kech kunduz minib, shu bir hadis uchun necha kun safar qilib shu izlab kelayotgan. Abu Hurayra radhiyallohu anhuning davomli ustozi chiqqan. Hem Ebu Hureyre'ninki kuyog'li bo'ldi. Ebu Hureyre'nin qizg'i o'ylangan bu odam. Hem şu sahabelar şu bağ turib ayni vaqtida şu oyatda Abdullah ibn Ömer'limi Said ibn Musayyibdan fatvo so'rashga buyurayotgan boshqalarni hamda. Sahabelar oyat turib fatvoni mush kishidan so'raydi ekanda tabiin bo'lsin. Demak bu kishiniki naqadar bunda ilminiki salmoqi va ekanligini ko'rib olib bo'ldi bundan. Bu kishi o'zidagi taqvoligi, siyosiy ko'zqarashiniki aniqligidan hamda Umayyalarga bo'ysunib unmagan, bular zalim deb qarab. Hatto Umayyalarniki bu davlat moliyasidan beradigan maoshni bu odam qabul qilib unmagan. Hatto shu ayni vaqtdagi Umayyalarniki sultoni Malik ibn Marwan bu kishiniki qizini kuyovga o'ziga bir kelin qilib olay deb o'zining o'g'liga talab qilsa-mu, shu rad qilib turib olgan. Demak, bu odam nihoyat zoid o'tganligi chiqib turdi bundan. Ulamolarniki bu kishiga qarata bergan bahsi nihoyatda ko'p va qisqa qilib aytsak, bu kishi ham Abu Hurayraniki hadisini eng ko'p rivoyat qilgan odam. Abu Hurayra sahobalarning ichida eng ko'p hadis rivoyat qilgan kishi deb boshda ta'kidlab o'tdik. Bu kishini ham ishonchli imom, o'zi Quraysh Madinada yashagan deb bu mundaq baholarni bergan bu odamga. Biz shu boshqalarniki bergan pullarni bermay, bitta yog' tijorati bilan shug'ullanib o'tgan. O'zi sal ama olib qolgan deydi. Bu kishi o'ziniki qaynisi Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilyapti ki Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ayni vaqtida savol so'ralgan deydi Abu Hurayra. Ya Rasululloh, qaysi amal eng yaxshi, eng afzal deb. Eng savobi shu yuqori amal qaysi demoqchida Payg'ambarimiz javob berib bunday debdi. Allah ve Allah'ın Resulü'ne iman keltirmek deb javob berganda boshqadan qaysi degan savol chiqdi-da, shu vaqtda payg'ambarimiz Alloh yo'lida jihad qilmoq debdi. Orada ya'ni deyilibdi-da, savol chiqdi-da, andin nima qaysi deb so'ralganda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qabul qilingan haj deb javob berdi. Qilingan haj degani nihoyat ixlos qilingan, riyo aralashmagan haj demoqchi-da, hamda shartlari, qoida usullari nihoyat mukammal ado qilingan haj demoqchi. Bu hadisdan boshqa hadislarda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan qaysi amal afzal deb javob bergan vaqtida buningdan boshqa iboratlar bilan javob bergan. Demak, ulamolar bu hadislar orasidagi tushunchani bog'lashda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam so'ralgan so'g'ichiniki ahvoliga, sharoitiga qarab berilgan javob deb shu yakunni chiqargan. Sallallohu alayhi nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail Buxari rahmetullahi aleyh Sahih Buxari namlı kitabının iman hakkındaki kitabının tüvenlik babında mundaqdaydı. İslam haqiqiy öz mahiyetini tapmağa vaqtida yoki ölümden qo'rqib yoki esirlikdan qo'rqib shekli bir bo'ysunish holatida bo'lgan vaqt qanday bo'ladi deydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Bir qism Arabilar biz iman etdik deyishdi. Degan Muhammed aleyhisselam sizlar iman etmedinglar. Lekin sizlar
Biz Müslüman bulduk danglar degan deydi. Bu ayet demde bir kısım şu Beni Asad kabilesinden bo'lgan bir kısım Araplar, Bedeviler mesela şu tağ turada yaşaydiganlar. Peygamberimizki qışığı kelip biz palan pistan kabilelik semiler sana biz uruş ilan qılmadık, uruşmadık, biz maqulda biz boysunduq, Müslüman bulduk, ima etip keldik. Deb Resulullah'a özünki mümin bo'lganligini minnat qilgan. Şu vaqtida Allah subhanahu wa ta'ala bu ayet tushirgan. Sizlar mümin bo'lmadinglar, Müslüman bo'ldinglar. Yani esirlikdan qo'rqib, hamda shaklga ig'izda Müslüman bo'ldinglar. Haqiqiy amaliyotda imonning ta'mini tetib, qalbingizda imonning huzuri o'rnig'ini yo'q deb shu mazmun asos qilgan. Hamda İmam Buxoriy agar iman haqiqiy ma'nosini topgan vaqtida u tövendeki ayetninki mezmunu boyunca bo'ladi. Din Allah'ın huzurida İslam'dır deb. Endi bu yerda boshda İslamni imondan töven ma'noda bildirdi. Bu yerda İslam deb İmam Buxoriy rahmatullohi haqiqiy iman degan İslam'dır dedi. Bu qanday gap degan vaqtida İslam ve iman kelimesi yalğız yakki kelgan vaqtida ikkisi bir ma'noni ifodalaydi. Ayrılmaz bir gavda. Agar İslam ve iman ikisi teng mazmunda kelgan vaqtida İslamning ma'nosi ayrimroq, imonning ma'nosi ayrimroq. Ya'ni İslam darajasi eng tuvan holatdagi daraja. Shundaqla kim İslamdan boshqa bir dinni orzu qilib izlaydi ekan, İslam dinidan boshqa din u odamdan qabul qilinmaydi degan oyatni keldi. Ama tuvandagi ikki oyatningki mazmundagi İslam haqiqiy shu Allah'ın Resulü bo'lgan qalbdagi ishtiyoq toshqindan kelib chiqqan islomni asos qildi. Undaqda bu imonni maqsad qilgan. Bu yerdagi din, islom, iman undaqda uchi bu qalbdagi toshqin ishtiyoqdan kelib chiqqan vaqtida bu islom bu vaqtda hem din, hem islom, hem iman nomi bilan ishlatildi. İmam Buxoriy rahmetullah aleyh bu 27. hadisde yukarıdaki ayetlerini tefsirleydiğen bu hadisini keltirip mundaq deydi. Bizge Ebul Yaman hadis sözlep bergen idi deb. Ebul Yaman'ınki tercümalı başta ötdi. Hakem ibn Nafi'il Himsi. Bu adam dedi bizge Şuayb hadis sözlep bergen idi dedi. Şuayb'ninki tercümalı ötdi. Şuayb ibn Dinar yaki Şuayb ibn Abi Hamza. Bu adam Zuhri'din. Zuhri Muhammed ibn Müslim ibn Şehab Zuhri. Zuhri dedi bana Amir ibn Sa'd ibn Abi Waqqas haber bergen dedi. Amir bo'lsa Sa'd ibn Abi Waqqas'ninki o'g'li. Sa'd ibn Abi Waqqas meşhur sahabe. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin cennetle bişaret bilgen sahabda. Şu Irak'ta, şu Paris, Persiya xandonligini og'dirishda ko'p kuch qatgan kishiniki o'g'li bo'ldi. Cennetle bişaret bilgen bir sahabe dedi Sa'd ibn Abi Waqqas. Yani bu Amir bo'lsa o'g'li bo'lib, şu ayni davrdagi şu tabi'in hadis rivoyat qilgan muhaddislar qatoridagi kishi. Bu kishi 96-yillari taxminan şu Medinede ölüp ketgan, Medinede yaşagan. Bu kishi o'zining dadasidan va undan boshqa Ayşe, Ebu Hurayra, Jabir ibn Abdullah qatorliq nurg'un ko'plagan sahobalardan hadis rivoyat qilgan. Yani bu odamning bu shogirdlari nihoyatda ko'p. İmam Zuhriga o'xshash, undan boshqa Ato ibn Yasar deymiz. Nəhayət məşhur tabi'inlər. Həm də ülemalar bu adamın qanday bahalarını degan vaqtida İmam Zahibi rahmetullahi alayh özü Mədinilik, işəncilik imam degan bo'lsa, İbn Sa'd rahmetullahi alayh ko'p hadis rivoyat qilgan işəncilik odam degan. Undaqda bu odamniki hadis qabul qilingan darajadagi mukammal odamda. Bu odam ham Amir Sa'ddan rivoyat qilyapti. Sa'd kim o deganda dadasi Sa'd. Sa'd bilan bir vaqtdagi tarjimalar ozroq to'xtalib o'taylik. Bu odam Hijriyaniki 55 yilları ölüp ketken, cennetle bişaret bilgen 10 sahabınınki birisi. Hem tunca Müslüman bo'lgan sahabalar qatarida. Ondan sonra bu adamniki şu bir ortiqchilığı İslam tarixida tunca jihadi o'qni atgan, birinchi o'qni atgan adam bu Allah yolida. Hatta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu adamga men otanam sana pida bo'lsin degan. Boshqa sahabalar Rasululloh deydigan gapda Rasululloh bu odamga degan. Demak Rasulullah'niki qishida qalbida bir o'rni var bir sahabe. Hem Peygamberimizniki ona taraf tağları qatarida sanılgan adam. Ondan başqa Ömür ibn Hattab radhiyallahu anhu'niki zamanında Ömür ibn Hattab o'lib ketgan vaqtida 6 nomzodni bekitgan. 6 nomzodniki biri bu adam uning ustiga.
Peygamber sallallohu alayhi vasallamning zamonida asosan Rasululloh bilan bo'lgan shu siyosiy urushlarning hammasiga qatnashgan Bedir, Uhud, Xandak degandek. Uningdan boshqa donglik bir o'qiyachi bo'lib, hozir o'sha damdagi o'qiyasi Madinadagi bir muzeyda bor. Umar ibn Xattobniki davrida shu Persiya, bular Qodisiya urushiniki bosh qo'mondoni. Shu urushda cho'ng tuhfa ko'rsatgan Allohning fazli bilan. Odam şu 50-nettinchi yillari shu Madinada o'lib ketgan qabrisi shu Baqiyda, lekin uyisi shu Madinaning sirtida aqilgan yerda. Bu odamniki qabrisi Guangzhouda Sa'd ibn Abi Waqqasning qabrisi bir qabr, yolg'on qabr bu. Sa'd ibn Abi Waqqas Madinada o'lib ketgan, ha. To'g'riliq mushunchalik so'zlasak yetar bu yerda. Bu kishi dedi hamda Payg'ambar alayhisolatu vassalam bir guruh kishilarga bir mol-mulk berdi-da hamda. Bergan vaqtida Sa'd o'tiribdi. Bu ko'rsatyapti-da bu avvalni shu vaqtida. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir odamga bermadi deydi. U odamni bu Sa'd deydi, men shunday bir xil meni jalb qiladigan, yaqimliq bir yaxshi odam deydi. Sa'd roziyallohu anhuning nazarida hamda taqvo, e'tiqodli odam deb qaraganda u kishini. Shuni bilan dedim men, ya Rasululloh, faloniga nim bo'ldi, sizlar o'tib ketdilar deganda gap qilibdi. Azbiroy Xudo men uni haqiqiy mu'min deb o'ylayman ya dedi. Degandiki Payg'ambarimiz musulmon da dedi. Ya'ni musulmon deb o'ylayman da demoqchi. Shuna biroz jim turdim dedi. Onda shuningla u odamni men nayt yaxshi bilatdim dedi. Ya'ni men o'zimni tutulanmay, ya'ni burungi gap dedim. Ya Rasululloh nima shunga bermaylar degan so'zimda, men uni mu'min deb qarayman degan. Shuna dedim men, faloni nimishqa bermaylar. Ben onu mümin deb qarayman desem, Peygamberimiz yana meni mu'min degan so'zimni to'g'rilab, musulmon deb o'zgartib qo'ydi-da. Shundan keyin birozdan keyin yana men o'zim tutulanmay, men uni bilaman-da u odamni. Shuni yana ko'ni gapni yana dedim. Desem Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qaytlab mundoq dedi. Ey Sa'd, men bir odamga mol dunyo berman. O mening bilkim boshqa men bermagan odamlar balkim u odamlar menga men bergan odamdan bak so'yimlikdir menga. Men yaxshi ko'radigan odamlar. Sabab Alloh taolo u odamni do'zaxga dum tashlab etmasin degan dum tashlab etmasin deb ansirab men shuni boshqalarga mushtaq mol dunyo berman deb shundoq dedi. Birinchidan bu hadisda hamda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Sa'd roziyallohu anhuga bir tanbih, bir nasihat xarakterlik so'z beryapti. U bo'lsa-mu, iymon degan odamniki shu ishki, qalbi bir avvalimda ishki dunyosidagi bir ishda. Bir odam uni qalbidagini, ishidagini bilmaydi. Shuni oldirab bir odamni bek mu'min deb uni yuqori sifatni bermaslik kerak dedi. Bu bir adab. Odamniki tashqi qilgan amallariga qarab, u odamning musulmonchiligini biz bilamiz. Lekin shu bak ko'ringan sifat bilan sifatlash kerak dedi. Naq yani her adamın öz joyida ko'ringan sifat bo'yicha sifatlash kerak dedi. Bu bir nasihat hamda. İkincisi Peygamber sallallohu alayhi vasallam mal taqatgan, mal mulk bergan odamlar bular yangi tıxı musulmon bo'lib kelgan yoki boshqa qabilalarniki cho'ng katavashlari. Bular hamda Rasulullohning ko'rsatayotgan odamlarda hamda Payg'ambarimiz ularning qalbini dinga moyil qilish uchun, ularning qalbini utish uchun g'animatlardan bularga taqib bo'lib bergan. Bermegen kişi bolsa o İslam'ın haqiqiy tushungan, o Peygamberimiz bəsimi, bəmisimi, mal dünya bolsimi, bo'lmasimi onaga ishki pul. O faqat Allah'ın Resulünü yaxshi ko'rdi, dunyoni yaxshi ko'rmaydi. Shuning uchun Peygamberimiz o kishininki iymoniga bo'lgan ishonch ham o'zining qalbidagi iymonga topshirib, unaga bermagan. Ammo Rasululloh bu yerda bir Rasulullahning ajoyib bir insonparvarlik chiqib turyapti. Allah Teala devzaq taşıp etmesin bir adamni deb, şu kafir ulab ketmesin, bizden bir xap ulab deb, ay mal dunyani berish orqali utib, yani ayshni devzaqqa loyiq adamni jannatga so'rab kelyapti mana. Mana Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning aytdi, naqadar esil tegishli sifatlardan biri. Chunki biz hamda bu gapni qistirishimlik sabab hamda biz o'zimizdagi qavmini ko'p shu kafir qilish bilan, uni devzaq bilan hukm qilish bilan ko'p sinoqlarga duch kelgan bir millat bo'lish sifatimiz bilan imkon bor tadrijilik usulni qo'llangan ahvol ostida
Dövzəxə layiq tərəfdən cənnətə layiq tərəfə qardaşlarımızı söyrəb çıxışqa tiriş qılmız yaxşı. Qağın həmdə məyli cənnət oluş, məyli dövzəx buluş bu Allah'ınki ədli və fəzlilik işlər. Allah Taala uluq Ramazan mübarəkdə günahlarımızı məğfirət qılsın, şundaqla bizni bir cənnətə müyəssər qılsın, cənnət kirişkə nisb etsin. Allah bizi dövzəxə layiq bo'lib qilishdan saqlab, cənnətə layiq rəvişdə paklanğını Allah Subhanahu wa Taala nisb etsin. İmam Buxari deydi bu hadisni hamda yuqoridagi ravilardan boshqa Yunus, Salih, Ma'mar, İmam Zuhriyninki okisining bolasi bu 4 aylan İmam Zuhriy'dimi yana rivoyat qilgan deydi. Undaqda İmam Zuhriy'da rivoyat qilgan kishilar İmam Buxoriga nisbatan 5-6 ravi bo'lib ketdi. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Buxari rahmetullahi aleyhi Sahih Buxari namlı kitabı dersimizdeki devamında bugün iman hakkındaki kitabını okuvatımız. Bu bugün okuduğum babimiz yani salamni tarqitish, assalomu alaykum, assalomu alaykum degan kelimani keng umumlashtirish bu islomning jumlasidandir. Bir dini yo'sindir deb shunaq deydi. Bu babda. Endi Ammar shunaq degan deydi İmam Buxari rahmetullahi alayhi. Ammar kimi deganda Ammar ibn Yasir. Peygamberimizningki büyük sahabelerden en köp azaplangan Mekke'de yaşayan ulug' sahabe. Onisi şu yolda öldürülgen, Ebu Cehil öldürülgen Sümeyye. İslam tarihindeki en tuncu şehit demdi şu şehitninki balısı bu kişi. Bu adam dedi hem de 3 iş var dedi. İmam Buxari rahmetullahi aleyhi bu Ammar'daki sözlüğümde rivayetsiz, senetsiz, kisiplan, bölepla aptı. Emniyette bu başka mezbunda bu Peygamberimizdeki hadis süptüde Resulullah'a yüklengen, elip verilgan. Hem de Ammar dedi 3 xislet var dedi. Kim 3 xislet ne özde mücessem kıysa bu adam imanının hemmini özü kontrol kılıp imanı kamil kıygan buldu dedi. Birincisi bu adam özlüğüden öz nefside adil buluş. Yani insaflık buluş degen gap, insaflık ma'nosi adil buluş. Bu yerdik adalet xalq bilan, Xudo bilan bo'lgan munosabatlar orasi umum qilindi. Bilan bo'lgan munosabatda adil bo'lgan odam adida oshmaydi, Xudoga bo'ysunadi, Xudo bekitgan qonuniyat, qoida yo'sin asosida davom etadi. Hamda xalq bilan bo'lgan insof, adolat qayda bo'ldi degan vaqtida boshqalarga to'g'ri muomala qilish, durust bo'lish, muomalada adil bo'lish, bir taraf og'maslik masalan, bir masalaga yo'liqqan vaqtida. Shundan hammasi insof qatoriga kirdi. Yani ikinci mesele bütün dunyoga deydi. Hadisdagi ro'yda bütün dunyoga salomni keng yeyish deydi. Yani etrafidagi har qanday odamga keng salom qilish. Mayli tunsin, mayli tunmasin, musulmon ittifoqi qavm qarindoshlarga keng salom qilish. Üçüncüsü bo'lsa, o'zine ait qattiq ehtiyojli holatida, ya'ni o'zi sehi bo'lish deydi. Pul chiqim qilish degan bo'ldi ama lug'at ma'nosi. Bu hamda masalan o'zining oilasi bo'lsin, o'zi bo'lsin, turmushi bo'lsin, urug'-tuqqanlari bo'lsin, me'morli bo'lsin, qatorliq umumiy sehilikni asos qildi bunida. Endi bu ibora, bu so'z shu 3 deyilayotgan masalan shu go'zal xislatlar iqtisodiy bu jismoniy ibodatlarni o'z ichiga olganda, masalan xayr saxovat qilish degan mazmun masalan iqtisodiy ibodatni o'z ichiga olgan. Bel bunun için zakat ba, o'zi oilasi xarjlagan pulmi bor, oilasini bilan boqqan, bolalarni bilan boqqan, ham ishi kirib ketadi. Buning o'zi bir ibodat. Chunki bu mazmunni yoqtirgan nurg'un yaxshi hadis, sahih hadislar bor. Jismoniy ibodat deganimiz masalan adil bo'lish yoki insofli bo'lish masalasi. Masalan Xudo bilan o'zi orasidagi insofli masala, masalan Xudoni hurmat qilish, Allohni ulug' bilish. Allohni ulug' bilgan odam cho'qim Allohdan davomli qo'rqidi. Allohning o'ziga bir nazorat tutibdi-da, o'ylaydi. Allohga ibodat qiladi, Xudoning buyrug'ini qiladi, cheklimda yanadi degandek. Hamda xalq bilan bo'lgan insof, adolat degan vaqtida hamda xalq bilan bo'lgan munosabatda durust yo'lda bo'ladi-da. Uni qo'yimchilik qilmaydi, uning milli yevolmaydi, yolg'onchilik qilmaydi. Bu bir ijtimoiy bir go'zal holatni yetildigil bo'ldi bu orliqda.
Bütün dünyaya salamlıkken yeyiş degan gap bu hamda nayet bir güzel ahlak, bir kemterlik, başkalarını ko'zga ilmaydigan, haqorat qilmaydigan, mazaq qilmaydigan, bunda bir avvaldan halqiga vaqtida andin boshqa odamga salom bergisi keldi odamning. Bu yerdagi salom xalq orasiga, musulmonlar orasiga ijtimoiy munosabatni, ulfat, mehr, muhabbatni kuchaytiradigan bir güzel ahlaklarniki biri. Hem de Muhammed ibn İsmail Bukhari rahmetullahi aleyh bu babni ve emmarniki sözüne ekep boğanınızı mundaktaydı. Bizge Qutaybe hadis sözlep bergen idi dep. Bu kişininki ismi Qutaybe ibn Sa'id el-Cemil el-Baghlani. Öz Baghlonlik, Baghloniga hozirgi Afg'onistondagi mushu Balaqda, Kabulning atrofidagi bir yurtlar. Bu kishi İmam Buxoriyninki ustoz bo'ldi. Hatto İmam Ahmedninki boshqa 6 hadis to'plamlaridagi sayesinde deb qo'yamiz. Shu Abdurlarniki hammasining ustozi bo'ldi. Hatta Yahya ibn Ma'in, Ali ibn Madini deymiz. Muslim, Abu Davud, Tirmizi, Buxoriy, Mushular, Ibn Majah, Nasai qatorliqlarda Mushular ustozi da, shagirdi da bu kishiniki. Mushularning ustozi bo'ldi. O'zini aytdi, sunnatga amal qiladigan, o'zini aytdi, ishonchlik, mustahkam odam deb sifatlangan bu odam. Imom Nasai ishonchlik degan ekan. O'zi nayt boy o'tgan muhaddisganda, bu bir nadir avval. Bu olim deganning boy bo'lmoqda. Bu kishi hamda shu 240-yillara o'lib ketganlikka qayd qilinadi. Bu zot deydi, bizga Lays hadis so'zlab bergan edi deydi. Lays bo'lsa Lays ibn Sa'd, bu kishiningki tarixiy tarjimani boshida o'tib bo'ldi. Hamda Lays Yazid ibn Abi Habibdan hadis rivoyat qildi. Bu kishi Yazid ibn Abi Habib rivoyat qildi-da, hamda Yazid ibn Abi Habibning tarjimasi boshida o'tib bo'ldi. Hamda Yazid bo'lsa Abul Xayrdan. Abul Xayrninki tarjimasi o'tib bo'ldi. Bu kishining ismi Marsad ibn Abdullah dedi, qayni vaqtida Misrning muftisi bo'lgan deb. Bu kishi hamda Abdullah ibn Amrdan rivoyat qiladi. Abdullah ibn Amr bo'lsa Abdullah ibn Amr ibn As, bu dadisi sahabe, özüm sahabe. Bu kishining tarixini o'tib bo'ldi hamda. Hamda Abdullah ibn Amr ibn As dedi, bir odam Payg'ambar alayhisolatu vasallamdan savol so'rab dediki, qaysi islom eng yaxshi deb. Boshqalarga taom, yemek berish dedi Payg'ambar alayhisalom. İkincisi to'nigan, to'nmagan kishilarga salom berish, mushu eng güzel islom deb javob berdi. Bu hadisning sharisi biroz boshda o'tdi bo'lg'ay. Shu yerga murojaat qilishni o'tinamiz. Sallallohu alayhi nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vale. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyh Sahih Bukhari namlı kitabının iman hakkındaki kitapta erge naşkurluk qilish kufrdan töverek kufurdur degan bir babni keltirib mundaqdaydi. Bu haqda deydi. Yani erge naşkurluk qilish haqida Abi Said al-Khudri Peygamber aleyhissalatu vesselam'da rivoyat qilgan bir hadis bor deydi. Bu Abu Said al-Khudri'ninki rivoyatidagi hadisda Peygamber sallallohu alayhi vasallam ayollarni sadaqat qilishga ko'p undigan. Chunki sizlar shu davzaqda naydi ko'p kirib ketgandek qirsizlar. Deganki ayollar so'rga, "Ya Rasululloh, nima sababdan biz davzaqga ko'p kirib ketamiz?" deganda, "Sizlar chunki la'natni ko'p ishlatgansizlar, ko'p la'nat qilgansizlar, erlaringlarga noshkurlik qilgansizlar" degan. Shu hadisdan bu babni olganda Imom Buxoriy. Hamda Anvar Shah Kashmiri rahmetullohi alayh bu Abi Said al-Khudri'ning hadisidiki, sizlar la'natni ko'p qiladigansizlar, yoki erlaringlar tuzkur, noshkur bo'ladigansizlar degan so'zni tushuntirib kelib mundaq degan. Payg'ambarimizniki zamonisidagi ayollar jahiliyatlardan yangi qutulgan bo'lg'achqa, bular ko'pincha g'ayba shikoyatni ko'p qilib qoldigan, la'nat qog'ashlarni ko'p qiladigan, erlar noshkurlik qildigan avvallar iymon bek singib ketmagachga, jahiliyatdan yangi qutulayotgachqa, bunda avvallar ko'p ko'rilgan avvallar bo'lishi mumkin. Shuning uchun payg'ambarimiz ularniki mushu qilmishlar tufaylidan davzaq eng ko'p kirib ketganlar deb qarab, bularni mush hadisdan ogohlantirgan. Lekin islom adab qoidasi bilan bir ayol adablansa, zinatlansa, islom axloqini ching tutmasa, mushu islomiy ko'zqarashlarga, mushu adab axloqlarga ching esitmagan vaqtida bular yana davzaqqa ko'p kirib ketmaydi. Chunki ayollar nayt tizlam muhitninki ta'siriga jiq uchraydi degan. Ya'ni bir narsaning ta'siriga jiq uchraydi tizlam. Ham jahiliyatda
la'natgardi, g'ayva shikoyati ko'p qildigan bo'lsa, islomni haqiqiy tushungandiki, bundaq yomon odatlarni tizlam yenib, bular islomiyatga qaytgandan keyin bular o'zi yana davzaqda ko'p qutuldirib ketalaydi deb mav tushunchani bergan. Bu Enver Shah Kashmirininki ko'z qarashi. Qolgan vallohu a'lam. Hamda Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi 29-hadisda, shu tuvandagi hadisda bundaq dedi. Bizga Abdullah ibn Maslama hadis so'zlab bergan edi. Bu kishiniki tarjimali boshida o'tib bo'ldi. Abdullah ibn Maslama Qanabi degan odam shu. Ikkinchisi Imom Malikdan rivoyat qildi bu odam. Abdullah ibn Maslama. Imom Malik ibn Anas bu kishiniki tarjimali boshida o'tib bo'ldi. İmam Malik rahmetullahi aleyh Zeyd ibn Eslem'den hadis rivayet kılmadı. Zeyd ibn Eslem özüne ait tabi'in peki adam. Köp hadis rivayet kılgan, öz Medine'de yaşayan adam da bu. Medine'deki en dağınık ulemalarının, fakihlerinin biri. Dadısı Eslem olsa Ömer ibn Hattab'ınki hizmetçisi, yani azatkerisi. Demek bu adam Zeyd ibn Eslem Ömer ibn Hattab'ınki ailesi çoğun olgan. Ömer ibn Hattab'ınki oğullarının təsirlerine nəhayət köp uçurgan. Ondaqda bu kişi Ömer ibn Hattab'dan, oğlu Abdullah ibn Ömer'den, onun başqa köp sahabelerden hadis rivayet qilgan, ilim öğrengende. Şu zamanda bu kişininki şu katta ustazlarda ilim okuş şərəfə erişkəndən keyin Peyğəmbərimizdəki məsciddə məxsus dərsi tuğan bir orundaq bolğan ekan. Bu mənəti yuqori bir mərtəbə şu dövrdə. Bu kişi 136-yılı Hicriyaniki. Şu zamanda ölüp ketken. Bu kişininki 200'den köpürek hadisleri var. Senetlik, rivayetlik halette rivayet kılıngan. Hem de bu kişiye qanday bahalar berilgan degan vaqtida Ali ibn Husayn, İmam Husayn'niki Resulullah'niki nevrisining bolasi, beynevris oldu. Zeyd ibn Eslem degan mush kişiniki sorunda o'tiradigan darsiga qatnashib, Usul bir Resulullah'ın da bir evlatı süre degandek mezmunu gap kılıngan bu kişiye. Şuna bu adam diniga kim payda yetkizalisa şu adamni qashiq verib o'tirdi deb mush kishiga mush bahoni bergan ekan. Undaqda bu kishi shu diniy jihatdan yetilgan, manfaatlik, zohid kip o'tkir zot bo'lsa kerak. Bir qism ulamolar bu kishini ilmli, faqih, ishonchli odam, Qur'onning tafsirini yaxshi biladigan odam deb sifatlagan ekan. Ba'zilar ko'p hadis rivoyat qilgan ishonchlik degan sifatni beribdi. Demak, bu odamga ishonchlik hadis muhaddislarniki biri. Bu zot hamda Ato ibn Yasardan hadis rivoyat qilyapti. Ato ibn Yasar Hijriya 103-yili o'lib ketgan Madinalik tabiin. Bu kishimi hadis rivoyat qilgan raviylarniki biri shu davrlarda. Dadisi masalan shu Parislardagi asirga tushib Madinaga kelib Maymuna Raziyallahu anhaning Resulullah'ning ayolniki bir xizmatchisi quli bo'lgan ekanda shu zaman vaqtida. Hatta shu vaqtida shu dadasininki hamda Madinada yashash afzallikdan foydalanib turib, sahobalardan bir qism cho'ng tabiinlardan ilm o'rganib, payg'ambarimizniki masjidda davomli qo'ldan bermaydiganda, keyingi mezgillarda masjidda shu islom tarixi, hikoya qatorliqlarni so'zlab turgan holatga yetgan. Undaqda ko'zi ko'ringan olim deyilgan bo'ldi. Bu kishi mesela Zeyd ibn Sabit, Ayşe, Ebu Ayyub el-Ansari, Ebu Hureyre qatorliq sahobalardan hadis rivoyat qilgan bo'lsa, bu odamdan ko'plagan kishilar hadis rivoyat qilgan tabiinlardan. Bu kishi ishonchli ko'p hadis rivoyat qilgan odam deb sifatlangan. Hamda Ato ibn Yasar Abdullah ibn Abbas'dan yani Abdullah ibn Abbas'dan hadis rivoyat qilyapti. Abdullah ibn Abbas payg'ambarimizning tog'isiniki bolasi. Bu kishining hayotini boshda o'tdi bo'lg'ay. Abdullah ibn Abbas dedi, Peygamber aleyhissalatu vesselam şunaq degan edi. Ben devzaqni ko'rdim dedi Peygamberimiz. Bu devzaqdagi ko'p kishilar ayollardan taraf topgan ekan. Ular chunki kafir bo'ladi emasmi dedi. Shundan Rasululloh savol chiqdi-da, Alloh kafir bo'lamdi degan vaqtida Peygamberimiz erlarga kafir bo'ladi dedi. Yani naşkürlük qiladi. Yani Allohga kafir bo'lish bilan nimetga kafir bo'lish ikkisi ayrim bir dunyo. Lekin ikkilisiga shu kufr so'zi ishlatildi. Ular ihsonga kafir bo'ladi dedi. Qilgan yaxshilikqa tuzkorlik qiladi dedi. Agar ularning biriga bir ömür yaxshilik qilsang, ondan senden kichik bir narsani his qilsa dedi. Yoqtirmaydigan bir ishni his qilgan vaqtida
Bu ayol dedi ki men senden hergizmi yaxshilik görmedim deb shundoq deydi o degan. İslam olimlari bu hadislarga qarata shu kishilarniki nashkurlik qilish, tuzkurlik qilishni harom, bu kabir gunohlardir deb ayıplagan. Hatta İbn Battal degan olim shu banda boshqalarga tuzkurlik qilish, nashkurlik qilganlik tufayldimi azoblandi degan so'zni ishlatgan. Shuning uchun boshqa xayr xalq qilgan, yaxshilik qilgan odamlarga nisbatan rahmat aytish, onunğa bir vafodorlik, minnatdorlik bildirish bu odamniki majburiyati, albatta bu vojib deb shar'iy hukmlarni berganda. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyh Sahih Bukhari namlı kitabıda bugün iman hakkındaki kitabının tövendeki babıda cahiliyetin qilib qolgan bir qism gunohlar ve cahiliyetin qilib qolgan gunohlarni qilgan odamni biz kafir değil bo'lmaydi. Cho'qim kafir deyish uchun shirk aqidasi bo'lishi kerak deydi. Babi. Hem de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'deki tövendeki sözü hakkında toxtulub, Peygamberimizin sözde sen bir cahiliyet kılmışları bay insan kense degan söz. Bu nima gap? Shuni o'qiymiz bugun. Hem Allah subhanahu ve taala Kur'an-ı Kerim'de estaizu billah hakikaten Allah Taala şirk günahını keçirmeydi. Şirkten başka her qanday günahını xalığan kishi uchun kechirdi dedi. Sur Nisa 48. ayet. Bu 30. hadisde İmam Bukhari shundoq deydi, bizga Sulaymon ibn Harb degan kishi hadis so'zlab bergan edi deb. Bu kishi İmam Bukharining ustozi bo'ldi, boshda tarjimali o'tdi. Sulaymon ibn Harb dedi, bizga Shu'ba hadis so'zlab bergan edi dedi. Shu'ba bo'lsa Shu'ba ibn Hajjaj. Bu kishining tarixini o'tab bo'ldi. Shu'ba Vasil Ahdab degan odamdan hadis rivoyat qilibdi. Undaqda Vasil kim o? Bu kishi ayni davrdagi hadis rivoyat qilgan raviylardan bo'lib Süfyan-ı Sevri, Şu'ba qatorli kishilar bu kishiniki shogirdlari bo'ladi. Yahya ibn Ma'in bu odamni ishonchli odam deb sifatlagan bo'lsa, Abu Hatim degan kishi bu kishi hadislari yaxshi qabul qilgan, rostchil odam deb sifatlagan. Bu kishi 127-yili o'lib ketganligi qayd qilinibdi. Zaten de Ma'rur ibn Suvayd degan kishidan hadis rivoyat qilibdi. Undaqda Ma'rur ibn Suvayd bu kishilar Ma'rur ibn Suvayd Abi Umeyyed el-Asadi namı bilen meşhur. Özü Kufi'de yaşayan adam. Özü uzun ömür görgen. Şu aynı devirdeki hadis rivayet kılan ravilardan bu Abdullah ibn Mesud, Ebu Zerr el-Gıfari qatarlıq sahabalardan hadis rivayet kılıp ügengen. Bu kişi hem de Yahya ibn Ma'in qatarlıq ulamalar işencilik adam deb sifatlagan. Bu adam şu 120 yaşçırıp yaşap dikende şu peytlerde şu tıkıça sakalları qara müştaken tok. Bu zaten de özün ustazı Ebu Zerr el-Gıfari. Bu kişi sahabe. Bu kişiden rivayet kılıp dedi de men Ebu Zerr el-Gıfari bilen Rabza degan o'rinda uçkaşkan edim dedi. Rabza bo'lsam şu Medine'ge bir 170 kilometre 150 kilometre kilgan Medine'deki şarkıya joylashgan bir rayon. Ömrünün ahırda Ebu Zerr el-Gıfari şu Rabza degan joyga ketgan. Şu yerda maqallashib, şu yerda yolg'iz yashagan hamda. Bu o'rin ham strategik o'rin ayni vaqtida shu Iroq bilan shu Najd nima Arab yarim orolini ulaydigan o'tgan yo'lda ayni vaqtida shu poytaxt Iroqdan islom xilofat davrlarida nurg'un hojilar shu yo'ldan kelib turadi. Shu Ushqashqa vaqtida Abu Zar bilan bu Ma'rur degan kishi Abu Zarning ustida bir ton ekan, bir qulining ustida bir tonda o'xshash bir ton kiyib olgan. Şuna bu adam merak qilib, bunun sebebini sordum dedi. Çünkü hem de o kulu ile xo'jayinniki farqi bor, mesela etrafda şu vaqtda kiyinishda olsun, yemek içmekte olsun, xo'jayindan cho'qim töven turdi bular. İctimai tabiiy jihatda. Abu Zar bu so'zga javoban mundaq dedi: "Men bir odam bilan tilishib qolgandim" dedi. Sonra bu odamni onasi bilan ayblab qopdimi? Masalan, o qaror xotinning bolasi yoki deb onasini tillab gap qilaylikda hamda yoki bir dedekning bolasi deganda gaplamda. Shuna o'xshagan holatda. Shuningdek menga payg'ambar sollallohu alayhi vasallam dediki, Abu Zar, sen uni onasi bilan aybladingmi? Onasini til qilib aybladingmi? deb shundaq dedi. Deb bo'lib,
sen bo'lsang bir jahiliyatning qaldiqva bir odam kelsa juma deb shundoq dedi. Sizlarning bu xizmatchilaringlar sizlarning qarindishinglardir. Alloh taolo ularni sizlarning qo'l ostinglarda qildi. Ya'ni sizlarga ishlaydigan, sizlarga xizmat qiladigan qilib yaratib qo'ydimda. Kimning mushundoq bir musulmon qarindishi qo'l ostida bo'lsa, ya'ni qarindish qo'l ostida bo'lsa, ya'ni xizmatchi quli bo'lsa, xizmat qiladigan demakchi-da. Shu xizmatchisiga o'zi yeydigan nima yesa shuningdan bersin, nima kiysa shuningdan kiydirsin. Ularni toqati yetmaydigan, kuchi yetmaydigan ishlarga zo'rlamanglar. Agar ashta kuchi yetmaydigan ishlarni qilishga buyurgan vaqtinglarda ularga sizlarni teng hamkorlashib yordam beringlar degan deb bu so'zni deb berdimda. Endi Abu Zar radhiyallohu anhu o'zining qulining ustidagi to'n bilan o'zining uchistiki to'nning o'xshash holatini bu Ma'rur degan kishiga mushundaq Rasulullohdan shu qulga yaxshi xizmat qilish, uning yaxshi kuyinish, nima yeyish shuni berish, nima kiyish shuni kiyish haqidagi Rasulullohning tavsiyasini asos qilib turib, Rasulullohning bu so'zini anglab, shunga amal qilib, shuni qulg'imi o'xshash, o'zigimi o'xshash bir kiyim kiydirganligini bu yerda so'zlab beryapti-da. Bu hadisni ayt nurg'un ma'nolarga to'lgan, mayli qul bo'lsin, mayli hur erkin odam bo'lsin, bu bir musulmon qarindosh deb sifatlayapti-da. Undan boshqa unga o'xshash, to'g'ri muomala qilish, odil muomala qilish, tabiqa ayirmaslik qatorliq xislatlarni, go'zal axloqlarni bu hadis orqali bizga payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bildiryapti. Demek bu yerda jahiliyat degan kalimani boshda bobda keltirdi, hamda hadisni o'ttirdimiz. Biz jahiliyatdan qoldiq qo'y inson kelsa deb. Jahiliyat degan nima degan vaqtida islomiyatdan burunqi bir avval davr hamda undaqda shu set gap qilish yoki tillash, qabih so'zlar jahiliyatniki, islomiyatdan burunqi bir nachar davrniki qoldiqlari demakchi bundan. Demak bu boshqalarni tillash, ayiblash set gap qilish bu mu jahiliyatniki qoldiqlardan ham bu mu bir gunoh sanıldigan yomon odatlar. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ecmaîn. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhi Sahih Bukhari namlı kitabdaki dersimizin devamında bugün iman hakkındaki kitabındaki tövendeki babını okuyumuz. Bu babda İmam Bukhari rahmetullahi aleyhi Kur'an-ı Kerim'den delil eklip durup Estaizu billah. Eğer müminlerden iki taife, iki grup kişiler birbirine uğraşıp kalsa, onlarınki arasını özara tüzep koyanlar, ıslah koyanlar deydi. Bu yerde hem de onlardan Allah subhanahu ve teala yana mümin dep atıdı. İki tarafındaki birisi çokum hatalaşkan, günahkar bu yerde. Şundak bolsun mu? Yani bunların mümin dep atışı, yani bu kebir günah, yani müminlik salahiyetten, sübbetten çıkırıp ötülmeydim de. Lakin havariçler kebir günah adamını kafir dep qaraydı. Bu ehli sünni vel cemaatinin akidesi kebir günah adam yani müminlik dairsiz boludu. İmam Bukhari rahmetullahi aleyh 31. hadisi şundaq dedi. Bizga Abdurrahman ibn Mubarak hadis sözlep bergen idi dep. Bu kişinin ismi Abdurrahman ibn Mubarak ibn Abdullah el-Ayşi. Özü Irak'nınki Basra'da yaşayan. Bu kişi İmam Bukhari, Ebu Zur'at el-Razi, qatarlıq Ebu Davud qatarlıq hadis alimler hadis rivayet qilgan. Hatta bu kişini Rasulullah dem deb sübetligen. Bu kişi 228 yılı yoki 29 yılı ölüp ketganligi xotirlangan. Bu kişi deydi bizga Hammad ibn Zayd hadis so'zlab bergan edi deydi. Undaqda Hammad ibn Zayd ibn Darham yoki kunyasi Ebu İsmail Azraq nomi bilan mashhur. O'zi bu kişi Basralik. Bu kişi aynı vaqtdagi mashhur hamda hadis rivoyat qilgan olimlardan ko'pligan shu Basrda yashgan vaqtida tabiinlarniki ko'plariga uchrashgan shular o'qigan undaqda bu odam. Sufyan Savri, Abdullah ibn Mubarak qatorliq mashhurlar, Ali ibn Madini qatorliq mashhur hadis olimlari bu kishiniki shogirdi, o'quvchisi bo'ladi. Hamda ulamolarniki bu kishiga bergan bahsi o'zida faqih, mazmut, ishonchli odam deb shunday sifatlagan. Bu kishi hamda 179 yili hijriya
Şu paytda o'lib ketganimda İmam Malik rahmetullohi alayhi bilan 1 yilning ichida o'lib ketgan bo'ldimda. Bu o'z davridagi hamda 4 mashhur dunyodagi cho'ng shu islom olimlariniki birisi. Mesela Süfyan-ı Sevri Kufi'de, İmam Malik Hicaz'da, İmam Evza'i Şam, Libnan tarafında, Hammad ibn Zeyd'miş kişi. Besra'da. Bunundaki bir alim o zamanında yok. Dep sübetlengen bu kişi. Bu kişi dedi bizge hem de hadis sözlep bergen idi Eyyub, Yunus, Hasan'din dedi. Hasan Ahnef ibn Qays'tin. Eyyub'u sehet yani bu kişi başta ütep oldu. Yunus ibn Ubeyd. Hasan bolsa Hasanul Basri rahmetullahi aleyh. Bu kişinin tercümanı ütep oldu hem de. Ahnef ibn Qays bolsa özü sahabeler devirde sahabelik makamı erişemeyen, şu devirde yaşayan bu Musa Resulullah'ını göremeyen, özü Temim kabilesindeki Hocdari, Temim kabilesine ait meşhur kabile. Özüne ait mulayimlik, ken kusaklıkta bu adam ülüge süpetlik adam bulupmuş. Araplarda muş adamını ken kusaklıkta ülüge kılıdı. Bu kişi lekin şu Ömer ibn Hattab'daki zamanısı boğa vaxtida Medine'ye gelip şu yerde turup Ömer'ninki zamanısı şu Irak'taki, Paris ellerdeki siyasi faaliyetlerindeki hemisi katnaşkan. Khurasan, Afganistan, şu taraflık bağın. Hatta Ali radhiyallahu anhu ile birge bir septi turup ki Ali radhiyallahu anhu'niki zamanısta uğraşlar katnaşkan. Bu kişi Musab ibn Umayr'ninki, Musab ibn Zubayr'ninki devrde Kufa'da ölüp ketkenligi qayd qilindi. Bu zat hem de özüne ait kavmi içinde naitlik bek mulayim ken kusak adam boğaçka şu Temim kabilesindeki bir aksakıl olup ken. Hatta Muaviye'ninki zamanısı kelgen vaqtda Muaviye bu kişi kayıp ken. Senmiş Ali radhiyallahu anhu tarafından bir taraf bolsa degendek. Kayışlan kıyga vaqtda bu adam naat qopal igir geplerini qıp ken Muaviye'ge. Şunda Muaviye jim turup anlagan ken. Muaviye'ninki askerler nemiş sen jim tursa dep sen bir padişah halif turup nemiş jim tursa dese Muaviye şuna qıp ken. Eğer onun açığını keltirip koysak onun açığa özümün adam isyan götürdü degen ken. Demek bu xil ornuna ait güçlük kişilerden biri de aynı vaqtda. Bu adam şundaq dedim. Ben muşu adamga yardım berish için mangan edim dedi. Ahnef ibn Qays. O kişi Ali ibn Abu Talib idi değildi o. Çünkü şu vaqtda Muaviye tarafından tokunuş bolgan bu arlıqta. Şu arlıqta bana Abu Bakr ata degan kişi uçrap qaldı dedi. Bu kişi şu sahabelardan biri. Näge mangdan deb so'rab qoldi. Dedim men mush adamga yardım beray deb mangdim desa qaytqin. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning mundaq deganligini anglagan edim. İki musulmon qilichi bilan bir-biriga shu xirs qilib ro'bro bo'lsa, o'lguchimi, o'ltagichimi davzaqda degan dedi. Dedim men, ya Rasululloh, bu o'ttagichi go davzaqda bo'lsa bo'ladi o'ttagan ekan. O'lguchiniki hali nima uchun o'lguchi davzaqda bo'ldi desam, u mo o'zinki shu amroyini yoki qarindishini o'ldirishga erishman emasmi deb shunday javob bergan dedi. Bu yerda ham Abu Bakr degan sahobiy ham bu hadisni shunday tushunish orqali sahobalar orasidagi fitnadan Ahnaf ibn Qaysni va o'zini to'smoqchi bo'layotdi. Lekin bu odamniki ijtihodi, bu sahobiyniki. Biroq bu sahobalar orasidagi urush ayni vaqtida hammalar ishkili taraf meyli to'g'ri bo'lsin, meyli xato bo'lsin, ishkililarniki ijtihodi tufaylidan yuz bergan urush bu. Shuning uchun Alloh taolo bularniki hammasining xatolashgan taraflarini Alloh kechirdi. Bu orqali bir dunyoviy maqsadni yoki manfaatni ko'zlagan emas, yoki ma'lum bir oshqullik, gunoh, ma'siyatni xohlagan emas. Faqat o'zining ijtihodi shu haqni izlash uchun shu siyosiy to'qnashuvga ilib kirgan bularni. Bular hamda bu siyosiy ijtihodda xatolashgan bo'lsa, bir ajr to'g'risini topgan bo'lsa, Ali radhiyallohu anhu tarafdorlariga o'xshash ikki ajrga erishadi. Inshaalloh bular hammalar to'g'ri inshaalloh. Ham bu sahobalar orasidagi ixtilofdan yiroq turgan yaxshi. Bu hadisga o'lguchi va o'ltirgich ishkilisi davzaqda degan hukmni hamda ulamolar ko'pincha ishkilisi ma'lum bir gunohlik ustida
yoki ma'lum bir dunyolik maqsad manfaat asosida hamda urushib arzimas ishlar asosida bir-biriga shu o'ltirish niyatida bo'lib urush qilgan bo'lsa mushular tushirgan hadis deb qaragan. Sallallohu alayhi nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail Bukhari rahmetullahi aleyh bugün Sahih Bukhari namlı kitabının iman kitabıda zulüm xilma-xil derecelik boldu, farqliq boldu deydi. Bir qism zulümlar derecesi yuqori, bir qism zulümlarniki derecesi töven. Bu yerdagi zulüm hamda umumiy gap. Mesela kişiler orasidagi bir o'zaro bir zulüm qilishni ko'rsatadi, sherikni o'z ichiga oladi, gunoh ma'siyatni o'z ichiga oladi. Bu yerdagi zulüm hamda gunoh, ma'siyat, kufr, sherik hammani o'z ichiga olgan. Buning hammasi zulüm deb ataladi. Bu zulümmi o'ziniki zina mayli jamiyat qilgan zulüm zina olsun, mayli shaxsning o'ziga bo'lsin, o'z nafsiga qilgan zulüm bo'lsin, foyda zina ta'siri cho'ng kichikligiga qarab buniki derecesi farqli holatda bo'ldi. Shunga Muhammad ibn İsmail Bukhari rahmetullahi alayh 32-ci hadisda bizga Abul Valid degan kishini so'zlab bergan edi deydi. Abul Valid bo'lsa Hijriy 227-yilda o'lib ketgan kishi bo'lib, Hisham ibn Abdülmelik el-Bahili el-Basri nomi bilan, ya'ni Abul Valid at-Tayalisi deymiz. Bu odam shu ayni vaqtdagi shu hadis rivoyat qilgan hadis olimlarniki biri hamda bu kishiga berilgan baholardan masalan Ibn Sa'd degan mashhur olim ishonchlik, mazmut, hujjat odam deb sifatlagan. Bu kishiniki masalan ustozlari Shu'bat ibn Hajjaj, Hammad ibn Salama qatorliqlar masalan shogirdlari Imom Buxoriy hozirgidek ko'rinib turibdi. Imom Abu Davud, Ishaq ibn Rahaviy qatorliq mashhur hadis olimlari bu kishiniki shogirdi bo'ladi. Bu kishi deydi bizga Shu'ba hadis so'zlab bergan edi dedi. Shu'baniki tarjimal o'tdi. Shu'bat ibn Hajjaj. Imom Buxoriy bu yerda bu hadisni ikki ravi tarafdan rivoyat qilyapti-da. Masalan Shu'ba bizga hadis so'zlab berdi deb bo'liblam, ha degan harf tahvil degan bo'ldi. Ya'ni kelayotgan rivoyat yo'lini boshqa tarafga, ya'ni yangidan bir rivoyat yo'lini bayon qilib o'tadi. Imom Buxoriy dedi, "Menga Beşir ibn Khalid Ebu Muhammed el-Askari hadis so'zlab bergan edi" dedi. Bu kishi Imom Buxoriyga ustoz bo'lgan kishi, o'zi Basrada, Iroqda yashagan. Bu kishiniki 253-yili o'lib ketganligi qayd qilingan. O'zi ishonchlik olim deb sifatlangan bu kishi. Imom Buxoriy rahmetullahi alayh bu zotdan o'sh hadis rivoyat qilgan ekan, o'rgangan ekan. Bu odam shunday deydi, bizga Muhammad ibn Ja'far hadis so'zlab bergan edi deydi. Undaqda Muhammad ibn Ja'far bu kishimi o'zi Basrda o'tgan. Tabiiy tabiinlar qatorida, ya'ni tabiinlarning keyindiki tabiinlardan bu kishimi 193-yil o'lib ketgan. G'undar nomi bilan mashhur hamda bu kishi. Bu kishi qarta ulamolar baho bergan vaqtida o'zi shu kitobida aytdi to'g'ri durust odam deb shunaq degan. Hatta bir qism kishilar bu odamni xatolashtiramiz deb tirishib baqqan bo'lsa-mu, buningga fursat bermagan. Böyle fitnelerge uçurgan bo'lsa-mu, lekin shu fitnelardan saq o'tib ketgan odamda. Endi bu odamni Shu'badan hadis rivoyat qilyapti. Bu yerda birinchi isnad bilan ikkinchi isnadning oralig'ida bir odam farq bor-da. Mesela bir isnad töven birinci isnad, undaqda bu oliy isnad bo'ladi. Endi buni bu hadisni Shu'ba Sulaymondan rivoyat qilibdi-da. Sulayman ibn Mihran al-A'bash ayni vaqtdagi hadis rivoyat qilgan, hadis yodlagan tabiinlardan ishonchlik muhaddis. Hatta İmam Zahabi rahmetullahi alayh bütün muhaddislarning ustozi deb sifatlagan bu odamni. Bir turkum sahobalarla uchrashgan, shu sahobalardan hadis rivoyat qilgan, mesela Anas ibn Malikka o'xshash. Demak 61-yili tug'ilib, 148-yili o'lib ketgan. Bu odamni A'mash deymiz. A'mash degan sal ko'z ojiz odamni A'mash deymiz. Endi shu ko'z og'riq davomli yashan o'raydigan, ko'z bir oz ko'rmaydigan bo'lg'ishqa shu A'mash nomi bilan mashhur bo'lgan. Bu odam qiroat ilmi, miros ilmi, hadis ilmida, Qur'on ilmida nihoyat mashhur olim o'z davridagi. Bu zot hamda shu uzun yil birinchi takbirni qo'ldan bermagan, birinchi sabni qo'ldan bermagan zoid taqvo odam ekan. Bu kishi Sulaymon degan kishi İbrahimdan hadis rivoyat qilyapti. Bu İbrahim ibn Yazid ibn Qays
An-Naxai nomi bilan İbrahim an-Naxai degan mashhur bir olim o'tganda shu kishini rivoyat qilyapti. Bu odam hamda shu Kufiniki ayni zamonasidagi mashhur faqihsi. Bu kishi Oysha radhiyallohu anha bilan uchrashganligi qayd qilindi. Bir turli sahobalardan mesela uchrashib ko'rishgan, lekin bu odam ishonchlik o'z zamonasidagi muftisi ayni vaqtida. Bu kishi Hajjajniki zulmiga ko'p uchragan kishi bo'lib, shu Hajjajdan yoshirin holatda o'lib ketgan. O'z davrida ulamolar sifatlab, buningdek bir ulamo olim yo'q. Hatto Hasan al-Basri, Ibn Sirinmi buni yetishmaydi degan sifatlarni bergan. Kufa, Hijaz, Shamda buningdek olim chiqmaydi deb. Shuning uchun shu Hajjajniki zulmdan qo'rqib, yoshirin o'lib ketgachga bu odamningki jinosiga faqat 7 odam qatnashibdi. Bu 96-yil bo'lgan voqea. Bu olim yosh o'lib ketganlik qayd qilindi, hamda 46 yoshda edi o'lib ketgan vaqtida. Yani bu zat Alqamadan rivoyat qilyapti. Alqama bo'lsa Alqama ibn Qays ibn Abdullah an-Naxai bu shu Naxa qabilasidan yoki jamoatdan. İbrahim an-Naxai bilan tuqqan keldi ekan bu kishi Alqama. Ya'ni tog'isi deyilibdi. Bu zat hamda nurg'un sahobalardan rivoyat qilgan Umar, Usmon, Ali, Abdullah ibn Mas'ud qatorliq sahobalardan. Bu kishiniki ulug' bir ishonchlik olim ekanligiga ko'p qism olimlar bunga baho bergan. Hatto İbrahim an-Naxai bayatinqi jiyani masalan Abdullah ibn Mas'ud ko'p uchraydigan, o'xshaydigan odam edi deb sifatlagan edi. Bu kishi 62-yilda o'lib ketgan. Bu zat hamda Abdullahdan rivoyat qilyapti. Abdullah kim degan vaqtda Abdullah ibn Mas'ud al-Huzali o'zi Bani Zuhra jamoatidan shu Qurayshlarniki. Bu kishi hijriy 32-yil o'lib ketgan. Sahobalar ichidagi eng katta qori, muhaddis, faqih sahobida eng ko'p hadis rivoyat qilgan sahobalar qatorida sanaldi. Ham dastlab qatorida musulmon bo'lgan. Bu kishi payg'ambarimizga oyog'ini ko'tarib, misrgini ko'tarib yuradigan, Rasulullohning xizmatini qilgan odam bu. Uning ustiga ishqati hijrat qilgan Abasistonga, Madinaga degandek nurg'un amal tutgan masalan Umar ibn Xattobning zamonasida shu Baytul Mal iqtisodiy ombachi bo'lganda, masalan Ko'piniki qazo, sud ishlariga mas'ul bo'lgan. Bunday buyuk ulug' bir sahoba. Bu kishiningki hayotini bek tafsili deyish uchun tarixiy kitoblarga murojaat qilsa qoldi. Abu Jahlni o'tgan sahobalarniki birsi bu kishi. Bu odam shunday deydi, ya'ni allazina amanu va lam yalbisu degan oyat tushgan vaqtida, ya'ni o'zi iymon etib, iymoniga zulmni aralashtirmagan mu'minlar degan oyat tushgan vaqtida sahobalar dediki, payg'ambarimizning sahobalari, bizim qaysimiz zulm qilmaydi, zulm qildigan avval bo'lib turdi deb shunday so'rashdi-da. Shu vaqtida Alloh subhanahu va taolo Estaizu billah haqiqatan shirik eng ig'ir, katta ig'ir zulmdir degan oyat tushdi. Bu yerda sahobalar hamda zulmni mutlaq tushunganda, masalan o'zaro xalq orasida zulm, kishilar orasida zulm, turli gunohlar degandek shu jihatlardan tushunganda, lekin payg'ambarimiz bu zulmni nihoyat xosroq qayd qilib turib, bu yerdagi iymoniga zulmni aralashtirmagan degan gap, bu yerda shirkni aralashtirmaganlar deb buni mushu jihatda tafsir qilgan. Demek bu oyat orqali tafsir qilish bo'ldi. Undaqda iymon e'tiqodiga shirkni aralashtirmagan degan ma'no kelib chiqdi. Sallallohu alayhi nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selam ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyh Sahih Bukhari namlı kitabının iman babıda 33. numaralı hadisinin babıda mundaqdaydı. Munafiqning alametlari haqidagi bab deb keltirib. Başta mesela bu babning oldida zulm to'g'riliq gap bo'ldi. Zulmning xil-xil bo'lganligi haqida. Onun keyindilar munafiqning alametlari degan babni keltirdi. Sababi nima degan vaqtda nifoqmi, munofiqlikmi? Shu zulmniki turlaridan bir tur undaqda bulma. Bu 33-hadisda shunday deydi Muhammed ibn İsmail Bukhari bizga Sulayman Abu Rabi' degan kishi hadis so'zlab bergan edi. Bu kishi İmam Bukhari rahmetullahi alayhining ustozlaridan ismi Sulayman Abu Rabi'. Abu Rabi' ibn Davud az-Zahrani o'zi Bag'dod tutugan İmam Malik'ten hadis anglagan bu adam. Bu kishi Yahya ibn Ma'in, Abu Hatim, Abu Zara qatorliq ulamolar ishonchlik degan bu kishini. Bu kishi 234-yili Basrda o'lib ketganligi xotirlangan.
Bu adam shunday deydi, bizga İsmail ibn Ja'far hadi so'zlab bergan edi dedi. İsmail ibn Ja'far ibn Abi Kasir al-Ansari. Bu adam Medinede yaşagan, o'z Medinedagi ayni vaqtdagi dаңliq qorilardan bo'ldi bu adam. Bu kishiga ulamolar Yahya ibn Ma'in baho berib, ishonchli, omonatdor, ko'p xatolashmaydigan rostchil odam deb sifatlagan. Bu kishi Bag'dodda kelib, Bag'dodda yerlashib, shu Bag'dodda o'lib ketgan. Ketgan vaqtda 180-yil ekan. Bu kishiniki 500 dek hadis rivoyat qilgan ekan-da bu odam. Hamda bu odam deydi hamda İsmail ibn Ja'far bizga Nafi ibn Malik ibn Abi Amir Abu Suhayl degan hamisi bir odam. Mush odam hadis rivoyat qilib bergan edi deydi. Undaqda Nafi kim o? Bu zot ham İmam Malik rahmetullohi alayhiniki tog'isi bo'ladi. O'zida ishonchli ulamolardan-da. Bu zotni İmam Ahmad ibn Hanbalmi va boshqalar ishonchli odam deb sifatlagan ekan. Qachon o'lib ketganligi xotirlanmabdi, ammo Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri bilan davrdosh ekanligi qayd qilinadi. Undaqda bu odam shu hijriya 130 dan oldingi yillarda o'lib ketgan bo'lishi mumkin. Chunki Imom Zuhri 124-yilga o'lib ketgan vaqtda balkim. Bu odam o'zining dadasini hadis rivoyat qilibdi. Bu dadasi kim o degan vaqtida Malik ibn Abi Amir al-Asbahi İmam Malik rahmetullohi alayhining cho'ng dadasi oldu bu kishi hamda. Bu kishi bir qism sahobalardan hadis rivoyat qilgan, masalan Oysha onamiz, Talhat ibn Abdullah qatorliq sahobalardan. Abu Hurayra qatorliq mashhur sahobalardan hadis rivoyat qilganda bu odam. Bu kishi ishonchlikan, ko'p hadis rivoyat qilganligi qayd qilindi. Bu kishi 112-yili o'lib ketgan deb xotirlangan. Bu zot Abu Hurayra radhiyallohu anhu da hadis rivoyat qiladi. Bu kishiniki tarjimali o'tdi sahoba. Bu kishi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam rivoyat qilib shunday dedi. Payg'ambarimiz munofiqning alomati 3 tur dedi. So'z qilsa yolg'on aytadi, va'da qilsa xiloflik qiladi, va'zi turmaydi. Omonatga xiyonat qildi. Mana bu shu munofiqning alomati dedi. Endi munofiqlik umum jihatdan ikki turlik bo'ldi. Biri e'tiqodiy nifoqlik, bu kafir bo'ldi. Buni islomni teshida oshkorlab, ichida kufrni e'tiqod qildigan. Bu eng xatiri. Yani mesela ameldeki nifoqlik bo'ldi. Mana bu ameldeki nifoqlik qatoriga kiradigan. Hem bu hadisda bir odamning mesela munofiqningki asosliq eng cho'ng gavdilik alomatlarini bayon qilganda, bu gavdilik bu alomatlar 3 narsani asos qilgan. Biri so'zi, ikkinchisi harakati, uchinchisi niyati to'g'ri bo'lmaganda. Masalan, bir odam so'z qilib yolg'on aytgan bo'lsa, bu odamningki so'zdagi noto'g'riliq. Mesela omonat xiyonat qilgan bo'lsa, bu odamning ish harakati, stildagi noto'g'ri holat. Va'da qilib xiloflik qilgan bo'lsa, bu odamniki niyatidagi durust bo'lmagan, niyati buzuq, niyati durust bo'lmagan odamda. Demak, bu 3 xil holatdan tarkib topgan. Ulamolar bu hadisni tushunishda xilma-xil qarashlarda bo'lgan. Nimishqa degan vaqtda bu 3 xil alomat odamlar munofiqlar deb qaralgan, lekin bir qism musulmonlar o'zini to'g'ri, yaxshi odamlar bor. Lekin mush 3 xil alomatlar tepilib qolgan musulmonlar borda. Bularni ya'ni munofiq degili bo'lmaydi. Bularni ya'ni musulmonlik sifatlar yashaydi. Shuning uchun bu hadisni tushunish bir qism ulamolarga qiyinchilik tug'dirganda, hatta bu nifoqlikmi, munofiqlikmi darajalik bo'ldi. Masalan, kufriy nifoqlik, amallik nifoqlik o'xshash. Buniki zeyni şu adamniki ichidagi o'rniga qarab, qalbidagi o'rniga qarab bu darajalik bo'ldi. Masalan, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning zamonasida munofiqlar umuman shu e'tiqodiy nifoqda, lekin bular masalan yolg'on aytadi, va'da qilib xiloflik qiladi. Masalan, urush birga chiqamiz deb qilib qolgan holatlar bor. Masalan, Madinani qo'g'daymiz deb omonat xiyonat qilgan avvallar bor. Masalan, qanday urushiga o'xshash. Biz imoyat deb qo'yib, ichida kufrni yo'shuga avvallar bor. U davrdagi umum munofiqlar nihoyat xatarlik. U munofiqlarningki qilmishi bunda kufriy nifoqlikda, masalan, e'tiqodki kufrlikda. Shuning qarg'a vaqtida masalan, mushta alomatlar tepilgan odamlarniki darajasi, munofiqlik darajasi shu qilgan qilmishi qarta, dinga, millatga, ummatga yetkazgan ziyni qarta, hem niyetiga qarta, hem darajalik holatda, farqli holatda bo'linib turdi. Mush avvallarni, mushu yomon istillarni masalan o'zi odat qilib olgan bo'lsa, bu nihoyat xatarlik. U albatta masalan e'tiqodida u nifoqlik bo'lmasa-mu, amaliy harakatidagi nifoqlik munofiq bo'ladi. Lekin ba'zan hamda o'ylamasdan ba'zida
chikitib qolgan avvalda bo'lib qolsa, bu munofiqqa o'xshab qoladi deb bir qism ulamolar bushaq baholanib bergan. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Endi İmam Buxoriy rahmetullohi 33-hadisdan keyin 34-hadisni keldi-da, ekilib ikki hadis ham bir-biriga bog'liq hadis. Buningda shunday deydi, bizga Qabisa ibn Uqba hadis so'zlab bergan edi deydi. Qabisa ibn Uqba ibn Muhammad al-Kufi nomi bilan mashhur, o'zi Kufida yashagan. Bu odamda İmam Ahmad ibn Hanbal, İmam Buxoriy qatorliq kishilar, masalan İmam Muslimlar hadis rivoyat qilgan bu odamdan. Bu odamniki o'zining yaxshi ekanligida ulamolar birlikka ega. Lekin bu odam ham hadis ilmida ishonchlikmi degan masalada ulamolar orasida ixtilof bo'lganda. Lekin İmam Buxoriy rahmatullohi bu odamni ishonchlik sifatida hadisni qabul qilgan. Hamda Yahya ibn Ma'in bu odam hamma jihatdan ishonchlik, hamma narsada. Lekin shu Sufyonga rivoyat qilingan hadisda toza ishonchlik emas degan. Undaqda bu odamni hadis ishonchlik olimlar qatorida sanaladi. Bu adam 213-yili o'lib ketganligi qayd qilingan. Yani bu adam dedi bizga Sufyan hadis so'zlab bergan edi dedi. Sufyan kim undaqda? Bu kishi Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq nomi bilan mashhur bo'lgan adam. Ayni davrdagi katta imomlarniki biri. Masalan shu Sufyan as-Savri degan shuda. Bu odamning mush 4 mazhabga o'xshash ayni vaqtida o'zining mazhablari bor, lekin 4 mazhab olimlarining shogirdlaridan chaqqan bilimlik astoydil chiqib, masalan mazhablarini taqatgan bo'lsa, Sufyan as-Savriniki shogirdlari bu mazhabni taqtamagan, chunki meskin yo'qolib ketganda keyingi davrlarda. Endi bu odamniki ilmining nihoyatda kuchli, qadri nihoyatda yuqori, omonatlar ishonchlik ekanligiga ulamolar asosan birdek ittifoq kelgan. Bu odam tabiiy tabiinlar qatlamidan bo'ldi. Hatta İbn Asim degan odam bu hadis ilmida Amirul Mu'minin podshoh degan bu odamni Sufyan as-Savriyni. Bu zot ham 160-yili Basrada, ya'ni Iroqda o'lib ketgan, endi shu vaqtida bu odam zulm uchrab, shu vaqtdagi masalan sultonlardan maxfiy holatda kechida dafn qilinganda o'lib ketgan vaqtida. Bu odam ham A'mashdan hadis rivoyat qiladi. A'mash bayatdan o'tdi, Sulaymon ibn Mihron degan kishi shu. Bu odam ham Abdullah ibn Murradan hadis rivoyat qiladi. Abdullah ibn Murra o'zi Kufilik adam, Kufida yashagan, o'zi tabiin odamda bu. Bu kishi ishonchlik hadis olimlaridan bo'lib, o'sha Hijriya 100-yillarda o'lib ketgan. Chunki Yahya ibn Ma'in bu odamni ishonchlik deb sifatlaganda, endi bu odam Masruqdan hadis rivoyat qiladi. Masruq kim degan vaqtda Masruq ibn Ajda. O'zi bu odam Kufilik. Mesela Ebu Bekir radhiyallohu anhu'nun aqsi namoz o'qiganligi xotirlanib, undaqda sahobalar bilan uchrashgan bo'ldi bu odam. Mesela Oyisha radhiyallohu anha, Abdullah ibn Mas'uddan hadis anglaganligi xotirlangan. Bu odam shu o'z davriniki imom sifatlik ishonchlik ulug' olimlarniki biri. Ayni vaqtda bu odam Yamanda yashagan ekan. Yamanda yashab, Yamanda nihoyatda katta aqlliq chavandozlarida. Bu kishi Oyisha radhiyallohu anhaga yaqin turib ekan. Oyisha radhiyallohu anhadan ko'p hadis bilim o'rganganda, hamda Rasulullohning shu hayoti turmushini eng yaxshi bilgan odam Oyisha. Undaqda Masruq bu jihatda nihoyatda ilg'or deyishki bo'ldi hamda. Bu kishimi uning ustiga shu 4 xalifalar davrida shu Persiya urushlariga ko'p qatnashgan. Iron, Iroq tarafdagi urushlarda ko'p bu odamniki ta'sir bor deyishki bo'ldi hamda. Bu kishi 62-yillarda yoki 63-yillarda o'lib ketganligi xotirlanibdi. Ulamolar bu odamniki hadislarni nihoyat yaxshi, nihoyat ishonchlik adam. Bunday adam deganda sen kim deb so'rab yurmaymiz deb Yahya ibn Ma'in mush darajada bahoni berganda. Hamda bu Masruq Abdullah ibn Amrdan, Abdullah ibn Amr ibn As bu kishining hayoti o'tdi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam rivoyat qilib, payg'ambarimiz shunaq degan deydi. 4 xislat var dedi Peygamberimiz. Muş 4 xislat qanday bir odamni bo'ladi ekan, bu odam xolis, sap, ya'ni munofiq bo'lib ketadi dedi. U odamda 4ning hammasi bo'lmay, shu 4dan bir tur bo'ldi ekan, yoki bir xislat tepiladigan, mush 4 xislatdan. Undaqda munofiqniki bir xislat tepilgan bo'ldi. Ayşin tashlamoqchilik, shu xislat tashlamoqchilik shu sifat turdi bu odamda dedi Peygamberimiz. Birinchi, omonat qo'yilsa xiyonat qiladigan, so'z qilsa yolg'on aytadigan, va'da qilsa go'llaydigan.
Başqalarla jidallashib yoki urushib qolsa, hamda to'g'ri maqsaddan halqib, teylib bu ishlarni hamda botil, to'g'ri bo'lmagan usullar bilan odamga masalan husumatlashadigan-da, masalan, nishoni o'zgarib ketadigan. Bo'lmasa bek og'zi buzib sat buzdigan degan rivoyatlar bor. Masalan, bir odam bilan urushib qolgan vaqtida yoki azarlashib qolgan vaqtida uning masalan yo'q sifatlar bilan keyinda unga pichoq uradigan holatlarmi masalan shu nifoq turdagi holatlar kirdi unda. Agar shu mafhum, shu tushuncha bo'yicha deyilgan vaqtida. Endi birinchi hadisda masalan 3 deb bayon qilindi, ma hadisda masalan 4 deb bayon qilindi. Bu nimishqa degan vaqtida faqat bunda sifatniki o'xshamasligi. Amaliyotda bu yana muhim yerdan elib etgan vaqtida biz dastlabda deyilgan 3 nuqtaga yig'inchoq qilindi yana. O bo'lsa masalan bu yerdagi nifoq so'zda, fe'l, harakatda, niyatda. Mush uchi markaziy nuqta. Amaliyotda munofiqniki bu 3 dan yoki 4 dan boshqa nurg'un sifatlari var. Masalan namoz o'rinli qildigan, davomli yoki riyoxo'rlik qildigan, ammo shu nifoq doirasiga kiradigan amallar. Yana da shu 3 markazini asos qilg'achqa shuna ba'zi rivoyatlarda 3, ba'zi rivoyatlarda 4 deb keltirilgan. Endi bu hadisni Shu'ba A'mashdan mutabe bo'lgan ergashgan dedi. Bu nima degan gap deganda Imom Sufyon Savri rahmatullohi alayhi A'mashdan rivoyat qilgan buni. A'mashdan rivoyat qilganda Shu'bimiz Sufyon Savriga o'xshash Imom A'mashdan boshqa shaklda, boshqa sanat bilan chiqargan demoqchi bo'ldi endi. Undaqda bu hadis ikki xil sanatlar rivoyat qilganligini Imom Buxoriy bu yerga eskartib qo'yganda va sallallohu alayhi nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Biz haliqi ergashgan degan rivoyat masalani hadis ilmidagi bir istiloh atalg'u deb biz boshda biz o'tab bo'lgan shunga murojaat qilsanlar bo'ldi. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve ala Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyh. Sahih Bukhari namlı kitabının iman hakkındaki babında bugün ait muhim bizim hazırki peytimizge münasip bo'lgan bir ders hadis bayon qilinmoqda. O bo'lsa Qadr kechasi qiyamda turish bu imonning jumlasidan dedi. Endi bu iman munosabatlik bablarni boshda deb o'tdi. Masalan salomni oshkorlash, tarqitish bu imonning jumlasidan deb. Demak, bu yaxshi ibodatlarningki hammasi iman doirasiga kiradigan, shu imonninki quvvatini oshiradigan amallardan. Ya'ni bu yani iman doirasiga kiradigan ishlardan deb shunga bu babni qo'yayotdi. Undaqda Mishqa buni qadr kechasi deymiz. Yana bir necha xil ko'z qarashlar o'tirib qo'yilgan. Masalan, jumladan farishtalar shu kechasi shu kishilarningki yil ichida bo'ladigan, ularningki ajili, rizqi, turli ish faoliyatlarini yezib chiqadi deb mendan qaralgan. Shunga buni qadr kechasi deymiz dedi. Yana bir qism ko'z qarashda bu kecha yoki bu kun eng nayt qadri, sharfi nayt ulug' bo'lg'achqa degan qarashim bo'lgan. Yana birisi mushu vaqtlarda mush qadr kechasida go'zal ibodatlarni, yaxshi ibodatlarni qilgan odam nayt qadrlik, ulug' bo'ladigan bo'lg'achqa deb qaragan. Bundan boshqa bu kuni qilgan ibodat boshqa vaqt qilgan ibodatdan darajasi o'shiq katta, hamda hasilab bo'ladigan bo'lg'achqa shunga buni qadrlik degichilar bo'lgan. Bu qarashlarningki hammasi bir-biriga nayt mukammallikni to'liqlaydigan bir qarashlar. Endi bu vaqtlar qachon desa qadr kechisiniki ulamolar bu vaqtda nayt nurg'un ixtilofli bo'lgan. Buning ichida nayt eng ishonchlik bo'lgan qarash asosan shu ko'plagan sahobalar 27-kecha degichilar bo'lgan. Ba'zilar taq kechining hammasini izlash kerak, ba'zilar jup kecha, ba'zilar hatto Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayhi Ramazonning hammasida qadr kechasi deb mendan qaragan. Endi qadr kechasi Ramazonda bir yil ichida Ramazonda bir qitim qadr kechisiniki bo'lganligi muqarrar. Ulamolar buning birdek ittifoqligiga ega. Biroq bu yoshirin maxfiy sir tutilgan. Buning sir tutilishining sababini Imom Zamaxshariy rahmatullohi alayh sifatlab mundaq degan. Balkim bu qadr kechasi nimishqa maxfiy tutilgan desa, shu kechini izlash uchun mu'minlar, musulmonlar ibodatlarni ko'p qilib olishni maqsad qilinib, ma'lum bir kun bilan
yo'lini olmay, toyini olmay, Ramazonning hammasi degandek, masalan, yoki shu oxirgi kechalar degandek, shu kechani izlash uchun ibodatlarni davom etib olsin, ibodatlar ko'payib olsin degan maqsad qilingan deyilibdi. Bu İmam Zamaxshariyniki bu so'zi nihoyat o'rinli holatda deyilgan bu jihatda. Bu kechada qildigan masalan qiyam degan nima deganda ulamolar bu shu kechani ibodat bilan ihyo qilish yoki Qur'on o'qish, yaxshi ishlarni qilish, zikr, tasbih degandek maqsadlarni bayon qilib o'tabdi. Lekin buning ichida eng kuchli, eng maqsadli bo'lgan qarash namoz o'qish orqali shu namozning ichida Qur'onni ko'proq o'qish maqsad qilingan. Shu orqali qandan bu kecha ham ihyo bo'ladi, ham shunaqli qiyommo joyida ado topgan bo'ladi. Shuningdek endi Muhammad ibn Ismoil Buxoriy rahmatullohi alayhi shu 35-chi bu hadisda shunaq deydi, bizga Abul Yaman hadis so'zlab bergan edi dedi. Abul Yamanning tarjimasi o'tdi. Undan boshqa bu odam deydi, bizga Shuayb hadis so'zlab bergan edi dedi. Shuaybning tarjimasi o'tdi bu kishiniki. Undan boshqa bu odam deydi, bizga Abu Zinad hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu kishining tarjimasi o'tdi. Abdullah ibn Zakwan. Abu Zinad A'rajdan deydi. A'rajdanki tarjimasi o'tdi. Bu kishi Abu Hurayra radhiyallohu anhudan. Bu hammalarning tarjimasi boshida o'tib bo'ldi. Bu kishi deydi, Payg'ambar alayhisolatu vassalam shunaq degan. Kim Qadr kechasi qiyomda tursa deydi. Shu kechini yaxshi ibodatlar bilan ihyo qilsa, birinchi shart, ikki shart bor. Birinchi shart iymon etgan holatda, ishonch qilgan holatda. Ya'ni bu iymon shart buningda. İkincisi savobni umid qilgan holatda. Avval qiyamda turishdan burun savobni cho'qim umid qilish kerak. Savobni, qalbni savobga bog'lash orqali qalbda bir savobiy huzurini, shu bir savob umid qilgan bir huzurni qalbda hozirlash kerakda. Bir qism ibodatlarga oldin savob shart qilinmaydi. Masalan, samoviy baloy ofatlar va insonlar umidlar qilgan. Bundan mesela niyet kılıp cümeydi. Niyet kılmazsa bu bivasite savab buludu mesela. Bir yani mesela malum bir sebepler tüpeyden ölüp ketken bolsa degandek. Bu iş boğan deyken hem de buna da savab ümit kılıdı. Lekin ama kıyamda turduğunda Kadir keçisinde çokum bunu orundaştığın burun savab ümit kılış gerek. Kalip bağlanış gerek. Bu yerki ihtisab degen kelime niyetimi bir derece yukarırak turdu. Niyette umum niyet kifaya qilgan bilan ibodatda niyat ihtisab ma'nosi qalbni shu paytda yoki shu qiyamda turgan vaqtida yoki qiyamdagi niyatda qalbda shu savob umid qilishdan iborat bu tuyg'uni hozirlash kerak. Bu shart bu. Shunda qilgan vaqtida bu odamniki o'tmishdagi gunohlari mag'firat qilindi dedi. Bu yerdagi gunoh umum jihatdan har qanday gunohni o'z ichiga elish kerak. Ama mesela insanlarniki yoki boshqalarniki bu odamda haqqi bor. Mesela g'ayvat qiliqlik yoki undan boshqa tuhmat qiliqlik va yoki iqtisodiy muomala degandek-ku. Bu qanday bo'ldi degan vaqtda bu buning sirtida. Bu cho'qim shu husumat ahli bilan o'ziniki ustidagi haqqini ado qilish orqali ondan buning gunohi kechirilish shart qilingan. Ama bundan başka Xudo bilan shu inson orasida bo'lgan har qanday gunoh inshaalloh kechiriladi. İmam Buxoriy rahmatullohi alayh 35-chi hadisni bayon qilib 36-chi hadisda jihad to'g'riliq bir mazmun o'tib ketdi. Ya'ni jihadmi iymon qatoridagi amallar, ya'ni iymonni to'liqlaydigan bir fazilatlik ishlar deb qarab, shu Ramazon qiyomidan keyin bu hadisni keltiryapti. Sabab nima degan vaqtda Qadr kechasi bo'lgan vaqtida kechida odam nurg'un nafs bilan kurash qiladi. Kurash qilish orqali shu kechni odam uyqudan bedor holatda o'tkazadi. Nurg'un nafsi kurash ketadi. Shunga bu jihadni bu yerda bu hadisning oqisidan jihad haqidagi hadisni keltiryapti. Chunki jihadda nihoyat zo'r qiyinchilik, jafo, mushaqqat bo'lg'achqa ikki hadisni biriga bog'lab eklayapti. Bu 36-chi hadisda shunday deydi İmam Buxoriy. Bizga Haram ibn Habs degan kishi hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu kishining ismi Haram ibn Habs ibn Amr al-Atki degan mazmunda o'zi Basrda yashagan odam, İmam Buxoriyning ustozi. Şu İmam Buxoriy rahmatullohi alayh bu odamda bu hadisni rivoyat qiladi. Abu Davud, İmam Nasai qatorliq kishilarmi bu odamdan vositalik holatda hadis rivoyat qilgan. Bu odamniki 223-yili yoki 226-yili o'lib ketganligi xotirlangan.
Bu adam deydi bizga Abdulvahid hadis so'zlab bergan edi deydi. Abdulvahidning ismi Abu Bashir Abdulvahid ibn Ziyad al-Basri. Bu kishi Basrda o'tgan. O'zi Saqfi deb nom bilan mashhur. Saqfi degan o'zi shu Saqif qabilasidan. Ulamolar bu kishiga ishonchlik degan bahoni bergan. Masalan Ibn Sa'd rahmatullohi alayh ko'p hadis rivoyat qilgan ishonchlik odam deganda bu odamni 167-yil o'lib ketgan. İmam Buxoriy va Imom Muslim qatorliq kishilar bu odamningki hadislarini o'z kitoblarida bayon qilib o'tgan. Bu odam deydi bizga Umara hadis so'zlab bergan edi deydi. Umaraningki ismi Umar ibn Qaqqa ibn Shubrama. Bu odam o'zi ishonchlik deb sifatlangan Imom Yahya ibn Ma'inning so'zi bo'yicha. Bu kishidan Sufyan as-Savri, A'mash, masalan Sulaymon ibn Mihron qatorliq ulamolar hadis rivoyat qilgan. Bu odamningki bu hadislari yaxshi hadis deb qabul qilingan kishilar qatorida. Bu odam deydi bizga Abu Zur'at ibn Amr ibn Jarir degan kishi hadis so'zlab bergan edi deydi. Abu Zur'aningki ismi Abdurrahman, Amr yoki Ubaydullah degan turli ixtiloflarda bayon qilingan. Bu kishi eng mashhur qo'mondan sahoba Jarir ibn Abdullah al-Bajalining nevrisi bo'ladi. Bu odam o'zining cho'ng dadasi Jarir ibn Abdullah al-Bajali va Abu Hurayra qatorliq sahobalardan anglagan bu hadislarni. Bu kishi deydi hamda nima Yahya ibn Ma'in deydi ishonchlik odam edi deb shunaq degan. Undaqda Abu Zur'a deydi men Abu Hurayradan Payg'ambar alayhisolatu vasallamdan rivoyat qilgan bir mundaq bir hadisni anglagan edim dedi. Payg'ambarimiz shunaq debdi-da. Allah yo'lida, o'z yo'lida jihadga chiqqan, urushga chiqqan, g'azotga chiqqan odamga savob berish uchun oldirab ketadi dedi Allah. Nima deb deganda Allah demoqchi-da bu yerda. Bu bendam dedi. Jihad chiqishninki sababi bu bendamning. Bana birinci işinip, ikinci peygamberlerimni tasdiqlab dedi. Shularningki elib kelgan vahiylerini, peygamberlikini tasdiqlagan holatda Xudoga ishongan, Allohga ishongan holatda chiqdi jihadga. Shuning uchun bu bandaga savob berishga Alloh oldirab ketyapti. Endi bu banda jihadga chiqqan vaqtida yoki ajr elib qaytadi, g'azi bo'lib, yoki g'animat elib qaytadi, o'lja elib, yoki u bandamni jannat kirgizma deydi. Ya'ni shahodat bilan demoqchi-da. 3 xil manfaat bor. Biri ajr elib qaytish, yana birisi mol dunyo o'lja elib qaytish. Agar shahodatga nisb bo'lsa, jannat bilan mukofotlash. Payg'ambarimiz bu so'zdan keyin o'zining so'zi qilyapti-da, agar mening ummatimga qiyinchilik tug'dirilmaydigan bo'lsa, men har qanday qo'shindan qilib qolmaydim, har qanday urushga boratdim, qilib qolmaydim deydi. Yani bunda deyişe hem de ümmetkin ayeti davamlıq bo'lib, farz xarakterlik belki davamlıq qilmish bo'lmaydigan farz xarakterlik bo'lib qolmasa demoqchi-da. Men Allah yo'lida o'ltirilib shahid bo'lsam, ondan yana tirilsam, yana o'ltirilsam, yana tirilsam, ondan yana o'ltirilsam deb men shundoq orzulab ketman. Shundoq bo'lishdi, shundoqmi? Ben ko'p yaxshi ko'rma deb Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shundoq degan. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyh Sahih Bukhari namlı kitabıda 37. hadisindeki babı şundaqdaydı. Ramazanda qiyamda turish, ya'ni nafl ibodatlarni qilish bo'lib, ya'ni taravih namozlari degandek, tahajjud namozlari degandek, o'sha ibodatlarni qilish haqida babni keltirib, mushumi iymonning parchalaridan bir parchadir deb shundoq degan. Buxoriy shundoq deydi, bizga Ismoil hadis so'zlab bergan edi deydi. Ismoil ibn Uvays al-Asbahi Imom Malik rahmatullohi alayhiniki singlisininki bolasi bo'ldi. Bu adam to'g'riliq ma'lumot başta biraz o'tdi bo'lg'ay. Bu adam deydi, menga Malik hadis so'zlab bergan edi deydi. Malik tog'isi Imom Malik rahmatullohi alayh. İmam Malik İbn Shihab, Muhammed ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri bu adamning hayotini boshda o'tab bo'ldi. Bu kishi Humayd ibn Abdurrahmondan hadis so'zlab beradi. Humayd ibn Abdurrahman ibn Avfning o'g'li bu kishi. Jannat bilan bishorat berilgan 10 kishining birisida bu kishi, dadasi hamda.
Onisi bo'lsa Osmon ibn Affonniki singlisi bo'ldi. Bu ayolmi Madinaga tunji hijrat qilgan ayol, dadasi Abdurrahmon ibn Avf Madinaga tunji bo'lib hijrat qilgan büyük sahabalardan. Bu kishi ko'plagan sahabalardan dars o'qigan. Dadasi emaslar. Dastlab bo'lib. Undan boshqa Hazrat Osmon radhiyallohu Abdullah ibn Abbas, Abu Hurayra qatorliq. Bu kishining nurg'un shogirdlari bo'lgan. Meşhur şagirdlerden mesela İmam Zuhri rahmetullahi aleyh tabi şagird oldu da bu kişinin de bir kısım ulamalar işencelikte baha bergen mesela Ebu Zur'at-ı Razi bu kişinin akıllı hadisleri köp bayan kılınan adam bu kişi 195 yılı Medine'de ölüp ketken. Bu zat Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet kılıyordu. Ebu Hureyre meşhur sahabe tercümalı öttü. Hakikaten Peygamber aleyhissalatu vesselam mundaq degan deydi Ebu Hureyre radıyallahu anhu. Kim Ramazanda kıyamda tursa imanı bilen yani işengen halette deydi. Ve savap ümit kılgan halette dedi Peygamberimiz. O adamın ötmüşteki günahları mağfiret kılındı dedi. Bu yerken Ramazanda kıyamda turuş degende köpünçe ulamalar taravih namazı deb qargan. Lekin bir qism olimlar taravih namazı qılam xas emas. Kechinin qaysi vaqtida mayli jamoat bilan o'qisin masjidda, mayli o'zi yolg'iz o'qisin, bu odam shu kechida namoz o'qigan bo'lsa, nafl ibodatlarni qilgan bo'lsa, kechinin qaysi shu so'rliq vaqtigachilik bo'lgan orliqda masalan, shu nafl namozlarni o'qigan bo'lsa, shu qiyam qatoriga kirdi deb qaragan. Şu arqılıq Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem degan fazilatga bu odam erishalaydi degan. Bu hadisni yana ikki xil shartni qo'ydi. Biri iymon etgan, ya'ni tasdiq qilgan holatda Allohning rasulini undan boshqa savob umid qilgan holatda, ya'ni Alloh rizoligini ko'zlagan, niyatini xolis, niyati saf, durust holatda bo'lishi kerak dedi. Shu vaqtida ondan bu odamniki o'tmishdagi gunohlari mag'firat qilindi. Tünügenki bir hadiste mesela Leyletul Kadir'de uçkaşka adamınki ötmüştük günahları mağfiret kılındıqallık hakkıdaki hadisi kelgen. Ma işkisi bir zitkilemde olsa yak zitkenmeydi. Kadir keçisi ulaşka adam mı onun özgü layık bir günahları kaparet bulup yok oludu. Ma bütün Ramazan'da 30 gün kıyamda tuğa adamın özgü layık revişte ayrım günahı kaparetke erişidi. Bu yerdeki kechirilgan günah qaysi tipdagi günah deb ulamalar ixtilof qilishgan. Mesela kabir günahmi, cho'ng günahmi yoki kichik günahmi deb. Lekin hadisinki zahiriy ko'rinishdan mutlaq aytilgan, mayli cho'ng mayli kichik bo'lsin. Lekin ulamalar bu hadisga qarta xil ko'z qarashlarni o'ttirib qo'yib, buningdan maqsad asosan shu sag'ir kichik günahlar maqsad qilingan. Degan bo'lsa, bir qism ulamalar yo'q, kabir günahlarni yengillab ma'no musharqiliq dedi. Lekin ulamalar birdek kabir günah çoxum tövbe arqılıq keçirildi. Buna da hem ulamalar itibariqqa birdeklik ega. İmam Buxari rahmetullahi aleyh 38 numaralı hadisdeki babıdımı hem de Ramazan rozasını savab ümit qilgan holatda tutishmi iymonniki jumlasidan, iymonni tarmoqlaridan deb bu 38 hadisda mundaq deydi. Bizga Muhammad ibn Salam hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu kishi İmam Buxorining ustozi tarjimali boshda o'tdi. O'zi shu Baykentlik, hozirgi Qozog'istonga to'g'ri kelendiki, Allohu a'lam. Bu kishi deydi, bizga Muhammad ibn Fuzayl degan kishi hadis so'zlab bergan edi dedi. Muhammad ibn Fuzayl Az-Zabbi deymiz. Bu kishi o'zi Kufada yashagan. Bu kishi bir qism tabiinlarda o'qiganda, masalan, A'mash, Sulaymon ibn Mihron o'xshash kattalarda. Bu kishida masalan Sufyan as-Savri, İmam Ahmad rahmetullahi aleyh ve bir bölük meşhurlarımı hadis rivayet qilgan. Ondaqda bu adamninki xilay ilm salmoq yuqori deyishki bo'ldi. Abu Zur'at-ı Razi bu ilm ahlining ichida nayt rastil odam deb sifatlaganda bu kishi 159-yili o'lib ketgan. Bu odam dedi bizga Yahya ibn Sa'id dedi so'zlab bergan edi dedi. Bu Yahya ibn Sa'id al-Ansari Madinaning ayni vaqtdagi qozisi. Bu kishi Ebu Seleme'den rivayet kıldı. Ebu Seleme Abdurrahman ibn Avf'ninki oğlu. Abdullah ibn Abdurrahman ismiyle meşhur. Bu kişinin tercümanı başta öttü. Bu kişi Ebu Hureyre'den hadis rivayet kıldı. Bu zat şunaqdaydı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan edi. Kim Ramazan rozasını tutsa Ramazan iydi. Bunun da yana şartda, ikki shartda. Biri tasdiq qilgan holatda.
Biri yani birisi savab ümit qilgan holatda deydi. Bu ikki shart bor. Nimishqa bu yerda savab ümit qilish va iymon kelimasi ikkisiga bir-biriga chetib qo'ydi desa, bir qism masalan mu'minlar bo'lishi mumkin. Lekin u mu'min Allohning rasulini tasdiq qiladi, iymon etadi, ishonadi. Lekin bu amal orqali riyoni maqsad qilib qolishi mumkin. Shuning uchun savobni bu yerda shart qilyapti. Bu riyodan xolida. Endi bu savobni umid qilganda ba'zida bu savobninki bo'ldiganligiga ishonch qilolmaydigan holatda bo'lib qolishi mumkin. Shunga ikkisini birlashtirib, ham ishongan mutasavvobning bo'ldiganligiga, yana bir ma'noda va savob umid qilgan holatda deydi. Anda bu odamniki o'tmishdagi gunohlari mag'firat qilindi deb shunday deydi. Bu yuqorqi hadislar bir-biriga bog'lanish hadiskan. Endi Imom Buxoriy rahmatullohi alayh endi Ramazon to'g'riliq, qiyam to'g'riliq hadislarni keltirib bo'lib, bu yerda yana bir bobni bayon qildida 39-numurli hadisdan beshda din qolaydir deb. Nimishqa bu iboratni bu yerga keltirdi degan vaqtida Ramazon ibodati, namoz ibodati qilgan vaqtda qolay. Ramazon masalan yilda bir qatim keladi, lekin namoz kunda 5 qatim bo'ladi. Bu biroz jafoliq raqamda. Shuni mushni bildirish orqali mishada bir ifoda qilish kerak, bir qulaylik ushurlanadi bu yerda. Bir Ramazon masalan kesal, qari odamlardan ma'lum bir fidya orqali bu saqit bo'ladi. Lekin namoz unda emas. Qat'iy bir odamdan qanday bo'lishidan qat'iy nazar asosan saqit bo'lmaydi. Faqat ozg'in bir sharoitlar ostida. Endi Buxoriy shunday deydi, payg'ambarimizningki tuvandek so'zi, ya'ni dinning Allohga eng sevimlik bo'lgan din, Allohning yaxshi ko'radigan din, nayet qulay, nayet oson, to'g'ri bo'lgan, ya'ni Ibrohim millati asosidagi din deb shunday deydi. 39-hadisda Imom Buxoriy rahmatullohi alayh bunday deydi. Bizga Abdusalom ibn Mutahhar hadis so'zlab bergan edi deb. Bu kishi o'zi Basrda yashagan odam, ya'ni Iroqda yashagan odamda. Abu Zafar kunyasi bilan mashhur bu odam. Ayni vaqtdagi nayet nurg'un mashhurlardan hadis rivoyat qilgan. Jumladan Shobat ibn Hajjaj o'xshash ustozlardan. Bu kishida mesela Imom Buxoriy, Abu Davud, Abu Zur'a, Abu Hatim qatorliq mashhur hadis olimlar hadis rivoyat qilgan. Bu odam haqida hamda ulamolarniki bahosi rostchil degan bahoni bergan. Bu kishi 224-yili o'lib ketgan. Bu odam deydi bizga Umar ibn Ali hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishi o'zi Basrlik. Xili ko'p tabiinlardan hadis anglagan, jumladan Hisham ibn Urva bu cho'ng ustoz bo'ladi bu odamdan. Onundan boshqa xili ko'p mashhurlardan hadis rivoyat qilgan, ham mashhurlarmi bu kishini hadis rivoyat qilgan. Hamda Ibn Sa'd rahmatullohi alayh bu odam ishonchlik odam edi deydi hamda. Bu kishi 190-yili o'lib ketganligi xotirlangan. Bu kishi hamda Ma'an ibn Muhammad al-G'afari degan zotdan hadis rivoyat qilyapti. Hamda Ma'an kim deganda Imom Nasai, Ibn Majah, Termiziy qatorliq mashhur hadis olimlarining ustozi bo'ladi. Bu kishimi ishonchlik deb xotirlangan tarixiy kitoblarga. Bu kishi Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi degan kishidan hadis rivoyat qiladi. Sa'id ibn Abi Sa'id bo'lsa Sa'id ibn Kaysan ismi. Bu odam bir turli sahobalar bilan uchrashgan, shu sahobalardan hadis o'rgangan. Mesela İmam Ahmed, Ebu Zur'a qatorliq hadis olimlari ishonchlik kerak yo'q degan baholarni bergan. Bu kishi ham umrining oxirida sal ancha-muncha ezib ketgan bo'lib qolibdi ekan hamda. Balkim shu vaqtdagi hadislar qabul qilinmasligi mumkin. Bu kishi 125-yili o'lib ketganligi xotirlangan. Endi bu odam Abu Hurayra radhiyallohu anhudan hadis rivoyat qilyapti. Bu zot Payg'ambar alayhisolatu vassalomdan hadis rivoyat qilib, payg'ambarimiz bunday deydi: "Haqiqatan din qolaydir, osondir. Sizlar mush dinni bek cho'nqirlab, bek ichkirlab ketsanglar, dindan sizlar g'olib kelmaydi. Sizlar din sizlardan g'olib keladi. Ya'ni siz dinni yengolmaysa, din sizlarni yengib qo'ydi, sizlarni og'dirib qo'ydi, bek inchkilab, qattiq cho'nqirlab ketsanglar" dedi. Shuning uchun to'g'risini qilinglar. Masalan, bekmi oshirib etmay, bekmi bo'shonlik qilmay, to'g'ri tarafini, mayli so'z, mayli amalda to'g'ri tarafini asos qilib meninglar dedi.
imkon bor shu dinni qo'lay ostida ilib mashq terishinglar dedi. Bak cho'nqurlab ketmanglar dedi. Qari bu degan shu. Demak bu dinniki hammini tel to'kis ilib mengib bo'lamisanmi? O'zingning sharoitiga qarta ilib menglar demakchi. Bundan deganda bir qism farzlarni tark eting degan gap emas, yana cho'qim kundalik buyruqlar, vajibatlar, majburiyatlar to'liq ado qilinishi shart. Ammo bu umumiylik nazar bilan deyilayotgan gap. Qilgan amalinglar qarta savobning bo'lganligidan xotirjam bo'linglar yoki shundan bir xushal bo'linglar deydi. Ertagan va oqshomlarda va ba'zi kechalarda sizlar shu orqali ibodatinglarga qulaylik yaratdinglar deydi. Bu oxirgi jumla demoqchi bo'lganda sizlar bir kech kunduzning hammasini ibodatga otib etmanglar. Ya'ni tadrijiy ma'lum qismida ibodat qilinglar. Har narsaning o'z haqqini berib minglar demoqchi payg'ambarimiz bunida. İmam Buxoriy rahmetullohi alayhi 40-hadisniki babida namozmi imonning jumlasidandir deb bu so'zini Qur'oni Karimdagi tuvandagi oyat bilan kuchlantiryapti. Estaizu billah. Alloh taolo sizlarning iymoninglarni bekor qilib etmaydi degan oyatga iymon kelimasi, ya'ni namozinglarni degan ma'no bilan tafsir bilan keltirilgan. Bu yerdagi bayt kelimasi Baytulloh emas, Baytul Maqdis. Yani Palestindagi Baytul Maqdis qarab o'qigan namozinglarni Alloh sizlarga bekor qilib etmaydi degan. Bu oyat hamda shu qibla o'zgargandan keyin bir qism sahobalarniki endis paydo bo'lgan. Shu endisiga qarta Alloh subhanahu va taolo ularning ko'nglini xotirjam qilish uchun bu oyatni tushirgan. Bu 40-hadisda Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi shunday deydi, bizga Amr ibn Xolid hadis so'zlab bergan edi. Amr ibn Xolid kim undaqda? Bu kishi hamda Amr ibn Xolid al-Harrani nomi bilan mashhur. O'zi Misrda tug'an. Masalan, Lays ibn Sa'd degan kishida o'qigan. Imom Buxoriyniki ustoz bo'ladi bu kishi. Undan boshqa ulamolar bu kishini rostchil odam, ishonchlik, mazmut odam degan sifatni bergan. 229-yili Misrda o'lib ketganligi xotirlangan bu odamning. Bu zot deydi, bizga Zuhayr hadis so'zlab bergan edi deydi. Zuhayrning ismi bo'lsa Zuhayr ibn Muaviya ibn Hadij degan ism bilan mashhur bo'lgan zot bo'lib, bu kishi Kufada yashagan. Jazirada tug'an dedi. Jazir degan Furat bilan Dejla daryosi orasidagi, ya'ni Sham, Iroq mushtarabida yashagan odamda bu. Bu kishi monayatda ko'p tabiinlar bilan uchrashib, shulardan ilm o'rgangan. Bu kishining kim shogirdlari xil mashhur imomlar, masalan, Yahya ibn Sa'id al-Qattan degan ulamolar. Bu odamniki shu ulug' bir katta olim ekanligi ulamolar birdaylikka ega muomala qilgan. Bu kishimi ishonchlik hadis olimlarining biri. Bu kishi 173-yili yoki 72-yili o'lib ketgan. Shu oxirgi mezgillarda bu odam palaj yo'lab o'lib ketgan ekan. Bu zot deydi, bizga Abu Ishaq hadis so'zlab bergan edi deydi. Abu Ishaq bo'lsa Amr ibn Abdullah ibn Ali ismi bilan mashhur bo'lgan. O'zi ko'plik, ulug' tabiin kishi. O'zini ishonchlik deb rivoyat qilingan. Bu odam Osmon roziyallohu anhuning eng oxirgi mezgillarda tug'ilgan. Bu kishi masalan Ali roziyallohu anhu, Usama ibn Zayd, Mughira ibn Shu'ba qatorliq sahobalar bilan uchrashgan. Bir qism mesela Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Zubayr, Muaviya, Abdullah ibn Abbas qatorliq sahobalardan hadis anglagan. Undan boshqa bu odam o'zi o'z davrdagi o'zining cho'ngroq, kattaroq bunda tabiinlarni yana o'qiganda bu kishiningki hamda 38 sahobadan hadis rivoyat qilganligini bayon qilgan ulamolar. Bu ulug' zot 129-yili o'lib ketganligi xotirlangan. Bu kishi Baro ibn Azibdan hadis rivoyat qilyapti. Baro ibn Azib bo'lsa büyük ulug' sahobalardan, Ansari Aws qabilasidan bo'lgan sahoba. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bilan bo'lgan butun urushlarga qatnashgan. 4 xalifa davridagi urushlarga qatnashgan. Iroq, Persiya tarafdan nurg'un tuhfatlar bor. Bu odam o'zi ko'pida yashagan bu kishi. Payg'ambarimizning hadisini rivoyat qilgan, ya'ni ko'p hadis rivoyat qilgan sahobalar qatoridan o'rin olgan zot bu.
Bu kişininki dadısı Azib degan kishi sahabe. Şu dadısı bilan birga musulmon bo'lganligi xotirlangan. Şu musulmon bo'lgan vaqtda hech kichikroq ekan. Chunki bu odam o'zi Hijriya 72-yili o'lib ketgan. Undaqda xili uzun ömür ko'rgan sahoba bo'ladi. Bu kishi hamda Badr g'azotida qatnasholmagan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hech kichik bo'lg'achqa vaqt qaytirib o'tgan, lekin Badr g'azotidan keyingi umumyuzlik urushlarga Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bilan hamnafas bo'lib qatnashib kelgan. Bu kishi ham payg'ambarimizdan boshqa sahobalardan hadis rivoyat qilgan. Bu odamda hadis rivoyat qilgan tobiinlar nihoyat ko'p. Bu kishiniki 305 dona hadisi shu hadis kitoblarida xotirlangan. Mush kishiniki nomida rivoyat qilingan hadis. Bu nihoyat zo'r tuhfa bo'ladi ilmiy jihatda. Bu kishi hamda mundaq deydi-da, hamda payg'ambar alayhisolatu vasallam haqiqatan tunji qatim Madinaga kelgan vaqtida o'zi ansariylardan bo'lgan tuqqanlarninki, ajdodlari tuqqanlarninki o'g'itishdi deydi. Chunki Bani Najjar jamoati payg'ambarimizningki cho'ng dadisi Abdulmuttalibninki onasining jamoati bo'ldi. Shuna bu tuqqanlari deb yerda bu sifatni beryapti. Shu vaqtida hamda 16 oy yoki 17 oy atrofida payg'ambarimiz Baytul Maqdis qarab namoz o'qidi. Bu Baytul Maqdis qarab o'qsa, hozirgi Masjid-i Nabiyninki qiblasiniki oq tarafiga to'g'ri keldi, ha. Hozirgi qibla tomon oq tarafi Baytul Maqdis taraf bo'ladi. Lekin payg'ambar alayhisolatu vasallam bu qiblaning Baytulloh tarafga, ya'ni Ka'ba Baytulloh tarafga bo'lishini bakrak yoqtiradi ham shu vaqtida. Endi qibla o'zgargandan keyin payg'ambarimizniki tunji o'qigan namozi asr namozi edi deydi. Rasulullohlar bir turkum qavm, ya'ni kishilar, sahobalar namoz o'qigan. Endi Rasulullohlar namoz o'qigan kishilardan birisi endi sirtga chiqib, shu vaqtida ma'lum bir masjidniki atrofidan o'tdi-da, o masjidda kishilar ruku qilayotgan ekan, ya'ni namoz o'qiyotgan ekan-da shu vaqtda. U odam mundaq dedi. Bu odam shu yerda namoz o'qiyotganligini xitob qilib dedi-da, "Men Alloh bilan guvohlik berman, ben payg'ambarimiz bilan namoz o'qib keldim. Bu Makka taraf qarab o'qidik" deb bu o'zining gapini hatto Allohning ishiga keltirib ta'kidladi bu yerda. Ta'kidlagandiki, ular ham shu holatda anglagandan keyin darhol Baytulloh tarafga o'rildi-da namozda turib, o'ylaniblar. Şu endi shu Yahudilar endi shu Baytul Maqdis qarab namoz o'qiyotganda Madinadagi musulmonlar Yahudilar endi bularniki bu qilmishidan bir xil yaqinlik his qilib, bu avval bularni bir xil qiziqtiradi endi. Chunki endi Yahudilarniki mo o'zi namoz o'qiydigan, talpinadigan, qaraydigan tarafi Baytul Maqdis taraf. Umuman ahli kitoblarning mayli xristianlar bo'lsin, mayli Yahudilar bo'lsin. Endi payg'ambar alayhisolatu vasallam o'zini qiblini Baytulloh tarafga o'tgandan keyin Yahudilar bu avvalni qabul qilolmay, buni ayblashga, hatto inkor qilishga boshladi bu avvalni. Endi Zuhayr shunday deydi, bizga Abu Ishaq Barodin mush hadisda hadis so'zlab berib bunday degan. Endi ayni vaqtida mush qibla o'zgarishdan burun ko'ni qiblaga namoz o'qib o'lib ketgan bir qism sahobalar kishilar bo'lgan. Yoki bir qismlar shaytonlar o'ldirilgan. Biz dedi sahobalar, ular haqida nima deyishimizni bilmadik. Bular hamda burun maqiblik qarab o'qiganda shu qiblada o'lab ketgan. Bu qibla amaldan qilib hozir Baytulloh qardi emasdan. Bu o'lning ish qanday olib ketadi deganda bular bir xil gangirashda qoldi-da bu orliqda. Shu vaqtida Alloh subhanahu va taolo Alloh sizlarning namozinglarni, iymoninglarni, ya'ni namozinglarni hargiz zoya qilmaydi dedi. Ya'ni burun o'lab ketganlarni o'zi shu kon qibla bo'yicha ajrni epmadi demak deyilgan. Endi kon qiblaga qarab namoz o'qigan sahobalarningki soni ko'p emas ekan, shu 10 sahoba ekan. Masalan, Asad ibn Zurara, Bara ibn Ma'rur, Abdullah ibn Shihab az-Zuhri qatorliq mush kishilar. Va sallallohu ala nabiyyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabideki dersimizin devamında bugün iman hakkındaki kitabının tüvendik babını okuyumuz. Bu babda İmam Bukhari şundaktaydı. Bir insanın İslamının güzel boğallık hakkında dedi.
Undaqda bir adamninki bir musulmondachilik holati qanday bo'lgan vaqt go'zal bo'ldi degan vaqtda, masalan, bir kafir musulmon bo'lgan bo'lsa, o'zi kufrlik holatdagi butun yomon odatlarini, qilmishlarini tashlab, qalbini Allohga haqiqiy topshirib, islom ta'limoti bilan, ko'rsatmasi bilan ma'nolisa, bu shuning islomning go'zallik holati bo'ldi. Ammo musulmonga nisbatan bir islomning go'zallik holati Qur'on sunnatga eslib minish, Qur'on hadisninki ro'yiga asosan o'ziniki amallari, qilmishlari, so'z, harakatlari Qur'on hadisninki ro'yiga uyg'un holatda bo'lsa, bu bir musulmonniki islomning go'zal bo'lgan holatidir. 41 numurlik bu hadisda İmam Buxoriy rahmetullohi shunday deydi, Malik bunday degan edi dedi. İmam Malik va İmam Buxoriy rahmetullohi uchrashgan emas. Ikkisiniki zamoni xili orliqi farqi bor. Lekin buni kesiblam rivoyat qilibdi. Lekin bu hadis kesilgan hadis zaif sanıldı. Hadis ilmida. Ammo bu hadis boshqa rivoyatda, boshqa san'at orqali olinib kelgan. Yani şu bir yerda ham İmam Buxoriy bu hadisniki sahihligiga ishonch qila olg'achqa keskin holatda dedi deb bunda keskin iboratni ishlatiyotir. Endi İmam Malik dedi, "Menga Zayd ibn Aslam xabar bergan edi" dedi. Bu kishiniki tarjimali boshda o'tab bo'ldi, Umar ibn Xattobniki xizmatkorlaridan Ata ibn Yasar degan adam dedi. Bu kishiniki tarjimalini o'tab bo'ldi. Bu kishiga hamda xabar bergan ekan, Abu Sa'id al-Xudri xabar bergan ekanda. Bu kishi Payg'ambar alayhisolatu vasallamning mundaq deganligini anglagan ekan, Abu Sa'id al-Xudri. Ya bularniki hammasiniki tarjimali boshda o'tab bo'lgan raviylar. Bir banda musulmon bo'lsa dedi Payg'ambarimiz. Musulmon bo'lgandan keyin bu odamniki islomiy musulmondachiligi go'zal bo'lsa, ya'ni hasan bo'lsa desa, ya'ni Qur'on hadisga uyg'un, munosib, ya'ni ishchi va tishi o'xshash holatda bo'lsa dedi. Alloh taolo u odamning o'tmish qilgan har qanday xatoligini kechirib o'tdi dedi. Endi musulmon bo'lgandan keyin, ya'ni uningdan keyin bu qisas bo'ladi. Qisas miyada odatdagi qisas ma'nosida emas. Endi musulmon bo'lgandan keyingi qilgan ishlari endi bir yomonga yomonlik, yaxshilikqa savab, yomonlikqa yezilgan shaklda bo'ladi degan gap ma'lum. Bir yaxshilik qilsa 10 hassidan 700 hassigacha ajr berildi. Endi bu 700 lam cheklanib qolamdi desa, yo'q. Boshqa hadislarda 700 dan ko'p. Ya'ni demak undaqda bir odam bir yaxshilikni qilsa, bu yaxshilikningki darajasi 10 hassidan tortib 700, hatto 700 dan ko'p qatlanib manda. Bu Allohningki bu mu'minlarga qilayotgan bir rahmati bo'ldi bu. Ammo yomon ish qilgan bo'lsa, gunoh ish qilgan bo'lsa, bir jazo yoziladi deydi. Ammo Alloh taolo endi bu gunohiga jazo bermay o'tib o'tgan bo'lsa, u boshqacha deb mushahidasini degan deydi. Endi bu yerda bir nuqta bor. Masalan, bir kafir musulmon bo'lgan bo'lsa, bu o'zining kufr holatida qilgan yaxshi amallari bor. Masalan, sil-rahim, urug' tuqqanlarga yaxshilik qilish, xayr ehson qilish, boshqalarga ko'ngil bo'lish degandek. Buningga masalan ajr berilamdi, berilmamdi deganda ulamolar turli ixtiloflarni qilishgan. Ammo kuchli qarashda musulmon bo'lgandan keyin buniki qilgan yaxshi amallari, ibodatlariga masalan ajr berilmaydi. Ibodatda cho'qim iymon shart qilindi. Ammo ibodatdan tashqari qilingan har qanday yaxshi amallar bo'lib qolsa, buningga inshaalloh ajr beriladi. Chunki Anvar Shah Kashmiri rahmatullohi alayh ulamolarning bu vaqtdagi nurg'un ixtiloflarini yig'inchoqlab hammasiga qarab chiqib, mushadan yakunni chiqargan. U bo'lsa bir kafirning o'tmishda kufr holatida qilgan yaxshi ishlarining hammasi bunga keyin musulmon bo'lgandan keyin bunga foydasi bo'ldi deb. Chunki eng zolim kafir bilan rahimdil kafirniki jazosi o'xshamaydi. Davzax kirsimi ish kelsa, eng zolim kafirniki azobi qattiq bo'ladi. Odilroq rahimdil kafirniki jazosi to'varak bo'ladi. Endi İmam Buxoriy rahmatullohi alayh 42 hadisda mundaq deydi, bizga Ishaq ibn Mansur hadis so'zlab bergan edi dedi. Ishaq ibn Mansurniki ismi Ishaq ibn Mansur ibn Bahram. O'zi Marvalik odam. Nishapurda yashagan, keyin Iroqlarga borgan, Sham, shu Arab yarim orliq qatorliq joylarga kelgan. Bu kishi İmam Buxoriyniki ustozi bo'ldi.
Bu kishiga ulamolar baho bergan vaqtida ishonchlik mazmut odam deb baho bergan. Imom Nasaiy shundoq deganda, bu kishi Nishapurda 251-yili o'lib ketgan. Undaqda Imom Buxoriydan bir necha yil burun o'lib ketgan bu odam. Bu odam deydi bizga Abdurzaq hadis so'zlab bergan edi deydi. Abdurzaq kim o? Bu nayt meşhur muhaddis İslam tarixidagi. Bu kishining ismi Abdurzaq ibn Humam al-Yamani, San'ani. Yemenniki San'adın bu adam. Bu kishining ustozlari nayt ko'p. Sufyan Savri, Imom Malik qatorliq meşhurlar bu kishiningki ustoz bo'ladi. Ulamolar bu kishiga baho berib Abdurzaqqa. Imom Ahmad masalan bu Abdurzaqdan güzel bir odamni, yaxshi bir odamni ko'rib boqmadi degan. Ondan boshqa masalan bir qism olimlar masalan Abdurzaqningki qishiga Yemanga to'gilan safar qilib berib ilm o'rgansa shu arziydigan odam deganda, demak buning mo'l foydali ilm bilim bor degan bo'ladi bu. Ulamolar bu kishiga qarata hamda xilma-xil baholarni bergan, ba'zilar masalan ojiz degan, ba'zilar kuchli emas degan, ba'zilar shiya puroqbat degandek ko'z qarashlarni qo'ygan. Lekin Imom Buxoriy rahmatullohi alayh Abdurzaq o'zining kitobida so'zlagan bo'lsa, bu sahih degan. Bu odamniki kitobim bor. Bu kishi 211-yili o'lib ketgan. Uningdan boshqa hamda bu Abdurzaqningki ustozi Ma'mar. Bu adam dedi bizga Ma'mar hadis so'zlab bergan edi dedi. Ma'mar undaqda kim o degan vaqtida Ma'mar ibn Rashid al-Basri, o'z basirlik adam Iroqda o'tganda. Bu kishining tarjimaligi boshda azroq o'tab bo'ldi. Bu kishi Hammam ibn Munabbahdan hadis rivoyat qiladi. Hammam ibn Munabbah masalan o'zi bu kishi ham Yemenlik adam. Yemenning o'sha San'aga joylashgan. Odamning yani dağınıq bir nemisi bor, oksi. Vahb ibn Munabbah deydigan bu meşhur ulamolar oilasida bo'ladi. Bu kishi o'zi tabiin ekan. Masalan Abu Hurayra, Abdullah ibn Abbas, Muaviya qatorliq buyuk sahobalardan hadis o'qigan ekan, anglagan ekan. Ulamolar bu kishiga baho bergan vaqtida ishonchlik odam deb baho bergan bo'lib, 131-yili bu kishi Sanoda o'lib ketgan. Bu kishi islom tarixida hamda tunji mundaq hadisni xotirga olgan odamda, ayni vaqtida shu qog'oz yo'q shu paytlarda. Turli mustaq tera, raq, baqashlar narsa yozildi. Shu vaqtida Abu Hurayradan 140 dona hadisni xotirlab minib ekan bu odam. Bu kishi Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilyapti bunda. Abu Hurayra shunday dedi, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bundoq degan edi dedi. Ham sizlarning beringlarning musulmondarchiligi go'zal davom etsa, har qanday yaxshilik ne mesela şu adam qilganlar bo'lsa hayotida bu odamga 10 hassidan 700 hassigacha ajr yozildi dedi payg'ambarimizning so'zi. Ammo bir yomonlik qilgan bo'lsa, qanday yomonlik bo'lsin, bu yomonlikqa o'ziga o'xshash, ya'ni bir jazo yozildi deb shunday degan dedi. Undaqda bu hadis yuqorqi hadislar ikisi bir ma'nodash, bir mazmundagi hadis. Hamda Imom Buxoriy rahmatullohi alayh 43-hadisning babida mundaq bir babni o'tirib qo'yibdi. Buningda Allah Taala en yaxshi ko'radigan diniy amallar doim bo'lib turgani debdi. Doim, davomliq, o'zlib qilmay bo'lib turgani dedi. Bo'lganda bu diniy amallarniki ba'zisi Alloh Taolo bakrak yoqadigan, ba'zisi bakrak yoqmaydigan turlari bo'ldi ekanda, bu babdan chiqib turdi. Undan boshqa hamda ulamolar bu hadislarga qarta o'zining tushunchalarini o'tirib qo'yib, bir qism ulamolar oz bo'lsa davomliq bo'lib turgan yaxshilik ancha-muncha bo'lib turadigan ko'p yaxshilikdan yaxshi degan ta'birlarni bergan bo'lsa, Imom G'azali rahmatullohi alayh bunga nihoyat go'zal bir o'qitishni o'tirib qo'ygan. U o'qitish bo'lsa, masalan, bir suv toshning ustiga davomliq tamchilab tushgan bo'lsa, hamon bir kuni shu toshni ko'lab teshidi deydi Imom G'azali. Ammo suvni chelakda yoki to'ngda akilib bilan biroqlik qo'ysak, uning hech qanday ta'sir ko'rsatmaydi deb nihoyat bir simbollik holatda buni o'xshatgan. Imom Buxoriy rahmatullohi alayh shunday dedi, bizga Muhammad ibn Musanna hadis so'zlab bergan edi deb. Bu kishi Imom Buxoriyning ustozi bo'ldi. Bu kishining tarjimali boshda o'tdi. Bu kishi dedi bizga Yahya hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu kishining tarjimali o'tdi. Yahya ibn Sa'id al-Qattan, al-G'ayraq degan bir odam shu. Bu kishi hamda Hishomning tarjimali o'tdi. Hishom ibn Urva shu. Hamda Hishom dedi, menga dadam
haber bergen deydi. Dadası mesela Urvat ibn Zübeyir, Zübeyir ibn Avvam'nınki oğlu Abdullah ibn Zübeyir'in en küçük inisi boludu hamda. Bularning tarjimalimi o'tdi. Bular hamda Ayşe radhiyallohu anha rivoyat qilyapti. Ayşening tarjimalimi hem meşhur hem shundaqla o'tib bo'ldi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam haqiqatan Payg'ambar alayhisolatu vasallam Ayşening huzuriga kirsa bir ayol o'ltog'idek qishida. Şuna Peygamberimiz bu kim o degendiken bu palani pistani ayol deb o ayolniki o'qiydigan namoz ibadetlerini tasvirlabdi da. Ayolning ismi Havla kina. Çünkü bu ayol kechida uxlamaydigan, davomli namoz o'qiydigan, xudogo'y ayol ekan shu vaqtda. Payg'ambarimiz shuning bilan qo'y unda gapni. Sizlar o'zingizning uni taqit etalaydigan qudratingni yetkidek ishlarni qilinglar. Ezbirayı Xudo deydi. Allah hergiz zerkib qolmaydi, tilib ketmaydi. Lekin sizlar erib tilib ketsizlar. Deb shunday dedi Payg'ambarimiz. Endi Allah eng yaxshi ko'radigan, Allohga yaqinlik, sevimlik amal degan egisi doim qilib turadigan amalni Allah bek yaxshi ko'rdi deb shunday degan. Endi shunlashqa ulamolar mush hadisdan bir mazmun so'zib, bir kechida faqat uxlamay şu bidar halatda, uykusuz halatda namaz o'qishni bir qism ulamolar makruh deb qaragan. Agar bomdod ta'sir etgan bo'lsa, qat'iy bo'lmaydi deb qaragan, bu jihatda. Hamda Imom Buxoriy rahmatullohi 44-hadisda bir bobni qo'yapti-da, hadisning beshida imonning bunda ishi, kemishi deb, yoki imonning ovishi yoki ozishi degan mazmunda. Buningga dalil kelibdi Qur'ondan, hadisdan. Baştımı biraz ötdiliki ma hadisne yani qaytadan mushuni to'liqlaydigan bir hadisni keltiribdi da. Avval birinchidan oyatdan dalil kelibdi. Estaizu billah Sura Kahf'dagi 13-oyatida biz ularning hidoyatini oshirdik degan oyat. Yana birisi mu'minlarning iymoni oshidi, ziyoda bo'ladi degan oyat. Undan boshqa men sizlarga dininglarni bugun to'liq komil qilib berdim degan oyatlarni dalil qilish orqali imanning aviydiganligi hem kemiydiganligiga dalil isbot etilyapti. Chunki har qanday bir narsa kamolatga yetish bosqichiga yetib borg'ichilik o ma'lum doirada nuqson, yani naqs bo'lib turdi. Bundan deganda masalan shariatniki tuzilmalari, turli qonun nizomlari, ibodat, sunnat, vajibat qatorliq amallar hammasi Payg'ambar alayhisolatu vasallam shu o'lib ketgan vaqtida shu oyat al-yawma akmaltu lakum dinakum degan oyat shu paytlarda tushgan. Shu vaqtchilik bu to'liqlanib bo'lganda, ya'ni demak shu to'liqlang'ich bo'lgan oraliqda bir oz naqsdi demakchi Imom Buxoriyning ko'z qarashi bo'yicha. Bu yerdagi naqslik bunda aybi naqslik emas, kamchilik naqslik emas, balki ashuni to'liqlanayotgan jarayon demakchi. Şuna bu 44-hadisda bunun 40 hadisdan dalil kelib turib bundaq deydi. Bizga Muslim ibn İbrahim degan odam hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishining ismi Muslim ibn İbrahim al-Azdi al-Farahidi nomi bilan mashhur yoki Shahham degan nomi bilan atiladi. Bu kishi Imom Buxoriyning, Imom Abu Davudningki ustoz bo'ldi undaqda. Bu odam 133-yili Basrda tug'ilib 222-yili o'lib ketganligi xotirlangan, qayd qilingan. Ulamolar bu kishiga baho bergan vaqtida Yahya ibn Ma'in degan zot ishonchlik, omonatlar ishonchlik odam degan, ba'zilar rostchil ishonchlik odam degan, bunda har xil go'zal sifatlarni bergan. Bu odamningki nurg'un ustoz bo'lish bilan birga 70 ayol ustoz bo'lgan ekanda, shulardanmi hatto hadis ilmini o'rganib o'zi ma'lum darajada shu ilmda bir ko'nalik natija qozongan bir kishi ekan. Bu kishi deydi bizga Hisham hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishi Hisham ibn Abi Abdullah nomi bilan o'zi mashhur. Bu ulamolar bu kishiga baho bergan vaqtida mazmut odam degan. Hatto Imom Abu Davud Tayalisi degan ulamo, olim, hadis olimi, hadis ilmida podsho degan bu kishini. Bundan başqa ulamolar masalan bu kishiniki hadisi hujjat qilgan ishonchli odam deb bundaq bu sifatlarni bergan. Biroq bu zot hamda o'zi
taqdir inkari holatiga, yani inson o'ziniki amallarda ixtiyoriy holatga ega degan taqdir inkorchilik ko'z qarashini ayni vaqtida yoqilgan bo'lsa-mu, o'zining nafsida, o'z ko'nglida, ammo bu qarashga boshqalarni da'vat qilmagan. Shunga bu odam ayıplanmagan, hadis ilmida ko'p ayıplanmagan. Bu kishi 154-yili o'lib ketganligi xotirlangan. Bu kishi deydi, bizga Qatada hadis so'zlab bergan edi deydi. Qatadaninki tarjimali o'tdi. Qatada ibn Duama degan zot. Bu kishi Anas radhiyallohu anhudan. Anas radhiyallohu anhu Payg'ambar alayhisolatu vasallamdan rivoyat qilib, Payg'ambarimiz shundoq deydi. Davzaqdan chiqadigan kishilar qatorida La ilahe illalloh degan bo'lsa, bir odam qalbida opining dinchilik bir iymon yoki yaxshilik bo'lgan bo'lsa, bu odam davzaqdan chiqadi deydi. Yana davzaqdan chiqadigan kishilar qatorida La ilahe illalloh degan bo'lsa, bir odam yani iymon etgan bo'lsa, qalbida bug'doychilik, bir tal bug'doychilik, yaxshilik yoki iymon bo'lsa, bu odam davzaqdan chiqadi deydi. Yana davzaqdan chiqadigan kishilar qatorida La ilahe illalloh deb iymon kalimasini aytgan bo'lsa, bir odam qalbida kichik bir cho'milchilik iymon yoki yaxshilik bo'lgan bo'lsa, qalbidan bu odam chiqadi deydi. Demak, ma yuqorqi 3 tartib bir-biridan kichiklayotdi-da qalbdagi iymon. Endi Abu Abdullah bundoq deydi. Abu Abdullah shu Imom Buxoriy shu. Yaban bundoq degan edi. Bizga Qatada hadis so'zlab bergan, bizga Anas so'zlab bergan payg'ambarimizdan endi xayr degan kalimaning, yaxshilik degan kalimaning o'rniga iymon degan kalimani ishlatgan dedi. Imom Buxoriy rahmatullohi alayh bu hadisdan qandoq tushunchaga ega bo'lgan deganda, ya'ni iymonning ziyoda yuqur to'van bo'lganligiga, masalan, birinchisi opidak dedi. Opiniki denisal yuqoriroq bo'ladi-da, ikkinchisi bug'doy dedi, u sal kichikroq. Buğdayda mesela küçük çümüler dedi. Demek muşu derecelerge bölünüyordu bu iman. Muş arkalık bu iman çokum bazılarının imanı ziyade buldu, yani küçük buldu, bazılarının acizrak buldu dep şu çelcik gelgen. İmam Buxoriy rahmetullahi aleyh yani şu yukarı babniki astıda yani 45. numaralı hadiste yanımdaktaydı. Bizge Hasan ibn Sabbah degan kishi hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu zat Hasan ibn Sabbah o'zi al-Wasiti nomi bilan mashhur. Mesela Bag'dod tutgan shu ayni vaqtdagi eng yaxshi kishi deb sifatlangan. Imom Ahmad ibn Hanbal bu odamni o'zlari hadis uchun aslaydigan, sunnatlik, ishonchlik odam deb sifatlab, har kuni bir yaxshilik qilib turadi dedi. Bu Imom Buxoriyniki ustoz bo'ldi. Imom Abu Davud, Tirmizi, Nasai, Ibn Majah qatorliq mashhur hadis olimlariniki ustoz bo'ldi bu odam. Bu kishi 260-yili Bag'dodda o'lib ketgan. Undaqda Imom Buxoriyda sal kerak o'lib ketgan ekanda. Yana bir nuqtani eskartib qo'yaylik. Hasan Sabbah deydigan yana bir Shia qo'mondan o'tgan. Ya'ni bu Mo'ng'ullar davrida o'ltirilgan. Shu paytlarda buning qalasi, o'sha Ironda bir qala Mavt deydigan bir qalani silib, nurg'un musulmonlarni qirib, o'ltirib, bu shu Seljuk davlatiniki yiqilishiga bak ulsag'an bir kishi bor, Hasan Sabbah deydigan. Mesela Nizamul Mulkni o'ltirganda, yani bu odam bilan bu ikkisiniki ismi o'xshash ekan. Shuni farqlantirish uchun deb qo'ydim. Hasan Sabbah, Hasan Sabbah sunni muhaddis Imom Buxoriyning ustozi. Yani bir Hasan Sabbah keyingi davrda o'tgan, yani Hijriyaniki 7-asrlarda o'tganda o Shia qo'mondan. Bu kishi hamda Ja'far ibn Avn degan kishidan anglab ekan. Ja'far ibn Avn bo'lsa Abu Avn nomi bilan mashhur bo'lgan, o'zi Mahzum jamoatidan, ya'ni Qurayshlardan bo'ladi-da. Yahya ibn Ma'in bu odamning ishonchlik degan bo'lsa, Imom Ahmad ibn Hanbal bu kishi yaxshi odam, kerak yo'q odam degan. Bu kishi 207-yili Kufada o'lib ketgan. Bu kishi deydi bizga Abul Umays hadis so'zlab bergan edi deydi. Abul Umaysning ismi Utbat ibn Abdullah al-Huzali. Yani bu kishi Abdullah ibn Mas'udniki peynavirlaridan bo'ladi-da. Hamda Imom Ahmad, Yahya ibn Ma'in qatorliq hadis olimlar ishonchlik odam deb bu kishiga shu go'zal bahoni berib,
120 yil o'lib ketganligi xotirlanib kelgan. Bu kishi deydi, bizga Qays ibn Muslim degan odam xabar bergan edi deydi. Endi Qays ibn Muslim al-Jadali nomi bilan o'zinat mashhur obid ko'plik adam. Ko'plik shu Iroqniki ko'pan. Bu odamni ko'plagan ulamolardan masalan hadis anglagan. Bu odamniki shogirdidan mashhur shogirdi masalan Sulaymon ibn Mihran al-A'mash degan kishi. Bu kishimi 120-yil o'lib ketgan. Yuqoridagi ravi bilan o'xshash. Bu odam hamda Tariq ibn Shihobdan rivoyat qilgan ekan buni. Tariq ibn Shihob kim undaqda? Tariq ibn Shihob al-Bajali o'zi Bujayl qabilasidan. Bu kishi amma Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki sahobalardan bo'ladi. Payg'ambarimizni ko'rgan Abu Bakr, Umar qatorli xalifalar davrida shu urushlarga qatnashib, siyosiy jihatdan xili ko'p tuhflarni qo'shgan bir kishi bu hamda. Bu odamniki hayotida 43 g'azotga urush qatnashganligi xotirlanibdi. Shu xalifalar davrida degandek. Bu kishi shu 4 xalifa, masalan Ali, Osman, Umar, Abu Bakr qatorliq shulardan va undan boshqa bir turkum sahobalardan rivoyat qilgan. Bu odam oxirgi umrida o'zi Ko'pida yashab, bu kishimi 123-yili 123-yil o'lib ketgan deb xotirlanibdi, lekin bu xato. O vaqtlarda asosan ko'p sahobalar yashamagan. Lekin bu odamniki 83-yili o'lib ketganligi mashhurroq. Shu qarash nihoyatda kuchli. Bu kishi hamda shu ulamolarniki nazarida Rasulullohning ko'rish sharafiga erishgan, lekin Rasulullohning nazarida anglamagan deyilgan. Ammo sahoba bo'lganda Rasulullohning ko'rish sharafida. Bu odamniki shu hadis kitoblarida 84 dona hadisi bayon qilingan. Undaqda bu odamniki islom ko'rsatgan tuhfalardan hem siyosiy hem ilmiy jihatda xil tuhfa ko'rsatganligi chiqib turdi. Endi bu kishi ham Umar ibn Xattob radhiyallohu anhudan hadis rivoyat qilibdi-da. Bir odam Yahudilardan Umar ibn Xattob hazratlariga shunday debdi: "Mu'minlar podshohi amirim, Qur'oni Karimda sizlarning bu kitobinglarda bir oyat bor, davomli o'qiysizlar. Agar bu oyat bizga nozil bo'lib, bizga tushgan bo'lsa, biz shu oyat tushgan kunda biz bayram qilib bekitgan bo'lardik." Debdi. Chunki bu Yahudimi bu oyatdan ta'sirlangan gap. Endi bir qism ulamolar bu Yahudi Ka'b ibn Ahbar shu edi deydi boshqa rivoyatlarda. Chunki Ka'b ibn Ahbar o'ziki Yamanning yahudilaridan bo'lgan ayni vaqtdagi mashhur ulamosi Yahudilarning Umar ibn Xattob davrlarida musulmon bo'lib kelgan. Chunki Umar ibn Xattobning huzuri kelgan vaqtida Ka'b ibn Ahbar bilan birga bir qism Yahudilar birga kelgan ekan. Men Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu qaysi oyat degandan keyin bu kishi debdi, tuvandagi oyatni o'qibdi, astag'firullah. Biz sizlar uchun dininglarni to'liqlab berdim bugun. Sizlarga islomdan iborat bu ne'matimni komil qilib berdim. Sizlarga islom dinini din qilib tanladim degan oyat Sura Maidaning 3-oyati. Umar radhiyallohu anhu darhol buna javoban mundoq debdi: "U kunni albatta biz bilamiz, cho'qin bilamiz. Hatto payg'ambarimizga shu oyat tushgan o'rinni bilamiz" dedi. Payg'ambarimiz Arfatda juma kunida tug'an, o'rtug'an holatda tushgan bu oyat dedi. Yani bu orqali Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu biz bu kun xotirlandi degan hukmni bas kerak. Chunki Arfat yilda bir qator qilinadigan muhim bir o'rin. Cho'qim bu Arfat vaqtida bu oyat bir xotirlanib ma'may qolmaydi balkim. Kallimizdan bir kechida Arfat maydonida. Undan boshqa bu kuni ham Cuma günü ekan. Cuma günü musulmonlarniki haftalik bayrami odatda. Bundaqda makon va zaman fazilati xushqashqan bir oyat bu. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selam ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyh iman hakkındaki kitapta Sahih Bukhari'niki. Zakat mı İslam'ın Katar'daki bir emel, muhim asas deb şu babni o'tirib qo'yibdi. Bununla Kur'an'dan ve hadisden delil keltirib, birinci Kur'an'da mundaq debdi. Sura Bayyina'nınki 5-oyatini delil qilib, Estaizu billah
Ular dedi, yani müminler Allah'a halis, yani ihlasmenlik bilen ibadet kılışka buyuruldu dedi. Doğru ravişte. Şundakla ikinci namazını berpa kılışka, namazını doğru ada kılışka, üçüncüsü zakat berişke buyuruldu müminler dedi. Aşta boğa vaxtida maşu mana doğru boğan, müstehkem, müstakim, doğru durus boğan dindor dep şunaq deydi. Yani bu ayette üç asasını oturup koyganda birinci niyet. Niyet erkanda emelde çok mühim. Yani riyadın, danvazlıktın, şöhretperestlikten hali buluş gerek de bir adamınki niyeti. İkincisi yani namaz okuş. Üçüncüsü zakatını veriş. Bu şu üç asasını bu ayette ifadeli. Hem bu 46. hadiste şundaqdaydı Muhammed ibn İsmail Bukhari rahmetullahi aleyhi bizge İsmail hadis sözlep bergen idi dedi. İsmail bolsa İsmail ibn Abi Uveys yoki İsmail ibn Abdullah el-Asbahi namıyla meşhur. İmam Malik rahmetullahi aleyhi'ninki sanasının oğlu bu kişinin hayatı başta tercümanı dep bulduk. Bana Malik ibn Enes sözlep bergen idi dedi bu adam. Malik ibn Enes bu adamınki hem de hem onu taraf tağısı ve ustaz oldu. İmam Malik'ninki tercümanım öttü. Bu İmam Malik rahmetullahi aleyh özünün tağısı Ebi Suheyl ibn Malik degan adamdan rivayet kılıyordu. Bu Ebu Suheyl degan adamın ismi Nafi ibn Malik ibn Abi Amir el-Esbahi. İmam Malik rahmetullahi aleyh'ninki tağısı boldu, taraf tağısı boldu. Yani bu adam özünki dadısında rivayet kıldı. Bu dadısının ismi Malik ibn Abi Amir el-Esbahi. Bu adam İmam Malik rahmetullahi aleyh'ninki çoğun dadısı boldu. İmam Malik kimi çoğun dadısının ismi boğan Malik ne? Özün İmam Malik koygan eken de dadısındaqda. Bu kişi hem de nurgun sahabalarla uçraşkan. Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Talha, Aqil ibn Abi Talib, Ebu Hureyre, Ayşe qatarlıq meşhur katta büyük sahabalarla uçraşkan şular da hadis öğrengen. Bu kişiye hem de ulamalar baha bergen vaqtida şenjilik degan sübetni bergen. Bu sübetni bergüçü İmam Nesai rahmetullahi aleyh. Bu kişi 74. yılı, Hicriyanın 74. yılı ölüp ketkenligi hatırlangan. Bu kişi Talhat ibn Ubeydullah degan kişiden anlaptı bu hadisni. Talhat ibn Ubeydullah kim o degan vaqtda bu kişi Peygamber aleyhissalatu vesselam'daki büyük sahabelerden. Özü Qurayşlik Ebu Bakır Sıddık bilen bir cemaat bola, bir cemaatdan da. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cennet bilen bişaret bergen kişilerdeki biri. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bilen şu 7. boğusuda yani bir tutuşudu bulanın nesibi. Qurayş boğandaki. Bu adamı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bilen birge uruşlarındaki hem bizi katnaşkandaki Bedir uruşuğa malum sebepler tüpeyilden katnaşanmagan. Şu sebepni asas kıptır Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yana Bedir uruşta bu adamga ganimettin malum derecede ülüş bergen. Bu kişinin tarixte en körnerlik günü Uhud günü. Uhud günü hem de Müslümanlar yenilgen. Yenilgende Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem köpünçe hem de müşriklarniki muasirsiga qilib qolgan. Çünkü Müslümanlar köpleri taraf kaçıp ketken. Şu vaqtida şu Talha radhiyallahu anhu Resulullah'ni qo'g'dab özünün bedeni bilen hatta otqa o'qlini qo'li bilen to'sqan. Shuning uchun bu kishiningki qo'li palaj bo'lib qolgan. Peygamberimiz Talhatul Xayr deb atagan, yani yaxshi Talha degan bo'ladi yoki Sehi Talha degan. Bu sifat nayet bu kishiga yaxshi tushgan. Bu odamniki ham 38 dan hadisi bor. Peygamberimizden rivayet kılgan hadisi. Demek bu adamniki hem siyasi cihette hem ilmi cihette hali tesiri salmıqı var bir sahabeler katardı. Bu kişi Hicriyanın 36. yılı Ali radhiyallahu anhu ulan boğa uruşta Tögü vakası diye uruşta bu adam katlı kılıngan, öldürülgen. Bu kişinin kabirisi şu Basra'da, Irak'ta. Yani bu mübarek zat mundaqdaydı. Bir adam Peygamber aleyhissalatu vesselam'niki huzurlarına geldi de bu adamniki çaşları naiti topçak, çuvalcak adamken. Bu kişi Necid taraftan geldi. Necid degen hem de şu Mekke, Medine, Taif'ten başka bir Arap yarımadağında bir töpülük var. Taif'ten çıketken deyken. Bu ta hazırki Kasim, Riyaz, şu Irak bağıcı mesela Hail taraflar, şu asasen Necid rayonu kirdi. Muş tarafdan kelgan adamkanda
Bu adamınki ovozi g'ong bir go'ngildagandek anglandi. Çünkü jiraqdan to'lab kelyapti-da bu adam. Nim deganligini tushungan olmaydi. Ahir bu adam Resulullahning huzuriga yaqin keldi-da, kelib Payg'ambar alayhisolatu vassalamdan islom haqida so'rayotdi bu adam. Peygamberimiz cevap verip bir kuch kunduzda 5 vaqt namoz o'qish lozim dedi. Şu İslam dedi. Bir adam da imanını, şehadetini demedi. Nemişki demedi degende bu meşhur evvel vaqtida keng taqilib bo'lgan. Şunu demedi degüçiler var. Bazıları yok. Bu kişi bunu biletti degüçiler var. Bazıları dedi yok bu adam iman hakkında sormadı. Fakat bir adam şeriat, kanun, nizam, ibadet hakkında sordu. Degüçiler var. Kalan vallahi alem lekin bilmese Peygamberimiz bunu çokum onunla agahlandırış verip yak izahat bergen boladı. Belki bilişe iniq buluş mümkün. Şunlar o adam depti, bu 5 vaqt namazdan başka yan okuyduğun namaz barma depti Peygamberimiz yok. Lekin hem de nefle okup kalsan bu üzerine ihtiyari dep şunaqtır da hem de tetavvu degan hem de ihtiyari ibadetini tetavvu deymiz. Peygamber aleyhissalatu vesselam yana mundaq dedi. Ramazan'ın rozasını tutsa, yani yılda bir kıtımda mesela bir ay. O adam dedi ki, bir ay Ramazan'dan başka yani roza barmı depti, yok. Lekin nafil okup kalsan, özün ihtiyari halatta bu ba dedi. Şunu olan o adam dedi ki, telha dedi, telha. O kişiye Peygamber aleyhissalatu vesselam hem zakat ne dep pirotu demdi. Zakat perz dep onu ki tepsilatını depegen buluş mümkün hem de. Şunlar muş zakattan başka, muş belgelengen zakattan başka yana başka zakatın var mı? İşte yakılırken yana neple kılıp öz ihtiyarlıkından bersen yana boludu dedi. Şunlar bu adam bu geplerini sorap bulap işlerini tüketip bulamam. Akını kılıp minipti. O adam şu mundaq dedi de şu digeç ezbirayı Xuda dedi. Allah bilen kasem ki muş deyilgen geptin bundan aşırı etmeyme ibadetini. Bundan hem kemeytip mi etmeyme dedi de. Peygamber aleyhissalatu vesselam şu vaxtıda eğer muş degan gepi de rastçil, samimi bolsa bu hakikaten g'alaba qildi. Utuqqa erişti bu deb shunaq degan. Endi bu vaqtda hamda hajninki gap chiqmadi. Hajmi mesela islom shariatiga asosiy muhim rukunlarning biri. Sababi nimishqa bu adam kelgan vaqtida tıxı haj farz qilinmagan. Bu kişi mesela ismini bir kısım tarixchilar bayon qilib o'tibdi. Zimam degan sahabi shu deb. Zimam degan sahabi agar shu bo'lib qolsa Hijriyaning 5-yili kelgan bu adam. Undaqda Hijriyaning 5-yili hajda farz bo'lmagan. Bu hadisdan biz yana muhim bir nuqtani es qilyapmiz. U bo'lsin nima degan vaqtida islomning ko'rsatmalari mesela iymon, e'tiqod, shariat avvallari nayt oddiy, nayt ixcham, nayt tushunishlik. Buni qanchaki cho'nqurlab, qanchaki zig'irlagan siri bizga bir xil qiyinchilik tug'dirdi bu yerda. Ana bu adam Peygamberimizden shariatniki nizomnomasini so'radi. Peygamberimiz shu peti javobni berdi. Bu adam bir ömür menmiş ketken peti emde bir ölümağın uçurmaslık mümkün bu. Soraydığa adamı bulmaslık mümkün. Peygamberimizin degan gepi boyunca ölüp gitişi mümkün ibadetlerimizde devam etip. Bununla okşaydığa adamlarımız bizim jutlarımızda ve yez kışlaklarımızda, sahralarımızda naiti köp. İman etiqaddaki tarmaq şahçı meselelerini bilmeydi. Fakat altı imanla naiti yaxşı biliyordu. Kur'an hadis'te kelgan. Ondan başka şahçı iman daireleriga bek kirib ketmeydi, hem onu bilmeydi. İbadet meselelerine nisbeten işte usul, kaide asasida ata-allardan, ölümalardan kelgani boyunca şu bitti jürkide itiqat qilib, o'qib davomlashtirib keladi, ado qilib ibadetlerini. Ama bek tafsili şahçı meselelerge bek kirib ketmeydi. Bu nayet yaqinlik, nayet huzurluq bir ibadet bo'ladi da bu. Demek bizimki şu vatandaki, yez qishloqlardagi odamlarimiz mi? Bunun musulmondag'chiligi, e'tiqodi nayet süzük, nayet sap. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyh Sahih Bukhari namlı kitabındaki dersimizin devamında bugün
iman haqidagi kitobning tuvandagi babida jinozaga ergishish, ya'ni qabristonlikqa elib mangan meyitga ergishish, kendi billa jinozalar billa menish. Bu mu bu imanning qatoridagi amal deb bu babni o'tirib qo'yapti. Endi jinoza nima degan bo'ldi degan vaqtda bu jinoza to'g'riliq xilma-xil ixtilofli bor. Buni shu taqdirvan deb qarag'uchilar bo'lgan, ba'zilar bu janoza degan bir yopadigan, yepish degan ma'nodan kelib chiqqan. Chunki meyitning ustini yopqachqa, shunga bu jinoza ismi buningga ishlatilgan deb qarag'uchilar bo'lgan. Lekin bir qism olimlar bu shu meyitning o'ziga qaratilgan deydi. Umuman ham ixtiloflar shu meyit ba taqdirvanni jinoza deydi. Buna da itibaqliq ega. Endi Muhammad ibn İsmail al-Buxoriy rahmetullahi alayh 47 numaralı bu hadisi shunday deydi. Bizga Ahmad ibn Abdullah ibn Ali al-Menjufi degan zat hadis so'zlab bergan edi deydi. Undaq bu kishi kim o? Basirda yashagan adam. Bu kishi Imom Buxoriyninki, Imom Abu Davud, Imom Nasai qatorliq mashhur shu hadis kitobi va masalan cho'ng buyuk allomalarninki ustozi bo'ldi. Bu kishi 252-yili o'lib ketganligi xotirlangan. Bu kishi deydi bizga Ravh degan kishi hadis so'zlab bergan edi deydi. Ravh bo'lsa Ravh ibn Ubadat ibn Ala al-Basri. Bu odamni basirlik. Shagirdim basirlik, bu kishi mi basirlik ekanda, Basra hozirgi Iroq. Bu odamga hamda ulamolar baho bergan vaqtida ko'p hadis rivoyat qilgan. Bu odam hatto shu tafsir, fiqh, hadis to'g'riliq kitob yozgan deydi. Undaqda bu odam xili bir necha ilmda yetilgan pishqa olim ekanda. Bu odamga ulamolar yana ishonchlik degan baholarni bergan. Hamda Ali ibn Madini degan mashhur hadisshunos olim, hamda Ravh ibn Ubadaninki shu 100 mingdek hadisi bor, o'zi yodlagan, o'rgangan deydi-da. Demak, bu odamniki xili hadis ilmida mo'l ekanda bilimi. Yahya ibn Ma'in degan hadis muhaddis olim bu rostchil, kerak yo'q odam deb sifatlab 205-yili o'lib ketganligi qayd qilingan. Bu odam deydi bizga Avf degan zot hadis so'zlab bergan edi deb. Avf degan Avf ibn Abi Jamila nomi bilan yoki Bandavi degan nom bilan mashhur bu odamda. O'zi nihoyatda til fasohatlik, balog'atli odam ekanda. Bu kishi basirlik. Bu odam ayni vaqtdagi cho'ng tabiinlardan hadis o'rgangan, masalan Hasanul Basriga o'xshash. Bu odamda o'qiganlarni aytib ko'p, masalan Sufyan as-Savri, Shu'bat ibn Hajjaj degan buyuklar nashqatim o'tdi tarjimali. Mush kishilar bu odamniki shogird bo'ladi. Bu odamning ham ishonchlik ulamo ekanligiga olimlar birdaylikka ega. Bu kishi 59-yili tug'ilib 146-yili yoki 147-yili o'lib ketganligi qayd qilingan. Bu odam hamda Hasandan rivoyat qildi. Hasan kim o degan Hasanul Basri shu. Bu kishiniki tarjimali o'tib bo'ldi. Hamda Hasanul Basridan va Muhammaddan dedi. Ikkalandan tang rivoyat qildi bu odam. Avf degan kishi. Muhammad bo'lsa Muhammad ibn Sirin al-Basri. Bu odam basirlik cho'ng buyuk tabiin kishi. Tafsir, hadis ilmida, fiqh ilmida bo'lib, shu uchta birga munosabatlik ilmda eng mashhur buyuklardan. Bu odam shu ota-onasiga g'amxo'rlik qilish, yaxshilik qilish, taqvolik, zoidlikda ulamolar ichida ayni vaqtida xili mashhur nomga erishgan. Bu kishi Hijriya 110-yili, milodiya 729-yili o'lib ketganligi xotirlangan. Bu kishi ham ko'plagan sahobalardan hadis o'rgangan. Abu Hurayra, Abdullah ibn Abbas qatorliq. Hatto payg'ambarimizniki bir necha ayollari bu kishiga duo qilgan, ularning barakatiga erishgan zotlarning biri. Bu kishiniki dadasi ayni vaqtida shu Parislardan shu urushda esirga tushgan. Bu Anas ibn Malikniki o'lishiga erishib ketgan. Anas ibn Malikniki quli bo'lganda shu odam bilan masalan to'xtamlashib qulluqdan ozod qilingan. Shu munosabat bilan bu kishi shu sahobalarniki hamda hissashligiga va ilm o'rganish fursatiga erishgan shularning huzurida. Bu kishi ham 30dek sahoba bilan uchrashgan ekan ayni vaqtida. Şu kishilardan masalan Zayd ibn Sabit qatorliq. Shunga bu odam miros ilmi ustida
Çünkü Zeyd ibn Sabit bu adamın ustazı. Sahabalarning içinde mirasni eng yaxshi bildiğin kişi Zeyd ibn Sabit. Bu adamniki şu takvalık, zahitlikda bu gep ketmeydi. Bek meşhur. Mesela bir misal edip aytsak, bu adam şu yağ ticareti bilen şug'ullangan. Şu vaqtida hamda 40 ming dirhem pulga yağ setip olibdi. Hamda yağning vaqtida şu Iroq jut-jutlidan mesela Şamdan, Misrdan, işte Iroqdan ekildi. Ekilip şu Medine'de satıdı onu, küçük şehirlerde. Top ekilip paça satılgan gebemde. Şunlar şu 40 ming dirhemlik şu yağınınki bir tona alsa, şu tondan bir ülek saçkan çıkıp kaptanda. Sonra bu adam uylap nam bu yağını çok bir cuvazda sıktı. Muş yağının hemmisi bir cuvazdan sıkkan mayla. Hem de kayısı da ikenlikle naməlum şu büyülük var buna da. Eğer bunu kayıtırı versem eybi bilen, belki bu hakkı seti yetişi mümkün bu adam dep, yağının hemmin tökü etken. Ziyan tahsinde. Bu bek bula bu iqtisadi mesleğe nispetten takvalık kılmak yaman ters. Bu adamdaki Tefsirul Ahlam, yani Tuş Tabiri deydiği meşhur kitabı var. İslam Dünyası'nın ayeti meşhur. Bu kişinin ki kabirşimi Irak'ta, Besir'de. Bu kişi hem de Ebu Hureyre radıyallahu anhu'da rivayet kılvatıda. Peygamber aleyhissalatü vesselam mundaq degan ediydi. Kim bir Müslümanın cinasıga, meytiga ägetse dedi. Bu yerde şunu bir ägiştiga ibaretde ulamalar ihtilaf kılışkanda. Bazı rivayette bunun da gayri ibaret kelgen buluşı mümkün. Şunu Şafii mezhepte Cinaza aldırmagan ebzel, bu onu bir teşrif, hürmetleş yoki ulug'lash deb yusidan deb qaragan. Ama İmam Azam'niki mezhebide kendi minish ebzel deb qaragan. Şu hadisler belki bularning delili bo'lishi mumkin. Yani iman etgan holatda deydi. Yani mu'min holatida demoqchida. Biri yani savab umid qilgan holatda. Bu yerda savobdan maqsad yana ixlos. Mesela yoki qudamdi yoki bir falan vücudniki beşitte yoki cho'ngitda yoki o'zlikda deganni maqsad qilmasdan haqiqiy Alloh rizolik uchun bir musulmon mo'min o'lib ketibdi. Alloh rizolik uchun mush meyit namozga qatnashdi, men mush dafniga baray degan niyat bilan, hargiz boshqa qo'rnish tufaylidan bo'lgan niyatli bo'lib qolsa, bu doiraga kirmaydi. Bu odam shu meyit bilan namoz o'qilg'ichilik, ya'ni meyit namoz o'qilg'ichilik ve onu kabirstanlık apırıp depni kığırçılık şu meyit bilen birge hemra bulup mansa o adam iki qirat ecir bilen qaytıdı dedi. Qirat eslide bir pul birlik yani vaqtdaki yani tilla pulga işletilgan birlik. Lekin bazı rivayetlerde, bazı lügatlarda bu savabga işletilgan bir ölçem birliki. Yani abstrakitlik bir ufkumni bildirdigan, bir savabni bildirdigan ufkum altida işletilgan. Qiratninki ölçümü şu o'xshamaydi. Bu Allah'nınki nezirde ilmini Allah öz biladi. Şu bazı rivoyatlarda bu Uhud dağıdak yoki Uhud dağıdan mı katta degan sifatlar berilgan. Şuna Qashqarda Abdurashid Qarajim yağchi degan bir zot o'tgan, katta yaqin davrdagi cho'ng katta ulama. Bu kishi ustoz Abdulhamid ibn Abdullahning Abdulmutamilninki eng yaqin ustozlardan bo'ldi. Bu adam şu hadisni şerhligen vaqtida bu hatta bizning şu Tangar tağları, Tiyanshan tağlarıdak degan sifatni bergan. Çünkü bu qirat meselesinde muayyan aniq bir hukm bo'lmag'achqa, bu Xudoning nazaridagi ilm deb qarab, bu savab berilgan bir o'lcham deb buni hatta şu bir bizning Tangar tağlarıdak deb munda bir sifatlarni bergan. Her bir qiratninki hajmi, ölçümü Uhud dağı o'xshash deydi Peygamberimiz sifatlabda. Ama bir adam faqat meyitning namozini o'qibdi, dafn qilishdan burilib qaytib ketibdi. Qabristonlik birga bormabdi. Masalan, bu adam bir qirat ajrga erishdi, shuni bilan qaytdi debdi. Chunki bu meyit namoziga qatnashish, dafniga qatnashish masalalari bir musulmonniki o'lib ketgandan keyin musulmonlarniki buning qarta g'amxo'rligi va sil rahim yetkazganlikniki ifodasi bo'ldi. Endi bu hadisga yani Ravh degan odamga Osmon Mazin tabi qilgan, ergashgan bu hadisga dedi. Osmon Mazin degan shu
Basr'daki çoğun camiyiniki aynı vaxtdaki muazzinki. O onda depede bizge Avf Muhammed'den Ebu Hureyre'den peygamberimizin muştuna okşaş hadis sözlep bergen idi dedi. Bu hadis yani Osman muazzinden yani bir muş yol bilen kayıtta bir rivayet kılıngan. Bu Osman muazzin yana bu İmam Bukhari rahmetullahi aleyhinki ustazdırda. Sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhi Bukhari namlı kitabının tüvendik babıda mındaqdaydı. Mümin adam özün yaxşı əməlləriniki özü sezmigen halette behude bop ketişten ensiriş lazım dedi. Mesela bir adam özünki yaxşı ibadetlerden yoki özünün yaxşı haletlerden mağrurlanuş bu adamniki əməlini beka qilishga sebep bo'ladigan bir tuyg'ulardan. Başka bir kısım alımlar bir yaxşı əməlini qilgan vaqtida adam özünki yaxşı əməli arqılıq mağrurlanmasdan yoki öz nəfsidən bir xil hayran qalmasdan özdən belki özünə ait töven, ait kemter tutuş lazım. Bir günahkarını ko'rgan vaqtda uni mazaq qilish, uni masxir qilmasdan men bu mushta bo'lib qolsam qanday bo'ladi balkim va yoki bu masalan keyingi mezgillarda o'ng'ishilib yoki yaxshi bo'lib men balkim buning o'rnida bo'lib qolishim mumkin deb bu da o'zidan ait töven, kemtar holatda tutib tövenchilik bilan Xudoga bir bandichilik qilish kerak, qulluq bildirish kerak deb qaragan. Hem de İbrahim Teymi degan alim shundoq deydi. Bu ayni vaqtdagi ait mashhur olimlarniki biri. Bu kishi musha Hajjajniki turmusda o'lib ketgan ekan. Shu vaqtida ham de Hajjaj İbrahim'in Naxai degan büyük shu vaqtdagi olimni izlab odam avatganda turmush o'lash uchun. Bu avatga elchisi ismdosh o'xshash bo'lg'achqa bu kishining ismi İbrahim, İbrahim'in Naxaining ismi İbrahim bo'lg'achqa bilmey bu İbrahim Teymi'ni turmuş sağın ekan. Şondan başqalar bu sen emas sen xata tutib qolding. Özüңni degan ma'lum qilgan desa, yo'q. Mening sababimdan yaxshi bir musulmonning tutilishini xohlamayman. Men o'zimni buni oqlashni xohlamayman deb sabr qilib o'zining kimligini bildirmay turmush o'lib ketgan odam ekanda. Demak, shu xil taqvo. Bu odam o'zi ishonchlilik deb sifatlangan. Bu adam deydi hamda men davomliq mushu so'zim bilan so'zimni o'zimniki qilgan ishimga bir silishtirib baqsam bir yolg'onchi bo'lib qolishdan ensirab qo'rqib ketaman deb shundoq deganda. Bu nima degan gap deganda qilgan qilqim bilan so'zim mos kelmaslikdan yoki o'zimning degan so'zimga qilgan ishim o'xshamaydigan holatda bo'lib qolsam men bir yolg'onchi bo'lib qolaman deb bundan qo'rqyotdi-da bu odam bu yerda. Hem bu boshqalarga nasihat xarakterlik deyilayotgan gap buning ustiga. Allah Qur'oni Karimda o'zini qilmaydigan ishni nima deysizlar, boshqalarga deysizlar. Bu aniq nihoyat og'ir gunoh emasmi degan. Mush orqali bu odam o'zini bu yerda inkor qilyotdi. Chunki inson o'ziga bir qism bo'lmag'ur amallari orqali o'tmishda qilgan yaxshi amallarininki savobidan mahrum qilgan avvallar bo'ladi. Shunga bu odam taqvoliqdan bu ansizlikni ifodalaydi. İbn Abi Mulayka degan olim shundoq deydi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning sahobalaridan 30 sahobalar bilan uchrashgan. Ularning hammasi o'z nafsida bir nifoqlik bo'lib qolishdan ansiraydi dedi. Bizda bir nifoqlik bormi deb bir xil ansirab turadi dedi. Hatto ulardan hech bir odam Cibril'nin imanı var, mende yak men Mikail'dek imanım var deb bundaq tevekkülçilikni qilmaydi, bunda sözünü demeydi dedi. Çünkü bular Cibril, Mikail qatorliq farishtalar Allohning fazli bilan ma'sum inson, ma'sum mahluqlar. Yani ularniki gunoh qilish tuyg'usi xiyolidim yo'q, niyatidim yo'q bir farishtalar ular. İnsonga qat'iy o'xshamaydi. Hem bu yerda İmam Buxoriy bu orqali hamda bir qism murjiilar mu'minniki va gunohkorniki imoni o'pmi o'xshash deb qaragan. Ham bularga raddiya beryapti. Hargiz mu'minning imoni o'xshash bo'lmaydi degan uchurnoma yana bermoqchi. Hamda Hasandan zikr qilingan bir so'zda Hasan al-Basri rahmatullohi alayh bu odam shundoq degan ekan, bu hikmatli so'z, mana diqqat qilaylik.
Allah'tan fakat mümin adamını korkudu. Allah'tan hatırcam yaşaydigan adam fakat münafık adam deb şunaq degan. Bu yerdeki endi muhim nokta mümin adam özünki qilgan yaxshiligidan, özünki imonidan, qilgan güzel amellerden hergiz mag'rurlanish, ta'jjublanish qat'iy bo'lmaydi. Bu cho'qim bu insondagi yaxshi amallarni bekor qilayotdi, behuda ulab ketadi. Shundaqla men yaxshi ishlarni qildimg'o, men taqvogo, men zohidgo, yoki men olimg'o degandek tuyg'u niyat kep qilish orqali bu odam Allohning ushtumti tutishlaridan, azoblardan bu ensirmay, qo'rqmay, xotirjam yurishga bo'lmaydi. Demak, inson ikki narsa orasida yashasa, haqiqiy bu odam o'zining iymonini saqlab qoladi inshaalloh. Biri umid, biri qo'rqinch orasida yashash kerak. Ziyoda qo'rqib ketsimi, umid yo'qolib ketsa bo'lmaydi. Endi bak umidvor bo'lib ketib, qo'rqinchidan amin xotirjam yurib qolsa, bo'lmaydi. Yaxshi amallarni, yaxshi ishlarni qilgan vaqtida bu odam cho'qim o'zining nifoqdan ensirish kerak. Munofiq bo'lib ketamanmi, tavza qilib ketamanmi, bu amallarim yaramay qolarmi degandek tuyg'uda bo'lish kerakda. Endi navoda insonchilik gunoh qilib qolgan vaqtida faqat qo'rqib o'zini yo'qotib deb o'zini tashlab deb bo'lishing bo'ladi demay, bu yerda endi bir xil umidni paydo qilish kerak, umidni. Hem shundaqla munofiqlik amallarda yoki gunoh holatlarda davomli izchil bo'lishdan tavbasiz, tavba qilmay, davomli gunoh biti, davomli yoki nifoq amallarni qilish orqali izchillikni saqlab kelsa, bu munayt ensirash tegishlik. Chunki Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda shunday deydi: "Estaizu billah." Ular o'zing qilgan xatoliklarni izchil davomlashtirmaydigan kishilardirki, bilgan altida, bilib turib deydi. Yani demek bu yerde bir yaman işlerini qilsa insan, onu hem izchil davomlashtirmagan bo'lsa, hem istig'for aytgan bo'lsa, hem Allah'dan qo'rqib Allah'ni zikr qilgan bo'lsa, degan mazmun bor bu oyatniki beshidaysizlar. Demek bu oyatdan chiqadigan hukm nima degan vaqtida gunohni izchil uzmay davomlashtirish bu eng xatarlik avval demakchi. Hem Buxoriy Hazretleri 48. bu hadisi shunday deydi: bizga Muhammad ibn Ar'ara degan zot hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu kishiniki ismi Abu Abdullah Muhammad ibn Ar'ara ibn Bernat nomi bilan mashhur. Bu kishi Basrda o'tgan zot. 213-yili o'lib ketgan, 75 yosh vaqtida. İmam Buxoriy rahmatullohi alayhiniki ustozlaridan, hatto İmam Abu Davudmi, İmam Muslimmi bu kishidan hadis rivoyat qilgan. Bu kishi deydi, bizga Shu'ba hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu kishi Shu'ba ibn Hajjaj boshda o'tdi tarixi. Shu'ba hamda Zubayddan hadis rivoyat qilyapti. Zubaydning ismi bo'lsa Zubayd ibn Haris ibn Abdul Karim. Nomi bilan mashhur. Bu shu arablarning ichidagi shu Hamadan qabilasidan bo'ldi bu odam. Bu odam o'zi Kufada yashagan. Kufada bir qism tabiinlarda o'qigan. Bu odamniki shogirdlaridan mesela mashhurlardan Süleyman ibn A'mash degan, Süleyman ibn Mihran al-A'mash degan olim bu odamning shogirdlari bo'ldi. Unutmas nurg'un tabiinlar. Yani bu odamni ayni vaqtdagi nihoyatda donliq, taqvo, zohid, xudogo'y menda Rabbani olimlarning biri. Bu kishi 122-yili o'lib ketganligi xotirlangan. Bu kishi deydi, men Abu Vail'dan murjiilar kim deb so'rgan edim dedi. Abu Vail'ninki ismi hamda Shaqiq ibn Salamat al-Asadi degan nom bilan mashhur. O'zi tabiin, payg'ambarimizning zamonida yashagan, lekin Rasulullohni ko'rish sharifiga erishamagan bu odam. Bu kishiniki deyishcha, payg'ambarimiz payg'ambar bo'lgan vaqtida men shu 10 yoshlarda edim. Shu vaqtda men uyamniki, shu dadamning, ota-onamniki to'gisini vaqtim deb sifatlagan ekan. Undaqda jahiliyatda yashagan sahoba bo'lolmaganda, bu kishi hamda lekin keyingi davrda Umar ibn Xattob, Osman, Ali, Abdullah ibn Mas'ud, Ammar qatorliq buyuk sahobalarni o'qigan, shulardan hadis rivoyat qilgan. Bu odamning nihoyat nurg'un shogirdlari bor, o'ziga ayni vaqtida ishonchlik, taqvo, solih
deb sifatlanadi. Bulapmı Abdullah ibn Mas'ud'ningki eng yaqin, eng hamdo'st yaqin odamlarningki biri ekan. Chunki Abdullah ibn Mas'ud bu odamni bak maqtaydi ekanda. Bu odam 82-yil o'lib ketgan. Bundaqda bu Abu Vail deydi hamda bana Abdullah deb so'zlab bergan edi deb. Bu Abdullah ustozi. Abdullah ibn Mas'ud. Bu hammamizga tanışık bo'lgan sahoba. Haqiqatan Payg'ambar alayhisolatu vasallam mundaq degan edi deydi Abdullah ibn Mas'ud. Musulmonni tillash fosiqlikdir, musulmonni o'ldirish o kufrlikdir degan dedi Payg'ambarimiz. Bu yerda tillash degan kelima shu musulmonda mayli shuningda bor ayib bo'lsin, mayli yo'q ayib bo'lsin, buni shu sifatlab tillashni bu yerda sebab degan lug'atni oladi. Hamda nemishqa Abdullah ibn Mas'ud'dan bu murjialar kim deb savol sorsa, nemishqa bu savolga uda javob bermay, bu hadis orqali javob berib bir mavhum qoldirib qo'ydi degan vaqtda bundaq bir avval bor. İslam tarixidagi murjialar firqasi ular musulmonni tillashni fosiq deb qaramaydi. Hatto o'ldirishni kufr deb, hatto gunoh qilganlarni fosiq deb qaramaydi. Iymonli bo'lsa bo'ldi shu yetidi. Gunoh qilsa uningga ta'sir bo'lmaydi deb qaragan. Shuning uchun bu odam murjialarniki ozg'un bir firq ekanligini bildirish orqali payg'ambarimizning hadisi bilan bevosita javob beryapti. Bular buni fosiq deb o'ylamaydi, amaliyot payg'ambarimiz fosiq degan emasmi deb bu orqali keskin aniq javob beryapti. Endi yana bir masala bu yerda payg'ambarimiz musulmonni o'ldirish kufrlikdir dedi. Bu kufr degan dindan chiqaradigan kufrmi? Yo'q, unda emas. Bu aqidadagi kufrlik emas. Asli musulmon degan musulmonni o'ldirmaydi. Musulmon degan asli shartlik, haqliq asosida kofirni o'ldirdi. Shunga bu yerda bu qilmishni musulmonni o'ldirish qilmishini bir kufrni o'ldiradigan bir kufri qilmishga o'xshatyapti-da. Hem yana birisi hamda tilgandanmi nayati bekrak ig'ir, qattiq bir ekanligini ifodalash uchun shu buni kufr deb bunda ig'ir labzni ishlatgan. İmam Buxoriy rahmetullohi alayhi yuqorqi bob bilan munosabati va 49 nomerlik bu hadisda mundaq dedi. Bizga Qutaybat ibn Sa'id hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu kishining tarjimasi o'tdi. Bizga Ismoil ibn Ja'far hadis so'zlab bergan edi deydi Qutayba. Bu kishining tarjimasi o'tdi. Bu kishi hamda Humayddan hadis rivoyat qiladi. Humayd undaqda kim o degan vaqtda Humayd ibn Abi Humayd ismi bilan mashhur bu odam. Humayd Tavil uzun yoki egiz Humayd nomi bilan mashhur. Bu kishi ayni vaqtdagi ko'p hadis rivoyat qilgan tabiinlarning biri. Hijriyanki 142 yoki 43larda o'lib ketganligi xotirlanib qolgan. Ulamolar bu kishiga baho bergan vaqtida ishonchlik degan baholarni bergan. Shuna yetarli bu kishining hadisini qabul qilishga. Endi bu odam dedi, menga Ubadat ibn Samit hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu zot Hijriyaning 34-yil o'lib ketgan Ansarlarning Xazraj qabilasidan bo'lgan kishi bo'lib, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bilan birga umuman butun urushlarga qatnashgan, ikki Aqaba baytiga qatnashgan. Demak, hayoti Rasululloh bilan birga siyosiy hayotda birga bo'lgan. Undan keyingi xalifalar davridimi shu Misr, Sham, qatorliq Falastin, qatorliq o'rinlarda urushlarga qatnashgan. Hatto shu Falastinning Ramlida hozirgi shu Isroiliya kontrolligidagi o'rin shu yerda o'lib ketganda bu odam. Sahobalarning ichida nayt hofiz odam bu kishi. Shunga shu masjidning oq tarafidagi supa ahli deymiz. Shu yerda turib, shu ahli supiga Qur'on o'qitdi. Undaqsa tunji bu Qur'on o'qitgan o'qituvchilarda maktab ochgan. Ham bu kishi Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning zamonida amal tutgan. Chunki o'sha bir qism sadaqat ishlarga mas'ul qilganda, undaqda bu odam moliya xizmatini qilgan bo'ladi-da. Bu kishi nima shu Shamga avatilganda xalifalar davrida, Umarning davrida shu Shamliqlarga Qur'on o'qitish uchun avatgan bu odam ayni vaqtida. Undaqda bu odam shu Sham zaminidagi bugungi kunga qadar islomning tarqalishi, ilmning tarqalishida tunji tuhbkor deyishga bo'ldi. Bu kishining ham ilmiy xizmatlardan 181 dona hadis rivoyat qilingan. Imom Buxoriy buningda 2 hadisni rivoyat qilgan. Birisi shu. Haqiqatan Payg'ambar alayhisolatu vassalam qadr kuchisi
chiqqan dedi. Cemaatning oldiga huzurga chiqqanda. Shu oraliqda musulmonlardan ikki odam gap talashib, ovozlarini ko'tarishib, bir-biri bilan janjallashgan turgandi dedi. Payg'ambarimiz shunday dediki, chunki bu ikki odam hamda qadr kechsa, bugun shu degan bo'lsa, biz yo'q, falon kuni deb masala talashib qilgan ekanda, avvaldan qaraganda. Payg'ambarimiz shunday debdi, men sizlarga qadr kechasini xabarini beray deb chiqqan edim. Falani bilan pustani bu yerda gap talashib, janjallashib, jidallashgan turibdi. Shuning bilan bu ma'lumot ko'tarilib ketdi. Agar unda bo'lmagan bo'lsa, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qadr kechasini falan kuni yoki Ramazonning pustani kuni bo'ladi deb bermoqchi ekanda. Balkim buningda sizlar uchun yaxshilik bordi debdi payg'ambarimiz. Chunki bu orqali hamda ko'p ibodatlarga noil bo'ladi inson. Bugun bo'lib qolishi mumkin, at bo'lib qolishi mumkin. Degandek, oxirgi 10 kunning hammasini yak taq kunlarni ibodatda xilma-xil o'xshamagan ravishda ham tirishadigan gap. Rasulullohning maqsad qilgani shu bo'lsa kerak. Hamda shu qadr kechasini Ramazonning 27, 29, 25-kunlari izdanglar deganka. Hamda Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi bu hadisni bu yerga keltirishdan maqsad nima degan vaqtida inson bilib bilmay o'zining bir qism yomon qilmishlar tufaylidan mushundaq yaxshi fursatlar, go'zal ishlar yo'qolib ketadi. Yoki amil bekor olib ketadi demoqchi. Chunki qadr kechasini Rasululloh xabar bermoqchi ekan. Ikki sahobaning jidallashidan men ummat hozir qadar bilimsiz buni bilinmay qoldi. Bunun yaxshilik bordir Rasululloh degandek. So'nglashqa mu'min bilib bilmay o'zining yaxshi qilmishlarining yoki go'zal ishlarning barbod bo'lib yo'qolib ketishiningki oldini olish uchun ensirash kerak o'ziniki oldidan o'zidan demoqchi. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabıda bugün iman hakkındaki kitaptaki 50. hadisini okuyumuz. Bu hadis nihayetli büyük hadis. Nimişqa degan vaqtida islomdagi asosiy mush hadisdan qaragan deyishki bo'ldi. Mesela bu babda shunday deydi Imom Buxoriy rahmatullohi alayh. Jibril alayhissalatu vassalam payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan iman, islom, ihson haqida va qiyomatning alomatlari haqidagi savoli mushu hadisni o'qiymiz. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hamda Jibril sallallohu alayhi vasallamga bu vaqtda nurg'un izohat bayonlarni bergan. Undaqda biz bu babdan ve şundaqla bu babning ostidagi hadisdan biz shuni tushunamizki, iman ayrim, islom ayrim, ihson ayrim hukm. Bu bir kelgan vaqtida. Hamda har ikkilisi mesela iman, islom atalg'ulari mesela ko'pincha bir atalg'uda hukmni berdi. Amaliyotda bu haqiqiy mohiyatda ilib etgan vaqtida ayrim hukm. Har ikkilisiniki o'ziga xos alohidligi onunki ayrım bir alametleri belki xaslığı var. Şundaqla bir-birini toluqlaydigan. İslam imanla toluqlaydı, iman İslamla toluqlaydı. İman kalbiyat tarafını bekre küçse, yoki mundaq desak bo'ldi. İman qalbdan urg'ib chiqqan bir ishonch, bir tasdiqot kuch-da bu. Bu kuch odamlarniki, shu mu'minniki a'zolariga tepidi. Hem de İslam degan vaqtida tashqi istilimiz a'zolarimizda ro'shan ifodalangandan keyin bu ishimizga tepidi. Undaqda iman ve İslam ikkisi bir-birini to'liqlaydigan, bir-biridan ayrilanmaydigan bir gavda kuch deyishki bo'ldi. Ondan şu asnada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem shunaq dediki, Jibril alayhissalatu vesselam sizlarga dininglarni o'rgatib qo'yish uchun keldi dedi. Undaqda bu yerdagi islom, iman, ihson atalg'usi hammasi bir din nomida bir-birini to'liqlaydigan bir atalg'u sifatida qo'llanildi bu yerda. Ashning hammasini payg'ambarimiz din qildi. Yani ashning hammasi deganimiz ash iman, islom, ihson atalg'usining hammasini din qildi. Payg'ambar alayhissalatu vesselam Abdul Qays ummikiga so'zlab bergan, izohlab bergan iman haqidagi tushunchalar bor.
Bunun özümü din dedi. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de Estaizu billah, kim İslam'dan başka bir dinni izleydiken o din onundan kabul kılınmaydı dedi. Bu yerde İslam atalgısında din hukumunda düşündürülgende. Yani bu 50. numurluk hadiste İmam Bukhari rahmetullahi aleyh şunaqdaydı. Bizge musaddet degan zat hadis sözlep bergen edi dedi. Bu kişinin tercümalı başta ötken İmam Bukhari'nin ustazı ismi Musaddet ibn Musarhat namı bilen meşhur. Bu kişi deydi bizge İsmail ibn İbrahim hadis sözlep bergen edi dedi. Bu kişi hem de İsmail ibn İbrahim ibn Sahm ibn Muqsim yak Ebu Beşer namı bilen meşhur adam bu. Bu kişinin tercümalımı başta öttü. Bu zat deydi bizge Ebu Hayyan Teymi degan kishi hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu kishining ismi Yahya ibn Hayyan al-Kufi. O'zi Taymi qabilasidan, Taymi degan Qurayshlarning bir jamoat. Ya'ni Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu'niki jamoat bo'ldi. Ulamalar bu kishiga baho berganda o'zini yaxshi, shenjilik odam deb baho bergan. 145-yili bu odam o'lib ketgan. Taymidan ikkisi bor ekan. Taymi biz Qurayshning Taymi, men birisi shu Rabab degan bir qabiladan bo'lgan bir Taymi. Makshi Abu Bakr Siddiqnikiga emas, boshqa bir Taymi qabilasiga mansubga. Buni izohlab qo'yaylik, xatolik qilmasin. Bu adam Abi Zur'a degan zotdan rivoyat qildi. Abu Zur'aniki ismi Haram ibn Amr ibn Jarir al-Bajali. Bu kishiniki tarjimalimi boshdan o'tib bo'lgan. O'zi Bajali qabilasidan, Bujayl qabilasidan. Bu zot hamda shunaq deydi. Ebu Hureyre'den rivayet kılıp şunaktaydı. Ebu Hureyre öz meşhur sahabe. Biz başta bu kişinin tercümalı öttü. Yani bu zat deydi Peygamber aleyhissalatu vesselam bir günü kişilerin aldıda özüne bir bekrek bariz halette aşkarrak farklanıp ottağan edi deydi. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerle emesi bir ottağan vaktlarda başka jutlardan veya bir yerden kelgen sahabeler erkek kişiler Peygamberimiz qasido deb tanıyamay qalgan. Şuna ola hamda sahabeler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e maslahat verip ya Resulallah sizge alohida bir farqli bir o'rin yasab beraylik shu yerda o'tlarsa deb o'tlab bir laydan bir kichik bir do'nglik yasab bu supa degandek yasab Resulullahga shu yani hozirlab bergan. Shunga bu yerda barizan yani oshkorroq o'tlagan edi dedi. Shu asnoda Jibril alayhissalatu vassalam kelib mundaq dedi. İman degan nima o? İman degan nima deb so'radi Jibril alayhissalatu vassalam. Endi bu yerda bir nuqta bor. Jibril alayhissalatu vassalam keliblam İman degan nima deb so'rab ketdi. Rasululloh salom qilganligimi zikr qilinibdi bu yerda. Endi ba'zilar debdi, rivoyat qilganlar bu yerda salom qilgan holatini bayon qilmaylam, naq rivoyatni bayon qilgan so'zni deganchilar bo'lgan. Ba'zilar ulamolar yo'q, unda emas. Jibril alayhissalatu vassalam o'zini sahobalardan maxfiy tutish uchun bevosita savolga kirgan devchilarmi bo'lgan. Ammo endi salom qilganligi muayyan bo'lishi mumkin. Bu salom bir farz salom qilish. Ammo shu raviylar buni keyin naql qilmay xotirlamagan bo'lishi mumkin degan qarashni ko'pincha ulamolar mushu kuchli qarash deb qaragan. Shuning bilan Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam javob beryapti. Iymon degan Allohga ishonishing, farishtalarga ishonishing, Allohning samoviy kitoblariga ishonishing, Alloh bilan uchqishga ishonishing. Bu yerda Alloh bilan uchqish degan gap hamma odam Alloh bilan uchqishmaydi. Allah'ın yüzü ko'rinmaydigan, bundan mahrum qilgan ne baxtsiz bandalarmi bor bu kunda, lekin bu yerde qiyomat kuni Allohning huzurida, mahshar maydonida qiyomatniki bog'liqiga, tirilishning bog'liqiga qaratilgan so'z. Allohning payg'ambarlariga ishonish va tirilish ishonish, o'lgandan keyin faqat yo'qolib ketmay, tirilish ishonish. Shuning o'zi iymon deb javob berdi payg'ambarimiz. Bazı rivoyatlarda bu yerga terilish degan masala oxirat kuniga deb bayon qilingan. Chunki bu terilish shu oxirat kuni bo'ldigan avvallar. Ya'ni oxirat kunidagi yuz beradigan terlishga o'xshash, yig'ilishga o'xshash, mahsharga o'xshash umumiy voqeliklarga ishonish, iymon etish. Undan boshqa jannat, davzaq, mezon, hisob, pilsirat deganga o'xshagan. Shuningdek Jibril alayhisalom yana islom degan nima undaqda dedi. Undaqda iymon birinchi asos bo'ldi ekan. İslam dininin birinci asası iman, birinci makamı, birinci derecesi. Hem de ikinci derece İslam. İslam degan nima degan vaqtida Peygamberimiz cevap verip İslam degan Allah'a ibadet qilish. Bu yerda Allohga ibadet qilishni ko'p qism ulamolar
Allah'ın haqiqiy ma'nida tonish deb qaragan. Chunki Allah'ın tonigan vaqtida undan ibodat qilish fursati keladi bu odamga. Chunki iman etilmagan, Allah'ın tanımagan ahvol ostida qilingan ibodat bu odamga hech qanday foyda olib kelmaydi. Bu natijasiz ibodat bo'ladi. Yani Allah'a sherik keltirmasliging lozim. Mana bu islomniki asoslarida namoz o'qishing, zakat, farz zakatni ado qilishing, Ramazonning ro'zasini tutishing, mana shular islom dedi. Yani bu vaqtda haj farz qilinmagan vaqtlar ekan. Shunga hajninki gapi bu rivoyatda yo'q. Shunda bu Jibril alayhisalom mana dedi, ihson degani mundaqda. Bu eng yuqori pallasi. İslamdaki 3 derece var. İman derecesi, İslam derecesi, ihsan derecesi. İhsan degan nima dedi. Peygamberimiz cevap verip, Allah'a xuddi sen Allah'ını körep turduğandek ibadet kılışın ihsandır. Gerçi sen Allah'ını köremmisan mı şu dünyada? Körep turmusan mı? O Allah seni körep turduğu deb cevap vergan. Ulamalar bu ibaretke xilma-xil ko'z qarashlarni o'ttirib qo'ygan. Jumladan İmam Nevevi rahmetullahi alayh yuqorida bayon qilingan islomning adab qoida usullariga amal qilishing, buningga rioya qilishing zarurdir. O sen Allah'ını ko'rib turganliging uchun emas, balki Allah seni davomli ko'rib turganlik uchun. Shuning uchun ibodatingda samimiy bo'lishing lozim deb qaragan. Ammo Ibn Hajar rahmatullohi alayh bu gap qilib, ihson eng yuksak daraja bo'lib, shu qalb deydi. Haqni qalb bilan ko'radigan vaqtida bu andan ihson darajasiga yetalaydi. Ko'zni ko'rganda qalb bilan haqiqatni ko'ralsa, andan bu ihson yoki muhsin bo'la oladi deb qaragan. Ya'ni birisi bu odam davomli shu haq, ya'ni Alloh bu odamni davomli ko'rib ko'zitib turdi deb qilayotgan ishini Alloh ko'rib turayotgan holatda qila olsa, bu odam ya'ni ihson darajasiga yetalaydi degan. Xuddi Allah oldida bordek. Mesela bir adam mesela bizim tasavvurumuz bo'yicha bitgan vaqtida Allah dunyoda biz ko'radigan bo'lsak, Allah'ni ko'rib turib ibodat qila olgan bo'lsak, naq ko'zimizga ko'rinib, bu Allohga bo'lgan sig'inish tufaylidan va yoki Allohdan qo'rqqan tufaylidan va yoki Alloh bizni ko'rib turadigan haqiqatni bilganimiz uchun balkim biz ibodatimizda hech narsa xayol qilmay vücudumuz bilan, qalbimiz bilan berilib ibodat qilishimiz mumkin. Shuningga o'xshash, ana sen shuningga o'xshash Allah mening oldimda bor, meni hozir ko'rib turyapti deb Allohning siymosini ko'zingga ekkagan pet ibodat qil deb qaragan bir qism ulamolar. Undaqda biz ibodatimizda yoki iymonimizda, mu'minligimizda biz ihson darajasiga yetishimiz uchun avval shu Xudoda tonish darajasi muhimda birinchi daraja. Yani ihsanның içindeki birinci derece mi o? Birinci halet yoki birinci qadam. Allah'ın tanışımızdan ibaret bu aqidimiz, Allah bo'lgan bir ilmimiz, yani bilimimiz cho'nqurlashgan vaqtida bu bizniki holatimizga ta'sir etdi, bu hukm, bu qalbdagi bu fikr. Ondan bizda bir mukammel vücudumuz bilan anda birlish kelib chiqadi. Mana shu Allohga mukammel vücudumuz bilan berilgan holatimiz bizniki shu iymonimizniki, ihsonimizniki ikkinchi qadamdagi eng yuksak, oliy maqom daraja bo'ladi. Shuning uchun Imom G'azzoliy rahmatullohi alayh iymon odamning ichidan teshiga yeyiladi. Islom teshidan ichiga yeyiladi. Deyish orqali bu iymon bilan islomniki orasi, musofasi bir-biridan ayrilamaz. Biz bir gavdaga aylangan vaqtida ihsonga o'tadi degan ma'noda so'z qoldigan. Bundaqda iymon qalb qilib tashqi a'zoyimizga, istilimizga ta'sir ko'rsatmasa, islom bizning tashqi a'zoyimizda ma'lum darajada ko'rinib, lekin bu ichimizga ta'sir ko'rsatmasa, undaqda iymon bilan islomniki musofasi yiroqlashgan holat bo'ldi. İslam bilen imanını bir ufkumda, bir gavdada tushunish uchun biz nayet qo'rqinchi bilan, nayet kamtarlik bilan, nayet huzur qalb bilan Allohga vücudumuzni berish orqali bu bergan bu vücudumuzdagi bu kuch teshimizga tepgan vaqtida imonning, islomning, ihsonning qimmati bizda oshgan bo'ldi.
Şuna ona Cibril Aleyhisselam yana bir savolga o'tdi-da. Unda qiyomat qachon debdi payg'ambarimiz javob berib mundaq dedi. So'g'uchidan so'ralg'uchi olim emas deb kinoyalik javobni berdi bu yer payg'ambarimiz. Birinchidan bu qarshi tarafga masalan bu kishining naqadar o'zidan yaxshi bildiganligini bu g'aybiy ilmni ifodalagan bo'lsa, yana bir tarafdan balkim atrofidagi sahobalardan dastlabki vaqtlarda nimani Cibril Aleyhisselam'daki salohiyatni yo'shagan bo'lishi mumkin. Sonra bu adam da Cibril Aleyhisselam dedi ki, undaqda men sana dedi. Bu kıyametning alametleri, belgeleri hakkında sana bir xabar beray deb tüvenlik alametlerini bayan qilib mundaq dedi. Didek o'zing xo'jayinni tug'sa, mana bu qiyomatning bir alameti. Endi bu nima degan gap degan vaqtida har qanday ishlarniki bir qoida, nizomiy, qonuniyat bo'ldi. Bu yerdagi qoida, nizom, qonuniyat olmishib ostin ustin bo'lib ketgan vaqtida va yoki salohiyatsiz odamlar ummatning ishlariga mas'ul bo'lib beshiga chiqib olgan bo'lsa, masalan, ondan shu qiyomatning alomatlarining biri bo'ldi. Ya'ni shu didak xo'jayinni tug'sa degani, shu didak sifat kishilar yoki to'van qatlamdagi masalan yarimmas mushtar kishilar xalqning, jamiyatningki ish beshiga chiqib olsa demoqchi. Bu yerdagi bir didak o'zing Parvardigarni tug'sa degan so'zni hamda Ibn Sayyid rahmatullohi alayh bu mol dunyo nihoyatda ko'payib bayashachilik qoplash mezgillar bo'lgan davrni maqsad qilgan, kinoya qilgan debmi qaragan. Yana birisi hamda shu to'g'i boqadigan podichilar bu yerda bohmi degan bir so'z ibora ishlatilgan. Bohmi bu yerda nihoyatda jimg'ur, hech ishlamada kari yo'q yoki masalan qahning kimida diqqatini tortmaydigan shundoq podichilar masalan jamiyatning eng to'van odamning e'tiborini tortmaydigan, diqqatini tortmaydigan mushtar kishilar bino silishqana baslashib qo'l uzatsa dedi. Bu nima degan vaqtida mol dunyoning nihoyatda ko'payishi. Bu oldimizda shu zamonimizda bo'layotdi, bu avvalni ko'ryapmiz. Bir badaviy bir podichiniki ne egiz bino shu bulut taqashqidek binolarni ko'ryapmiz. O'tir Sharqda. Hatto shu binokorlik mushtar ishlarda bular nihoyatda shu bir-biridan hashamatli holatda ajoyib go'zal, nihoyatda ko'rkam holatda yasashga boshlaydi deydi. Bu bir qiyomatning alomatlaridan biri deydi. Yana bir 5 turlik ish va bu 5 turlik ishni Allohli biladi bu alomatlarni deb shunday qilib javob berdi. Endi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam tuvandagi oyatni o'qidi. Estaizu billah. Allah qiyomatning ma'lumotini, xabarini biladigan ish faqat Allohning ilkidir degan Sur Luqmonning 34-oyatini o'qidi. Shu orliqda endi Jibril sollallohu alayhi vasallam ketdi. Ya'ni odam ketdi. Vaqtda salohiyatni oshkor emas sahobalarga. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam dediki sahobalarga qaytirib bilanglarni, ikkilanlar odam ne dedi? Ular lekin hech ko'rmadi. Qarshi odam yo'q. Sonra Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mundaq dedi. Mana bu Jibril kishilarga dinini, ularning dinini deydi, bu yerda. Kishilarga o'zlarining dinini o'rgatib qo'yish uchun keldi dedi. Abu Abdullah shunaq dedi, Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi bu kishi. Ashning hammasini iymonning jumlasida qatorida qildi dedi. Ya'ni iymonni, islomni, ihsonni, shularning hammasini jug'lab oxirida din deb iborat berishi, oxirida so'z berishi, ya'ni bu demak iymonning qatoridagi ish deb bayon berdi dedi. Endi bu yuqoridagi bu hadisda nihoyat nurg'un o'rganish tegishli ma'nolar bor. Masalan, birinchidan savol so'rash masalasi. Jibril sollallohu alayhi vasallam o'zi savol so'rab qilyapti deb buni maqsad o'zi biladi. Bilsimi boshqalarga bildirish uchun, bildirish niyatida, sinash nuqtasidan emas, sinash nuqtasidan emas. Bildirish asosida savol so'rab qo'ysa bo'ldi degan bo'ldi. Chunki ulamolar go'zal, yaxshi savol so'rashmi ilmning yerimi degan. Qanday savol so'rashni, nima savol so'rashni bilgan odam shu ilmni yaxshi bilgan odamdir. Chunki ilmni bir baldoq tushungan vaqtida shuna loyiq savol so'rash u odamda bir uqum paydo bo'ldi.
Yana birisi Cibril Aleyhisselam bir yerde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den nihayetde muhim suallarni so'raydi-da. Bu suallarning hammasi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'niki holatida mujassam etgan. Ya'ni ihson, iymon, islom maqomi Rasulullohda bor bo'lgan maqomlar hammasi. Demak, savol nima shu? Qarshi tarafniki o'zinki kiyolgan qalbga qarta savol so'rgan yaxshi. Ya'ni o'zinki holati, taxassusi yoki kasbi yoki shuningdek ifodalangan umumiy shu biladigan tarafdan yoki shuning kasbiy tarafdan so'ralgan yaxshi. Chunki bu savollarning hammasi Payg'ambar vasallamda amaliyotida, stilida, qalbida, holatida mujassamlangan amallar yoki imonlar yoki alomat yoki belgilar. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhi Sahih Bukhari namlı kitabıda bugün iman hakkındaki kitapta 51. numaralık bu hadiste şunday deydi. Yani bab deplan babga tim koymaptı. Sebep nima degan vaqtida yuqoridagi hadislar munosabati va bog'lanish va bu hadisniki nima ish qiladigan vaqtda bu hadisda va oldingi hadisda din iboratda keltirilgan. Bu yerdagi din iman demektir. İman din demektir. Şunlaşqa bu tövendeki babni, temini bayan qilmagan, temisiz rivayet qilgan bu hadisda din degan bir iborat bor. Baştaki 50. numaralı hadisda din, yani iman, ihson, islom hammasini din deb ataganda. Demak, din iman demektir degan tushunchani bizga berish uchun buni faqat temisizlam qo'ygan. 51. numaralı bu hadisda İmam Buxoriy shunday deydi, bizga İbrahim ibn Hamza degan kishi hadis so'zlab bergan edi. Bu kishi İbrahim ibn Hamza ibn Muhammad ibn Mus'ab al-Qurayshi, Qurayshlarning Bani Asad jamoatidan o'zi Madinada yashagan. Madinadagi nihoyatda katta buyuklardan hadis rivoyat qilgan, shularni o'qigan. Bu kishi İmam Buxoriyning, İmam Abu Davudniki va ulardan boshqa hadis olimlariniki ustozi. Demak, bu odam ko'rinarlik keyingi davrda iz qoldirgan muhaddislarning ustozida undaqda. Ulamolar bu kishiga baho bergan vaqtida ishonchlik, rostchilik degan bahoni bergan Ibn Sa'd rahmatullohi alayh. Bu kishi 230-yili Madinada o'lib ketganlikka qayd qilingan. Demak, bu kishi İmam Buxoriyniki shu Madinada kurashgan vaqtdagi ustoz bo'lishi mumkin. Bu kishi deydi, bizga İbrahim ibn Sa'd degan kishi so'zlab bergan deydi. Endi İbrahim ibn Sa'd ibn İbrahim ibn Abdurrahman bu kishi dastlabda o'tab bo'ldi. Bu kishi Salih ibn Kaysan, bu kishining tarjimalari o'tab bo'lgan. Bu kishi Ibn Shahabdin. Ibn Shahabning nurg'un qatim o'tdi. Muhammad ibn Muslim ibn Shahab Zuhri, mashhur buyuk tabiinlardan. Bu odam Ubaydullah ibn Abdullahdan rivoyat qilyapti. U kishi undaqda Utbat ibn Mas'ud degan, ya'ni Abdullah ibn Mas'udniki jiyallariga to'g'ri keladigan shu jamoatdan bu kishi. Madinadagi ayni vaqtda 7 faqihning birisi deb biz necha qatam bayon qilib o'tdik. Bu adam shunday deydi-da, haqiqatan Abdullah ibn Abbas bu odamga so'zlab beribdi, xabar beribdi Ubaydullahga. Hamda Abdullah ibn Abbas deydi, "Menga Abu Sufyan ibn Harb xabar bergan" deydi. Hiraqla uni debdi. Senden ularning musulmonlarning soni kundan kunga eshiyotamdi yoki kemib ozlayaptamdi desam, sen ularning soni eshiyotidu deding. Iymon shundoq kamolatga yetganga qadar işte eshitmadi. Senden ular o'z kirgan dinini nafratlanib dindan chiqatga avval bormi islomdan kirib desam, sen yo'q deding. Iymon ashtaq. Iymon odamning yoki mu'minning qalbini iman nuri, iman huzuri qalbni qoplagan vaqtida hech bir odam bu dindan chiqatmaydi, dindan nafratlanmaydi dedi. Bu yerdagi masala iymonni, islomni bu yerda yana din nomi bilan atagan. Şunlaşqa İmam Buxoriy rahmetullohi alayh din bilan iymon kelmasiniki asosan ma'nodosh bir so'z ekanligini, bir hukm ekanligini bizga bu yerda tushuntirib qo'yapti. İmam Buxoriy rahmetullohi alayh 52. numaralı hadisniki babida shunday deydi, o'z din e'tiqodini, iymonini saqlagan. Ya'ni gunoh ma'siyatdan saqlagan yoki ayb nuqsondan saqlagan odamniki fazilati haqida. Bu hadis shunday deydi, bizga Abu Nuaym degan zot hadis so'zlab bergan edi deb. Bu yerdagi din hamda yana shu islomning 3 maqomi,
iman, islom, ihson maqomi. Buning hammasi din deb ataladi. Bu uch maqomni qo'g'digan, buni hurmat qilgan, buni muhofazat qilgan odamlarga qaratayotgan so'z ma'vu. Bu Abu Nuaym degan kishi so'zlab berdi dedi Imom Buxoriy rahmatullohi alayh. Abu Nuaym bo'lsa Fazl ibn Dukayn nomi bilan mashhur bu odam. Asli ismi Amr ibn Hammad. Bu kishi o'zi Qurayshlardan. Bu kishi ko'p ustozlarni o'qigan ekan. Hatto masalan Sulaymon ibn Amash, undan boshqa cho'ng ustozlarni o'qigan ekan. Hatto bu shu o'ziniki deyishcha, men Sufyon as-Savri bilan 40-50 dek shayxda men birga o'qigan deb shunday bayon qilgan ekanda o'zi bu Nuaym o'zi. Ulamolar asosan bu odamni nihoyat puxta, nihoyat zaki, hafiz, nihoyat kuchli deb madiylagan bu odamni. Bu odamniki o'zining deyishcha men 800 shayxda o'qigan. Ularning ichida Amash bor, masalan, katta ustozlardan. Amashdan tuvan darajali ustozlar bor. Ularning hech qaysi Qur'onni maxluq deb bakkan emas. Deb shunaq degan. Ya'ni hatto ularning hech qaysi zindiq sifati bilan bir ayiblangan emas deydi. İmam Buxoriy rahmatullohi alayh bu odamdan hadis rivoyat qilgan. Hatto Imom Muslim, Tirmizi, Nasai, Ibn Majah qatorliqlarmi bu odamga vositalik holatda ustoz bo'ladi. Bu odam 130-yil tug'ilib, 219-yili Kufada, hozirgi Iroqda o'lib ketgan buyuklardan. Bu kishi deydi bizga Zakariya hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu Zakariya ibn Abi Zaida nomi bilan mashhur bu odam. O'zi Kufalik. Bu odamning nihoyat nurg'un Amir Sha'bi qatorliq cho'ng buyuk tabi'lardan o'qigan. Bu odamda masalan Shu'bat ibn Hajjaj, Sufyon as-Savri qatorliq mashhur buyuklar hadis o'qigan, ilm o'qigan bu odamda. Bu kishi 147 yoki 49-yili o'lib ketganligi xotirlangan. Ulamolar bu kishiga baho bergan vaqtida ishonchli odam degan bahoni bergan ayni vaqtida. Endi bu odam Amirdan rivoyat qilyapti. Amir Sha'bi, Amir ibn Sharahbil ash-Sha'bi. Bu kishining tarjimasi boshida o'tib bo'ldi. Bu Amir hamda deydi, men Nu'man ibn Bashirdan hadis anglagan edim dedi. Nu'man ibn Bashir ibn Sa'd ibn Sa'laba nomi bilan mashhur. O'zi Ansarilarning Hazrat qabilasidan. Bu odam bu kishi Hijriyaniki 2-yilda tug'ilganda, undaqda shu Ansarilarning ichida tunji tug'ilgan bu vaqt shu. Muhojirlarning ichida tunji tug'ilgan bu vaqt Abdullah ibn Zubayr. Ansarilar ichida tunji tug'ilgan bu vaqt hijratdan keyin shu kishi Nu'man ibn Bashir. Bu odamninki shu o'zi Rasulullohning shu hijratning 2-yili, ya'ni payg'ambarimiz bilan bu odamniki birga yashagan vaqtda 8 yil undaqda. Rasululloh o'lib ketgan vaqtda 8 kirganda bu odam. Shundaq bo'lishiga qaramay, shu Madinadagi payg'ambarimizdan anglagan cho'ng sahobalarni ustoz tutib 114 hadis qoldirgan. Demak, bu odamning ilmiy jihatga qo'shgan tuhfasi shuni aytdi, zo'r deyishga bo'ldi. Bu odam 65-yili Damashq bilan Hims orasida shahid qilingan, o'ldirilgan. Chunki bu odam Abdullah ibn Zubayr tarafdori edi ayni vaqtida. İslam dunyosidagi cho'ng Umayyiylar, Zubayriylar fitnasida bu odam Zubayriy tarafda turib ish qilgan. Siyosiy faoliyat olib borganda. Chunki Abdullah ibn Zubayrniki shu Hims, hozirgi Suriyadagi Hims, Halabga yaqin rayon. Shu Himsniki ayni vaqtdagi valisi bo'lgan ekan. Abdullah ibn Zubayrniki tayinlishi asosida. Keyin bu Himsliklar bilan isyon ko'targandan keyin bu odam qochib ketgan ekanda. Xolid ibn al-Kilai degan odam bu odamni keyindan qo'g'lab turib o'ldirib etgan dedi. Ya'ni Silmiya degan o'rinda. Bu Silmiya degan ma'dura shu Suriyaning ichida. Bu odamning dadasi sahobiy, onasi sahobiy, o'zim sahobiy. Sahablar ichida bu Nu'man ibn Bashir, Nu'man ismi bilan bundan boshqa hech kim yo'q. Bu kishi deydi, Payg'ambar alayhisolatu vassalamning mundaq deganligini anglagan edim. Halolmi un aniq oshkora, harommi aniq oshkora. Qur'onda, hadisda halol harom hukmi aniq belgilangan, ko'rsatilgan. Biroq bu halol bilan harom orasida shubhilik narsalar bor.
Yani bu yerlik şübhilik degan söz yig'inchoqlab bilib aytgan vaqtida bir qarasa halolga o'xshaydigan, bir qarasa haromga o'xshaydigan, odamni gangirtib qo'ydigan narsalarda buni ko'p odamlar bilolmaydi, his qilolmaydi bu narsalarni. Endi kim shu shubhi narsalardan saqlana olsa, hamda haromdan saqlansa, o cho'qim haromdan saqlandi. Haromdan saqlanish bilan birga mushta shubhilik bo'lib qolgan halol harom orasidagi narsalarni o'zi qo'g'day olgan odam o'z obro'yini, dinini qo'g'digan bo'ldi, saqlab qola olgan bo'ldi dedi. Ammo kim shu shubhi narsalarga halol yoki harom narsa farqsiz bo'lgan, aniqsiz bo'lgan shu narsalarga tushib qolsa dedi. Bu odam nimaga o'xshaydi desa, bir bundoq atrofi bundoq qo'riqqa ilingan bir yayloqning atrofida qo'y o'qiyotgan podachiga o'xshaydi. U cho'qim u qo'riqning atrofiga yaqin kelgan ekan, aman shu yerga shu qo'riqqa ya yayloq kirib, ulug'i shu yerdan biznes yap qilishi mumkin, cheklangan yayloqdan. Har qanday bir podshoning yayliqi bor dedi, qo'riqi bor, qo'riq yayliqi bor. Lekin Allohning qo'riqlagan yayliqi Allohning shu yer zaminidagi Alloh cheklagan gunoh ishlardir, harom ishlardir. Mesela bu şubelik narsaga bir misol olsak, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bir kunsi bir tal qavmini uchratdi-da, yag'ishib ketgan. Agar shu sadaqa ekanligidan shubhalanmasa, men yeydim degan payg'ambarimiz. Chunki Rasululloh sadaqa halol emas. U yag'ishib ketgan narsa odatda halol. Lekin payg'ambarimiz sadaqami emasmi degan shubhalangan. Agar sadiq bo'lsa Rasululloh harom bo'ladi. Sadiq bo'lmagan bo'lsa halol bo'ladi. Demak, bir tarafi halolga, bir tarafi haromga tutashgan narsa. Shunga o'xshash. Ya'ni shunday deydi payg'ambarimiz ala dedi, ala degan diqqat qilinglar dedi. Mush odamning badanida bir parcha go'sht bor. Shu bir parcha go'sht yaxshi durust bo'lsa, butun a'zolar, badan, tan hammasi go'zal yaxshi bo'lib ketadi. Agar shu narsa buzilsa, shu bir parcha go'sht buzilsa, bütün a'zo buzuludur dedi. U bo'lsa-mu qalbdir, qalb. Endi qalb bizniki shu tenimizdagi noyati javhariy bir a'zo. Xuddi bu nimaga o'xshaydi degan vaqtda bir podshohga o'xshaydi. Bu podshoh o'ziga askarlarga, navkarlarga, sardorlarga buyruq beralaydi. Uning xohlagan so'zini ijro qiladi. Yaxshi siyosat boshqarishmi shu podshohga bog'liq. Yaman siyaset başkuruşmu şu padişaha bağlı. Eğer şu padişah yaxşı olsa adalet bilen şu devletine başkuralaydı. Eğer zalim olsa şu devletine haraplık, zavallık bütün Kur'an kaplaydı. Yani şu padişaha okşaş bu kalp diyen. Bu kalpten bütün azalar buyruk alıdı. Göz, kulak, tel, pot hemmisi buyruklu kalpte alıdı. Qalb bütün havaya, hevesga berilgan vaqtida, lazzatga, huzur, halovatga berilgan vaqtida bu qalbning ismi qalbdan nafsga aylandi. Nafsning yomonlik, salbiylik ma'nosi bor. Vaqtda qalb insonniki yaxshi bo'lish, nijotlikka erishish va shundaqla bütün sir nurlarniki shu manbasi shu qalb. Odamdagi sir nurning manbasi. Hadislarda rivoyat qilinishicha Alloh subhanahu va taolo Odam alayhisolatu vasallamni bunday haykali shaklga ekkagan vaqtida shayton alayhi la'na bu Odam alayhisolatu vasallamniki hamda to jon fidelmga vaqtidagi haykalni shunday kirib sayohat qilibdi-da. Qarsa hamma yerda bir kama ko'rgan. Ko'zda, mesela qo'soqda, mesela odamninki shu a'zolarda bir xil mesela tuk o'rinlar deymiz, hamma yer to'shik-to'shikda. Shuni qarab, bu o'zi egolanmaydigan, ya'ni o'zini tutulanmaydigan maxluq ekan deb shunday baholagan ekan shayton insonni. Lekin insonniki sol tarafida qarsa bir noyat hamma itiglik, kamami yo'q, to'shikmi yo'q. Bir kichik bir kama bo'pti-da. Shuna buning ichida nimbaligini bilamedim deb shayton shunday qildi. Amaliyotda bu o'rinda qalb bor. Sol tarafda qalb bor. Shuning uchun bu qalb Alloh subhanahu va taolo ulug' bir sir qilib yaratgan bir o'rin.
Bu qalbning sirini faqat Alloh bilan biladi. Şuna qalbni hech kim bizning qalbimizni bilmaydi. Qalbimizni nima o'ylaganimizni, nima xiyol qilganimizni bilmaydi. Lekin ko'zimizdan, boshqa o'zimizdan bizning ba'zi narsalarni qiyos qilishi mumkin, ammo qalbimizdagi sirni hech kim bilmaydi. Faqat buni Alloh biladi. Demak, qalb undaqda Alloh subhanahu va taoloninki nuri tajalli qiladigan buyuk, sharafli bir o'rin. Undaqda bu yepiq bu qalbda faqat Allohning nuri bilan tajalli qilsin. Alloh bilan passin, Alloh bilan sig'sin. Allohdan boshqa hech narsaga bu yerga o'rin berilmasin. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhi Sahih Bukhari namlı kitabının iman hakkındaki bölümünde 5'ten 1'ni ada qilish imanның cümlesinden deydi. Bundaq degeni musulmonlar bilan kuffarlar, mushriklar orasida urush bo'lgan vaqtida mushriklar tarafidan kofirlar tarafidan ilingan umum g'animat, mol dunyo, o'lchilar 5 ulush asosida bo'lindi. Shu 5 ulushninki bir qismi 5'ten 1'i Qur'on Karimda maxsus bekitilgan o'rinlar bor. Shularga beriladi. Masalan, Estaizu billah Allah subhanahu wa ta'ala shunday deydi. Bilinglar, sizlarning olgan o'ljanglar 5'ten 1'i Allah uchun, Allohning payg'ambari uchun, yaqin tuqqanlar uchun, yetim yesirlar uchun, miskinlar uchun, musofirlar uchun. Agar sizlar Allohga haqiqiy ishonsanglar degan mazmunda oyat bor. Demak, mushu g'animatdan ilingan 5'ten 1'ni ayirish bu imonning qatoridan deydi. Bu yana zakotga o'xshash ayrim bir iqtisodiy tuzilma shu islomdagi. Bu yani islom davlati yangi qurilgan paytlarda Alloh subhanahu va taolo davlatningki iqtisodiy nizomini bekitish uchun zakot, fitra, o'lja, g'animat qatorliq shunga o'xshagan iqtisodiy tuzilmalarni o'tirib qo'ygan. 53. bu hadisda İmam Buxoriy shunday dedi, bizga Ali ibn Ja'd degan kishi hadis so'zlab bergan edi deb. Bu zot ko'rib turibdik, İmam Buxoriyning ustozlari bo'ldi. Hijriy 230-yil, ya'ni milodiy 845-yili o'lib ketgan. Ayni davrdagi nihoyat katta muhaddislardan, o'z davrida Bag'dodningki shu cho'ng buyuk olimlardan bo'ladi. Bu odamimiz savdo ishlari bilan shug'ullangan ekan. Mesela zinnat, mesela oltin qatorliq narsalar bilan ticaret bilan shug'ullangan bu odam ayni vaqtida. Ulamolar bu kishiga go'zal baholarni bergan. Bir qism ulamolar mesela Rostchel degan bo'lsa, ba'zilar puxta Rostchel degandek mazmunlarni ishlatgan. Hatto Ibn Hajar rahmatullohi alayhi aytdi, mazmut ishonchlik odam, biroq azroq shiyalik purqva degan bunday tushunchani berib qo'ygan. Payg'ambarimizning mush hadisini ayb nuqsondan, bo'xtondan, yolg'ondan saqlash uchun ahli ilmlar, muhaddislar ayni vaqtida har bir hadis rivoyat qiluvchininki salohiyatiga to'limi inchiqlik bilan ko'ngil bilgan bo'ladi. Bu zotning munoyatda ko'zi ko'ringan, masalan, Malik ibn Anesga o'xshash mashhur ustozlar bor, Shu'bat ibn Hajjajga o'xshash. Bu odamning mashhur shogirdlaridan Imom Buxoriy, Abu Dovud, Yahya ibn Ma'in, Ahmad ibn Hanbal, Imom Ahmad ibn Hanbal qatorliq shu buyuklar bu kishiningki shogirdlari bo'ladimda. Yahya ibn Ma'in bu kishini sifatlagan vaqtida bakmi rostchil debmada, ishonchlik rostchil deb sifatlagan ekanda. Bu kishi dedi, bizga Shu'ba hadis so'zlab bergan edi dedi. Shu'ba bo'lsa, Shu'bat ibn Hajjaj bu kishining tarjimasi o'tdi. Bu kishi Abi Jamra degan kishidan hadis rivoyat qildi. Abi Jamra kim undaqda? Bu buyuk alloma ayni vaqtdagi mashhur hadis imomlardan o'zi Basrlik degan. Mashhur ishonchlik imom degan sifatga erishgan. Hijriy 128-yili Sarxas o'lib ketgan. Sarxas hozirgi Turkmeniston, turklarning mashhur yurti bo'lgan Sarxasda. Bu kishi Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Umar qatorliq bir turkum sahobalar bilan uchrashib, shulardan hadis rivoyat qilgan. Hatto shu Abdullah ibn Abbas Ali ibn Abu Talibningki davrlarda, oxirgi mezgillarda Basraningki valisi bo'lgan Abdullah ibn Abbas. Shu paytda Basrada Abi Jamrat az-Zab'ini Abdullah ibn Abbas yeniga tortib tarjimonlik qilgan. Nimaga degan vaqtida shu farislar bilan
Abdullah ibn Abbas'ınki, yani Arap kişi olğaçqa, aralıqda bu kişi tercümanlıq, tilmaçlıq rolunu oynagan. Şunun için bu kişi deydi, ben Abdullah ibn Abbas bilan birga o'ltiratdim, meni hatta o'zining o'tirdigan karavotida o'tirdigan supusida birga o'tag'izib, mundaq degan edi. Mening qishimda tug'in, sana mening bir melimdan azroq bir ulush bo'lib beray, sana bir narsa beray. Deb shunaq degan dedi. Shu oralikda men 2 oydak tudim dedi shu muddatda. Bu kishini Abdullah ibn Abbas nihoyatda to'la qadrlagan, hurmatini qilgan bir odam ekan. Tövendeki desem, şu 2 ay turish jarayonida anlaganda bu adam. Ondan shundoq deydi, Abdulqays ömiki Payg'ambar alayhisolatu vasallamniki huzuriga kelgan vaqtida mundoq dedi. Abdulqays qavmi bo'lsa, Arablarniki mashhur shu Adnani qabilasi va Adnani qabilasi yani cho'ng jihatdan 2 ga bo'lingan. Biri Rabi'a tarmiqi, biri Muzar tarmiqi. Bu kishi shu Rabi'a tarmiqidan bo'ldi. Rabi'a hozirgi Riyod, Qasim, Bahrayn, mushu Saudiyadagi sharqiya tarafdagi o'lkalarda ko'p yashagan. Endi mushu Abdulqays bo'lsa, mushu Rabi'aniki bir qismi bo'ldi endi. Payg'ambarimiz so'rabdi, kim qavm bo'lar, kimlar? Bu sizlar qaysi o'makdan, qaysi ishlardan deganda biz Rabi'adan debdi. Ya'ni Abdulqays Rabi'a qabilasining ichidagi bir kichik bir oymoq hamda. Bularniki juda mushu Bahraynda hozirgi Ihsa Saudiyaning sharq tarafga qatib, hozirgi Bahrayn davlati. Shu yerda yashaydigan kishilar bular. Bu tarafdagi arablarga nisbatan bular o'zligidan kelib Rasulullohning huzurida musulmon bo'lgan. Tunji qitim Payg'ambarimizning masjididan keyin juma o'qilgan jut mushularning Bahrayn juti. Juvasa yesi vaqishliqi shu yerda tunji qitim juma o'qilgan. Ama şu Medine'den başka yani sırtta cuma o'qilgan o'rinlarning ichida Juvasa o'lkasi. Payg'ambarimiz darhol anglab bulan Rabi'a degandan keyin, "Voy, xush kelibsizlar. Bu o'mak kelinglar marhaba" deb kutib. Sizlarga nihoyat ornumus bo'lmagan, pushaymon bo'lmagan holatda kelinglar deb Rasululloh bir xil bularni qarshilab, xushallik bilan qarshilayotdi. Nimishqa ornumus bo'lmagan, rasvo bo'lmagan ahvolda degan gap. Çünkü bular özlükten kelib musulmon bo'lgan. Uning ustiga bu payt shu Makka fathisiniki oldiroq bo'lgan voqealiklar. Bu vaqtda Qurayshliklar musulmon bo'lmagan, ammo Najd tarafdagi, Qasim tarafdagi Bani Hanif qabilalari musulmon bo'lmagan. Bular yani yiroq shu diyorlardan Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning huzuriga kelib, necha qabilalarni otlab kelyapti-da. Bu qabilalar asosan musulmon bo'lmagan shu Madina bilan bu kishilarning orasidagi şu hozirgi mesela Xaybar, Qasim, Riyaz bu tarafdagi kishilar musulmon bo'lmagan. Mush kafirlarni otlab bu kishilar Rasulullohning huzuriga kelib musulmon bo'layotdi. Shuning bilan ular deyishdiki, "Ya Rasululloh, biz sizning qashlarga faqat shu harom oylarda, ya'ni urush cheklangan harom oylarda kelalaymiz. Boshqa vaqtda kelolmaymiz." Bunday demoqchi bo'lgani arablar yana shu yilda 4 oyni nihoyat ulug' biladi. Bu 4 oyda urush qilmaydi, bir-biriga tajovuz qilmaydi. Amaliyotda bularning ichida nihoyat shunda qonliq to'qinish, eg'ir darajadagi qabila urushlari bo'lgan bo'lsa-mu tarixda bir qabila urush qilish orqali jon boqilgan ayni vaqtida. Ondan o'chmanlik, adovat nihoyat kuchli. Lekin mush 4 oyda hech qancha mush 4 oyning sharifini ulug' bilib bir-biriga urush qilmaydi. Biz bilan sizning oralarda shu Muzar kuffarlaridan bo'lgan bir guruh kishilar bor dedi. Yani şu Medine bilen bizim şu jutimiz Bahrayn'deki aralıkta Muzar kuffarları var yani. Muzar bilen Rabi'a ikisi aynı asli fuka bula Adnan kabilesindeki çoğun iki bölük buluda. Rabi'a bir bölükü, Muzar bir bölük buluda. Hem de Rabi'a bayatın biz diyendek şu Qasim, Riyaz, Bahrayn müşterek yaşayan. Ama Muzar şu Medine, Mekke, Taif, hatta Peygamberimizin çoğun cihetten Muzar dairesi kirdi. Mesela Gatapan kabilesi, Sulaym kabilesi, Bani Esad, diyendek Xaybar, müşterekteki Araplar, mesela Juhayna qatarlıqlar, şu Muzar kabilesi dairesi kirdi. Şunlaşqa ya Resulallah, bizning bir iniq, biz tushangidek bir yaxshi, bir iniq bir ishqa bir buyursizlar. Biz mush kaynimizda qilib qolgan qavmimizga bir xabar beraylik, mush to'g'riliq ma'lumot beraylik. Shu orqali biz jannat kiraylik deb. Yani bularning kelishi
nəhayət bir xil ixlas bilan, nəhayət qiziqish bilan so'rayapti-da bu savollarni. Hatto payg'ambar nurg'un savollarni so'rdi shu jarayonda. Rasululloh hammasiga javob berib kelib, hatto bular shu ichimliklar haqida savol so'rashga boshladi-da. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ularni 4 turli ishlarga buyurish bilan 4 turli ishlardan chekladi bu oraliqda. Ham 4 turli ishlarga buyurishning birinchisi yakki yegani bo'lgan Allohga iymon etish, bu yerda tavhidga buyuryapti. Shu oraliqda payg'ambarimiz dediki, yakki yegani Allohga iymon etish degan nima bilamsizlar deb tafsilga tushuntirayotgan ishda bu avvalda. Ular dediki, ya'ni bu hurmat yusidan, adab yusidan Allohning elchisi bilir. Deb Resulullah'a yana bu savolni qaytirib berdi. Payg'ambarimiz dediki, shahadatu an la ilaha illalloh va anna Muhammad Rasululloh. Ya'ni Allohni bir deb bilmak, Hazreti Muhammadni Allohning elchisi deb bilmak deb. Ya'ni iymonning birinchi talabini, yani shuni qalbi bilan tasdiqlagan, ham e'tiqod qilgan, mush asosida amal qilgan asosda shahodat bildirish, ya'ni shu iymondir deb bular tushuntirib berdi. İkincisi namozni barpo qilish. Namozni vaqtida o'qish, namozni shart arkonlari bilan o'qish. Bu bir buyurilgan ishlarningki bir qismi ularga buyurilgan. Ya'ni biri zakotni berish. Zakot degani masalan shu yilda keladigan qo'y, kala, tuga yoki oltin, kumush shu davrdagi pullar yoki o'shir zakot o'shiray chiqqan mesela xo'midan, üzümden, oshliqdan berilgan. Çünkü bularning vujudida ayni vaqtida Arab yerimorligiga nisbatan oshliqni ko'p chiqilgan o'rinlar. Çünkü bular oshliq bilan Makka, Madinani, Toyib tarafini ta'minlaydi ayni vaqtida. Mushuni ado qilishga buyurdi. Undan keyin Ramazon ro'zasini tutishga buyurdi bu oraliqda. Hem shundaqla bularni oxirida mush g'animatninki 5dan 1ni beringlar deb. Demak, bular ketgandan keyin, masalan, borgandan keyin undaqda jihad qilishga buyurdi-da, masalan, bu so'zdan. Masalan, atrofdagi qavmlar bilan bo'lgan, mushriklar bilan bo'lgan urushdan elingan o'lji g'animatning 5dan 1ni tegishli o'ringa, ya'ni davlat moliyasiga berish orqali yoki hokimiyat tarafga berish orqali amirga buni tegishli o'rinlarga ado qilishinglar shart dedi. Buni mo'yin demak İmam Buxoriy mushu so'zdan naql etib turib bobga bu tarjimani berganda, undaqda g'animatning 5dan 1ni ayirishmi bu iymon qatoridagi jannatga akiradigan amallar qatoridan undaqda. Bu buyruqlarni berib bo'lgandan keyin ularni payg'ambarimiz 4 ishdan chekladi. Ya'ni bu hadisning miyada haj qilish to'g'riliq gap yo'q. Nimishqa degan vaqtda bu vaqtda haj farz qilinmagan, shuni hajning gapi mana bu hadisda bayon qilingan emas. 4 turli ishlardan chekladi dedi ular payg'ambarimiz. Buning birinchisi bu 4 turli narsalar asosan ichimlikka munosabatlik narsalar. Ya'ni shu narsalarni ishlatishdan chekladi. Birinchisi hantam. Hantam degan bizning shu vatanlarda bo'lgan bir sapaldan yasagan bir soğa. Onun şu aynı devrdeki sırılan sırlap eynektek siylik qilib, hech narsa tinmaydigan, singmaydigan qilibdi da buni. Şu Arablar ayni vaqtda buni ko'pincha aroq saqlash uchun ishlatadi. Aroq ichadigan ishlar va mushundan chekladi. Ham shundaqla bu narsalar, masalan, shu vaqtida bir narsa sep qo'ysa, chilab qo'ysa, tizlan buzilib ichib aroq aylanib ketish ehtimoli kuchli ekan. Arab yerimorlar issiq uning ustiga. İkincisi dubba. Dubba degan şu bir bizdeki qapoq var. Kavdan selingan baranda bo'ladigan yo'g'on bir qapoqlar var. Mush qapoqlar ayni vaqtida shu ichimlik narsalarni saqlashda ishlatilgan. Mushundan chekladi. Chunki bu narsalarning buzilib qilish narsalar tiz, ya'ni mas qilish ehtimoli kuchli narsa saqlangan narsalar. Yani birisi an-naqir dedi. An-naqir degan asli şu bizning tanglimiz var. Yani xo'mi daraxidan yasalgan tanglar. Buni so'g' shaklda yasaydi buni. Yani bir 4-chi cheklangan narsa muzaffat. Yani ba'zida balki muqayyar degan ma'no bilan ilingan. Ikkisi bu yerda bir ma'noda kelgan. Bu nima degan vaqtida bu hozirgi masalan bizniki yo'l asfalt qilgan vaqtida to'ktigan suyuq may var-ku. Shunga o'xshash bir narsa, bir maydak bir yasalgan ayni davrdagi shu
bir narsa kozularni yasab, buningki ustini nayatda şu may bilan, asfalt ishiltigan may o'xshash narsa bilan suv etgandan keyin suvoq hamda bu narsa nayat siyliq bo'ldi ekan. Mesela biz Qashqarda ko'rgan, mesela sopol qocha, küplarni yasagan vaqtida bir sirg'a o'xshash bir narsani yasab, suyuqliq narsa. Uni küpliga yoki sopol qochiliga ishiltitdi-da, bunday shu surkab. Buna chinidek siyliq bo'lib, bir narsa singmaydi. Amaliyotda sopolni o'z pit qo'yib qo'ysa, sopolga quyilgan suv paskiz azroq singib, o'zida ichib tugak boshlaydi, parga aylanib. Sopol o'zi ichib. Lekin bu narsalar ichilmaydi, o'z piti turdi-da. Shuning uchun bu narsalar ichib buzilib qoladi. Havo o'tish bo'lmagandan keyin. Mushu narsalarni payg'ambarimiz cheklayapti. Nimishqa degan vaqtida bu narsalar ayni vaqtida biz boshda biroz deb o'tganga o'xshash yemek içmek, sharob narsalarni ko'p saqlaydigan bo'lg'achqa arablar xosatan maxsus mushu turdagi qochilarni ishlatishdan cheklagan. Bilmay masalan shu mas qiladigan narsalarni ichib qolmasin deb payg'ambarimiz islomiyatning dastlabki bosqichlarida bu narsalarni cheklab chiqqan. Ammo lekin bu qochquvchilarni ishlatish masalasi keyingi davrlarda ruxsat qilingan. Qaysi hadislar degan vaqtida har qanday mas qiladigan narsa ichmanglar deb. Mayli bundan qochilangan bo'lsin, mayli boshqa narsa qochilangan bo'lsin, ichimlikniki cheklanishi o'lchimi mas qiladigan holatdagi ichimlik bilan qartilgan. Ya'ni mas qiladigan bo'lsa ichmanglar, mas qilmaydigan bo'lsa ichinglar degan ruxsat asosida bu qochilarni ishlatishga payg'ambarimiz shuni bilan cheklimni bekor qilgan. Payg'ambarimiz oxirida mush gapimni chin saqlab şu keyinalda qilib qolgan şu qavminglarga yetkazinglar deb payg'ambarimiz tavsiya qilgan. Bu hadisdan ko'plagan adab qoidalar, masalan, o'qituvchilik yoki da'vatchilik qilish ishlari, masalan, undan boshqalar bir narsa o'rgatish usullari, masalan, yengil qilib, tushunish qilib, shularga ikkalasi so'ngdagidek holatda yengil tillarni tushuntirish qatorliq. Ondan başqa berilgan javoblar amalilikni asos qilgan, turmushga yaqin bo'lgan va xiyoliy tasavvurdagi narsalar emas. Ham shunaqlab murakkab qilayotgan ish yo'q islom ta'limotida. Yengil, tushunishlik, tetimliq va yaqinlik holatda da'vat qilish uslubi va ta'limot uslubi berilgan bu hadisda. Sallallohu alayhi nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabındaki dersimizin devamında bugün iman hakkındaki kitabının tövendeki babını okuyumuz. Bu babda Bukhari şundaq deydi. Her qandaq amel niyet arqılıq yoki savab ümit qilish arqılıq ve şundaqla her bir insan özünün niyet qilgan niyetiga yarasha natijaga erishidi degan mazmunga munosabatlik hadislar haqidagi bab deydi. Undaqda bu dairedeki mezmunlarga mesela iman, taharet, namaz, zakat, hac, ramazat türlük ahkamlar muş daire kirip ketidi. Yani demek muş ibadetlerinin hemmisiga niyet şart qilindi demekçi. Allah subhanahu ve taala estaizu billah Kur'an-ı Kerim şundaq deydi. Degan ey Muhammed aleyhissalatu vesselam her qandaq insan öz niyetiga qarshi ishlaydi yoki ish qiladi, ish bejirdi deb shunday degan deydi. Yani şundaqla Peygamberimiz bir adam özünün ailesiga işletken serpiyat, ailesiga işletken chiqim, mush orqali mush chiqimlarni savab umid qilsa bu sadaqaning ajri bo'ladi deb shundaq dedi. Ham shundaqla Peygamber sallallohu alayhi vasallam lekin jihad bor, niyat bor degan. Bu bir qism uzuraq hadislardan kesib bilan bayon qilib ekepti, naql qilib İmam Buxoriy. Buningdagi İmam Buxoriyning maqsadi, yani har qanday amalga cho'qim niyat kerak, niyat bo'lmasa bo'lmaydi degan hukmni bizga bermoqchi bo'lyapti. Undaqda har qanday bir ishningki amaliyligi, vujudga chiqish uchun hamda 3 bosqich kerak bo'ladi. 3 bosqich kerak bo'ldi. Birinchi amal, ikkinchi niyat, uchinchi g'oya, nishon. Bundaq deganda masalan bir adam bir ishni qilmoqchi bo'lsa, qanday ish bo'lishidan qat'iy nazar, mayli diniy ish bo'lsin, mayli dunyoviy ish bo'lsin, qanday bir ish, harakat bo'lishidan qat'iy nazar, uch narsa cho'qim bo'lishi tegishli. Tasavvurda ma'lum bir ish harakat hukm bo'lishi kerak. Ondan bu odamga shu ish harakatni qilish bir bosqichi
yoki tasavvur bo'ladi-da, bu niyat bosqichi undaqda. Boshlik amal bosqichi, harakat bosqichi. Endi bu niyatdan keyin shu odam yetmoqchi bo'lgan g'oya, nishon bor. Bu shu ishlarningki natijasi, mevzusi bo'ldi undaqda. İmam Buxoriy rahmatullohi alayhi shu yuqorqi degan o'zining so'zlarini ta'kidlash uchun 54-numurli hadisda shunday deydi. Bizga Abdullah ibn Maslama hadis so'zlab bergan edi. Abdullah ibn Maslama Qana bil Harisi hadis so'zlari mashhur. Bu kishi muhaddis ayni vaqtda o'zi Madinalik Basir tug'an. Bu odamning hayoti boshda azroq o'tib bo'ldi. Bu kishi dedi bizga Imom Malik, ya'ni Malik hadis so'zlab bergan dedi. Bu Malik ibn Anas rahmatullohi alayhi. Bu kishi Yahya ibn Sa'id bu kishining tarjimaligi boshda o'tib bo'ldi. Bu kishi Muhammad ibn Ibrohimdan. Muhammad ibn Ibrohimning tarjimaligi boshda birinchi hadis o'tib bo'lgan. Bu kishi Alqamat ibn Waqqosdan hadis rivoyat qilyapti. Bu kishi ayni davrdagi bu hadis rivoyat qilgan o'zi olimlardan, o'zi Madinada yashagan Umar roziyallohu anhu, Oysha, Bilal, Umar ibn As qatorliq nurg'un sahobalardan hadis rivoyat qilgan. Bu kishi shu Abdulmalik ibn Marvanning zamonida o'lib ketganligi xotirlangan. Ulamolar bu kishiga baho bergan vaqtida aniq bir qarorga kelib bo'lmagan. Chunki bu odamni bir qism olimlar sahoba deb o'ylagan, bir qismlar yo'q tabiin deb fikr qilgan. Ammo payg'ambarimizning zamonida tug'ilganligi rost. Shuning uchun bu jihatda biroz aniqlamasi sal to'varak. Bu kishi hamda Umar roziyallohu anhu da rivoyat qilyapti. Umar roziyallohu anhu ma'ruf ikkinchi xalifa. Haqiqatan payg'ambar alayhisolatu vasallam shunday degan edi dedi. Amallar niyatga bog'liq. Har qanday ish niyat bilan bo'ladi dedi. Har qanday ish, mel dunyoviy amal, mel yaxshi amal. Cho'qim siz bir dunyoviy bir ishni qilmoqchi bo'lsangiz-mi, avval shu ishni tasavvuringizga akilib, "Ma ishni qilay" deb niyatni bekitib bo'lib, ondan shu ishga tutish qilasiz. Shuni har qanday amal niyat bilan bo'ladi. Shuni har qanday inson o'zing qilgan niyatiga qarshi, niyatiga yarasha bir niyatni bekitgandan keyin shu niyatiga yarasha o'zining natijasini ko'rdi, mevzusini ko'rdi degan bo'ldi. Valikulli imran ma nawa degan. Ya'ni dunyoda qanday niyat bilan bir ish bajargan bo'lsa, oxiratda shu niyatiga qarta bu odam uning natijasini ko'ra oladi. Endi kim Allah'ning Rasuliga hicret qilibdi bu adam. Bu adamning hicreti Allah'ning Rasuli uchun. Yani niyetida Allah'ning Rasulini o'ylab niyat qilgan bo'lsa, buning Allah rizosi uchun bo'ladi buning hicreti. Ammo ma'lum bir dunyoga erishmak uchun hicret qilgan bo'lsa, bu shu dunyoga erishadi. Yoki ma'lum bir ayol bilan to'y qilmoq uchun shu ayolni deb ko'chib hicret qilgan bo'lsa, uning o g'oyasiga yetib oladi. Demek insan nim uchun hicret qilgan bo'lsa, bu adamning hicreti shu hicret qilgan narsaga qarta mukofotini yoki natijasini ko'rdi degan. Bu hamda hadis boshida biz biroz so'zlab o'tdik. Bu hicret mezgilining desak bosqichlarida ma'lum sabablar tufaylidan deyilgan. Tafsilotini shu hadisga murojaat qilsangiz bo'ldi. Undaqda bir yaxshi ishlarni qilish uchun masalan bir niyat qilgan vaqtida shu niyatni shu ishni takror yana bir qatim takrorlamoqchi bo'lsak, shuningda har qatim ayrim niyat qilamiz degan vaqtda bu xilma-xil shaklda. Masalan, namoz bo'lsa, namozni har qatim o'qigan vaqtida ayrim unga niyat ketadi, masalan. Ammo umum jihatdan elib etgan vaqtida bir niyat shu ishning mangu davomlashishiga shu kifoya, shart, cho'qim bir yaxshi niyatni qilgandan keyin oraliqda shu niyatni buzdigan dunyoviy g'araz yoki riyo yoki bir yaxshi niyatga ta'sir ko'rsatadigan nachar ideyadagi, nachar xiyaldagi niyatlar shuningga to'sal bo'lmasi kerak. Yoki o'ttirg'i niyat tasodifiy kelib qolmasi kerak. Masalan, bir odam bir ot boqqan bo'lsa, masalan, qadimgi davrlarda shu otni men yaxshi ishlarga ishiltiman deb, shu otning tezak sudikidan tortib, haylab ishgan hamma narsaga ajr beriladi. Ammo oraliqda riyo qilib qolgan bo'lsa, niyat uziladi hamda oraliqda. Hatta shu riyoni yana tashlab, qalbidan, nafsidan tashlab chiqarib, niyatni qaytadan yangilash kerak bu masalada. Hamda Imom G'azali rahmatullohi alayhi hamda bir odam bir ishni niyat qilgan bo'lsa, lekin bu ishda dunyolik maqsadi bekrak ortiq ekan.
Dunyoning maqsadini bekrak ko'zlagan bo'lsa, bu ishda ajr bo'lmaydi degan. Endi bu odam shu ishda ham dunyolik, ham diniy jihatdan ikkili tarafni tang maqsad qilgan bo'lsa, bu odam diniy nuqtadan maqsad qilgan niyatiga qarshi nima yarasha ajr beriladi deb qaragan. Agar bu niyat dunyolik va oxiratlik tarafdan ikkilisi tang barobar bo'lib qolgan vaqtida, ya'ni ya oyan emas, ya bu yan emas, taraddud lingi taq bo'lib qolganda, buningga ham ajr bo'lmaydi deb qaragan. Şoňlaşqa insanның tini, jasdi muş dunyoda chirib tugaydi. Ammo niyat, dastlabda bir niyatni bir ish qilgan ekanmiz. Niyatimiz shu qilingandan keyin bizniki xiyolimizni yo'qoshga boshlaydi. Asla qilingan niyatimiz ishimizga ko'tarilishga boshlaydi. Ammo bu niyat muş dunyoda jasdimiz, tinimiz kishilarga qanday ko'ringan bo'lsa, qiyomatda mahshar maydonida hamma odam naq ko'ralaydi, niyatimizni ko'ralaydi. Bu dunyoda ko'ranmaydi, faqat tinimizni ko'ralaydi. Ammo u dunyoda bizning niyatimizni ochiq oshkora nima maqsad qilganligimiz kishilarga ko'rinadi. Demak, bizning niyatimiz qiyomatdagi bizning o'rnimizni belgilaydigan, shu qilgan ishimizningki tavallikini bildirdi. Agar Xudo rizolik uchun o'ylagan bo'lsak, Xudo birinchi deb bekitgan o'rni bo'ladi. Agar biz dunyolik tarafni o'ylagan bo'lsak, Alloh taolo uni shu nechinchi o'ringa, shu o'z doirasiga olib qo'ydi. Ammo qilgan ishimiz bir orliqda. Undaqda biz bir ishni qilgan vaqtimizda biz ming xil niyat bilan qilgan bo'lsak, bizning shu amalimiz qiyomat kuni ming xil ravishda ko'rinadi. Ming xil ravishda. Shuning uchun bir ishlarni, yaxshi ishlarni niyat qilgan vaqtimizda ham niyat, ham shu ishni har qatim qilgan vaqtimizdagi savob huzuri yoki savob umid qilingan bir orzu talab bizningki engimizda, niyatimizda davomli hozir bo'lgani afzal. Shunga bu yerdagi hisba yoki ihtisob degan kalimasi niyat darajasida bir qatlam, yuqori qatlam bu. Niyat başlam niyat qilishimizdagi niyatni ko'rsatadi. Ammo bu yerdagi hisba yoki ihtisob ma'nosi bo'lsa, davomli shu niyatni, yaxshi niyatni saqlab qilish. Onunğa yaman nachar g'arazlarni aralashtirmaslik altın ko'rsatadi. Shuning uchun bu hadisninki 5'da payg'ambarimiz bir odam o'ziga oilasi yoki xotin bolalarga bergan nafaqami savob umid qilsa sadiq bo'ldi dedi. U albatta masalan cho'qim bir oilasini yaxshi boqqan odamga ajr bo'ladi. Buningda niyat qilmagan ahvol ostidami, o'zining mas'uliyati deb bo'lgan ahvol ostida. Ammo payg'ambarimiz bu yerda bir şu müminning diqqatini texim bekrak tortish uchun savob umid qilish degan kalimani bu yerda qayd qilib bog'lab qo'ydi. Bu bizningki cho'qim diqqatimizni tortishga tegishli bir nuqta. Amaliyotda tabiiy bir ish bu. Savob umid qilishni orzulab ketmaydi, mening majburiyatim deb qaraydi har qanday dada yoki ota. Ammo insonninki amali davomli Xudoga bog'lanish uchun payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu iboratni bu yerda bog'lab qo'yadi. İmam Buxoriy rahmetullahi alayh 55. numurluq hadis kelgan vaqtida shunday deydi. Bizga Hajjaj ibn Minhal hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishi Shu'bat ibn Hajjaj dek mesela mashhur ustozlarning shogirdi bo'ldi. Bu İmam Buxoriyning ustozi ham shundaqlar. Bu kishilar bu kishiga baho bergan vaqtida ulamolar buni ishonchlik deganda hammaga ittifoq qilgan. O'zini yaxshi odam ekan. Ayni vaqtida bu odam ticaretçiler arasında kelishtirguchi rolini o'ynab shu kasb bilan shug'ullangan ekan. Har bir dinar pulga bir tal oshliq yoki bir tal narsa ilishga tutishganda yarashtiruvchi, kelishtirguchi, vatanda dallollik demdik, bedikchilik shu kasb bilan shug'ullangan deydi. Bu kishi o'zi Basrda yashagan shanjik odam ekan. Basrda 217-yil yoki 16-yili o'lib ketganligi qayd qilingan hamda. Bu kishi ham Imom Buxoriyning ham emas, Imom Muslim, Abu Davud qatorliq kishilarning ustozi hamda. Bu kishi dedi bizga Shu'ba hadis so'zlab bergan dedi. Shu'baning tarixi o'tdi, Shu'bat ibn Hajjaj. Bu kishi dedi bizga hamda Shu'ba menga Adi ibn Sabit xabar bergan. Xabar bergan dedi. Aniq. Bu kishi shu Ansarilarga tutishadigan kishi. Adi ibn Sabit al-Ansari o'zi Kufada yashagan bu odam. Bara ibn Azib, Abdullah ibn Zayd qatorliq sahobalardan, buyuk sahobalardan rivoyat qilgan.
Bu adamdaki şagirdi Şu'be, Süleyman ibn Mihran el-A'mash qatarlıq tabiinlar, meşhurlar şagird bo'ldi. Ulamalar bu kishiga baho bergan vaqtda ishonchlik, rostchil degan baholarni bergan. O'zi Kufida qozilik mansibi bilan shug'ullanib, shu masjidda imom bo'lib, Kufidagi danglik jamida shu yerda tug'ilgan. 116-yili shu yerda o'lib ketgan. Bu kishi deydi, men Abdullah ibn Yaziddan anglagan edim deydi. Abdullah ibn Yazid ibn Husayn bu kishi o'zi mashhur sahobalardan ayni vaqtida shu Hudaybiya sulhida qatnashgan vaqtida, masalan, payg'ambarimiz 17 yoshga, undaqda shu vaqtda qilib bola yosh vaqti ekanda Rasulullohni ko'rgan vaqtlari. Bu kishi shu payg'ambarimiz bilan va uning 2-4 xalifalar davrida yaxshi xizmatlarni qilgan, siyosiy faoliyatlarda qatnashgan. Ammo Iroqniki ma'lum mezgil bu odam shu amirlik, valiylik salohiyatlarini shu yerda tug'an. Dadisi Yazidmi hamda ayni vaqtdagi sahobalar. Bu odamdagi 27 dona hadisi bor ekan. Bu ilmiy jihatdan qo'shgan tuhfalari. Bu kishi hamda Abdullah ibn Zubayrning zamonida o'lib ketgan. 64-yillardagi vaqtlar, 78-yildagi. Bu kishi hamda Abi Mas'uddan hadis rivoyat qilyapti. Abu Mas'ud kim o? Abu Mas'udning ismi Uqbat ibn Amr ibn Sa'laba ismi bilan mashhur bu odam. Bu kishimi o'zi Ansarlarniki Xazraj qabilasidan Badrga qatnashgan. Hatto payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bilan shu Aqaba baytiga 70 nafar sahobalar bilan qatnashgan. Shu vaqtida o'zi kichikkan ishi. Uhud qatnashgan bu kishi. Undaqda payg'ambarimiz bilan o'z davrida xili ko'p jihodiy harakatlar bo'lsin, mali siyosiy harakatlar bo'lsin, payg'ambarimiz bilan xili hamdamda bo'lgan sahoba ekan bu. İlmiy jihatdan ko'rsatgan xizmatlarda bu odamniki 102 dona hadis rivoyat qilganligi, ummatga meros qoldirib ketganligi xotirlangan. Bu kishi shu Kufada yashab, shu yerda o'lib ketganligi xotirlanibdi. Ba'zan 31, ba'zan 41 degan xitoblarda bo'ldi. Endi bu zot payg'ambar alayhisolatu vasallam rivoyat qilib, payg'ambarimiz shunday deydi: bir odam oilasiga bir narsa chiqim qilsa, ya'ni ishlatsa, sarfiyat qilsa, bir narsa appasa xotin bolalarga, shu appaga narsa orqali bir savob umidi bor ekan, savob orzusi bor ekan, undaqda bu qilgan qilmishi yoki ishlatgan bu sarfiyat yoki pulisning sadaqa ajri bo'ladi deb shunday degan. Bizniki umuman yengimizda shu sadaqat faqat shu faqir miskinlarga qilindi, shundan ajr bo'ladi deb qarab olgan. Shungalashqa biz oilamizga qilingan ishlarni bizniki faqat mas'uliyatimiz, majburiyatimiz deb qaragan, lekin buningda savoblik yoki ajrlik tarafi bizning yengimizdan aytib. Agar bir dada ota bo'lish sifatimiz bilan bizni bu mas'uliyat va majburiyat tuyg'usi bilan birga savob umid qilish niyatini biriga tang elib mang'alsak, niyatimizda yoki shu qilayotgan rasullarımizda buniki natijasi unumi texim yaxshi bo'ldi. Qaysi jihatdan degan vaqtida oilaga bakrak kang qo'l bo'lish, kang qo'saq bo'lish, bolalarimizningki talablariga qarata ozod bo'lish taraflaridanmi bo'ladi. Chunki bizning iymonimiz ziyoda bo'ldi. Agar masalan oilamga yaxshi rasullarni bersam yoki yaxshi narsalarni ehtiyojlarini qamdasam Alloh menga ajr berdi degan niyatimiz qalbimizda bo'ladi ekan, bizningki qilgan chiqimlarimiz yoki xarjlagan pullarimiz bizning ko'zimizga iymonning kuchi bilan balkim ko'rinmasligi mumkin. Shuning uchun bu sadaqa ihsonningki ichida eng afzal sadaqa ihson o'sha farz sadaqa ihsondan boshqa o'ziniki oilasiga qilingan. Avval oilasiga, o'ziga, urug' tuqqanlarga qilib, sho'lniki ma'lum oyatidan oshgan vaqtida ondan yana atrofiga qilgan bu bir xil yo'lliq holatlar. Biz yaxshi niyat bilan bolalarimizga masalan olgan daftar, qalamdan tortib, ashulniki xushallikqa erishtirish uchun qilgan hamma narsamiz inshaalloh shu niyat orqali savobga erishgisi Alloh xolisa. İmam Buxoriy rahmetullahi alayhi 56 numaralı hadisim şunaq deydi. Bizga Hakem ibn Nafi hadis so'zlab bergan edi deb. Bu üç hadis hammasi shu niyat borasida, niyat to'g'riliq so'zlangan hadislar bo'lg'achqa, shunga bu niyat babida birlam
arqa keltirilibdi. Bizmi şunun asasen 3 hadisni bir mazmun ro'yab chiqsin degan asosda birlam bayon qilib o'tdik. Hakim ibn Nafi'ninki tarjimalim o'tdi. Abul Yaman. Bu kishi dedi bizga Shuayb xabar bergan dedi. Zuhriydan. Bu kishi dedi men Amir ibn Sa'dni so'zlab bergan dedi. Bu kishi Sa'd ibn Abi Waqqasdan dedi. Bu sanatdagi raviylarniki hammasini tarjimalar boshda o'tgan. Bu kishi deydi hamda Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallohu anhu sahoba bu kishiga payg'ambar sollallohu alayhi vasallam xabar berib bundoq deb ekan. Sen bir ish qilsan pul xarjlab yoki bir chiqim qilib shu orqali shu ishlatgan puling orqali yoki chiqiming orqali sarfiyating orqali Alloh rizoligini ko'zlagan bo'lsang shuningga sen cho'qim ajrga erishsan. Sen ajrlik bo'lasan debdi-da. Hatta bunga payg'ambarimiz misol keltirib ayolining og'ziga sep qo'ygan bir loqmudimi yoki bir qo'shiq taomdimi sen ajrga erishsan debdi. Allah rizoligini ko'zlagan bo'lsang shart bu yerda. Lekin bu bolalardan mesela yoki ayolniki og'ziga bir muhabbatdan yoki mehr muhabbatdan yoki sevgidan masalan bir tamoq sep qo'ygan bo'lsa yoki yugizib qo'ygan bo'lsa bu ma'lum shu insonniki nafsidagi orzu havas uchun bo'ladi ko'pincha. Lekin nafsining orzu havasi bilan birga yana Alloh rizoligini qo'shib shu niyatni qilgan bo'lsang yani ajrlik bo'lsa demoqchi buningda. Bizga bu misol orqali hamda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yana bir uchurni bizga bildirmoqchi bo'lyapti-da. Sen mesela o'zingning nafsing uchun qildigan ishingdimi sen yaxshi go'zal niyat qilsang ajrlik bo'lsa-yu sen maxsus ibodat uchun bo'ladigan ishlar uchun, maxsus yaxshilik uchun yaratilgan ishlar bor. Onda insonning nafsi uchun hech qanday bir foyda manfaat yo'q, dunyolik g'araz maqsad yo'q unda. Bo'lsa uning erishilmaydigan masalan, nuqul ish, ibodat bilan maqsad qilingan ishlar. Bunda işte cho'qim sen yaxshi niyatlarni qilsang albatta texmbak ajrlik bo'lsa degan bir uchurni bas kerak. Ko'pincha oilasi yoki ayoliga ishlatilgan pullar o'ziniki maqsad uchun, nafsi g'arzi uchun bo'ladi. O'zining ehtiyoji, o'ziniki nafsdagi orzulari yoki havas uchun bo'ladi bu sarfiyatlar. Lekin shundoq bo'lsa-mu, hamda niyatniki sofligi bilan, go'zallik bilan bu ajrga aylangan yerda uningdan boshqa g'arazsiz, manfaatsiz ishlarda qilingan niyat ajrlik bo'lishga to'limi yo'lliq va haqliq degan bo'ladi. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhine Sahih Bukhari namlı kitabındaki dersimizin devamında bugün iman hakkındaki kitapның tövendeki babını okuyamiz. Bu babda Peygamber aleyhissalatu vesselam'daki sözden nakil ediplam şunu bab kılıp belgilепті İmam Bukhari rahmetullahi aleyh. Bu babda Peygamberimiz şundaq deydi. Din nasihattir. Kim üçün degende Allah üçün, Peygamber üçün, bütün Müslümanların imam rəhbərləri üçün, umumüzlük Müslümanlar üçün dedi. Bu hadis nəmdir? Beyt üçün mənasını təximi. Kur'an'dan delillər kəpdə, estaizu billah, ular Allah və Allah'ın Resulü'na ixlas qilishidi degan ayet. Sur Tevbe'ninki 91. ayetdə. Hem undaq da bu din nasihatdir degan nima degan gap? Hem nasihat kelimesininki Arapninki asli lug'atida ikki xil ma'nosi bor. Biri jingni bilan tikilgan narsani ko'rsatadi. Yana birisi asalni suzgan holatni ko'rsatadi. Undaqda ikkilisi bir-biri bilan munosabati va bog'lanishi va ma'nolar. Jingni bilan kiyimniki yomiqini, yutqiyanlarni yomag'anga o'xshash. Din orqali bir inson o'zining yoki qarindoshininki kamchilikni, aybni to'liqlab mukammallashtirib ma'du degan ma'noni ifodalaydi. Shunga din nasihatdir dedi. Ya'ni yoki mukammal bo'lmoqdir degan bo'ladi. Va yoki ikkinchi ma'nosi masalan asalni suzish ma'nosi. Bu ma'nosi bakrak gavdlik bu yerda. Mush ma'no muhim. Undaqda bu ixlos, samimiyat degan ma'noni bildirdi. Undaqda bu aldamchilik, gollamchilikqa qarshi bir ma'no. Demak, din nasihatdir degan gap dinning umumi hamma narsa, umum jihatdan din yoki dinninki hamma faoliyatlari
ixlos demakdir, samimiyat demakdir degan bo'ldi. Biz bu ma'noni texmo yaxshi tushunish uchun bir hadisning o'zidan bir o'qib boqaylik. İmam Buxoriy rahmatullohi alayhi bu 57-numurli hadisi shunday dedi, bizga Musaddad hadis so'zlab bergan edi deb. Bu İmam Buxoriyning ustozi edi, Musaddad ibn Musarhat degan nom bilan mashhur boshda o'tdi. Bu kishi bizga Yahya hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu kishining tarjimalim o'tdi, Yahya ibn Said al-Qattan. Yahya İsmail'den hadis so'zlab beryapti. İsmailning ismi İsmail ibn Abi Khalid al-Bajali, tabi'in. Bu kishining tarjimalim boshda o'tdi. Endi İsmail dedi, bana Qays ibn Abi Hazim hadis so'zlab bergan edi dedi. Endi Qays ibn Abi Hazim bu kishining tarjimali boshda o'tmadi. Bu kishimi o'zi Bajali qabilasidan. Jahiliyatda yashagan, payg'ambarimizga bayat qilamiz deb kelgan vaqtida yo'lda tutib qolgan. Shuning uchun bu Rasululloh bilan ko'rishish sharpiga erishamagan. Endi dadasi sahoba, bu kishi nihoyatda ko'p sahobalardan hadis tashigan bo'libmi? Jannat bilan bishorat berilgan 10 sahoba var. Shular hammasi bu kishiningki ustoz bo'ldi hamda. Bu kishi 84 yoki 87 yilda o'lib ketganligi xotirlangan. Bu zot hamda Jarir ibn Abdullahdan hadis bayon qilyapti. Jarir ibn Abdullah al-Bajali, bu kishimi o'zi Bajali qabilasidan, ayni vaqtdagi nihoyat doniq qo'mondonlardan ko'pida yashagan. Shu Qarqisiya degan yurtqa shu yerda tug'anda. Bu yurt shu Iroq chegara qildigan hozirgi Suriyaning ichidagi zemin hamda kichik bir yezib qishloq noyidek o'rinlar. Şu andaki aynı vaqtdagi amirlar ham bu yerda. Bu adam 51-yili o'lib ketgan. Endi bu odamniki islom qo'shgan tuhfalari nihoyat zo'r. Mayli sahobalar davrida bo'lsin, xalifalar davrida, mayli undan burun bo'lsin. Ilmiy jihatdan qo'shgan tuhfalardan bu odam o'zidan hadisi bor. Ummatga miros qoldirib ketgan. Bu kishi payg'ambarimiz o'lib ketgan vaqtlarda yaqin kelib Rasulullohning huzurida sahoba bo'lish sharpiga erishgan, Rasulullahga bayat qilib musulmon bo'lgan. Ba'zi rivoyatlarda Rasululloh o'lib ketishdan 40 kun burun musulmon bo'lgan degan rivoyatlar bor. Mush ummatdagi Yusuf deb nom olganki, chunki nihoyat qamlashgan, chiroyli odam ekanda bu ayni vaqtida. Bu zot deydi-da, hamda payg'ambarimizga sallallohu alayhi va sallamga men bay'at berdim, ya'ni va'da berdim dedi. Namoz o'qishga, zakat berishga, qolgan ma'lumotlarni haj, masalan, ro'za, qolgan ibodatlarni bayon qilmadi. Bu ma'lum bo'lg'achqa o'zi uqqan bo'lishi mumkin. Yana birisi har qanday musulmonga men ixlos qilishga, samimiy bo'lishga men bay'at bergan edim dedi. Shuning uchun bu Jarir ibn Abdullah payg'ambarimizniki mushu bergan va'dasiga vafo qilish uchun to o'lib ketgan qadar endi bu kishi savdo bilan aloqalida, endi turmush bir narsa sotib olsa yoki sotsa shu oldidagi xaridorga deydi ekan, men senda olgan narsam eng yaxshi narsa, yaxshi o'g'ochqa oldim. Mening ma bergan sana pulimdan, sening ma meling haqiqatan yaxshi. Sen xohlasan melingni qaytarib olsang bo'ladi deb har bir odamga hatto shu savdo setiq ishlardan tortib o'zining shaxsiy manfaatidan kechib turib shu kishilarga samimiy bo'lib kelgan ekan. Hatto bir qatimliq bir savdoda o'ziniki bir xizmatchisi shu zamonniki pulga hamda 300 dirham yoki dinardek pulga hamda bir ot setyapti-da. Ham bu doni qo'mondan urushning beshida turadigan odam bu davomli. Uning ustiga bir tarafdan Persiya, bir tarafdan Rim, bo'libmi Rim tarafdan bekrak tahdidga uchrab turadigan. Shunga otlardan aytdi yaxshi saqlamasi bo'lmaydi. Bir ot setib olgan ekan ayni vaqtida 300 shuni pul 300 gamda. O otni elib kelgandan keyin egisini bile boshlab kelibdi, pulni oldiga topshirib, qarsa otni puzur. Her jihatdan yaraydi-da otlamda. Shundan bu odam debdiki otning egisiga. Eting haqiqatan bek yaxshi ekan. 300 ga bek azam bo'lib qopti. Men sana yani pishki beray deb 800 dirham pul bergan deydi. Yoki 8 dinar ham shu vaqtniki pulga. Demak, shu sahobalar Payg'ambar alayhisolatu vasallamdan qanday bir hadisni bevosita anglagan bo'lsa, imkon qadar shu hadisning ro'yiga eslgan holatda shu orqali Allohning jannatini, payg'ambarning rizoligini, Allohning roziligini ko'zlab, shunga amal qilib o'tib ketgan. Buni turmushniki hamma qatlamlarga, faqat ibodat tarafdan emas, bu ijtimoiy turmushlardami bo'la, amaliy hayotida ko'z tutib mangan. Bizniki zamonimizda hozir kam bo'layotgani shu samimiyat, ixlos,
Meyli ictimai münasibetlerdə bolsun, meyli qırındaşlıq əlaqələrimizdə bolsun, meyli soda setiklərimizdə bolsun, səmimiyyət, ixlasına aiddir. Kemiyib ketdi. Bu cəhətdə biz bək kemiqal. Hem de İmam Buxari rahmetullahi aleyh bu nasihat, yani bu ixlas haqqidagi bobni keltirib, yani bunu ikki hadis bilan beyitqan. 58-ci numurluq hadisdə bizga Abu Nu'man hadis so'zlab bergan edi deydi. Abu Nu'man İmam Buxari'nin ustazı. İsmi Muhammed ibn Feyz Es-Sedus el-Berseri namı bilen. Yani arim namı bilen meşhur. Arim esli nayet bek buzgunçı, aç kız, yaman, naçar degen bir gepken. Emniyet bu lakam bilen qandaq nemiş bunda atılıp kaldı bilgilenmeydi. Ama bu adam özü bunda naçarlıktan, yamanlıktan hali yırak adam. Lakin şunu yaman, naçar lakam bilen atılıp kalganken. Yani Abu Nu'man el-Arim namı bilen. Bu kişi Abdullah ibn Mübarek qatarlıq nurgun kişilerde okugan. İmam Buxari bu kişi okugan. Ulemalar bu kişide baha bergen vaqtida ahirki ömürde bu adam sel gepni çilip qo'yatdi, sel aqli, sel tövellab qolgan. İliştirib qo'yatdi dedi rivoyat qilgan vaqtida. Shuning uchun shu xotirasini yo'qotishdan burungi rivoyatlari sahih, keyingi mezgildagi rivoyati sahih emas deb qaragan. Bu adam bundaqda 214-yildan burungi rivoyatlari sahih ekan. Chunki shu vaqtda oxirgi umrlarida bu adam sal aralashtirib qo'ygan bo'lgan ekan. O'zi 224-yil o'lib ketgan. Bu adam dedi bizga Abu Avana hadis so'zlab bergan edi dedi. Abu Avanning ismi biz boshda o'tdik, Vazah ibn Yashkuri. Bu adam dedi Ziyad ibn Alaqa degan kishidan rivoyat qildi. Ziyad ibn Alaqa ibn Malik al-Sa'labi bu kishi Jarirdan anglagan. Jarir degan Jarir ibn Abdullah al-Bajali boshda o'tdi tarjimali. Nurgun sahabalarning shogirdi bo'ldi. Bu kishi o'qigan nurgun tabiinlar var mesela Süleyman ibn Amash qatorliq kishilar. Endi ulamalar baho bergan vaqtida o'zini ishonchlik degan bahoga erishgan ki, bo'lib Yahya ibn Ma'in shunday degan. Bu odam 125-yil o'lib ketgan. Bu odam o'ziniki shu chas saqilini qorga bo'yaydi ekan. O'zi katta muhaddis, hadisshunos, lekin shu qorga bo'yaydi ekanda, balkim buni to'g'ri deb qaragan bo'lishi mumkin. O'zing hadis qarta tushunchasida. Bu zat dedi, men Jarir ibn Abdullahdan anglagan edim dedi. Mughirat ibn Shu'ba o'lib ketgan kishi shunday degan. Mughirat ibn Shu'ba Peygamberimizin büyük sahabelerden, Arap içindeki aynı vaqtda o'tgan ayet dağınıq, zeki, dahilerden en zerek sahabe. Bu kishi nurgun emel tutkan 4 halife devirde, Muaviye devirde. Muaviye'ninki zamanısı ölüp ketken Hicriye'nin 50. yılı. Şu Kufi'ninki emiri süptü ölüp ketken. Yani şu ölüp ketken günse hem de matem murasimida bo'layotgan gapda bu adam. O'rnidan turib ham Jarir Allah'a hamd sana aytib dedi ki, yegane bo'lgan sheriksiz Allohdan qo'rqinglar. Sizlarga temkin, salmoq bo'linglar dedi. Sizlarga bir emir kelgan qadar, yangi bir emir kelgan qadar, hozir sizlarga yangi emir keldi dedi. Hamda har qanday bir podshoh yoki vali emir o'lib ketgan vaqtida cho'qim u yerda bir siyosiy davolg'ish bo'ladi. Ba'zi inqilob bo'ladi, nurg'un qon to'kilishiga sabab bo'ladi. Bunun üstüge Irak'ta aynı vaxtıda nahiyeti siyasi davalgış iğir vaxtlar. Ali taraftarları deyimiz, Zubeyr taraftarları deyimiz, Muaviye taraftarları deyimiz. Bir taraftar Rim'ninki təsiri mübarək mesela. Şunun için bu undaq bir vəziyyətdə hem de salmaq, təmkin bulaşını tavsiye qılıbdı da. Ondan o gəmi depolab, yani mundaq dedi, Jarir ibn Abdullah el-Bajali. Emirinlardan yani afu talep kılınlar. Yani onu keçirip tutunlar. Yani onu istiğfar talep kılınlar. Yani Allah'tan bir afu talep kılınlar. O hakikaten afunu yaxşı gördüğün adam edi dedi. Çünkü dünyada insan qandaq bir güzel ahlak bilan öz güzellengen bolsa, şunu özge bir güzel adet kılıp tutkan bolsa, şundaq bir adetler bilan ahiretdimi yoki kishilar tarafidami şunu bilan mukofotlanadi. Mesela başkalarına hürmet kılganda hürmetke erişidi. Mesela başkalarına epu kılgan vaqtida epu erişidi. Yani bu epu yani xalq tarafından ya kişiler tarafından erişilmegen taqdirda Xudo tarafından epu qarta epu erişidi bu adam. Çünkü her qanday bir amel özün qilgan ishidan boshlanadi.
Şunun bilan müşkem dep bo'lib, oxirida bundoq dedi. Endi xulasi kalam men endi bu o'ziniki bu so'zni bu yerda bir yana bir qatlam bir beytyapti-da endi dalillashlash orqali. Men Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki huzur muborakka borgan edim dedi. Şoňla Rasulullohga ya Rasululloh men sizlarga bir islomga bayat qilaman, ya'ni musulmon bo'lib sizlarga va'da beraman degandan Payg'ambarim menga shart qilib qo'yib oldi. Bayatini olma, amal shartim bor demoqchi-da. Her qandaq musulmonga sen ixlos qilsa, samimiy bo'lsa dedi. Shuning bilan Payg'ambarimizga mush va'da asosida men bayat bergan edim. Mushu masjidning parvardigori bo'lgan Alloh bilan qasamki, haqiqatan men sizlar uchun samimiyman, ixlos qilaman deb ondan istig'for etib munbardan tushdi dedi. Chunki endi Jarir ibn Abdullah mush Mughirat ibn Shu'ba o'lib ketgandan keyin bu yerda bu odam o'zi amir bo'lgan. O'zining amirligini jakolash asosida o'zining mush payg'ambarimizniki so'ziga qarta hamma atrofdagi musulmonlarga o'rtaq muomala qildigan, ya'ni adolat bilan, ixlos bilan, samimiyat bilan muomala qilganligini bu yerda eskartib o'tgan. Bundan degani hamda meniki so'zim dunyoviy maqsadlardan yoki turli g'arazlardan yoki bir odamga yantayoq bo'lib qoldigan yoki masalan bakrak menga podoq ko'targan yaloqchiga boshqacha yoki menga boshqacha qaramayman. Faqat hammasiga o'xshash qarayman, lekin samimiyat bilan, ixlos bilan qarayman deb shunaq deganda. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in.